azamat qorjovov zindonband qiz nolasi qissa to'yidan bir kun avval kechqurun bo'lajak kelinchak suyumli singlisini ergashtirib uyidan chiqadi ular qishloqning narigi chekkasidagi hammomga yo'l olishadi ko'cha o'rtasini qazib qur almashtirayotgan bir guruh erkaklardan uyalgan opa singil soy bo'yidagi so'qmoqdan yurishga ahd qilishadi soy bo'yida esa ularning hayotini butunlay o'zgartirib yuborgan voqea kutib turardi azamat qorjobovning zindonband qiznolasi qissasida hilola ismli qizning tuman ichki ishlar bo'limi hibsxonasidan boshlab abadiyan turmasi keyinchalik sulaymon sulaymontepa ayollar koloniyasida boshidan kechirgan qora kunlari tasvirlangan matonatli qiz har doim yorug'likka talpinadi ezgulikka xizmat qilish harakatida bo'ladi biroq panjara ortidagi dordan qochgan ayollar orasida ma'suma qizning yashashi aytishgagina oson edi qissani o'qir ekansiz yaxshilikning g'alabasi oson kechmasligiga inson har qanday sharoitda ham odamiyligini yo'qotmasligiga ishonch hosil qilasiz taqrizchi yo'ldoshova o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi yozuvchi qissadagi voqealar hech kimning hayotiga daxl qilmaydi ismlar o'xshashligi ham tasodif qolaversa ayollar qamoqxonasida yuz bergan hodisalarga hozirgi turma va koloniyalarning aloqasi yo'q asarimda ko'p yillar muqaddam qizlik davrida qamoqxonada o'tirgan ayolning hikoyasidan foydalanganim ham sir emas muallif birinchi soy bo'yidagi voqea o'sha kuni hilola hammomga bormasligi ham mumkin edi ertaga kelin bo'lib ota uyni tark etajak yigirma to'rt yoshdagi opasi nuriya tikuvchinikidan ko'ylaklarni shod xurram ko'tarib qaytdi to'yining tashvishlaridan bir daqiqa bo'lsin tinim bilmayotgan opasiga hilola mamnun qarab qo'yardi ayni damda xavotir ham zohir edi nigohida hilola o'n to'qqiz yoshdan oshgan bo'lib husn malohatda opasidan o'tolmasada yuz ko'zidan sog'lomlik ufrib turgan tishlari durdek qizil yanoq qiz edi sochlari ham misli sharshara nuriya esa singlisidan farqli o'laroq tug'ma yurak nuqsoni tufayli tez tez shifoxonada davolanar ozg'in siyrak soch hurkak ba'zan haddan tashqari tajang edi maktabni tamomlab bir necha yil xasta bo'lib yotdi sovchi kelmadi bu yoqda yoshi o'tib borardi shifokorlar o'zini tarbiya qilsa kasalligi butunlay yo'qolib ketishini aytishdi xuddi shu kasallik bilan 70-80 yoshga kirgan 3 ta, 4 ta farzand ko'rgan ayollar ham bor ekan shifokorlarning oxirgi tashxisidan so'ng qo'shni viloyatda yashaydigan qarindoshchilik jihatidan nuriyaning otasiga bir avlod nari jiyan bo'lmish yigit sovchi qo'ydi nuriyani o'zimiz kelin qilamiz uzilib borayotgan tomirlarimiz ulansin deyishdi otasi rozilik berdi kuyovning suratini ko'rishdi qosh ko'zi qop qora xushsurat yigit ekan shundan beri nuriyadek toleyi kulgan qizni qishloqdan topib bo'lmasdi hamma yengil tortgan <laughs> nuriyaga qo'shilib boshqalar ham baxtli edi tikuvchinikiga borishda hamroh bo'lgan ikki uy naridagi do'konasini ukasi chaqirib qoldi mehmon kelganmish onasi yo'qlayotganmish keyinroq kel hammomga boramiz xo'pmi dedi nuriya liboslari bilan andarmon bo'lib shunchalik ishim ko'pki hammom qilib olaman degunimcha mana kech ham tushdi dugonasi kavushini oyoqqa ilib ostona xatlaganda ortidan gapirdi aniq kela juda kechga qolib ketmaylik mabodo kechiksam singling bilan bora qol degani eshitildi dugonasining hilolaning ishi menikidan ham oshib toshib yotibdi ayamning fe'lini bilasanku nuri dugonasi aytganidek onasi javob bermadi hilola qanisan uyga kirib devordagi soatga qaradi nuriya yur chiroy xolanikiga hammomga boramiz yaxshi aytdingiz opajon bahonada men ham sochimni bir chayib olardim ikki kundan beri patay bo'lib ketdiye opa singil ko'chaga chiqishganida quyosh ufqqa alvon pardasini yoygan soy bo'yidan chang ko'tarilib poda qaytmoqda qayerdadir mashinalarning motorlari gurillab ishlab turardi xolaning ko'chasiga burilganlarida yuk mashinasi va kranni tuproq uyumini zang bosgan quvurlarni payvand shulasini to'planib turgan odamlarni ko'rishdi sigirlar qanday aylanib o'tishni bilmay goh u goh bu chetga o'zlarini urdi ishchilardan biri molingga qara narigi ko'chadan haydab o't deb baqirdi bolalarga boshqa mollar ham bostirib kela boshlashdi g'alag'ovur kuchayib opa singil o'ngdagi tomorqani to'sgan simto'rga taqalgancha ularning o'tishini kutishdi soy bo'yidan yursakchi dedi nuriya bu yoqda erkaklar ham ko'p ekan to'g'ri aytasiz quvuri yorilib suvi chiqib atrofyam rosa loy bo'lib yotibdi ma'qulladi hilola ko'chaning chap tomonidagi hovlilar oralig'ida yo'lak bo'lib undan soy bo'yiga tushlardi so'ngra so'qmoq orqali kun botish tomonga yetti sakkiz hovli yurilsa yana shunday yo'lakdan qishloq ko'chasiga qaytib chiqsa bo'lardi chiroy xolaning uyi soy bo'yidagi tovuqxonali hovli ro'parasida ko'chaning narigi betida edi aslida u yoqlar qo'shni qishloq edi aholi ko'paygach uylar qo'shilib chegaralar yo'qolib ketgandi ko'rdingmi dedi nuriya pastlikka tushgach nimani atrofga qaradi hilola baslini basli tentakni gapiryapsizmi qani ustalarning oldida turgandi bolalarga qarab so'kindiku eshitmadingmi o'zini ham ko'rmadim ovozini ham eshitmadim o'lsin o'sha piyonista gapirmang xotini bilan ajrashib avvalgidan ham battar rasvo bo'lib yuribdi yana sizga sovchi jo'nataman deganiga o'laymi hilola shu tobda opasi bilan oxirgi marta soy bo'yida ajoyib oqshomda bolalikdan xotira makonda ketib borayotganini o'ylayotgandi vujudini g'amginlik va shodmonlik chulg'ab olgandi nuriya ertadan boshlab qo'shni viloyatlik boshqa xonadon bekasi olisdan keluvchi mehmon bo'ladi ha hilola opasiga soy bo'yida yana shunday ergasharmidi har zamonda kelganida qarindoshlarnikiga borishu to'y ma'rakalardan bo'shamay qaytib ketadi hayot shunaqa taqdir shunaqa biroq bugun hilola faqat opasi haqida o'ylamayotgandi yurak bag'rini tilgan boshqa bir voqea yu tushida miyasini tark etmayotgan edi to'rt yil izidan qolmagan xushomad qilgan ishqiy maktublarga ko'mgan davron o'tgan hafta gulbahorga ya'ni kim sinfdosh dugonasiga qo'shnisiga bolalikdan birga o'ynab o'sgan qizga sovchi qo'ydi ikki xonadon kattalari hammasini rejalashtirib bo'lishdi to'y shu oy oxirida hilola bu dunyoda chin oshiq chin dugona borligiga zarracha ishonchi qolmadi kun o'tgan sayin o'ylaydi to'yga borishim kerakmi qanday qilib qo'shni qizning sinfdosh dugonamning to'yiga qatnashmayman lekin borsam ham gap so'z bormasam ham boshimni qaysi toshga uray qaniydi uzoqlarga qochib ketishning iloji bo'lsa gulbahor shu yil tibbiyot sohasida o'quv yurtini tamomlab tuman markazidagi poliklinikaga hamshira bo'ldi otasining boshida mansab qushi aylanib yurgan ekanmi viloyatdagi bir majlisda xizmatdosh o'rtog'ini uchratib qoldiyu o'zlarining tuman hokimiyatidagi o'rinbosariga aylandi gulbahorning o'qiganligiyu otasining mansabi oshganligi qolaversa o'ziga to'q xonadon ekanligi yoshlarning taqdirini hal qildi qo'ydi hilola shu vaqtgacha davronning ishqida haddan tashqari jizg'anak kuymagan edi ammo dugonasiga uylanayotgani yuragini shu qadar tilka pora qildiki hatto bevafo dunyoda yashashni ham istamay qoldi dugonaning aytgan gapi shu kechir hilol uydagilarim qo'ymadi davronga majburlab berishdi işte. har holda yupatguvchi sabablar ham yo'q emasdi mana opasining to'yi yigirma to'rt yosh qishloqda qiz bola uchun katta yosh o'limi <imdabhi> oldidan buvisi rahmatli u paytda nuriya yigirma ikkida edi nuriyaginamga ham kuyov chiqib uyli joyli bo'lsin deb duo qilgandi tezroq to'y bo'lsaydi deb hilolaning o'zi ham ich ichidan siqilardi ba'zan baxt yosh tanlamas ekan opasi orzusidagi shahzodasini topgan ekan nega hilolaning peshonasi yaraqlamaydi hozir hilola bor yo'g'i 19 yoshda davron haqida boylikka o'ch xotinboz qasamxo'r degan turli mishmishlar eshitardi rostga ko'chgani ham ko'ngliga biroz taskin berdi 200 lamachiga umrbod aldanib yashagandan ko'ra bir marta xiyonat azobini tatib abadiy qutilgan afzal emasmi opa singil so'qmoqdan yuqorilab qishloqqa ko'tarilishdi bu yerda ham ikki hovli o'rtasida yo'lak bor edi tez tez yurib ko'chaga chiqishdi podadan qaytayotgan sigirlar og'ir chayqalib o'tib bormoqda edi chiroy xola ko'chada turgan ekan kelinglar dedi kulimsirab kelinchak biz tomonda nega adashib yuribdi hammomga keluvdik uyalinqirib javob berdi nuriya essizgina suv qurib qolgandi afsuslandi chiroy xola qaranglar hu ana remont qilyapti shunga o'chirganda unda keta qolaylik yana soy bo'yiga burildi nuriya to'g'ri yo'ldan yuraveringlar soydan aylanib nima zaril nuriyaning yuzida norozilik balqidi darrov qaysarlik ila soyga shoshildi ko'changizni butunlay qazib tashlashibdi xola dedi hilola to'xtab atrofidan ham o'tib bo'lmaydi o'tsa bo'ladi ertaga to'yga boringizlar xudo xohlasa boramiz ilohim baxtlaringni bersin opangning kelin bo'layotganini eshitib men ham qizlarim ham juda suyundik butun qishloqning og'zida shu gap ko'z tegmasin tuf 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 g'ammom ishlamayotgan esada hilola yengil tortdi demak opasining to'yi atrofdagilarning diqqat markazida yuragida nuqsoni bor kelinchak baxtli bo'lishi farzand ko'rishi kerak opamning baxtiga hozirgidan ham ko'proq baxt qo'sha olsam edi o'yladi hilola chopqillab nuriyaga yetarkan ana hamma sizning to'yingiz haqida gapirayotgan ekan zavq shavqqa to'lib so'zladi hilola tezroq yuraylik negadir ko'nglim xijil dedi nuriya uning ozg'inligi rangparligi o'zini nihoyatda avaylashi go'zalligiga sababchi deguvchilar ham yo'q emasdi hilola mazkur safsatalardan achchiqlanardi odamning kasalligi ham go'zallik bo'lishi mumkinmi yo'q opasi onadan hu'rliqo bo'lib tug'ilgan hozirgina chiroy xola ko'chadan yurishni aytganiga ham opasi yengil asabiylashdi negaki quvurni ta'mirlayotganlar orasida vasli turibdi mast ko'zlari bejo so'kingan tupuringan nega odamlar vaslining yoshidan o'tishni nuriyaga maslahat berishadi to'g'ri ular boshqalarning yuragidagi yozuvlarni o'qisolmaydi nuriya shu jihatdan ham asabiylashaverardi qanchalar noziklashgan edi to'y arafasida ertangi kun uning uchun shunchalik katta boylikki gard qo'ndirmay asrab avaylab yetishmoqchi edi bu faslga va vaslining turqini ham ko'rmas edi biroq anavi kim so'qmoqning narigi boshiga yaqinlashganlarida taqqa to'xtadi nuriya qo'rqinch ohangiga avj qo'shilib beixtiyor hilolaning qo'lidan ushladi vaslimi voy hiloljon hilola o'zini qanchalik dadil tutishga urinmasin ich iç ichiga titroq yugurdi qirq qadamlar oldinda so'qmoqdan xiyol pastda yantoqzor oralab shimining kamarini mahkamlagan ko'yi vasli ularning yo'lini qiyib kelmoqda edi tezroq yuring opa niqtadi hilola u so'qmoqqa chiqquncha o'tib ketamiz qara mast mast bo'lsa yugurolmaydi dedi hilola vasli opa singilning rejasini darhol payqab lapanglab chopdida so'qmoqqa otilib chiqib nuriyaning qo'lidan tutishga ulgurdi ayajon qichqirib yubordi nuriya yosh qizlardek qo'yoing vasli aka yigitning qo'liga yopishdi hilola bitta qishloqning odamisiz uylangansiz bolangiz bor xotiningiz bor uyalmaysizmi e sen aralashma aroq sasiyotgan vasli hilolani siltab tashladi opangda gapim bor nuriya yulqinib qochishga urindiyu eplay olmadi hilola basli aka iltimos basli aka deb yigitning changalidan opasini xalos qilishga urinar taassufki eplolmas edi xotinim bilan ajrashganman dedi vasli ko'zlari olayib bolamdan ham voz kechganman opangga qancha aytdim menga teg deb mensimadi avval uylangansan dedi boya ko'rdim shu yoqqa yurganlaringni ko'rib orqalaringdan keldim baribir qo'limga tushdimi yuragining mazasi yo'q agar unga bir narsa bo'lsa hilola shunday degan edi vasli yana itarib yubordi ertaga to'yim qo'y qo'yoin yig'lab yubordi nuriya opamni qo'y hayvon vasliga rost mana tashlandi hilola vasli hilolaga bor kuchi bilan tarsaki tushirib ikki uch uç qadamga uchirib yuborarkan nuriyaga bo'kirdi ertaga to'ying bo'lsa men nima qilay kasalsan seni er oladimi uzoqdagi bir dovdirga aldab tegib olyapsan men esa kasalingga ham qaramay rozi bo'lgandim baxtli qilay desam mavzing ortiqcha yur soy bo'yiga tush to'y po'y bo'lmaydi ikkinchi trek quyosh alvon yopinchig'ini ohista yig'ishtirdi yer sharining yarmi qorong'ilik pardasi bilan qoplandi tepadagi qishloq ko'chasida mashinalarning motori yanada kuchli gurilladi opajon hilola so'qmoqdan pastda chim ustida olishayotgan nuriyaga qarab chopdi gaplashadigan gapim bor kut dedim-ku senga bu galvasli yomon urdi hilola gangib qoldi bir payt yana oyoqqa qalqib atrofga qaradi qishloq chiroqlari oqish soy suvi do'ngliklar chimzor hilola qishloqdagilar chiqarib tashlagan poydevor betoniga suyandi shunda yantoq ortida cho'kkalab o'tirgan nuriya g'alati ovozda qichqirib jazavasi tutgan holda yerga qoziq qoqayotganini ko'rdi tavba opam nima qilyapti xayolidan o'tkazdi u jinni bo'lib qoldimi vasli qani qani u opa gandiraklab boraverdi opa hozir odamlarni chaqiraman g'ammani chaqiraman shu payt vaslining boshi ko'rindiyu hilola taqqa to'xtadi yo al hazar nuriya ko'rilish tashlandig'idagi g'isht bo'lagini changallab raqibiga beayov zarba tushirmoqda edi cho'zilib yotgan vasli qarshilik ko'rsatishdan allaqachon tiyilgan opajon hilola yovuzlashgan nuriyani vaslidan ajratib oldi da nari sudradi opa singillarning ham hushi joyida emasdi yigirma qadamlar yurib yiqildilar endi nima qilaman shalvirab qoldi nuriya tamom odam o'ldirib qo'ydim keyin singlisining qo'llariga bemajol osildi hilolajon bor unga qara hushiga keltir suv sep balki o'lmas qonini to'xtat bor bor <laughs> deyapman senga hilola yig'lagancha jo'nadi aft basharasi qonga belangan yo'l to'sar qo'lini salgina ko'tarib <laughs> alla nima deb g'oldiradi biroq adoyi tamom bo'lgani ko'rinib turardi hilola yaproqdek titrab kutdi kutdi nimani kutayotganini <laughs> o'zi ham bilmadi so'ngra alang jalang boqib g'isht bo'lagini topdi da etagi bilan telbalarcha arta boshladi ko'ngli to'lgach bag'riga bosdida opasining qoshiga keldi odamlarga xabar bering opa o'ldimi bo'g'ilib yig'lay boshladi nuriya o'lib qolishi mumkin tirikmi gapirdimmi aylanay ilolajon menga qarang opa tishlari g'ijirlab ketdi hilolaning siz unga qo'lingizni ham tekkizmadingiz kelishdikmi sizga yopishdi men qutqarmoqchi bo'ldim avval yuzimga urdi keyin tepdi qo'limga g'isht oldimda sizga tarmashayotganida boshiga soldim yiqildi yana urdim eshityapsizmi nega ko'zlaringizni olakula qilasiz hilola axir sen axir men ertaga to'yingiz anavi piyonistaga bir gap bo'lsa sizni melisaxonaga olib ketishadi to'yingizga ham qarab o'tirishmaydi hilola senchi o'kirib yig'ladi nuriya men bilan ishingiz bo'lmasin opa hozir qishloqqa yuguring odamlarni chaqiring do'xtirga olib borsa balki balki o'lmas hammasi yaxshi bo'ladi biz o'zimizni himoya qildik hilola boring singil opasini silkidi jo'nang bu yerdan nuriya so'qmoqdan qishloqqa ko'tarilayotganida shovqin suronni eshitganlar ko'rindi hilola bir muddat yarangsib turgach vaslining yoniga qaytib cho'k tushdi yigit bu gal qo'lini ham qimirlatmadi shahzod shivirladi vasli birpasdan so'ng bolam qayerdasan hilola seskanib tushdi o'lyapti o'yladi qiz opam qilganini melisa bilsa yo'q men qattiq turaman opamning yuragi ko'tarmaydi melisaxonadayoq o'lib qoladi u vaslining yuz ko'zini ust boshini siypadi qo'li qonga bo'yaldi har bir soniya yillarga teng edi odamlar tezroq yetib kelishsa vaslining boshida o'tirganini ko'rishsa ajratib olishsa edi nihoyat qadam tovushlari da kimdir hilolani orqaga tortdi boshqa birov vaslining qo'ltig'idan ko'tardi vahimaga qorishgan ovozlar soy bo'yini tutdi vasli ko'zingni och vasli vasli bir narsa bilan bog'laylar qonni to'xtataylik ho sen mashinaga chop bir zumda qishloqqa sovuq xabar tarqaldi nuriya bilan singlisi chiroyxonanikidan hammomdan qaytishayotganida vasli yo'lini to'sibdi hilola uning boshini dabdala qilibdi hozir vasli reanimatsiyada yotganmish oradan bir soat o'tgach ertangi to'yga tadorik ko'rayotgan uy oldiga militsiya mashinalari keldi hovlida to'planib turganlar kayfi taroq vaslining nuriyaga tegajoqlik qilgani hilola g'isht bo'lagi bilan boshini yorib qo'ygani albatta betayin yigitning aybdorligi xususida gaplashmoqda edilar assalomu alaykum keling komandir peshvoz chiqdi hilolaning otasi qovoq solib ular hol ahvol so'rashib shaxslari haqida bir biriga ma'lumot aytishdi yigitning ahvoli og'ir dedi xodim qizingiz qani ikkalasining ham yuragi yorilib uyda holsizlanib yotibdi haydang ichkariga men o'sha it vaslining ko'ziga ko'rsataman hali boshi qonaganiga shuncha vahima ko'tarib yuribdimi aka u odam bo'pib ketadimi yo'qmi vaziyat chatoq dedi xodim qizingizning taqdirini o'ylasangizchi dastlabki surishtiruv uzoqqa cho'zilmadi qishloq oqsoqolining say harakati tufayli hilolani shu kecha hibsga olishmaydigan bo'ldi ertasiga to'y yomon o'tmadi ayrimlarning ayniqsa nuriya va hilolaning ichiga chiroq yoqsa yorishmasdi shu kuni kechga yaqin qo'shni viloyatdan horib charchab qaytganlar orasida rangi siniqqan ko'zlari mung tortib qolgan hiloli ham tushdi avtobusdan suv ichish uchun oshxona sari yurdi shuon erkaklardan biri militsiyami degani qulog'iga chalinib burilib qaradi darvoqe ko'chada tuman ichki ishlar bo'limi mashinalari ko'rindi u o'ldi dedi mashinadan tushgan badqivoq xodim hilolaning otasiga qizingizni qamoqqa olishga majburmiz aka hilola qamoq haqida ko'p eshitgan ammo ayollar qamoqxonasi qiz bolaning bir yigitning go'shangasini baxt bilan to'ldiradigan chog'da qamalib ketishi xususida kechagi kungacha o'ylab ko'rmagandi nazarida vasli o'ta ketgan razilligi bilan jamiyatga keraksiz xudo urgan banda edi mabodo kimdir qasddan o'ldirgandami odamlar qotilga ha to'g'ri qilibsan vaslini avvalroq o'ldirishing kerak edi deyishardi go'yo biroq bu xayollar militsiya xodimlari ishidagi formali ayol hilola tomon qadamini tezlatganidayoq tumandek tarqab ketdi basli qanaqa fe'lli kimsa bo'lishidan qat'iy nazar tirik odam edi uning boshini pishiq g'isht bo'lagi bilan majaqlagan shaxs erkakmi ayolmi qonunning o'z atagani bor tirik odamni murdaga aylantirgan kishiga hech kim rahmat aytmaydi rahmat kutish esa qonxo'rning xayoli hilolamisiz so'radi militsiya xodimasi ha hilola shu o'rniga javob berdi qishloq oqsoqoli to'xtang dedi xodima muloyim ohangda hilola battar chanqab oshxonaga shoshildi suv ichsa bosinqirashi yo'qoladigandek uni hech kim tergamaydigandek tuyuldi po'lsiz salqin oshxona tushgacha xotin xalaj bola chaqaga to'la g'ala g'ovurli edi <imansız> kuyov navkarlarga osh ovqat non mayizni shu yerdan tashishdi kelinni uzatib ketishgach hilolla nari beri yig'ishtirishga ulgurdi quda andalarni to'yga olib boruvchi avtobus kelgan hademay ellik chog'li odam jumladan hilola ham kelinning orqasidan jo'nashi kerak jo'nadilar horib tolib qaytdilar mana xavotir toqida ilinib turgan shum xabar to'p etib boshga tushdi reanimatsiyada yotgan vasli o'libdi endi o'limiga sababchi bo'lgan shaxs hibsga olinadi so'ng sud qilinib qamoqqa jo'natiladi hilola o'n to'qqiz yildan beri biladigan oshxonasidan suv idishini topolmay bir soniya garangsib qoldi necha yillar shu yerda kosa tovoq yuvdi oila ahliga ovqat suzdi sochi jamalak jimitdekkina qizcha edi bir uyga beka bo'lar darajaga yetdi opasi turmushga chiqdi navbat unga keldi ha bugun to'y bo'lgan edi to'y ham tugadi navbat ko'prigi qop qora o'pqon tubiga sho'ng'ib ketdi endi bu oshxonaga qachon qaytib kelarkan oshxonaku mayli qaytganida ota onasi hayot bo'larmikan tuman markazida bir ayolni o'n besh yilga kesib yuborishgani yodiga tushdi nahotki men ham o'n besh yilga qamalaman dedi ichidagi ovoz qamoq vaxshiy xotinlarning o'g'ri tovlamachilarning qo'shmachiyu giyohfirishlarning makoni emasmi ular bilan birga yashaymanmi o'n besh yil balki bugun ota onamni oxirgi marta ko'rib turgandirman balki balki vaslini men o'ldirmaganimni aytarman haqiqatan qotil men emasman nega juvanmark ketishim kerak bir og'iz gapim bilan uyda qolaman o'z to'shagimda ozod hur bo'lib uxlayman har kuni o'z uyimda uyg'onaman hech qachon qamoqni ko'rmayman hilola dedi oshxonaga kirgan militsiya xodimasi suv ichmoqchi edim qizil plastmassa krujhkani olayotib qo'llari qaltirayotganini ko'rdi bunchalar qo'rqayotganini bo'sag'adagi formali ayol qanday tushunayotgan ekan baribir emasmi flyagani ochdi tubidagina suv qolgan ekan krushkani zo'rg'a yarimlatdi qult qult icha boshladi ko'zlaridan du du yosh oqdi uyimda oxirgi marta suv ichishim dedi o'ziga o'zi tamom hammasi tamom otishga hukm qilishsa ham opamni sotmayman sotolmayman opam hozir chimildiqda men jirkanch qiz emasman o'z opamni chimildiqdan kishanlab chiqishlarini qamab yuborishlarini qamoqdan o'ligi qaytishini istamayman qotil emasligimni xudojonim biladi yengillik beradi men ojiza bandaga u krujhkani flyaga qopqog'i ustiga qo'ygan zahoti ayol kamaridan nimanidir oldi hilola ko'z tashladi kishan oshxonadan kishanlab chiqishadimi to'ydan qaytgan qancha erkak ayol turibdi hovlida qilmagan jinoyati uchun kishanloqlik ketadimi uydan gulbahor ham ko'radi davronga aytadi tez orada to'ylari bo'ladi kelin kuyov kechalari bilan bir birining og'ushiga singib hilolaning g'iybatini qilib yotishadi davron xayriyat unga uylanmabman deb o'ylaydi ehtimol sirtida ham aytar to'xtang opa kishan taqmang yalimdi hilola hech qayoqqa qochmayman janjal ko'tarmayman buning hech qo'rqinchli joyi yo'q dedi xodima taqmasam tashqaridagi komandirim bo'limga borganda so'kadi xizmatda nimalar bo'lmagan unday qilmang opajon hech qayoqqa qochmayman biroq ayol hilolaning shu vaqtgacha halqa ham taqilmagan bilagiga kimlardan qolgan kirlagan sovuq po'latning og'zini soldi ikkinchi og'zini o'z bilagiga ravo ko'rdi hilola ostona hatlaganini bilmadi boshi gir gir aylanib ko'z oldi qorong'ilashdi nomusning bunchalik kuchliligini bilmagan edi sal qoldi qotil emasligini aytib qo'yishga voqeadan xabar topgan onasi oshxonaga shoshib kelayotgan ekan qizini kishanlangan holda ko'rib qayoqqa olib ketyapsizlar deb birdan hilonani qushdi xola nari turing dedi xodima qizimni nima <laughs> qilasanlar militsiya xodimasiga tarmashdi ona yech kishanni undan ko'ra meni olib ket militsiya xodimlari shuningdek hovlidagi erkaklar chopib kelib onani ajratishdi erta indin to'y bo'ladigan qizimni qamoqqa tiqib bebaxt qilasanlarku ayovhan <laughs> noz soldi ona bitta piyonista o'lgani uchun oydek qizim yuzi qora bo'ladimi qizim o'z o'zidan odam o'ldiradimi mast bo'lib itdek yopishsa qizlarim nima qilsin el yurtga sharmanda bo'lib o'zlarini ossinmi voy dod uyim kuydi uyim kuydiey eh, qayerdan qarab turgan balo ekan bu advokat bor haq -ok huqni ajratib beradi de, dedi hilolaning amakisi meng, jakib, hang, hil u kecha ham bugun to'ydan qaytayotib avtobusda ham hilolaga yo'l yo'riq o'rgatgan edi vasli mast bo'lgan hujum qilgan tepgan urgan nega endi hilola indamay qamalib ketar ekan? yig'lamang checha hammamiz melisaxonaga boramiz gulday qizni bitta yo'ltosar uchun qamaydigan bo'lsa yuqori tashkilotga yozamiz nega qiz bola narsa solaqmondek mast erkakdan o'zini himoya qilmasligi kerak ataylab o'ldirmaganku o'lsin ham demagan e kuyunmang deyapman checha haqiqatni qaror toptiramiz onasining ro'moli boshidan uchib hushidan ayrildi aya yig'ladi hilola ortiga o'girilib militsiya mashinasining eshigi ochildi o'tir qizni sudrashdi ikki yondan mashinalar joyidan qo'zg'aldi hammasi tugadi dedi hilola alvido qishloq ular gapiraveradi meni hech kim qutqara olmaydi muyulishda traktor turgan ekan mashinalar birdan to'xtadi shunda chopon kiyib bel bog'lagan erkaklar oq ro'mol o'ragan ayollar to'dasi ariq yoqalab kelib qoldi tinchlikmi saydulla xitob qildi teleshka ustidagi odam taziya bo'lib qoldi aka yig'loqi ovoz eshitildi to'dadan iye kim vasli jiyan vasli o'zimizning vaslimi ha kecha balnisaga tushgan ekan telejkadagi odam ham taziyaga ketayotganlar ham militsiya mashinalaridan ko'z uzishmadi xotinlar ro'mollari orasidan shunday qahrli boqishdiki hilola rostdan qotillik qilgandek his etdi o'zini yaxshiyam traktor yurib mashinalar olg'a intildi soy bo'yiga burilganlarida yo'ldan o'ttiz chog'li qo'y qo'zi chiqib qoldi mashinalar sekinlashganida vaslining uyi tomondan erkaklarning yig'i ovozi eshitildi ta'ziya ham boshlandi dedi ruldagi militsioner kechqurun ko'p ovoz chiqarishmaydi ertaga tongda boshlanadi o'zicha izoh bergan bo'ldi old o'rindiqdagi xodim keyin ortiga o'girilib hilolaga o'qraydi qo'rqmang singlim muhimi tiriksiz soppa sog'siz voqea aksincha bo'lganida hozir uning o'rnida yotardingiz onangizni ham adoyi tamom qilardingiz hozir onasiga oson deysizmi qo'liga qaradi ayol xodima bilagimni shilib yubordi tushunaman guldek qizi qamalib ketadiyu kuymaydimi lekin bunaqa tashlanadi deb o'ylamagandim uchinchi trek ikkinchi dastlabki tergov ular tuman ichki ishlar bo'limiga yetguncha boshqa gaplashmadilar quyosh botgan militsiya bo'limida chiroqlar yongan edi darvozani ochishdi orqa hovliga kirdilar hilolani mashinadan tushirib panjarali eshikdan yo'lakka olib o'tishdi kishanni yeching dedi orqadan kelayotgan xodim hilola kishandan xalos bo'lgan bilagini silab yig'isini ichiga yutib boraverdi to'rt yil burun shifoxona yo'lagida jarrohlik xonasi sari ana shunday odimlagandi o'shanda qorni burab og'ridi shifokor ko'richak ekanini aytib jarrohlik amaliyoti o'tkazish uchun yo'lak oxiriga yetaklab ketdi hozir qornimni kesishadi bu qanday bo'lar ekan qo'rqqan edi u bugun esa qamoq kutmoqda nahotki men qamalaman yuragi gup gup ura boshladi yo olloh o'zing madad ber birinchi burilishdan so'ng zinapoya uchradi ikkinchi qavatga chiqishdi yo'lakda qog'oz ko'tarib yurgan xodimlar yoshgina ko'hlikkina qishloq qiziga qiziqsinib qarashdi biri nima bo'yicha deb so'radi qotillik deb javob berishdi yo'g'ey deyishdi hayratlanib yo'lak yarmiga yetdilar mengliyev ketdimi to'xtadi xodimlar ketib bo'ldi dedi qorindor militsioner boshqarmaga hozirgina shoshilinch chaqirishdi navbatchi tergovchiga olib kiringlar hilola darhol beton kameraga qamab qo'yishadi ikki qavatli karavotda tunayman deb o'ylagandi yo'q uni gilam to'shalgan televizorli charog'on xonaga kirgizishdi sarg'ish stol ortida o'tirgan mo'ylovli badqovoq tergovchi kutayotgan ekan o'tiring dedi u hilola stulga omonatgina cho'kkanida ko'zlariga yana yosh quyildi ro'molcha ham olmaganini bilib boshmaldog'i bilan ko'z yoshlarini artdi mo'ylovli unga yeb qo'ygudek qaradi so'ng yoshingiz nechada deb ilk savolni berdi o'n to'qqizda nega bu yerda ekaningizni yaxshi bilasiz ro'molcha beringlar unga xo'sh rasmiyatchilikdan avval siz bilan xuddi akangizdek tog'angizdek gaplashmoqchiman vasli atoyev degan shaxsni ya'ni har kuni ichib yuradigan o'sha kuni yo'llaringizni to'sib tegajoqlik qilgan hamqishlog'ingizni rostdan siz jarohatladingizmi ha bugun u reanimatsiyada jon berganidan ham xabardorsiz bular aytishdi shundaymi ha balki qonunlarni yaxshi bilmasdirsiz demoqchimanki bizga yolg'on gapirsangiz jazo olasiz qanaqa yolg'on ovozi qaltiradi hilolaning aytmoqchimanki uni rostdan siz urdingizmi men necha marta urdingiz esimda yo'q nega hilola yoshli ko'zlari bilan indamay qaradi tergovchi stol ustidagi qog'ozga ko'z tashlab sigareta tutatdi sakkiz marta zarba berilgan siz sakkiz marta ura olasizmi ko'zingizga qarab turgan odamga pishiq g'isht sinig'i bilan qanday qilib urishingiz mumkin masalan men erkak kishiman ammo bunaqa qilayman juda kuchim yetmasa bir uramanu yiqilganidan keyin g'ishtni tashlab qochaman opagizmidi nima vaslini urgan opangizmidi deb so'rayapman ovozi dag'allashdi tergovchining yo'q men dedimku yig'lab yubordi hilola bular kechayoq ikkalangizni ushlab kelishi kerak edi anavi o'lmagani uchun rahm qilishgan yana kim biladi birovlar aralashgan shekilli bizning ishda işte shunaqa bo'sh ketdingmi ish cjigallashadi opang qamalib ketmasin ertaga to'yi aybni sen bo'yningga olaqoldyd ko'zimga tik qarang hilola otangiz shunaqa dedimi onangizmi yo opangizning o'zi yig'lab yolvordimi yo'q men o'ldirdim men siz o'ldirganingiz yo'q o'ldirdim u tirik edi shifoxonada o'ldi sizlar jarohat yetkazdilaringiz xolos opangiz ham qarab turmagandir hech bo'lmasa bir marta urgandir o'lib qolishni kimning tushiga kiribdi u uh, hozir chimildiqdi yig'lab yig'lab gapirdi hilola <Sessizlik> iltimos qilaman uh, opamni tinch qo'yinglar opam men men tan olayapmanku laqillatmang meni qo'l silkidi tergovchi u opamga tashlandi opam qarshilik qildi men ajratib keyin ikkimiz qishloqqa qochmoqchi edik vasli vasli aka meni urdi o'rnimdan turib yana yopishdim qattiq tepdi hushimdan ketay dedim urgan tepgan joylari ko'karib ketgan opam kasalmand nimjon g'isht bo'lagini oldimda boshiga urdim yiqildi yana urdim necha marta urganimni bilmayman bitta narsaga hayronman niyatingiz jinoyatni bo'yningizga olib qamalib ketish to'g'rimi o'n to'qqiz yoshingizda qiz bola holingizdaya qamoq nimaligini bilasizmi o'zi sizga o'xshagan yosh qizlarga u yerda dordan qochgan xotinlar qanaqa nigoh bilan qarashidan xabaringiz bormi o'ylaysizki nazoratchilar kechayu kunduz sizni barakdagi quturgan xotinlardan himoya qilib o'tiradimi iltimos men urdim deyapmanku qalt qalt titradi hilola obbo dedi tergovchi o'zini o'zi uzu jahannamga tashlayotgan qizni birinchi ko'rishim qamoqda yosh umringiz xazon bo'ladi hilola qamalgan qizga kim uylanadi qachon oila qurasiz qachon odamlarga o'xshab yashaysiz bir vaqtlar kelib ko'cha ko'ydagilar sizning farzandlaringizga onasi odam o'ldirib qamoqda o'tirib chiqqan deyishadi qo'llarini bigiz qilib ko'rsatishadi ularni kelin qilishmaydi qiz berishmaydi opangiz esa yallo qilib yashaydi uning farzandlarini hech kim malomat qilmaydi menga aytingchi bo'lajak farzandlaringizning aybi nima nega xolasining bolalari baxtli yashaydiyu sizning farzandlaringiz yemagan somsalariga bir umr pul to'lashadi a gapiring men ko'rib chiqdim kechaning o'zida ko'rib chiqdim siz hammasini bo'yningizga olayapsiz bor gap shu menga bunaqa ka qahramonning keragi yo'q militsiya tergovchisimanmi haqiqiy jinoyatchini tiqaman kameraga siz ketavering o'n yilga qamalishingiz kerak edi ko'zlaringizga qarab qotil siz emasligingizni bildim o'n daqiqa ham ushlab turmayman o'qishda oh, işte, o'qing okay. muhabbatdan sarmast yashang sovchilar kelsin to'yingiz bo'lsin dahshatli qamoqxonada nima bor to'g'rimi yo'q izillab yig'ladi hilola men urdim uni yo tavba es hushingiz joyidami o'zingizni o'zingiz badnom qilyapsiz axir qotil emasligingiz yaqqol ko'rinyaptiku men urdim turing joyingizdan baqirdi tergovchi men ho'ng ho'ng yig'ladi hilola opamga teginmanglar meni qamanglar hilola o'rnidan turayotib gandaraklab ketdiyu ko'zi tindi o'ziga kelganida divanda yotardi militsiya xodimasi tirsagidan tutib yo'lakka olib chiqdi zinapoyadan birinchi qavatga so'ng yerto'laga tushirdi bir necha temir eshiklardan panjaralardan o'tib mo'jazgina xonachaga kirishdi nimangiz bo'lsa hammasini stol ustiga qo'ying dedi yuzi cho'tir xodim qo'lidagi uzukni qulog'idagi sirg'ani yechdi bo'yningizdagi qanaqa ip yeching buyruq jarangladi tumor ipi dedi hilola ovozi o'ziga ham begona tuyuldi shundan so'ng ayol xodimi yana bir tintuv o'tkazgach taqinchoqlar va tumorni konvertga soldi shaxsiy narsalaringizni topshirganingiz haqida qo'l qo'ying dedi xodim qog'ozni surib tashqarida qarindoshlaringiz turibdi bularni uyingizga berib yuboramiz rahmat hilola past ovozda minnatdorchilik bildirgani bois ular eshitishmadi bo'ldi kameraga kirgizing dedi xodim konvertni yelimlab oltinchida rixsiyeva o'tiribdi hozircha ilyuzionistka bilan birga yotsin beshinchidagi hisobchi xotinning tomi joyida emas bechora qizni qo'rqitib yuboradi aytganday jamola nega ishi bitmayapti uning oxiri ko'rinib qoldimi yuzma surishtiriladigan isbotlanadigan ishlar ko'p buning ustiga bugun ham qo'shimcha hujjatlar ko'tarildi erkak bo'lganida o'zim bilardim bunaqa injiq xotinni birinchi ko'rishim bankni u yegan meni ko'rgani ko'zi yo'q qamalgani uchun aybdor emasmanku abadiyanga jo'natishsa kun kunora kim olib keladi yuz chaqirimdan shundoq ham konvoyga har oyda sieaa yoqilg'i sarflashyapti boshliqlar yotsin shu yerda deyishdimi yotsin har kuni uch to'rt marta kerak bo'lyapti hozircha turmaga bermaymiz boshimga bitgan balo bo'ldida har kuni har xil qiliq xodim shapkasini biroz ko'tarib qo'ygach hilolaga tikildi bu qizni darrov olib ketishsa kerak a e? sizga qolsa hamma tezroq abadiyan turmasiga ravona bo'lsayu qutulsangiz zaharhanda kuldi militsiya xodimasi jinoyatni tan olgan bo'lsa qiz bola narsa o'n kunlab yotmaydiku bu yerda odam panjara ortiga tushdimi mana shunday mo'min qobil tutishi kerak o'zini u hilolaga sinchkov qarab qo'ydi qamoqqa tushadigan ish qilgan bo'lsangiz ham baribir tarbiya ko'rgan qiz ekansiz sezilyapti o'lguday g'aldir shaldirsizda abdumurod uchinchi illyuzionistka 'odima kameralarning temir eshiklari yonidan hilolani olib o'tayotganida ichkaridan erkaklarning yo'tali tomoq qirgani hurragi eshitildi hilola umri bino bo'lib bunday fayzsiz qo'rqinchli makonni ko'rmagandi yuragi uvishib boshini xam qilib og'ir odimladi torgina qutiga qamalib qolgandek havo yetishmay yuragi siqildi qamamanglar deb qichqirib o'zini tashqari eshikka urish ham xayolining bir chekkasidan o'tdi to'g'riga dedi xodimi buncha bo'shashasiz kechasi bilan navbatchi ayollar bo'ladi qo'rqmang ilola abadiyan turmasi haqida ko'p ma'lumot bilmasada har holda ozgina xabardor edi ya'niki qo'shni qishloq do'konidagi sotuvchi ayol qamalganida avval tuman ichki ishlar bo'limidagi kpz uch kun yotganini keyinchalik ikki oy abadiyan turmasiga qamalganini suddan so'ng boshqa viloyatdagi qamoqxonaga zona deb atalgan joyga jo'natishganini bir marakada xotinlar gapirishgandi aytishlaricha abadiyan turmasining bir tomonida ayollar yotisharkan ayollarga ayol nazoratchilar qararkan to'polon ko'targanini yig'layverib nazoratchilarni qon qilganini ayol bo'lsada kaltaklasharmish qamoqda ko'ngliga qarab o'tiradimi to'polon qilsa uradida qamoq o'z nomi bilan qamoq deyishgandi ayollar abadiyanga ertaga olib ketishadimi so'radi hilola yo'q abadiyanga ketishingizga vaqt bor dedi xodima lekin ertaning o'zidayoq boshlansa balki ishingiz bir haftadayoq tayyor bo'lib qoladi siz bilan ertaga prokuratura tergovchilari gaplashishadi yigitni urgan joyingizga olib borib rasmga tushirishimiz kerak tibbiy ko'rikdan ham o'tkazdiramiz tibbiy ko'riksiz turmaga qabul qilishmaydi xullas ish ko'p tibbiy ko'rik men sog'man deb yubordi hilola tilini tiymaganidan afsuslandi marhumga sakkiz marta zarba berilganini militsiya tergovchisi bejiz tashvishli ohangda so'zlamadi darhaqiqat tuman ichki ishlar bo'limi nuriyaga sirtmoq tashlayotganidan maqsad haqiqiy aybdorni topishgina emasdi haqiqiy aybdor o'rniga singlisi jonini qurbon qilsa ko'p narsa o'zgarmaydigandek ko'rinardi vaslining bosh qismiga pishiq g'isht bo'lagi bilan baxshiyona tarzda sakkiz marta urilgan ekan g'azablanganda yovuz odamga aylanadigan nuriyaning ochiqda qolayotgani ko'proq tashvishlantirayotgan edi ularni militsiya tergovchisi vaziyatni tushunib turibdi qotilman degan qizni qo'yib bugun to'yi bo'lgan kelinchakni nikoh kechasida hibs etish osonmas opa singil umrbod baxtsiz bo'lishi keyinchalik o'z jonlariga qasd qilishi alamdan yomon yo'lga kirib ketishi mumkin qotil topildi ikki inson zanjirband etilgandan ko'ra bittasini zindonga tashlaganlari afzal emasmi biroq tepada shunday qarorga kelishayotganida nega hilola soppa sog'man deydi tergovchi ishonmayapti ishontirish uchun esa qo'rqqanimdan g'azablanganimdan jazabam tutib g'isht bilan ustma ust urganimni o'zim bilmay qolibman aqlim qochadigan fe'limni hammadan yashirib yurardim deyishi kerakmasmidi darvoqe qonun maydoni bozor emasdi bir inson o'rniga boshqasini almashtirishsa sih ham kabob ham kuymaydi qotil sifatida sudlanuvchi bor tamom vassalom deb bo'lmasdi ko'rib turibman sog'siz dedi militsiya xodimasi hamma narsa qonun qoidaga ega ayniqsa siz uchun tibbiy ko'rik shart mast odam tarmazsa odam qo'rqqanidan nima qilayotganini bilmay qolarkan uni o'ldirmoqchi emasdim xatosini to'g'irlashga kirishdi hilola menga qolsa o'ldirib yaxshi qilgansiz kutilmaganda qulog'iga shivirladi xodima kuchingiz yetmaganida oqibat nima bo'lishini bir o'ylang shunday ayollar qamalganini ko'rganmanki ona bolani mashinada urib yuborgani uchun kuygan vijdon azobiga chidayolmagan boshini qaysi toshga urishni bilmagan ular kuysa kuygulik xatoga yo'l qo'yishgan sizchi qiz bola o'z nomusi uchun nimalarga qodirligini bilib qo'ysin qutirgan gazandalar aroq ichdimi işte jimgina uyga ketsin edi mast bo'lib qiz bolaga yopishishni kim qo'yibdi u itlarga yoki siz yo'l to'sar naqsni o'ldirib qamalganimdan ko'ra nomusim toptalgani yaxshi edi deb afsuslanyapsizmi yo'q vo rahmat jamola temir eshikni ochdi chog'roqqina kameraning ikki yonida qaymoq rangga bo'yalgan ikki qavatli karavatlar joylashgandi to'rtta o'rinning uchtasi yalang'och edi chapdagi birinchi qavatda yotgan mahbusa boshigacha choyshab yopingan aqalli soch ham ko'rinmasdi ayolmi erkakmi o'takasi yorildi sodda qizning sizning boshqalardan bitta farqli jihatingiz bor dedi xodima hilolaga past ovozda ochilmagan gulg'uncha qizsiz qiz bolani qamoqqa tiqish ancha mas'uliyatli ish unutmang tergov qiladigan sudda ustingizdan hukm chiqaradiganlar ham sizdek qizlarning otalari abadiyan turmasiga qabul qilishayotganida ham ruhiy sog'lomligingizdan ko'ra qiz bola ekaningizga alohida diqqat qilishadi psixiatr narkologlar bilan birga ginekologning ham ko'rigidan o'tkazishib hujjatingizni imzolashadi muhr ham qo'yishadi qiz bola jazoni o'tash muassasasiga qanday kelgan bo'lsa ana shunday chiqib ketishi kerak keyin u uxlayotgan mahbusaga amr etdi rixsiyeva turing o'rningizdan karavat g'ijirlab 40-50 yoshlardagi ayolning ovozi eshitildi jamola bitta joyning odamimiz erta endin koloniyaga ketaman keyin qachon ko'rishamiz hech kim bilmaydi nega ha deb baqiraverasiz a kamerangizga odam keldi ko'rib turibman chiroyli qiz ekan choyshabni ko'tarmasdan gapirdiu mazax qilyapsizmi militsiya xodimasi choyshabni yulqib olgandi qosh ko'zi bo'yalgan oppoq yuzli to'lacha xotin bosh ko'tardi u hilolaga qaradiyu bir nafas angrayib qoldi salom yaxshi keldingizmi dedi quvonib voy tilim qursin kechiring qizim ko'p k ekanim yodimdan ko'tarilibdi shu yerda ham tinch o'tirmaysiz dedi xodima masxarabozlikning tovlamachilikning vaqti tugaganini qonun oldida javob berib bir necha yilni qamoqda o'tkazishning oqibatini o'ylasangiz bo'lardi tengdoshlaringiz hademay qiz uzatib o'g'il uylantirishadi men tovlamachi emasman odamlar o'zi sodda siz asli metissiz shuni bilasiz a o'zimdan o'n yosh kichik metislar aql o'rgatsa qonim qaynaydi haddingizdan oshmang riqsiyeva siz aytayotgan tengdoshlarimning baxtini yaratgan menga bermagan qo'limdan nima ham keladi hasratidan tutun chiqdi ayolning militsiya xodimasi javob qaytarmadi hiloli ichkariga kirib o'rtada merovsirab turib qoldi hozir temir eshik yopiladi va u ilk bor ozodlikdan mahrum bo'lishning haqiqatda qandayligini ko'radi va shunday ham bo'ldi o'tir dedi ayol eshik yopilib qulflar sharaq shuruq buralgach qo'rqma hozir <laughs> ko'rpa <laughs> to'shak keltirishadi ismim zubayra senikichi ilola aytib qo'yay men jinoyatchi ayolman <laughs> jinoyat olamidagi laqabim ilyuzionistka hech qanday vatandoshlaring emasman shunchaki shu tumanga kelganimda qo'lga tushib qoldim jinoyat qidiruv bo'limining shunqorlari izimdan tushishgandi oxiri ushlashdi aslida kimligimni ular <laughs> bilishmaydi senga aytaymi kerakmas sim karavotga o'tirib yuzini to'sdi qiz bo'ldi tushundim qamoqda birinchi bo'lishingmi jinoyatchiemasman xola yig'ladi hilola panjaraga tushdingmi unaqa gapni aytma qaysi statyasan nima u yaxshilab tergov qilishmabdi shekilli prokuraturaga ham olib borishmadimi yo'q nima qilgansan o'zi odam o'ldirib qo'ydim o' chindanmi o'xshamayapsanku hilolaxon qasddan o'ldirmadim opam ikkimiz kelayotgandik erkak mast edi opamni himoya qilaman deb hilola achchiq qismatiga kuyib unsiz ko'z yosh to'kdi yig'lama senga to'qishni o'rgataman zerikmaysan dedi illyuzionistka hilolaning yelkasiga qo'l tashlab agar suddan so'ng bitta koloniyaga tushsak meni opam deysan bir birimizni himoya qilamiz qamoqda yomon ayollarni uchratish oson yaxshilar anqoning urug'i avval qamalmagan ekansan aytganim bilan zonani tasavvur qila olmaysan. odam o'ldirganing kim bo'lsa sen bilan prokuratura qattiq shug'ullanadi koloniyaga juda yaqin turibsan agar kpyu abadiyan turmasda yarim yillab umr o'tkazmasak kuzga qolmay koloniyada bo'lamiz u yoqlarni zona deyishadi de. eshitganmisan zonada mening dushmanlarim ko'p hamma xotin qizlarni qo'lga olib oyoqlarim ostiga tiz cho'ktirishim uchun yordamchi kerak siz o'rgatmang yolg'on to'qimayman dedi hilola illuzionistka turma va koloniyalar u yoqda tursin tuman ichki ishlar bo'limi yer to'lasidagi birinchi kundayoq yomon bir fitnaga boshlayotganga o'xshardi men ham yolg'on to'qishni o'rgataman deganim yo'q spitsada jundan paypoq jaket sharf to'qiymiz o'tkir nigohini qadadi ayol hilola g'alati xotinga qo'rqa pisa tikildi adashmayotgan bo'lsa ro'parasidagi mahbusa pihini yorgan makkori edi hilola vaqtincha saqlash kameralari yo'lagida kelayotgandayoq u hammasini o'ylab qo'ygandi qishlog'idan de. narini ko'rmagan sodda qizga hech ikkilanmay qarmoq tashladi mabodo sotqinlik qiladigan bo'lsa gaplaridan tonadi hozirgina o'zgartirmadimi ma? to'qishni o'rgataman degan jumlasining asl ma'nosini maktabni bitirib o'qishga kirolmadim ko'z yoshlarini artdi hilola tikuvchiga qatnadim tikuvchiman to'qishni yaxshi bilaman bilmaysan dedi illuzionistga bilaman xola sizni aldab zarilma yuragi dukillab urib qo'rquv butunlay zabt etdi qiz vujudini eshik ochildi ko'rpa to'shak ko'targan jamola kirib keldi u qo'lidagilarni bo'sh karavotga tashlab gapirishga og'iz ochganda hamki qo'shni kameradan ayol kishining qichqirig'i eshitildi la'nati sassiq piyonista seni tanimaymanmi iflos ko'rasan hali jig'imga tekkanlarning yarmi navoiyda yarmi andijonda yotibdi o'zing hozir kurortdamisan erkak xirildoq ovozda e'tiroz bildirdi tomog'imning ichi qichissa qasholmaymanku nima sening kamerangga kirib tomoq qirayapmanmi Quloqingni bekitib yotaver ko'ykangda <coughs> yo'talga to'ldi boshqa xona voy jonim, jonimey boy xotinlarning dastidan tomoq qirishga ham ruxsat yo'g'a xodimlar 6 kameraning eshigini qulflab janjalni bostirishdi bugun bo'sh kameralar kam dedi illyuzionistga ham seni yonimga qo'yishdi narigi xonadagi hisobchining tomi ketib qolgan ertalabgacha quloq miyangni yeb bitirardi odamlar bankka ishonib pul qo'ysa hisobchi xonimimiz esa kassir dugonasi bilan birga sudxo'rlik maqsadida boshqa birovlarga berib bir yuborgan ahmoqda kassir dugonasini qamamadilarmi ulgurishmadi o'zini osib qo'ydi hilola fahmladi qamoqda hech kim do'pposlamasa ham haqorat qilmasa ham odam bitmas tuganmas azoblarni tatiyveradi erkinlikka tashnalik mehribon insonlarni sog'inish jonajon can uyni oila bag'rini o'ylab kuyish o'z uyidagi o'z to'shagida to'yib to'yib bexavotir uxlash orzusi barcha yangi azoblar ilakshadi va o'lim yoki ozodlik yetguncha iskanjaga olaveradi kechki ovqat tarqatildi hilola tuz totmadi sal o'tmay ayrimlarga uydan taom keldi mazali hid dimoqqa urildi eshikni ochgan past bo'yli soqchi ayol bahromova dedi dag'alohayda shaxsiy narsalaringizni ota onangizga topshirdik mana ul bul kiyimlar olib kelishibdi keyin u mudrayotgan illyuzionistkaga dedi bu qizning boshini qotirmang to'yib uxlasin ertaga kun bo'yi prokuraturada shifoxonama shifoxona tibbiy tekshiruvlarda yuradi xop dedi tovlamachi xotin cho'zib jag'imni yumganimga ikki yarim soat bo'ldi tashvishlanmang komandir hilola yarim kechagacha mijja qoqmay choyshapni g'ijimlab bir uchini tishlab devorga qarab yotdi temir eshiklarning ochilib yopilishi allakimlarning g'o'ng'ir g'ong'uri yo'tal xurrak elektr chiroqningmi transformatorningmi g'ing'illashi sukunatni buzardi mana hilola qamoqning birinchi kuni birinchi bosqichi tuman ichki ishlar bo'limidagi vaqtincha saqlash kamerasida yotibdi ertaga katta tergov boshlanadi keyinchalik voqea sodir bo'lgan joyga olib borishadi suratga tushirishadi ikir chikirlargacha aniqlangan sari delodagi qog'ozlar soni oshib boraveradi semiradi ishadi sud boshlanishidan avval abadiyanga jo'natishadi sud zaliga temir qafasli mashinada yuz chaqirim yo'l bosib keladi hukm chiqariladi illyuzionistkaning gapiga qaraganda kuzga qolmay abadiyan turmasidagi poymonasi to'lib olis viloyatdagi ayollar koloniyasiga olib ketishadi qolgan yillarni koloniyada qandaydir brigada guruh raqami ostida ikki yuz kishilik ulkan barakda o'tkazadi koloniya biqinida devor darmyon fabrika joylashgan unda ozodlikdan mahrum etilgan xotin qizlar ishlashadi atrof baland devorlar tikanli simlar bilan o'ralgan minoralarda avtomat ushlagan soqchi yigitlar balki hilola fabrikada ishlar ovunar g'urbatda o'tayotgan kunlarini misqolchalik unutar balki navnihol qiz ekanini ko'rgan qamoqxona rahbarlari unga yengilliklar berishar urushqoq buzg'unchi yovuz xotinlarni yaqin yo'latmas meni qamab qo'yishganini opam eshitganmikan o'yladi qiz milt etib tomgan ko'z yoshini sidirib yo'q sovuq xabarni erta indin chimildiq olishga borganlarida aytishadi opasining to'yi u go'yoki hilolaning umridagi so'nggi bayram bo'lib qolgandek edi avvalgi to'ylardan shunchalar farq qilardiki hilola har bir soniyasini to abad unutmaslikka oxirgi nafasigacha ming marta million marta eslab yashashga qaror qildi haqiqatan nuriyaning nikoh to'yi to'kin sochin tantanavor shukuhli o'tdi hilola mikrofonda opasini tabriklagach dabraboshi yigit shunday dedi ko'nglim sezyapti bu qiz opasidan so'ng dunyodagi eng baxtli kelinchak bo'ladi qanaqasiga eng baxtli kelinchak bo'laman hozir qiz achchiq kulimsiradi axir xonumonim kuyib qamalib ketyapmanku baxtli bo'ladi deb meni emas ko'z yoshlari yana tirqirab chiqdi baxtli bo'ladi deb davron bilan gulbahorni aytsa yarashadi sho'rim qursin ular shu oyda kelin kuyov bo'lishadi meni to'rt yil sevgan oshig'im va sinfdosh dugonam men esa qamoqxonada to'rt devor orasida betayin xotinlarning tuturuqsiz gaplarini eshitib yotaman hatto nuriya opam ham to'liq baxtli bo'lolmaydi qamoqxonada o'lib ketsam opajonimning yuragida armon qoladi singilginam men uchun o'lib ketdi deydi hayit kunlari mozorimga borib u u yig'laydi kuzgi bargday to'kiladi bechora tilovat qiladi uyiga borib iz chiqaradi men qamoqdan qaytmayman ko'nglim sezyapti agar anavi xotin aytganidek u yoqda meni shallaqi xotinlar uradigan bo'lsa chidamayman bir kun kelib yo o'zimni yo ularni o'ldiraman alvido baxtli bolaligim ayajonimga erkaligim albido ozodligim hur qizligim qanday chiroyli orzularim bor edi ya essiz essiz to'rtinchi trek to'rtinchi prokuraturadagi tergov ertalab ularni uyg'otishdi yuvinish xonasidan qaytishgach buxanka non shirin choy sariyog' berishdi ko'p o'tmay yo'lakda erkak kishining ovozi yangradi va hilolani olib chiqinglar prokuraturaga tergovga hilola tuman sudi qayerda joylashganini bilmasdi ammo prokuratura binosi tanish edi davron harbiy xizmatdan qaytgach tuman markaziga qatnab yurdi yurish turishi odmi o'sha dovdirlik o'sha maqtanchoqlik qishloqda davron militsiyaga o'tibdi prokuraturada ham ishlarmish qabilidagi mish mishlar tarqaldi harbiyga xotima yasab hayot pillapoyalaridan ko'tarilayotgan qishloq yigitlari ichida uning omadi chopayotgandek edi bir kuni hilola va gulbahor maktabdan qaytishayotganida el oralagan gapga to'xtalishdi işte. o'zicha melisaman prokuraturada ham ishlayman deb yuribdi dedi gulbahor umuman yoqtirmayman shu davronni melisaxona boshqa prokuratura boshqa nuqul odamlarni ahmoq qiladi yana senga oshiqligga o'laymi tegarmiding unga hilola noiloj bosh chayqadi gulbahor ya'ni kelgusida hech kutilmaganda davronning xotini bo'lg'usi o'sha gulbahor yigitning sha'niga yomon so'zlarni beayov qalashtirishda davom etdi ko'chada turgan o'z onasini ko'ribgina jag'itindi darsing tugaganiga ikki soat bo'lyapti haliyam sudralib yuribsanmi dedi onasi opang do'xtirxonadan chiqibdi uyiga tugunchak olib borasan vaqting bormi hilola rayonga gulbahor ikkoving bora solib kelinglar xo'pmi ular gulbahorning tuman markazida yashaydigan opasinikiga tugunchak eltib berishdi uyda ko'p o'tirmadilar hademay kech tushadi avtobusning oxirgi reysiga erinishlari kerak gulbahorning opasi dehqon bozori boshidagi avtobus bekatiga boriladigan yaqin yo'ldan yurishni maslahat berdi tez orada ikki qiz prokuratura binosi oldidan chiqishdi ana bozor ko'chasi voy tavba davronmi dedi gulbahor yoqa ushlab qarasalar davron prokuratura oldidagi archalarning tagini yumshatayotgan bog'bonga yordamlashyapti şey qizlar yaqin borishganida bir odam davronga gap qotdi uka armiyadan kelib prokuraturaning qorovuli bo'lganing ham katta yutuq qayerda ishlaysan deb so'rasa prokuraturada desang yolg'on gapirmagan bo'lasan bunga javoban davron "Shukr, aka shukr" dedi oddiy qorovul emas qo'riqlash xizmati tarkibidagi qorovulmiz siz aytganday prokuraturada desak ham militsiyada desak ham yolg'on gapirmagan bo'lamiz shundan so'ng ancha vaqt hilolaning davronga ko'ngli bo'lmay yurdi yolg'onchilikka ham maqtanchoqlikka ham chegara kerak edi-da. biroq keyinchalik yigitni tushunishga harakat qildi davron qo'l uchida kun ko'radigan oilada ulg'aydi orzu havasi bisyor prokuratura yoki militsiya xodimi bo'lishni o'ylayverib shunaqa bo'lib qolgandir hilola qachon qonun idorasi ko'chasiga yo'li tushsa binoga diqqat e'tibor qiladigan bo'ldi har holda oshig'u devonasi davron tomonidan qo'riqlangan imorat bu hokimiyat tizimiga ishga o'tguncha shu yerda ishlagan qorovulxonasida ishqiy maktublar bitgan uni o'ylab tonglar ottirgan hilola g'oyibona yuksak martabalar tilarkan qorovul bo'lib ishlayotganidan uyalib hamqishloqlarga hazillashganda bechora derdi ichida muhimi yigit tirishayapti yuqoriga intilyapti ayrim tengdoshlari qatori nos chekib vino ichib umr bo'yi sudralib yashash yo'lini tanlamadiku hayhot hayot o'zgardi davron gulbahorga fotihalanib ayni kunlarda ikkisi to'y tayyorgarligidan bosh ko'tarolmayapti bo'lajak kuyov endi qo'riqlash xizmatida oddiy qorovul emas tuman hokimiyati yonidagi suv xo'jaligi idorasi mutasaddilaridan biri orzu qilganidek doim kostyumda yuradi gohida bo'yinbog' taqadi ayniqsa qo'lida papka tutganida viqorli qadam tashlaydi biroz to'lishgani ham o'ziga yarashib tushgan to'xta dedi yangi konvoychi xodimi hilolaga sensirab qo'lingni ber halqangni taqib qo'yay yo'lda yoki prokuraturada tomosha ko'rsatsang pushaymoning o'zingga siylov qiz bolamisan o'zingni qiz boladay tut tushundingmi ruscha gapirishim shart emas o'zbekchani tushunaman ovozingni eshitmayapman tushundim dedi hilola xayollari to'zg'ib ana shunday bo'lsin o'tgan yili bir qizni qo'lga oldik chegaradan nasha olib o'tayotgan ekan voy men buning nasha ekanini bilmabman yigitim iltimos qilgandi deb ko'zidan yoshini oqizgani oqizgan k tushganidan so'ng ham deb dod soladi de it umrida bunaqa tor kameralarni ko'rmagan emish yuragi siqilib o'lib qolarmish qarasam xodimlarimiz doktor chaqirishmoqchi to'xtanglar o'zim shug'ullanaman dedim hojatxonaga olib kirdimda ikkita tarsak qo'ydim keyin yoqasidan ushlab devorga taqab shunaqa so'kdimki bisotimdagi dahshatli so'zlarning birortasi qolmadi qizgina qo'rqqanidan shunaqa qaltiraydi shunaqa qaltiraydiki beton kameralarni ko'rmagan kaltak ham yemagan ekan tizzam bilan qorniga ikkita tepib sochidan buradimda unitazga boshini egdim agar yana kuchukka o'xshab vangillasang boshingni shu yerga tiqib orqangga remen bilan savalayman navbatchilikda turgan erkak xodimlarimiz tomosha qiladi ustimdan yozib ham isbotlay olmaysan dedim o'shdi işte. nima addel katta xolasining mehmonxonasimi qiliqlikni qilib qo'yib erkalanadi to'rt metr kvadrat kameralarga bir qavat to'shakka chidolmaganlarni tobutday tor to'shaksiz karserga uch kun yolg'iz qamab faqat non va suv berishsa avvalgi ko'p kishilik kamerasi jannat bo'lib ko'rinadi qamoqqa ko'niktirishning muloyim mushukka aylantirishning shunaqa usullari borki sen o'ylama meni urar ekan deb senday qizlarni chertib ham o'tirishmaydi bu yer oddiy kpz hali turmaga ketasan ko'raverasan o'sha yoqda qayta tarbiyalashning shunday usullari boshingga tushadiki yetti uxlab tushingga ham kirmagan bo'lar biror mast yigit ko'chada gap otsa darrov toshga yopishmaydigan qizga aylanasan balki quyonchiq kasaling bordir kasaling ham to'rt devor orasida yo'qolib ketadi bugun jamolaning o'rniga jalloddek qahri qattiq xodima kelgandi to yer yuziga chiqib orqa hovlidagi panjarali mashinaga yetgunlaricha goh unga goh bunga g'azabnok bidilladi hovlidagi kataklarda turgan militsiya itlari ham hurdi unga qovog'idan sovuqlik ufrib turgan ayol shirin so'z erkalash jilmayish singari hislatlardan umrbod mosuvo bo'lgandi konvoy mashinasi eshigini ham tarsillatib yopib jahl aralash qulflab qichqirdi haydang konvoyda emas bozorda ishlash yarashadida shu alfiyaga piching qilishdi pastdagi militsiya xodimlari mashina joyidan qo'zg'aldi jamola opa uyga ketdimi tili bazo'r qimirladi hilolaning u konvoychi xotindan ilondan qo'rqqandek qo'rqayotgandi bu xotin ichki ishlar xodimasi illyuzionistka esa ashaddiy jinoyatchi edi nega jinoyatchidan emas ichki ishlar xodimasidan cho'chayotganini anglab kayfiyati battar buzildi endi o'zi ham jinoyat olami vakilasiga aylanayotgani bois formalilardan seskanayaptida illyuzionistka hisobchi xotin o'zi hammalari sekin asta opa singil bo'lishadi bora bora bir biridan hadiksirashmaydi qonun posbonlarini ko'rganda ajdahoga duch kelgandek yurak bezillaydi nega bir kechada bunaqa bo'lib qoldim xohlamayman avvalgiday qolaman dedi xiloda u sening opang emas o'qraydi konvoychi xotin yo bir kechada opa singil tutindinglarmi yo'q bilasanmi bizning kasb nimaga o'xshaydi men militsiyaning hamma jabhasini aytmayapman aynan konvoyni nazarda tutyapman h hmm, opa nima him opa mashinaning katta bo'lmasidan erkak mahbusning ovozi eshitildi qizchani nega do'qlaysan o bo'lsang bitta konvoysan yig'ishtir t nima nima yop og'zingni o'g'ri temir bo'lmani tepdi alfiya ey yo'qole dedi erkak mahbus sendaqalarning ko'pini ko'rganmiz qo'rqmang hoy mahbusa singlim konvoy nimaga o'xshaydi aytaymi sapyorlikdan ham battar xavfli kasb bir kun bular yo o'lib ketishadi yo ya... janjal qo'pishi mumkin edi erkak konvoyning aralashuvi tufayli to'polon bosildi ko'rdingmi hilola yumshadi xodima bizni hammanglar yomon ko'rasanlar lekin eng xavfli eng mas'uliyatli ish bizniki mahbusga bitta xat bergani uchun o'n yilga qamalib ketgan hamkasblarim bor bitta xat berib hovli olganlar ham, ham yo'q emas senlarni ko'proq qochib ketishdan ko'ra chetdagilar bilan aloqa o'rnatishdan asraymiz mahbusning taqdiri konvoyga shunaqa bog'liqki konvoy tergovchilardan ham advokatlardan ham katta rol o'ynaydi hilola o'ylardi halol ishlasa ham o'ziga harom ishlasa ham ko'nglimga qil sig'mayotganda bu asabiy xotin nega buncha qiynaydi tezroq qamab tezroq yo'q qilib yuborishsa ham roziman konvoy mashinasi o'n daqiqada tuman prokuraturasiga yetdi hilola soqchilar yetaklovida binoga kirayotib nigohlari la davronning qorovulxonasini axtardi yo'q bu orqa hovli ekan panjarador tor asfalt maydoncha mehrsiz daraxtlar shoxdagi mayna kuchanib sayradi buncha qarg'aysan maynajon senga nima yomonlik qiluvdim sensiz ham bo'larim bo'ladi nogahon hilolaning ko'ngil dunyosida isyon ko'tarildi davron endi mening ortimdan yurgan oshig'im emas dugonamning eri u kechalari bedor yotgan qorovulxonani boshimga uramanmi bu yerlar men uchun bir bexosiyat makon shirin xotira izlamay qo'ya qolay qolaversa mehrsizlar diyoriga ketyapman o'zimni har baloga ko'niktirishim kerak og'ir jinoyatlarni xususan qotillik ishini shu binoda ko'rib chiqishardi hilola birinchi qavatga qadam qo'yganidayoq o'zini tentakroq tutishi kerakligini o'yladi jamola aytganidek agar vasliga kuchi yetmaganida voqea qanday ayanchli yakun topardi ertaga to'yi bo'ladigan opasi sharmandalikka chidolmay o'zini osmas edimi joniga qasd qilmagan taqdirdachi ikki tomonda uvol bo'lgan to'y yuzi qarolik bir umrga yetgulik sharmandalik otasi ham bunga chidamasdi bir kun baribir o'ldirardi vaslini mabodo qishloq ahli buni sharmandalik demasayu taqdirning nasibasi o'rnida vaslini nuriyaga uylantirishga undaganlaridachi nuriyada qalb yo'qmi vaslidan nafratlanadi qo'rqadi odamlar sharmandalik hukmini aytmaganlarida ham nuriya o'z yuragi g'ururi nomusi sha'ni oldidagi sharmandalikka dosh bera olmasdi. zo'ravonlar hech qachon baxtga erisha olmasligini vasli misolida ham ko'rdi boshqalar mening yo'lim shu hilola o'ziga o'zi so'zladi aybni bo'ynimga ke, va ketaman ikkilanmasligim kerak azoblarga irodam yetadi ikkilansam o'z opamning qotiliga aylanaman opamning bardoshi yetmaydi u kasal shu holida ham baxtli bo'lib ketsa bir mo'jiza hilolani dastlab to'rtta stol qo'yilgan shkaflari ko'p keng xonada tergov qilishdi barcha ma'lumotlarni mayda chuydasigacha qaytadan yozishdi fojia yuz bergan damdagi tafsilotlargacha so'rashdi keyin qo'shni xonaga o'tkazishdi bu xonada sariqdan kelgan o'rta yoshlardagi tergovchi o'tirgan ekan hilola ostona xatlashi bilan u zimdan qarab qo'ydida e siz o'n gulidan bir guli ochilmagan qiz ekansiz dedi yumshoqlik bilan o'zingizni oqlash uchun nimalar deysiz opamni himoya qildim odam o'ldirish niyatim yo'q edi urayotganimda ham o'lib qoladi deb o'ylamadim atoyev vasli avvallari ham sizga tegajoqlik qilganmi bir marta ham gaplashmaganmiz opamning orqasidan yurardi opamning yo'lini to'sdi och itday tarmashdi mast edi men opamni himoya qildim boshqa ilojim yo'q edi sizni tibbiy ekspertizadan o'tkazdiramiz vasli tepkan urgan ekan o'zingizni yomon his qilmayapsizmi yaxshiman u opangizni sudrab keta boshlabdi deya tergovchi qog'ozlarga qaradi siz qutqarish uchun vasliga tashlanibsiz vasli uribdi yana tashlanibsiz tepibdi kuchingiz yetmasligini bilib pishiq g'isht sinig'ini olibsizda chakkasiga urib yiqitibsiz to'g'ri tasavvur qilyapmanmi ha birinchi zarbdan so'ng darrov yiqildimi yuzini ushlab cho'kkalab qoldi yana urdingiz to'g'rimi ha keyingi urganimda chalqancha yiqildi bizni bir savol qiynayapti hilola mendan mana bu soqchilardan hech kimdan qo'rqmay hayajonlanmay ochiq oydin ayting nega yiqilgan odamning yuziga pishiq bo'lagi bilan yana olti marta urdingiz o'zimni bilmay qoldim ko'zimga hech narsa ko'rinmadi to'xtatolmadim jahlim chiqsa shunaqa tutib qoladigan odatim bor hozir o'rnimdan turib menga tashlanadi deb o'yladim u yomon odam edi har nimani kutsa bo'lardi guvohlarning aytishicha rang quti o'chgan opangiz nuriya so'qmoqdan qishloq tomon qochib kelayotgan ekan qo'llarida ham yuzida ham qon yuqini ko'rishgan siz esa vaslining boshida xuddi birinchi yordam ko'rsatmoqchi bo'lgan odamdek o'tirgan ekansiz unga birinchi yordam ko'rsatdingizmi birinchi yordam hilola agar yordam ko'rsatdim desam shifokorlar va guvohlar rad etadi degan xayolga bordi va yo'q dedi opangiz nega yugurib ketayotgandi qishloqdan odamlarni chaqirib kelishga borayotgandi uning qo'llari qon holda ko'rishgan ehtimol meni vaslidan ajratib olmoqchi bo'lgandir men o'zimni bilmay qoldim opangizni qishloqqa siz yuborgan ekansiz rostmi vasl o'lib qolmasin dedimda de. siz atoyevga vahshyona tarzda jarohat yetkazgansiz keyin opangizni qishloqqa yuborgansiz to'g'ri tushunibmanmi to'g'ri bu o'zingizga ham g'alati tuyulmayaptimi hamma ishni siz bajargansiz nima qilayotganini bilmay birovga og'ir jarohat yetkazgan qiz opasini qishloqqa yuborishni ham uddalagan opangiz esa quruq tomoshabin bo'lgan nahotki u olishuvda atoyev vaslini hatto chertmagan opamning yuragi tug'ma kasal shuning uchun yoshligidan nimjon qo'rqoq kasalmand men vaslining hilola o'zini g'alati his etdi nazarida tergovchilar sirini bilib qolishib ozod etadigandek nuriya opasini qamab qo'yishadigandek edi ko'z oldi yana qorong'ulashdi tishlari g'ijirladi hayvon vaslining boshini pachoqlayotganimda opam hech nima qilolmadi qonli janjaldan so'ng uyda kechasi bilan alla nimalar deb aljirab chiqdi agar vaqt orqaga qaytsa vasli yo'limizni to'sib opamga chang solsa men shu ishimni takrorlayman ertaga to'yi bo'ladigan opamni tashlandiq xonada bir jirkanch to'ng'izga berib qo'ymayman o'ldiraman uni o'ldiraman hilola o'zini tutib turolmay ho'ngrab yubordi o'ldiraman o'ldirib qo'yaman uni nega bizga tarmashadi tinchgina uyiga ketsa bo'lmasmidi qayoqdan ham uchradi to'ng'iz hayvon hilolaga suv ichirishdi o'zini qo'lga olishni buyurishdi sakson birinchi statyani olasiz o'n yilga ketasiz dedi tergovchi uch yil turma olti yil koloniya shuncha yillik qamoqdan keyin odam bo'laman deysizmi hilola hushidan ketmaslik uchun stol chetini ushladi bu bilan mening ishim yo'q g'o'ldiradi u sizdan avval opangizni so'roq qildim ma'noli tikildi tergovchi qayerda tergov tergov qildingiz ilola yelkalari silkinib hiqillab yosh to'la ko'zlarini tikdi tergovchiga shu xonada vaslining qotili menmanku kecha to'yi bo'lgan kelinchakni nega olib kelishdi nega organning ustidan kulasiz dedi tergovchi bitta do'q urgandim opangiz hammasini bo'yniga oldi lekin siz ham sudda javob berasiz atoyevga bir qizning kuchi yetmaydi uni ikki qiz birgalikda jarohatlagan ya'ni ikkovlaringiz birdek javob berasiz nimalar deyapsiz akajon hilolaning ovozi chinqiriqqa yaqin bo'g'ilib chiqdi qamoqda yolg'iz o'zim bo'laman deb o'ylaganmidingiz opa singil birga qamalasiz birga yurasiz o'sha yoqda ham negaki atoyev ikki kishining hujumi oqibatida o'lgan uni bir marta urishning yoki yuz qadam naridagi odamlarni yordamga chaqirishning iloji bor ediku yo yuz qadamga borib kelguningizcha mast odam opangizning nomusiga tegib ulgurarmidi shundan keyingi voqeani hilola yaxshi eslolmaydi bir qarasa soqchilar uni panjarali mashinaga chiqarishyapti alfiya tinimsiz shang'illayapti hilola quloqlarini bekitib g'o'janak bo'lib oldi yana tuman ichki ishlar bo'limi yer to'lasiga tushirib 6 kameraga qamab qo'yishdi hilola vaqtinchalik hibsxonaga opasi ham kishanlangan holda keltirilganini o'ylab musibatdan dag'dag' titray boshladi esimdan og'ib qolaman unsiz qon yig'ladi u opam nega buncha irodasiz biz kelishgan edik ku endi pochcham talohini beradi kim ham bir kunlik kelinchagi qamalsa kutadi kutmaydi opamning yuragi tamom bo'ladi beshinchi trek beshinchi bo'rongul yurist tahdid soladi ko'p o'tmay alfiya eshikni ochib hilolaning qo'ltig'idan sudrab chiqdi yur yoqqa deb ichki ishlar bo'limi yer to'lasining eng ichkari eng zax nim qorong'i yo'lagidan olib ketdi oldinda suvning shovullashi erkaklarning qahrli ovozlari eshitildi qayoqqa olib boryapsiz ko'zlari qinidan chiqayozdi hilolaning u qo'rquvning mahv etuvchi xurujidan tezda tildan qoldi opa opajon opang emasman siltab yubordi alfiya uningni chiqarmasangchi yuraksiz turmaga ketguningcha bu yerda biror o'n kun yotasan agar shovqin ko'taraversang ketguningcha qoningni ichaman o'rnimga smenaga kelganlarga ham tayinlayman jamola ham o'zimning odamim uqdingmi senga gapiryapman o'qrayma urmayman so'kmayman faqat sen o'zingni odamga o'xshab qiz bolaga o'xshab tut bugun nima tomosha qo'yganingni bilasan a hozir bor haqiqatni gapirasan kamerangga qaytaraman ilola xodimaning kuchli qo'llari iskanjasida yo'lak oxiriga gandiraklab bordi u qonundan bexabar bo'lsada ulug' kitoblarda buyurilgan amallarga rioya etilmayotganiga aqli yetdi illyuzionistka prokuratura tergovchisiga ko'p ish bog'liqligini gapirgandi tergovchiga aytaman dedi jonini qutqarish umidida meni chaqasanmi alfiya devorga gursillatib taqadi ko'zlari olaydi militsiya o'zimning ham jonimga tekkan senga o'xshagan qotil qizlar nashafurushlar o'g'rilar buzuqlar bor ekan bizga ish tugamaydi tugamaydi deyapman tugamaydi hammaning so'kishini olganimdan ko'ra ishdan haydalganim yaxshi qamalganlarni qiynashga haqqingiz yo'q haqqim yo'q lekin nega prokuraturada nag'ma ko'rsatdingha haqqing bormi sening o'zimni tentakka solsam rahmlari keladi deb o'yladingmi necha yildan beri ishlab ko'plarni ko'rdim o'zingni risoladagidek tut dedim yo'q qulog'ingga tanbur chertibman yuzimga tuflading odam ham demading kechiring yig'lamsiradi hilola ko'zingning yoshini oqizma g'azabiga moy sepildi alfiyaning seni urdimmi yo'q so'kdimmi yo'q ozgina qo'pol qildim bu rost zahar hamda kuldi alya chunki qafasdagi odamga muloyim gapirsang ko'p narsa so'raydi orzu havaslari shunaqa ko'payib ketadiki qamoqda emas shifoxonada yotgandek tutishadi o'zlarini hoy nima gap o'zi yo'lak boshida erkak kishi ko'rindi bahromovani hojatxonaga olib boryapman tashqariga sayrga chiqaring deb yig'laydimich tortdi hilolani va hamkasbiga dedi hammasi joyida xavotir olmang yo'lak oxiriga yetdilar o'ngda ham chapda ham nim qorong'i yo'lakchalar bo'lib beton polda yaltirayotgan halqoblarga qaraganda hojatxona yuvinish bo'lmalari shu yerda edi alfiya o'ngdagi qarimsiq mahbusni koyayotgan ikki militsiya xodimiga bosh silkib qo'ydida hilolani so'ldagi eshikka kiritdi shiftda banka chiroq zaif nur taratardi shumi dag'al so'roq jarangladi hilola notanish ayol tomon boshini burdi ellik yoshlardagi so'lg'in qonsiz yuzli xotin betoqatlanib turardi u boshdan oyoq qora libosda edi ko'zlaridagi nursizlik hissizlik yanada qo'rqinchli ko'rsatardi sohibasini kim bo'ldi ekan bu ilon xayolidan o'tdi hilolaning masofa saqlang iltimos buyurdi alfiya notanish xotinning ko'ksiga qo'l tirab hilolani esa odamning belidan keluvchi g'isht to'sin orqasiga o'tkazdi da o'zi o'rtada turdi besh daqiqa vaqt beraman boshliqlar hali ketmagan ko'pasiga tushib qolishlari mumkin notanish xotin ikki qadam tashlab hilolaga qo'li bilan po'pisa qildi vaslini sen o'ldirdingmi to'y qo'l piyonistaning itvachchasi haqorat qilmasdan gapiring kelishganmiz opa dedi alfiya <gazim> ha ha ko'zlari aytyapti dedi darg'azab xotin jahldan tushmasangiz bo'lmaydi dedi kanvoychi qo'rquvdan hilolaning bo'lari bo'lganda odam o'ldirgan qiz bilan qanday qilib muloyim gaplashaman peshonasi tirishdi xotinning u qotil odamxo'r chayoncha jiyanimning uch yashar o'g'li sag'ir qoldi yosh xotini beva buning o'qrayishini qarang alfiya zamon ko'targanda shu yerdayoq bo'g'ib o'ldirardim jiyanim ochiq ko'ngil g'aldir shaldir yigit edi qaddi sig'ganki qizlarga gapirgan bu esa uni pishgan g'isht bilan vahshiylarcha urib o'ldirgan jvanmar bo'lgir manyachka qanday tushunish mumkin jiyanim avval uylangan bo'lsa yurak qalbi yo'qmi yana uylanish uchun biror qizning yo'liga chiqib taklifini aytib ko'rishi kerakmi nahotki o'ttizga kirayotgan kap katta yigitga yaxshi gap gapirsa tushunmaydi yo'q bu yerda boshqa gap bor jiyanim tuhmatga qoldi to'g'ri yo'l turganda kechqurun opa singilga ovloq soy bo'yida nima bor edi kim isbotlab beradi vasli bechora opa singilni zo'rlamoqchi bo'lganini o'z qishlog'ining qizlarinia yo'q yo'q o'lsam ham ishonmayman qotil o'zini oqlash uchun bichib to'qiyapti organ ishonmay desa vasli ichgani isbotlangan dalillar bechora jiyanimga qarshi xizmat qilyapti hilola vaslining qarindoshi tuman ichki ishlar bo'limi yer yerto'lasiga qanday tushib qolganini nega socchi xotin ikkalasini uchrashtirganini tushunolmadi men o'ldirdim deb qonun idoralariga aytdi mana qamalmoqda bu ayolga iqrorni aytsa nima bo'ladi o'zi shu yer yerto'lada sud qilib shu zahotiyoq hukmni ijro etadimi men deb ko'ksiga nuqidi xotin sen o'ldirgan vaslining shahardagi xolasi bo'laman yurist deb eshitganmisan qo'rqma seni chertmayman ham oyog'im ostida yanchib o'ldirmayman ham o'z vaqtida yurist bo'lib katta tashkilotlarda ishlaganman tanishlarim mana bundoq qo'lini bo'yniga arra qildiu o'sha abadiyan turmasida ayollar koloniyasida qayerga tushma odamim bor bilib qo'y seni shunday qilamanki qamoqdan qaytib chiqmaysan qamoq nimaligini bilasanmi sen it qiz bola ekansan undan ham yaxshi ko'rasan ko'radiganingni bunday gaplar kerakmas u ertaga ustimizdan shikoyat yozadi shivirladi alfiya nуи что işte? qichqirib yubordi xotin hatto qichqirayotib cho'chigan yovvoyi mushuk tek sapchida. men shu gaplarni sudda prokurorning oldida ham bor ovozim bilan bo'kirib aytaman bu iflos qamoqda o'lib ketsa kim isbotlab beradi men uyushtirganimni kim qo'limni cho'ssam xohlagan joyimga yetadi men qo'limdan kelmaydigan ishni gapirmayman alfiya yovuz xotinga to'xtang ishorasini qilib hilolani eshik sari yetakladi yo'lakdagi militsiya xodimi shovqindan bezovtalanib eshikni ochdida nima gapligini so'radi shoshmang yopishdi bo'rongul alfiyaga ikkalasi xuddi bozordagi beozor buzoqchaga talashib qolgan dallollardek tortishishdi nima istaysiz vishilladi alfiya tupuk sachratib bunaqa kelishmagandikku kameradan olb chiq rostdan u o'ldirganmikan opasimi o'zim aniqlayman dedingiz shovqindan boshliq xabar topsa ichki ishlardan dumimni tugadi chiqib keting opa rostdan bizga gap tegadi militsiya xodimi yo'l berdi bugun opasini prokuratura oldida ko'rdim opasi qotil emas shu shu telbalarcha bosh qimirlatdi xotin men ham boshqalarga o'xshab opasidan gumon qilgandim bu qonxo'rning ko'ziga qaradimu tushundim qotil to'yqunning aynan mana shu qizi men aynan mana shu qizni tug'ilganiga pushaymon qildiraman opasi kelinchak bo'lib yuraversin u yurak kasal mensiz ham erta indin baribir o'lib ketadi hech bo'lmasa tug'olmay o'ladi hilola sezdiki nuriya qamoqqa olinmagan tergovchi aldagan ko'rinadi opajon deb hiqillab yig'lay boshladi u nuriyaning do'zaxda emasligidan allanechik bo'shashib endi yig'lashingdan foyda yo'q qotil tortqiladi bo'rongul qizginaning ahvoli ruhiyasini o'zicha tushunib alfiya hilolani changaldan xalos etib kamerasiga shoshilinch qaytararkan bu voqea haqida hech kimga og'iz ochmaslikni tayinladi shu yerda qancha kun yotsang o'zim senga qarashaman endin yana smena ichki kiyimlar kerak bo'lsa uydagilaringga aytib olib keltiraman ovqatlarni ham bu yoqqa o'zim tushirtiraman deya da darig tutmadi hilola hozirgina hibsxonada qonun buzilganini tushunib turardi ammo u panjara ortida qandaydir yozilmagan qonunlar ham borligini fahmlab arz etmaslikka ahd qildi oltinchi qon to'kilgan so'qmoqda illyuzionistka hamon choyshabga burkanib yotardi choyshabni ochmasdan analigini so'raganida men aptekachingiz emasman dedi alfiya unga qo'rslik bilan qamalganingizdan beri faqat dori tilanasiz kasal bo'lsangiz menga emas tergovga chaqirishganda kattalarga ayting mahbusga analgin kerak ekan pismadon kerak ekan deb siz uchun gap eshitaymi ho'p tushundim dedi illyuzionistga o'rningda bo'lganimda o'zimni osardim nega deysanmi ayollik latofatidan insonlik qiyofasidan ayrilib urg'ochi shoqolga aylanib qolganim uchun nimalar deding bostirib bordi alfiya avval o'zingga boq tovlamachi o'g'ri qo'lingni tekkizsang uch kunda o'lasan boshini choyshabdan chiqardi illyuzianistka ko'zlarining naqadar sovuqligini ko'rib hilola seskanib tushdi men shunchaki tovlamachi emasman atrofingda tumanni ko'ryapman mendan nari tur ajal bugunoq o'zingni o'qitib tavba qilmasang kelgusi yilgacha ko'karib chiqasan alfiya murdadek oqarib ketdi so'ng eshikni taraqlatib yopib shaqir shuqur qulfladi bu kecha ayol soqchilardan hech kim smenada qolmadi ilyuzonestka eshikni taqillatib mo'ylovi sabza urgan bo'ydor xodimni chaqirdi da pul tutqazdi <laughs> dori olib keling uka onangiz qatori ayolman katakda o'tiraverib tergov beraverib boshimning og'rishidan o'lay deyapman bilaman boshim og'rigani uchun baribir tez yordam chaqirmaysiz xodimning qovog'i solindi lekin mahbusaning ahvolini tushundi shekilli pulni oldi o'n o'n besh daqiqa o'tmay eshik tuynugidan qo'l uzatdi riqsiyeva doringizni oling rahmat suv ham bersangiz ilyuzaniska dorini ichgach tashakkur bildirib karavatiga cho'zildi hilola yig'idan to'xtab bir nuqtaga tikilib o'tirardi opam qamoqdami yo qo'yib yuborishdimi o'ylardi u biroq birontadan so'rab surishtirishga jur'at etolmasdi hilola dedi ilyuzionistga meni hammamda senge, misan, sud qilishgan senga hojatxonani ravo ko'rishibdida hukm qanday bo'ldi hali sud qilishmadi avvaldan shunaqa soddamisan yoki o'zingni ravom ko'rsatish yoqadimi senga sud yelka qisdi hilola hojatxonadagi janjalni aytayapsizmi ha yuragimni aldashing mumkin ammo ko'zlarim devorlar ortini ko'ra oladi ovsarlarga bu iqtidorim illyuziya bo'lib tuyuladi laqabimni illyuzionistka deb bejiz qo'yishmagan nachora xuddi telefonistka deganday de eshitiladi rahmatli onam telefonchi bo'lgan qo'qonda hilola kameradoshidagi ruhiy xastalikni kecha payqagan edi ichki ishlar xodimlari uni sog'lom hisoblab yerto'lada saqlayotgan ekan qiz arz qilishni xayoliga keltirmagan edi ko'zlaringiz o'sha yoqni ham ko'rgan bo'lsa nega so'rayapsiz quloqlarim senikiday oddiy dimog'idan eshak qurt yog'ilgan xotinning ovozini eshitmadim u qanaqa hukm chiqardi boshim og'riyapti doringizdan bera olasizmi gapni olib qochaman degin ha mayli ma analgin bu doridan ko'p ichma hali yoshsan dorini og'ziga solayotganida hilolaning qo'li qaltiradi jinoyat qildingmi seni ikki xil sud kutadi dedi illyuzianistga biri sen bilgan davlat sudi ikkinchisi yozilmagan qonunlar asosida sud qilish hozirgina dimog'dor xotin seni sud qildi va hukm chiqardi menga hukmni aytishing kerak o'lib qolgan yigit unga jiyan ekan hilola zaif ovozda so'zladi seni qamoqda o'ldirib yuboraman dedi qayerda ishlar ekan yuristman dedi u o'zi chiqargan hukmni ijro etolmaydi hilola boshini ko'tarib illyuzaniskaga tikildi hali yozsan qancha yilga ketishingdan qat'iy nazar yashashing kerak savolimga javob negaki seni turmada ham koloniyada ham men himoya qilaman faqat bu haqda hech kimga gapirma agar til biriktirayotganimizni sezishsa boshqa boshqa kameraga olishadi keyin bir birimizni deyarli ko'rmaymiz avval qamalganimda dushanbe turmasida o'tirganman tojikistonning norak shahridagi ayollar koloniyasida brigadir bo'lganman yuzta xotin cho'k desam cho'kardi tur desam turardi o'zbekistonda ko'p o'tirmaganman hozir shu davlat fuqarosi deb o'ylashyapti şey demak endi sen bilan birga qamalaman koloniyada ham birga bo'lamiz prokurorga ariza yozsammikan konvoyning ustidan arz qilasanmi yomon fikr emas yozsang konvoy qonun oldida javob beradi bitta maqsadingga erishgan bo'lasan ikkinchisichi uni qanday hal qilasan bilmasam qamoqxonada adolat bordir dedi hilola ishonchsiz ruhda kim senga adolat yo'q deyapti lekin soqchi kechayu kunduz boshingda o'tirmaydiku bitta barakda bir yuz ellik ikki yuz xotin qiz yotadi katta zal ikki qavatli karavatlar g'ij g'ij norakda ko'z oldimda karavatning ikkinchi qavatida choyshabdan dor yasab bir ayol o'zini osgan yuzlab mahkumlardan hech kim uni qutqarib olmadi hilola o'girilib yotdi quloqlarini bekitmoqchi edi yuragi dov bermadi shu topda yana nuriyani o'yladi ish qilib opajonimni qamamagan da banogoh qayerdandir qiz bolaning yig'isi eshitilgandek tuyuldi hilola boshini ko'tarib vujudini quloqqa aylantirdi yig'i hibsxonaning dim havosini yana titratdi nima u sapchib turayotib polga yiqilib tushdi hilola hisobchi xonimimiz yig'layapti dedi illuziyonistga yegan pullari tushiga kirib chiqayotgan bo'lsa kerakda yig'i hilola temir eshikka quloq bosdi yig'i ovozi qizlarnikiga o'xshadi opam emasmikan demoqchimisan xo'mraydi illyuzionistga albatta opang emas kp o'zimiz va hisobchidan boshqa ayol zotini ko'rmayapman kechki sakkizda soqchi hilolaning kamerasiga bir tovoq osh bitta yumshoq non pomidorli salat kiritdi uyidan otasi bilan amakisi kelganmish otasi ichki ishlar bo'lim oldida sarg'ayib turganini qizini panjara ortidan chiqarib ololmasligini o'ylagan hilola ichidan ezilib yig'ladi illyuzianistka osh yeyishga undadida to'qishni o'rgataman desam o'zingcha mahmadonalik qilasan deb do'stona turtdi de. illyuziya nima ekanini bilasanmi o'zi xuddi gipnozga o'xshaydi yo'q narsani odamning ko'ziga bordek ko'rsatadi meni kun bo'yi karavotda yotadi desang adashasan illyuziya orqali ko'rinmas spitsada ko'rinmas jaket to'qib o'tiraman zeriksam devor orasidan o'tib yo'lakda kezib yuraman hatto ko'chaga chiqib ikki yuz qadam naridagi paviliondan muzqaymoq yeb kelaman senga illyuziyani birdan o'rgatmayman aks holda abadiyan turmasiga emas psix bolnitsaga jo'natishadi hilola bir cho'qim osh yemoqchi edi tomog'idan o'tmadi yo qamoqqa tushganingdan ko'ra ruhiy kasallar shifoxonasi yaxshimi pichirladi illyuzionistga qamalganidan buyon birorta yaxshi gap yaxshi taklif eshitmagan hilolaning vujudini chirmagan tushkunlik iplari battar chuvalashdi u ruhiy kasal degan nom olishni zinhor istamasdi biroq haliddan ozodlikni shunchalik qo'msay boshlagandiki qishlog'ini uyini ota onasini ruh oldida ko'rib kelishga ham tayyor edi oltinchi trek ertasiga hilola bir narsadan xursand bo'ldi opasi qamoqqa olinmagani rost ekan baslining o'limida faqat hilola javobgar deb topilib yolg'iz sud qilinadigan bo'libdi dastlab vaslining hilolaga yetkazgan jarohatlari xususida hujjatga qayd etish uchun sud tibbiy ekspertizasida tekshiruvdan o'tkazishdi tergov jarayoni oxirlab qolganida ya'ni vaslining o'limidan so'ng ikkinchi hafta hilola tez kunlarda tuman ichki ishlar bo'limi hibsxonasidan abadiyan turmasiga jo'natilishi ma'lum bo'ldi odatda tuman ichki ishlar bo'limida maqbuslarni uch kundan ko'p ushlab turishmasdi turmaning olisligini hilolaning ishi aniq va tez bitishi ma'lum etilgach boshliqlar tergovni tugatib turmaga bir yo'la yuborishga rozilik berishdi keyinchalik jinoyat ishi yuzasidan savollar tug'ilib qolsa yoyinki sudga chaqirishsa konvoy mashinasida uni abadiyandan tuman markaziga olib kelishlari mumkin edi endi hilola giyohvandlik ruhiy sog'lomlik kabi tekshiruvlar bilan birga ginekolog nazoratidan ham o'tishi lozim edi u abadiyan turmasiga qiz bola holida jo'natilayotgani go'yoki alohida qizil ruchkada shaxsiy varaqasiga yozib qo'yiladi haqiqatan panjara ortidagi hilolaga noyob jonzotga qaragandek qiziqsinib tikilishardi yosh qizning odam o'ldirib qamalishi tumanda kam uchraydigan voqea edi hilola tez orada militsiya va prokuraturadagi erkaklarning nigohlariga ko'nikdi birinchidan bu nigohlardan qayerga ham qochardi ko'nikmaslikdan o'zgasi og'ir ikkinchidan garchi g'alati boquvchi erkaklar ko'p uchrasada hilolaga tushuntirib qo'yishdi militsiya va prokuratura xodimlari uchun bu ayol bu yosh qiz degan tushuncha birlamchi emas ularning qarshisida falon qishloqdagi falonchining o'n to'qqizga kirgan turmush qursa keng uyning kelinchagi bo'ladigan qizi emas odam o'ldirishda ayblangan jinoyatchi turibdi hibsga olindimi u mahbus sud hukm chiqarib qamoqqa yubordimi u mahkum mahbusu mahkumlarning ayol zotidan ekani ma'lum bir holatlardagina hisobga olinadi hilola o'ylardi bu falsafani kim to'qib chiqardi ekan menga mahkum deb qarashlari rost bo'lsa nega ularning ko'zlarida boshqa ma'noni ko'ryapman bu ma'no mening yosh qiz ekanimni anglatadi yosh qiz bu odam degani odamni esa butunlay boshqa mavjudotni eslatuvchi mahkum degan so'z bilan atashlari yaxshimikan yo'q ular xotinlarga qizlarga murojaat qilgandek munosabatda bo'lishlarini bir soniya ham unutmasliklari kerak bo'lmasa to'rt devor orasida kimga aylanaman o'zing insof ber ey xudoyim ertalabki nonushta payti jamola qulog'iga engashdi bahrom va bugun sizni qishlog'ingizga olib boramiz jinoyat sodir etilgan joyda suratga tushirishimiz kerak bugun yalt etib qaradi hilola u davron va gulbahorning to'yini o'yladi to'y arafasida meni qishloqqa kishanlangan holda keltirishib rasmga tushirishsa videoga olishsa ertaga to'yda qizlar nimalar deyishmaydi shundoq ham qamalayotganimu davronning dugonamga uylanayotgani elga doston bo'lsa o'lganim durust emasmi ha ishingiz oxirlab qoldi sud yaqin abadiyanga ham shu hafta ketasiz dedi jamola hilola buxankani zo'rg'a chaynab choyni qiynalib yutdi necha kundirki qishloqqa suratga tushishga borishdan qo'rqayotgan edi qon to'kilgan soy bo'yida suratga olishlarini shunchalik xohlamasdiki butun qishloq hatto sinfdosh dugonalari tomosha qilishadigandek edi voy hilolani soyga olib kelishibdi tavba qildim bitta melisa yigit o'zining qo'liga hilolaning qo'lini kishanlab olganmish qochib ketmasin deganda de, hilola ozib cho'ptay bo'pib qopdi basli akani qayerda urganini qo'li bilan ko'rsatdi melisalar rasmga tushirdi balki gulbahor ham soy bo'yiga tushar unga ergashib davron ham kelar tergovchiga arz qilmoqchiman dedi hilola nima gap bir qoshi ko'tarildi jamolaning men opamni o'zimni bir vahshiydan himoya qilganman xalqning dushmaniday hammaga tomosha bo'lishim nega kerak hilolaning ko'zlarida yosh halqalandi qamalib ketayotganimning o'zi yetadiku nima kerak qishlog'imga sharmanda qilib meni opajon iltimos qishloqqa olib borib rasmga tushirishmasin meni bunchalik xo'rlashlari insofdanmi arz qilib o'tirmang bu arz o'tmaydi nari ketdi soqchi xotin jo'nash vaqti o'n deyishdi hilola kamerada yolg'iz edi yostiqqa yuzini bosib jamiki dard hasratini to'kib yig'ladi opasi uchun ko'rsatgan qahramonlik naqadar qimmatga tushayotgandi va u o'tmishidayu bugunida boshqa yo'lni ko'rmayotgandi ham aksiga olib kamerada dardiga dardkash bo'ladigan odam yo'q illyuzionistka va hisobchi xotinni kecha viloyat ichki ishlar boshqarmasiga tergovga olib ketishgandi hali qaytishmadi u yoqda tergovi cho'ziladiganlar boshqarma yer to'lasidagi hibsxonada ikki uch kun qolisharkan tun bo'yi yolg'iz o'tirgan hilolaning ko'zlari kirtayib vujudi suvsagan guldek so'lidi bugungi yig'i battar holdan toydirdi temir eshik tuynigi sharaqlab ochilganida hilola joyingdan tur degan buyruq yangrashini kutdi jinoyatchilarni vaqtincha saqlash xonalarida turmadagidek uzu kun yotishga qo'yishmasdi biroq mo'ralagan jamoli ekan u mehribonlik bilan koyidi nega yig'layapsiz qishloqqa ko'zlaringiz qizarib borasizmi qani bas qiling tez ha hilola bu yog'ini o'ylab ko'rmagan ekan soy bo'yiga abgor holda boradimi endilikda u har jihatdan o'zi uchun jon jahd ila kurashib yashamog'i lozimligini angladi yig'lamaslik ham g'alaba edi soat o'nda jamola kameraga kirib dedi mana bu boshqa gap turing sayrga chiqasiz suratga tushirish tushdan keyinga qoldirildi hilola oz bo'lsada yengil tortdi bugun havo dim emasdi har kungi muzcha kukulashiga chumchuqlarning sho'x chug'ur chug'uri jo'r bo'ldi mashinalar ham hurlik davridagidek militsiya binosi ortidagi katta ko'chadan turli tuman signal chalib o'tardi ichki ishlar bo'limiga qo'shni bo'lmish hovlidan esa qizchaning shodon qiyqirig'i quloqqa chalindi nima uchun qoldirildi deya devorning narigi tomonidagi hovlilarning mevali daraxtlariga ko'z tashladi hilola militsiya faqat siz bilan shug'ullanadimi miyig'ida kuldi jamola sizdan boshqa qiladigan ishlari tiqilib yotibdi hilola agar vaqt orqaga qaytsa uni o'ldirarmidingiz bilmasam hilola feruza osmonga tikildi u haqda o'ylamay qo'ydim men boshqa odam bo'lib qoldim qanaqa boshqa odam hamma narsasini yo'qotgan qo'ysangizchi yoshsiz navniholsiz sizni hech kim o'limga hukm etayotgani yo'q jazo muddatini olasiz koloniyada bir necha yil muddatingizni o'taysiz amnistiya degan umumiy avflar bor keyin o'z hayotingizni qurasiz qamoq vahshiylar makoni emas qaysi davlat o'z jamiyatiga vaxshiylarni yetkazib beruvchi muassasa quradi hech qaysi bir gap aytaymi siz hech nima yo'qotmagan baxtli qizsiz men baxtlimanmi hayron bo'ldi hilola bunga shubham yo'q chunki siz uchun hammasi oldinda qamoq o'tadi ketadi baxt uyini qurish haqida o'ylang yillar davomida meni sevgan yigit shu hafta balki xuddi shu bugun yaqin dugonamga o'n yil birga o'qigan sinfdoshimga yana deng qo'shnimga uylanyapti oho' bir yo'la uchta xotin olyaptimi hazillashdi jamola yo'q hammasi bitta qiz hilola qamalganidan buyon ilk marta kulimsiradi lekin bu siniq kulimsirash edi xo'sh xo'sh eshitaylik u sinfdosh dugonamga uylanayotgan ekan demak sinfimiz qizlari to'yda g'iybatimni qilishlari aniq shuni o'ylasam hilola darrov ko'zlarini yashirib hasratli uh tortdi jonimdan to'yib ketaman ko'p qizlarga bahona topildi sadoqatli dugonalaringiz yo'qmi nega g'iybat haqida o'ylab siqilyapsiz yaxshi narsalar xayolimga kelmayapti opangizni qutqarganingizdan xursand emasmisiz bilmasam hilola tiz bukib o'tirdi da yongan gugurt cho'pini oldi va chang qoplagan asfaltga nimanidir chiza boshladi xaloskor inson na g'iybatni na tanqidni o'ylaydi dedi jamola e'tibor bersangiz tanqidlaru g'iybatlarga tupurgan kishilar ko'proq o'sadi odam o'ldirganlar ham o'sadimi qayrilib qaradi hilola militsiya xodimi sifatida sizni botqog'ingizdan tortib chiqaryapman xolos bosh chayqadi jamola qamoq bu g'arq bo'lish emas g'arq bo'lish bu tushkunlik jamola ko'z qisib qo'ydi mana atrof baland devor ammo osmon tiniq ko'kka surat chizib bo'lmaydi yerga chizish mumkin yer kimgadir hosildor dala kimgadir ravon yo'l kimgadir qabr kimgadir sabr maslahatim tushkunlikka tushmaslik uchun oyoq ostidagi shu zaminni ko'proq o'ylang atrof qo'rqinchli bo'lishi mumkin lekin yer hamisha bir xil doim unga qarang sotilmas sodiqligini o'ylang odam qayoqlarga bormasin baribir yer ko'tarib yuradi yer odamni hech qachon tashlab ketmaydi jamola sigaret tutatdi chekasizmi hilola yo'q necha yilga qamab yuborishlaridan qat'iy nazar chekmang dedi jamola chekish o'zbek qiziga yarashmaydi riqsiyeva meni metiska deb so'kkanida bildingizki qonim ikki millatniki chekish aslida millat tanlamaydi jamola tuman ichki ishlar bo'limining g'ishtin devorlar bilan o'ralgan orqa hovlisining chekka burchaklarigacha ko'z yugurtirdi da magzun tortib dedi mening oilam yo'q turmushga chiqmaganmisiz chiqqanman erim qizcham bor edi jamola sigaretni bosib bosib tortdi bir kechada o'ldirib ketishgan kim konvoychi qahrli tusga kirdi buni bilishingiz shartemas kechirasiz shuning uchun aytyapman siz baxtlisiz nima yo'qotdingiz o'zi menga nisbatan olib qaraganda hech nima yoshlik ozodlik kelinchaklikmi ular farzand oldida hech qanday yo'qotish emas peshin chog'i kamera eshigi ochilib jamola basavlat xodim va sochlariga oq oralagan boshliq ko'rindi hozir qishlog'ingga jo'naysan dedi boshliq qoida bo'yicha jinoyat joyida suratga tushirishimiz kerak yig'lab siqtash to'polon ko'tarish bo'lmasin kelishdikmi ortiqcha harakatning umuman foydasi yo'q buning ustiga qiz bola narsasan o'zingni yaxshi tutsang turmada ham yaxshi qarashadi turma boshlig'iga shaxsan o'zim qo'ng'iroq qilib aytib qo'yaman xo'pmi Xo'p, bosh egdi hilola ular ichki ishlar bo'limi yer to'lasidan chiqib orqa hovlidagi garajlar oldida shay turgan mashinalarga o'tirishdi jamola 5-6 chog'li erkak xodim papka tutgan fuqaro kiyimidagi kishi o'ndan ziyod odam uchta mashinaga joylashdi hilola o'zini xavfli jinoyatchi o'rnida ko'rdi qancha mashina xodim vaqt qog'oz sarson jinoyatchilar jamiyatga nechog'lik moddiy zarar yetkazishlarini tushungandek bo'ldi ma oyna o'zingni tuzatib ol ko'zgucha tutdi jamola militsiya mashinalari tuman markazidan jonajon qishloq yo'liga burildi hilola bu yo'ldan bayramlarga necha bora kelgan u anavi uzumzorlardan o'quvchilik davrida a va b sinf birgalikda uzum terishardi davron bir qarindoshining otini minib hilolaga xat tashlab ketardi Loyiqa ariq yoqalab viqorla tizilgan tollar ostida tuproq yo'l bilqillab yotibdi koreyslarning piyoz dalasidan qaytishayotganida bir safar sho'xliklari tutishgandi ishtonlarini tizzagacha ko'tarib dugonalari bilan tuproq kechishgandi-ya. og'iz burniga ro'mol tang'igan gulbahor rosa changitib shataloq otib yugurganida tollar panasida o'tirgan traktorchilar kap katta qizning qilig'iga ichaklari qotib kulishgandi besh daqiqada asfalt yo'lning o'ng chetidagi artizyan uychasiga yetadilar oqqa bo'yalgan to'rt besh yil burun nuriya opasini shifoxonadan olib kelishayotganida mashina buzilib qolgandi artizian uychasining muzdek quvuridan zilol suv ichgandi opasi ham bir ikki qultum yutib mazzaya degandi nuriya hozir nima qilayotgan ekan ishqilib baxtli bo'lsin da hamma keladimi dedi hilola o'sha yerga soyga bizdan boshqa it ham deb javob berdi erkak xodim hilola qishloq ahliga tomosha qovoq bo'lmaslikni aslo dil tilagan ekan soy bo'yidagi tashlandiq xonada hech zog' yo'q edi biroq shamol davronning uyi tomondan to'y qo'shiqlarini uchirib keldi yigitlar tezlashtiringlar dedi guruh boshlig'i tezroq ketaylik rayonda ish ko'p bu deyman to'y bo'layotgan ekanda ana o'rtoq uchastka nozirimiz ham qorasini ko'rsatdi dedi bir xodim to'yga kirganga o'xshaydi yurishi boshqacha hilola shu oyning oxirida davron va gulbahorning to'yidan boshqa tadbir yo'qligini o'ylab karnaylar sadosiga quloq tutdi yilama muhabbat yilama sen jilasang bo'lama va qo'shiq yakunlanib xonandaning ovozi eshitildi marhamat rais bova jamola va hilolaning qo'li bir biriga kishanlangandi konvoyning izidan soy bo'yiga tushib borayotib butun vujudi quloqqa aylandi kelin kuyovning ismlari hozir aytiladi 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 mana o'rtakkash gapirmoqchi hilolaning ichida iltijo tug'ildi ey shamol xiyonat qilma kimning to'yi bo'layotganini bilay men tomonga es shamoljon o'ksik qalb sohibasining zorini shamol eshitdi to'y shovqini yetib keldi bugun davronjon va gulbahor oylarning nikoh to'yi ekan ularga yana bir marta baxt tilab so'z navbatini kelinning dugonasiga beramiz hilolaning ko'zlaridan dona dona marvarid to'kildi yantoqzor oralagan so'qmoqning quyoshda qurib qolgan tuprog'ida tuya tuyachumolilar tentirab yurardi ko'z yoshlardan mitti mitti qora nuqtalar paydo bo'ldi oq tuproqda u vasli hujum qilgan joyni qo'li bilan ko'rsatdi suratga tushirishdi so'ngra vasliga og'ir jarohat yetkazilgan chim ustiga ham qo'lini begiz qildi ko'zlaridan shashqator yosh oqish to'xtamasdi taqdir yo'llarining ko'z yosh kechib o'tiladigan manzillariga yetganda irodasi baribir pand berdi biroq hilola bugun g'olib edi axir nuriyani qamoqdan qutqardi qolaversa davronning muhabbati yolg'on ekani ham batamom fosh bo'ldi agar hilola badavlat odamning qizi bo'lganida davron unga uylanardi hilola bir umr yolg'on muhabbatga ishonib yashardi qishlog'ingdan mardlarcha ket o'zing tanlagan yo'lni nomardlik deb hisoblamas ekansan nega ko'z yosh <laughs> to'kasan dedi u o'ziga o'zi so'qmoqdan ko'tarilib mashinalarga yaqinlashganlarida xalloslab chopib kelayotgan xotin qo'l silkidi oraliq masofa yuz qadamdan ortiq edi hilola boshidan ro'moli uchgan ayolni tanidi tanidiyu ko'zlariga ishonmadi onasi ko'ngli sezdimikin yo melisalardan birortasi bugun suratga tushirishlarini aytdimikan kechikdi onam bechora kechikdi de. to'xtanglar nolayu fig'on qildi onayzor mashina motori o't olgach ikki haftadirki panjara ortida na otasini na onasini ko'rgan mahbusa qiz mashina oynasiga peshona tirab telbadek tikilib qoldi shafqatsiz temir mashinalar gurullab yo'lga tushdida ko'prikdan o'tib tuman markaziga shamoldek yelib ketdi tergov jarayonlari yakunlanmaguncha oila a'zolar bilan uchrashuv taqiqlangan edi hilola qishlog'i bilan xayrlashmadi ham men ketdim alvido qishlog'im dedi anchadan so'ng yettinchi trek yettinchi turmaga jo'natishdan avval bu kecha ham illyuzionistkani viloyat markazidan qaytarishmadi hilola kechqurun tutib kelinib qo'shni kameraga qamab qo'yilgan lo'li xotinlardan boshqa ayol zotining ovozini eshitmadi soqchilar tez tez eshik tuynugini ochib hilolani kuzatishar hatto bahromova deb o'rindan turg'azib yana yotishga ruxsat berishardi qiz o'z joniga qasd qilishi mumkin deb ularni ogohlantirishgan ekan ertalab bu gap qulog'iga chalingan hilola nega o'zimni o'ldirar ekanman deb xayolidan o'tkazdi qandaydir betayin vaslining kasofatiga o'zimni osamanmi yo davron dugonamga uylanganiga chidayolmayapmanmi ular kim menga ha men bugundan boshlab o'zim uchun qattiq kurashaman qamoqxonadagilar ham menga o'xshagan xotin qizlar u yoqqa boray hech kimga haqqimni berib qo'ymayman yulishsa yulishaman bo'g'ishsa bo'g'ishaman qamoqdan men avvalgi hilola bo'lib emas haq huquqini tanigan o't olov hilola bo'lib chiqaman yurganda poshnamdan o't sachraydi o'shanda vasliga o'xshagan piyonistalar xiralik qilish nari tursin yonimga ham yaqinlasholmaydi pul topishni ham qoyillatadigan bo'laman boyligimni emas o'zimni sevadigan yigit bilan turmush quraman kelajakda qizlarim ovloq soy bo'yida tentirab birovlarning hammomiga bormaydi hech nimaga zoriqmaydi farzandlarimga ola qaragan kimsalarni sog' qo'ymayman o'g'illarimni hech kimga sabab besabab ozor bermaydigan qilib tarbiyalayman aroq ichmaydi sigaret chekmaydi illyuzionistga kelgan kuni alfiya va uch erkak xodim hilolani tibbiy tekshiruvdan o'tkazish uchun tuman shifoxonasiga olib borishdi yo'lda hilola nega riqsiyevani boshqa kameraga qamashganini so'raganida konvoychi xotin aftini bujmaytirib ola qaradi endi u bilan bitta kamerada yotmaysan biz bilmay qo'zichoqni bo'rining qafasiga qamabmiz zubayra opani bo'ri deyapsizmi boshqarmadagi tergovda uning kalla kallakasarligi isbotlandi dedi alfiya qo'lini tomog'iga arra qilib yaxshiyam kechasi seni o'ldirib qo'ymabdiya rentgenda o'n chog'li xotin xalaj navbat kutishayotgan ekan odamlar orasida ariston keldi degan shivir shivir tarqaldi shifokorlar hilolani navbatsiz rentgen qilish uchun boshqalarga nariroq turishni buyurishdi o'tgan yili qo'shnimning o'g'lini abadiyan turmasiga olib ketishgandi bir oyda o'ligi qaytdi dedi shifokor alfiyaga dahshatli turmada hozir ahvol qanday ekan o'tgan yili dedi bunga javoban alfiya mening qo'shnimning o'g'li ham o'ldi qishloqdagi qarindoshlarinikiga borgan ekan eshakdan yiqilibdi diqqi nafas turmada ajali yetadimi jannat makon qishloqda eshakdan yiqilib o'ladimi bu har kimning o'z taqdiri meni kechirasizku birovlarning taqdiridan to'n bichganlarni yoqtirmayman ajali yetdi tamom ortiqcha gapning keragi yo'q militsiya formasidagi qo'r xotindan turmani so'rab pushaymon yegani shifokorning qizarib ketganidan ma'lum edi abadiyandan gapirib yuragidagi vahima urug'iga suv quygani uchun hilola ham undan achchiqlandi turmaning qiyinchiliklariga yigit kishi chidolmaganda yosh qizning ahvoli nima kecharkan demoqchi edim shifokor qog'ozlarga yozayotib uzr xoh gapirindi taqdirdan to'n bichib menga nima zaril abadiyanga yuborayotgan mahbuslaringiz asosan erkak kishilar nima ham derdim achinaman bu qizga hilolaning fikr xayolini darrov yo'lakdagi ayollarning nigohlari zabt etdi militsiya xodimlari qurshovidagi kishanlangan qizga ular yuqumli kasalni ko'rgan kabi hadaksirab qarayotgan edilar bir jinoyat qilgandirki qamalyapti gul qizni so'laqmonday erkaklar o'z uz o'zidan qamoqqa olishmas nihoyat <imitabiliyat>, 50 yoshlardagi ustarali xotin chidayolmay dedi voy bolajonim ey yoshgina boshing bilan nima ish qilib qo'yding hilolaning mehrga tashna yuragi ezilib bir og'iz gapira olmas, xijolatdan bo'lari bo'lgan yer yorilib yerga kirib ketishni xohlardi jerkindi alfiya va hilolaga achchiq tarsaki tushirgandek bo'ldi nima dedi yonidagi juvon tomon bosh solintirdi ayol odam o'ldirganmish ena juvon og'zini bekitdi shu qizmi yoqa ushladi ayol astaroq gapiring janjallashib ketmasin odam qo'rqadi bunaqalardan boshqa xotinlar ham yosh qizning odam o'ldirganidan hayratlanishdi ayrimlari qovoqlarini uyib to'ng'illashdi qamalgan xotin qizlardan el o'zini qanday olib qochishini hilola yurak yurakdan tuydi konvoy rentgenxonadan chiqib narkodispanserga jo'nadi hilola nasha chekish u yoqda tursin shampan vinosidan bir qultum tatib ko'rmagandi kecha to'yi bo'lgan gulbahor va bir necha sinfdosh dugonalari shampandan oz moz ichib turishardi vasli o'lgandan keyingi kunlarda ham tahlil topshirtirishgandi psixiatr qabuliga kirishdi soppa sog' ekanini hilola shifokorga isbotlashni qasd etmagandi albatta suv hilola qazigan ariqdan oqaverdi nuriyani yana shubha gumon ostiga qo'yishdan qo'rqardi u qanaqa filmlar ko'rasiz ko'zoynak ustidan qaradi psixiatr har xil dedi hilola masalan o'tgan kunlar hozir amerika filmlari keng tarqalgan ba'zilarining bosh qahramonlari siz bilan tengdosh qizlar ular hayotga hayolat ko'zgusidan emas real qarashadi dangal dangal gapirishadi haq huquqlarni ham shartaklik bilan talab etishadi hatto o'zlarini himoya qilish uchun astoydil aytmoqchimanki jon jahlari bilan kurashadi har qanday qo'rqoqlikni andishalikni yig'ishtirib chetga surib qo'yadi bugungi kunda kumushdek bo'lishi kerakmi yoki amerika filmlaridagi sho'x shaddod qizlardekmi bilmasam menga kumush yoqadi ko'zingizga qarab aytaman siz ужас yoki manyaklar haqidagi filmlarga ko'zingiz tushgan ikki uch marta bo'lsa ham yanglishmayapmanmi hilola yanglishmayapsiz ma'nosida bosh chayqadi qo'rqmang vahshiylik namoyish etiladigan kinolarini tomosha qilganingiz uchun hech kim sizni jazolamaydi qaytanga foydasi tegib sud yengilroq jazo berishi ehtimoldan xoli emas negaki umuman yoqmaydigan buning ustiga badbo'y hid taratayotgan mast yigitning kaltaklaridan eng muhimi ertaga ertalab to'y bo'ladigan opangizning nomusiga tegmoqchi bo'lganidan g'azablanib beixtiyor film qahramonlaridan kuch olgansiz o'shanaqa paytda kino hayolga keladimi to'g'ri qaysi kino qahramoniga taqlid qilsam ekan deb o'ylab o'tirilmaydi kishining o'zi ham to'liq anglamagan holatda beixtiyor kinodagi xatti harakat shaklini tanlaydi ruhiyatimiz qolibga tushmaydigan bo'lib ko'rinsa ham u har doim o'ziga andoza axtiradi gapiring hilola melodramalardan tashqari qanday trillerlar ko'rgansiz bu gapingizga tushunmadim dedi hilola qiz bola qattiq asabiylashib erkak kishiga qichqirgancha tashlangan lavhalar yodingizdadir tasodifan ko'rib qolsam chiqib ketganman eslaysizmi o'shanaqa lavhalarni ha yigit sizni urib yiqitganidan keyin himoyasiz qolgan opangiz yo'l to'sarning qo'lida dod solganida xayolingizda qanday o'y chaqnaganini aytib bera olasizmi birinchisi qishloqqa yugurib borib odamlarni yordamga chaqirish ikkinchisi qo'lingizga ilingan narsa bilan zo'ravonni urish uchinchisi opangizni yetaklab birgalikda qochish qaysi biri ikkinchisi dedi hilola nega aynan ikkinchisi nahotki yigitni insofga chaqirishning iloji bo'lmasa u yerda bahs emas hayot uchun jang bo'layotgandi hilolaning a'zoy badaniga muz yugurdi qochib qutilib boshqalardan yordam kutib bo'lmasdi men uni o'ldirdim amerika kinolariga umuman taqlid qilmaganman nega sochlaridan tortib yuz ko'zini tirnab tashlashni emas aynan tosh bilan boshiga to'xtovsiz hatto hushidan ketganidan keyin ham ayamasdan urishni o'yladingiz tosh bilan emas g'isht sinig'i bilan urganman bunaqa savolni tergovlarda ko'p eshitdim javobim o'sha o'sha jahlim chiqqanidan o'zimni bilmay qolaman hech nimani o'ylab o'tirmaganman o'rnimda bo'lganingizda siz ham shunday qilardingiz o'rningizda kumush bo'lganidachi qaysi kumush dedi hilola peshonasini tirishtirib siz yoqtirgan o'tgan kunlar filmidagi u o'lgan dedi hilola amerikalik shaddod qizlarchi ularni tanimayman tanishni ham istamayman kumushga havas qilmaysiz unga o'xshashni zarracha istamaysiz dedi psixiatr kumushni kimdir eslatsa eslaysiz opangizga hujum qilgan yigit ham sizga eslatgan kumushnimi ensosi qotdi hilolaning odam o'ldirishni deya ko'zoynagini qovoqlariga yopishtirdi psixiatr sizni ruhiyati soppa sog' ham kasal ham deyolmayman qog'ozga sog' deb yozaman bir jihatdan qo'rqaman agar yigitning boshini shaxsan o'zingiz pachoqlagan bo'lsangiz bu hol yana takrorlanishi mumkin takrorlanishi deyapsizmi ha qamoqxonada shallaqa mahkumalar jig'ingizga tekkanda de. dedi psixiatr qog'ozlarni to'ldirishga kirishib laboratoriyadagi qon tekshiruvidan so'ng konvoy mashinasi tuman tug'ruqxonasiga burildi tug'ruqxona binosining bir qanotida ginekologiya bo'limi joylashgan edi erkak soqchilar yo'lakda qolishdi alfiya va hilola bir biriga kishanlangan holda ichkariga kirishdi yechinishga uyalaman deb qon qilma tibbiyotda uyat puyat bo'lmaydi qulog'iga quydi alfiya aytishicha ikki yil muqaddam turmaga yuborishdan avval bir mahbusa qizning iffatini tekshirmoqchi bo'lishganida dori darmon stolini ag'darib tashlagan emish kpzga qaytishgach jazosiga uch kecha kunduz pol yug'dirishibdi uyidan kelgan ovqatlarni kiritmay qo'yishibdi hilola to'qqizinchi sinfda shamollaganida onasi bilan ginekologiyaning eski binosiga bir qavatli g'ishtli shifoxonaga kelgan edi qanday xushmuomala edi ginekolog ayol hilola biroz uyalgandi xolos biroq hozir xonada erkak ginekolog o'tirardi to'ladan kelgan qizil yuzli hamshira hilolaga kushetkani ko'rsatib oyog'ini uzatib yotishni buyurdi hilola yalt etib erkakka qaradi u kishi chiqib ketsin zaif tovushda iltimos qildi mahbusa senga nima degandim tirsagi bilan turtib ilondek vishshilladi alfiya tomoshangni boshlama kechirimlarimni qaytarib olib kuningni ko'rsataman yoting dedi hamshira buyruq ohangida lekin ko'zlarida qo'rquv o'ynadi u ro'parasidagi qizni ho'kizdek yigitni vahshiylarcha o'ldirgan yovuz qotil deb bilardi bo'ling o'rnidan turdi shifokor vaqtimiz tig'iz ishimiz ko'p bu yerda bemorlar yo'qligiga hayron bo'lmang sizdan oldin o'n beshta kasalim navbatda edi ruvddan qo'ng'iroq qilishib sudlanayotgan qizni konvoy olib boradi ishini tezroq hal qilib beringlar kasal pasallar boshqa yoqqa chiqib turishsin deyishgandi bo'sh xonalarga kiritib qo'ydik kutayapti bechoralar shifokor kushetkaga yaqinlashdi qani dedi qo'lidagi ruchkasini kushetkaga yod ma'nosida silkib ko'rgan kunlarimga ming la'nat hech kimga eshitilmaydigan ovozda qarg'andi hilola ginekologiyadan chiqqanida xo'rligi kelib unsiz yig'ladi tibbiy tekshiruvlar xotima topgandi to'yib yig'lash uchun oqshom tun va tong xizmatga muntazir edi har qalay shifoxonalarda to'polon qilmagani uchun hilolani hibsxonada jazolashmadi faqat temir eshik tuynugidan tez tez mo'ralashardi o'zimni osishimdan buncha ya uf tortdi hilola sakkizinchi abadiyan turmasi yana bir kun yolg'izlikda o'tdi tergovchi yoki advokat kela qolsachi deb o'ylay boshladi asosiy tergov yakunlangandi tergovchining so'roqqa tutishi yoinki advokatning bir maromdagi mayin so'zlashi uning uchun zerikishga qarshi muolajaga aylangandi biroq endilikda na militsiya bo'limining yuqori qavatidagilar na prokuratura yo'qlardi biror dalil yuzasidan savol tug'ilsa tergovchi hibsxonaga tushib tergov kamerasiga chaqirib qo'ya qolardi advokat ham qolgan kuchimni sudga asrab qo'yaman hozirdan qattiq chiranib holdan toyishni xohlamayman degandek gum bo'ldi hilola uy sog'inchi zerikish va misli ko'rilmagan darajadagi xo'rlik tuyg'usidan ezilib bir burchakda qo'nishib o'tirardi xo'rlik tuyg'usining yanada chirmashishiga davron va gulbahorning asal oyi ham sababkor ekanini o'zini tahlil qilganida anglab yetdi taqdiri sal o'zgacha evrilganida hozir atlas ko'ylak zar do'ppidagi kelinchak bo'lardi ajib taqinchoqlar taqqan ixtiyorida bir dunyo pardoz andoz xazinasi hamma havas qilgan hurmatdayu izzatda oyog'i olti qo'li yetti bo'lib yor uyida supurib sidirib kuydirib pishirib yurardi davronga turmushga chiqmasa ham kimgadir kelinchak bo'lardida axir o'n to'qqiz yoshda kelinlik baxti nasib etadiku qancha qizlarga nuriyanikiga borardi kuyovi bilan gul gul ochilib ehtimol bir yildan so'ng chaqaloq ingasi tutardi dunyoni turmush qurganida kelgusi yil ukachalarni jiyanchalarni emas farzandini bag'riga bosishini o'ylab hech o'zini tiyib ololmadi enajon qanday kunlarga qoldim sakkiz o'n yildan keyin kim ham uylanardi menga odam o'ldirgan qamalib chiqqan qari qiz bo'laman bo'g'zidan otilayotgan faryodini hilola zo'r bazo'r yutdi peshonasiga bitmagan charog'on hayotni o'ylash ham baxtsizlik ekaniga amin bo'ldi boyaqish mahbusa atrofi to'rt devor temir eshik panjarali deraza orzular ham azob berardi o'lik makonda tushida abadiyan turmasini ko'rdi turma terak bo'yi baland devor bilan o'ralganmish zil zambil temir darvozadan kirilgach ulkan ulkan tosh devorli xonalardan o'tib ketaverishibdi necha necha xonalar ortda qolib necha necha panjarali eshiklar gumburlab qulflanibdi ehe qachon qanday qaytib chiqaman deb yig'labdi hilola rentgendagi shifokor ayol ham yurganmish qo'shnimning o'g'li turmaning qayerida qanday holatda o'lgan ekan deb naqs bosgan qorong'i burchaklarga sinchiklab qararmish kalamushlarmi o'lgan mahkumlarning ruhlarimi alla nimalar chirqillarmish birdan shovqin suron ko'tarildi hilola cho'chib uyg'ondi dastlab u abadiyan turmasiga kelib qolgandek dam eshikka dam ikki qavat panjara o'rnatilgan derazachaga xavotirla tikildi tuman ichki ishlar bo'limidagi o'zining oltinchi kamerasi ekanidan yengil tortdi uchinchi haftadirki u yotibdi shu yerda kpzda bir necha kun hibs etiladiganlardan farqli o'laroq hilola va bir necha erkaku ayol mahbuslarga shart sharoit qilib berishgandi ikki mahal issiq ovqat yakshanba kunida hammom shunday esida bu yer haqiqiy turma emasdi aholi cho'miladigan hammomga olib borishardi kasal bo'lib qolganlar tuman shifoxonasiga konvoy bilan jo'natilardi abadiyan turmasi esa mahbuslarni saqlash uchun ixtisoslashgan muassasa bo'lib ichkarisida hammom kir chirni yuvish sanitariya qismi kabi inson uchun zaruriy bo'limlarga ega edi koloniyaga ketgunlaricha u yerdagi ikki qavatli karavotlar qo'yilgan tor kameralarda mahkumlar oylab eng baxti qarolari yillab yotishardi bitta xonada yillab yotish aytishgagina oson edi shu sabab turmadagilar zonaga mahkumlar koloniyasiga tezroq jo'natishlarini orzu qilishardi hilola qamoqqa olinganida abadiyan turmasi o'z faoliyatini boshlaganiga oltmish yildan oshgandi biroq uning shart sharoitlari tuman ichki ishlar bo'limi yer yerto'lasidagi vaqtincha saqlash hibsxonasidan yaxshi bo'lsada hech kim orzu qilmaydigan balou qazolar saltanati edi shuncha vaqt yotdimku ayovhannos solardi bir ayol hilolaning tushiu hushi o'rtasiga rahna solib birinchi sudimga to'rt kun bor abadiyanga yuborishlaring shartmi sudxona bir qadam kpzdan qatnayveraman jon ukalar hisobchi xotin yana to'polon ko'tarayotgan edi hilola gap abadiyan turmasi haqida ekani uchun sergak tortdi oxir ah, oqibat turmaga jo'natadigan bo'lishibdida e gapni ko'paytirmang baqirdi xodim sudga o'sha yoqdan olib kelishadi deb de, ming marta aytishdiku sizga borsam olti oylab qolib ketaman la'natlar bo'lsin abadiyan turmasiga e, işte, eshitmaganmanmi u yerdagi ahvolni ko'ra bila turib o'zimni do'zaxga tashlaymanmi menga o'xshagan opalaring bordir amma xolalaring bordir xodimlardan biri boshliqni chaqirdi nasiba Bakırdı, gattı, sizne, Sudgeçe, bu nima tomosha baqirdi yoshi katta erkak qanday qilib sizni kpzda olib qolaman sudgacha turmaga borishingiz shart bu yerda bir kun tugul bir soat ham qolmaysiz tumanda sizni ko'pchilik mana shu yigitlar ham yaxshi tanishadi bankka kimlarning ishi tushmagan nasiba buxgalter turmaga bormayman deb yig'labdi degan gap kerakmi sizga o'zingizni sharmanda qilmasdan indamay chiqing mashinaga qo'llaringizni qayirib sudrashlarini xohlaysizmi boshimga yetdilaring dedi hisobchi xotin bo'shashib mayli mening ham xudoyim bordir umrimning oxirigacha abadiyan turmasini ham meni u yerga tiqib qo'yganlarni ham qarg'ib o'taman sakkizinchi trek bu voqeaning ertasiga oltinchi kamera eshigi ochildi jamolani ko'rib hilola sevinib ketdi gohida tund qiyofaga kirsada shu ayol yaxshi edi narsalaringizni yig'ishtiring dedi konvoychi stakanchikda abadiyanga ketasiz ehtimol keyingi hafta birinchi sudingiz bo'lib qolar hilolaning vujudiga titroq yoyilib yuragi gup gup ura boshladi kiyimlarini yig'ishtirayotib nechundir holsizlandi chuqurroq nafas oldi bo'g'zidan havo ham titrab chiqdi tushlarida yu o'nglarida yurakka qo'rqinch solgan haybatli qamoqxona kutmoqda edi uni o'zing panohingda asra nola qildi ichida abadiyanga bugun jo'natilayotganlar orasida xotin qizlardan faqat hilola edi soqoli qirtishlanmagan zahil yuzli davangirday ikki mahbusni ko'rgan qizning hilvirab qolgan yuragidagi so'nggi cho'g' ham so'ndi suv bering opa tilini zo'rg'a qimirlatdi hilola boshim aylanyapti hojatxonaga kirishga yuz qo'lni yuvib suv ichib olishga ruxsat berildi konvoy mashinasida yuz chaqirimlik yo'l bosib o'tilardi yo'lda to'xtash taqiqlangandi avgustning dimiq jazirama kuni boshlangani ertalabki ob havodan ham ma'lum edi hibisxonadan yana bir odamni bo'rongul yurist kelgan kunda yo'lakda uchragan qarimsiq mahbusni ham chiqarishdi mashinaning katta bo'lmasini erkaklar egalladi qarimsiq mahbus men xudodan turmaga tushmaslikni bir umr so'rab yashadim bari befoyda bo'ldi dedi konvoy bo'lmasi ro'parasidagi ikkita xonacha pastak va tor edi har bir ichki ishlar bo'limida tabiiyki erkak mahbuslar ko'pchilikni tashkil etardilar shuning uchun aksariyat hollarda tor xonacha biror ayol jinoyatchiga nasib qilardi mahbuslar bu xonachalarni stakancha deb atashardi hilola kirib o'tirdi da jamola aytgan stakanchaning borligiga shukur qildi erkaklar bilan bir xonada ketishga majburlashmadi shunisigayam shukur mashina og'ir qo'zg'aldi darvozadan chiqishdi tashqarida bir ayolning uvillagan yig'isi mashinani kaftlari bilan ustma ust urgani eshitildi ayam hilolaning miyasida chaqin chaqdi tergovi tugasa uchrashasan degandinglar qayoqqa olib ketayapsanlar qizginamni zor qaqshadi onay zor yigirmaga kirmay so'lgan gulim hilolajonim orzularing shumidi ya jigarbandim qanday kunlarga qoldinga qanday kunlarga aroq ichib gulday qizlarimga tegingan to'ng'izni men o'ldirsam men qamalsam bo'lmasmidi mashina burilib motori kuchanib tezligi oshdi ona faryodi chog tubiga qulagan kishinikidek sekin tindi hilolaning nafasi qisdi o'zini chalg'itish uchun boshini osiltirib barmoqlarini g'ijimladi kuchli bo'lishim kerak kuchli bo'lishim shart qanchalar o'zini tutishga urinmasin yig'ladi mahbusa konvoy tarkibi bugun jamola va bir erkak xodimdan iborat edi ular yosh qizga achinishyaptimi şey ahvoli ruhiyasidan xavotirlanishyaptimi şey yo'l bo'yi tez tez ma'nodor ma'nodor qarab qo'yishdi bir soatdan ortiq yo'l yurishgan esada hilola boshini ko'tarmadi yo'lda g'ildiraklar to'rt besh marta asfalt o'yiqlariga tushib mashina lo'killab ketdi odam har siltanganida yaxshi kunlardan ilinji shunchalik ko'p to'kilardi abadiyan turmasi joylashgan tuman markazidagi ko'chalarda ham ikki uch marotaba keskin tormozlanib mahbuslar norozi to'ng'illadilar ayniqsa qarimsiq mahbus qamoqqa yetmay jonimga qasd qilishadi bular deb o'n martacha takrorladi katta ko'chadan turma darvozasiga burilish chog'ida haqiqatan halokat sodir bo'ldi o'tin ortgan gaz ellik uch haydovchisi yo'l o'rtasidagi archalar panasidan mahbus tashuvchi mashina ohista bosh chiqarganini ko'rdi ammo o'tinchilar organ mashinasi bizni o'tkazib yuboradi degan xayolga borish shekilli tezlikni pasaytirmadilar oraliq masofa shu qadar tez g'oyib bo'ldiki konvoy mashinasi nogahon dahshatli qarsillab go'yoki o'n qadam nariga uchib tushdi hilola stakanchaning metal qoplamali devoriga kaptokdek urildi ko'zidan sachragan uchqunni yaqqol ko'rdi nazarida gumburlash qulash va asfaltda sudralish uzoq davom etdi birov bir maromda qichqiryapti yo'q birov emas uning o'zi ekan boshini changallab ixtiyorsiz ravishda dod solayotgan edi tepada qopqoq ochildi allakim tura olasanmi qo'lingni ber deb xitob qildi hiloli hech vaqoga tushunmay yuqoriga qaradi eshik ochilib militsiya kiyimidagi erkak bilaklaridan tutib stakanchadan tortib oldi bildiki mashina chap yoniga ag'inagan xodimlar uni temir quti ichidan qutqarishmoqda biroq mashinadan mahbuslarni sug'urib olish oson emasdi go'yo furgon zindonga eshiklar qopqoqqa aylangan edi qizni chiqardinglar bo'ldi baqirdi kimdir mashinani o'nglaymiz erkaklarni keyin chiqaramiz ana soldatlar ham kelyapti trosni bog'laylar ey traktoringni haydasangchi bu reysning oyog'i og'ir keldi dedi konvoy mashinasi haydovchisi dastro'molini ko'ziga bosib burnim sinmadi shukur turmaga yetdik deganimizda gaz ellik uch ahmoq qanotsiz samolyot bortidagi o'tin bilan ham yuzga bosadimi ichkarida qolganlardan hech qaysinisi jiddiy jarohat olmagan bo'lsa temir hech narsa emas topiladi tinchlantirishga urindi kamvoychi tretyakovdagi o'zimizning ichki ishlar organlari garajiga tashlab kelsak bir haftada tuzatib berishadi o'tgan hafta uch marta umbaloq oshib tushgan patrul mashinasini ta'mirlashdi g'oy baqirdi ichkaridan bir mahbus chol hushidan ketdi o'ladigan holi bor avariya uchun menga ikki yuz gramm realdan quyib bermasalaring o'zimni osaman eshityapsizlarmi avariya uchun hammang javob berasan odam olib ketyapsan o'tin emas vo'char ovozingni koyidi kamboychi o'tin olib ketayotganlar ham senga o'xshaydi nasib qilsa bitta kamerada o'tirasan hilola tumshug'i pachoqlangan gaz 53 mashinasini sochilib yotgan o'tinlarni yarasini bog'layotgan odamlarni ko'rdi atrofda militsiya xodimlari harbiy formadagi kishilar oddiy yo'lovchilar ko'p edi mahbus tashuvchi mashinaga ham boshdan oxir qaltirab qaltirab qaradi g'ildiraklari ko'tarilayotgan mashinaning orqadagi o'ng burchagi majaqlanib ketgandi jahl bilan so'kinayotgan jamolaning yonidan hilolani olib o'tishayotganida hashqa <laughs> bo'pibsizku dedi u ahvolingiz tuzukmi opa deya oldi hilola zorlanib biroq hurliqo qizning taqdiriga bitilgan abadiyan turmasi o'z eshiklarini g'iyqillatib ochgan qora fasl kelgandi hilola oyoqlarining qaltirog'i bosilmayotgani uchun yurolmagach bedapoya chetidagi baland uvatga o'tirishga ruxsat berishdi bir irim bor dedi tomosha talab yo'lovchilardan bittasi shang' ovozda turmaga yoqmaydigan mahbus kelayotsa yo'lda biror kor hol bo'larmish bu mashinada ham turma xohlamayotgan kimdir bor yo'g'e shunaqa irim bor ekanmi so'radi sherigi kim bilibdi eshitganimni aytyapmanda uka gapingiz rost bo'lsa mana shu mashinadagi qaysidir mahbusni turma xohlamayotgan ekanda chol o'libdi degan ovoz eshitildi hilola qarimsiq mahbusning qonga belanib o'lganidan mutassir bo'lib yanada kuchli qaltiray boshladi hozirgina tirik edi endi u yo'q abadiy yo'q ajali yetgan dedi shang'i ovoz turma yoqtirmagan mahbus bu odam emas nimagaki yo'lda o'lsa turma odami hisoblanmaydi fuqarolar hilolaga o'g'rincha qarab olishdi turma odami yo'lda har xil qiyinchiliklarga to'siqlarga uchraydi lekin o'lmaydi bir amallab turmaga yetib oladi hayot jumboqlarga to'la a uka xudo boshga solmasin bunaqa jumboqni militsiya xodimlari yo'lovchilarga tarqalishni buyurishdi ketdik dedi shang' ovoz qamoqning yaqinida turishni ham ko'rgilik qilmasin xodimlardan biri askarcha suvdonni uzatdi hilola suv ichdi onasi o'rgatgan kalimalar yodiga tushib pichirladi oz bo'lsada o'ziga keldi hamon titrog'ini bosolmay sekin o'girildi mana atigi ellik oltmish qadam narida kichik bedapoyada o'sgan kalta bo'yli behi gilos olma kabi mevali daraxtlar ortida misoli bir qal'a turibdi qoyadek devorlarni shuvalashgan tikanli simlarni bo'yoqlari ko'chgan sovuq minoralarni ko'rib ichi muzladi avariyada bir umrlik majruh bo'lib umrim shifoxonada o'tsa ham mayli edi degan xayol ichini tirnab yubordi bularning hujjatlarini kabinadan olinglar amr etdi bir xodim mahbusani nega bu yerda ushlab turibsan qani bo'linglar shu zahotiyoq hilolaning ikki tomonidan ikki xodim yetaklab bedapoyaga tushishdida mevali daraxtlar oralig'idan oyog'ini yerga goh tekkizib goh tekkizmay surgab ketishdi turma darvozasi ro'parasigacha katta yo'l bo'ylab yurishni istamadilar ko'chada konvoy mashinasini urib ag'darishganidan turma qo'riqchilari xabar topgan on uyushgan jinoyatchilar hujumi degan xayolga ham borganmikanlar eshik oldida avtomatli askarlar ko'rindi yordam kerakemasmi kuldi askarlar oldidagi xodim avtozakning ichida bittasi o'ldi ish rasvo deyishdi unga ayolmi erkak yuzim qonayapti aka hilola bir chimdim mehr istadi gapirma bilagini qisdi o'ng tomondagi xodim senga gapirishga ruxsat berishmagan yum og'zingni qo'rqma o'lmaysan yengil siltadi ikkinchisi hilola qamoqqa olinganidan buyon tuman ichki ishlari xodimlarini tanib qolgandi bu yerda esa o'n chandon bemehr qo'pol yetti yot begona xodimlarning qo'liga tushganidan xo'rligi keldi endi qanday yashaydi qilg'ilikni qilib qo'yib yig'laydi bunaqalar dedi siltagan xodim biroz yumshab avariyadan o'lmaganingga shukur qilmaysanmi turma peshtoqiga do'zaxga xush kelibsan deb yozib qo'yganini bilsa o'lganim yaxshi edi deb ich etini yeydi turma darvozaxonasidagi dastlabki postga o'rnatilgan g'ildiraksimon to'siqdan o'tishgach chapga burilib kichik asfalt maydonchada to'xtashdi turma xodimlaridan biri shkafday erkak kelib hilolani ulardan oldida maydoncha to'ridagi keng xonaga kiritdi hujjatingni keltirilguncha shu yerda tur dedi do'q urib hilola stulga o'tirmoqchi edi qo'lini bigiz qildi kim o'tir dedi katta xolangning uyiga kelganing yo'q tik tur nima o'rgatishmadimi kechirasiz senga gapiryapman kim o'tir dedi a ah? boshim aylanyapti ko'z yoshlarini artdi hilola xodim eshik oldida ikki uch daqiqa jim turdi so'ng ha mayli o'tira qol ichingda qarg'ayapsan biz ham odammiz dedida de, panjarali deraza raqidagi eski lattani uzatdi peshonangdagi qonni artib tashla sal shilinibdi jin ham urmaydi hilola bu lattadan ergansada qonni artdi keyin lattani qo'lida ermak qilib boshini egib o'tirdi ming marta o'ylagan o'sha abadiyan turmasiga shu tariqa kirib kelib ayni damda ichkarida xizmatchilar xonasida o'tirardi xona sarg'ish stol stullar shkaflar temir qutilar bilan jihozlangandi bir tarafda turmaning ichkarisiga eltuvchi yashil eshik bor edi stollar ustida alyumin krujhka choynak kuldon undagi sigareta qoldig'idan tutun o'rlamoqda edi har xil qog'ozlar ko'zga tashlanardi nima qilgansan deb so'radi xodim asfalt maydonchaga darvozadan kirib keladigan boshqa mahbuslarni kutarkan a hilola boshini ko'targanida erkak yeb qo'ygudek tikilganiga shohid bo'ldi o'sha nigoh o'sha ma'no nahotki to qamoqdan chiqquncha yillar mobaynida turma erkaklari unga o'rta asrlardagi qul bozorida sotiladigan cho'ri qizlarga qaragandek qarashsa hujjatimga yozilgan dedi mahbusa hujjating avtozakda sochilib yotibdi hozir olib kelishadi shungacha gapirmaysanmi bizni tergovxonaga kiritib undan keyin tibbiy tekshirib turmushga chiqqanmisan tajangligi oshdi xodimning meni tergashga haqqingiz bormi kim bo'lib ishlaysiz dedi hilola umuman maylimi sizga gapirmasam yuzimga tipurayapsanmi sendan ayni birovga xotin bo'ladigan ayni gullagan gullatadigan davringda nima uchun si o'nga kelding deb so'rayapman men o'zimni opamni himoya qilgandim odam o'ldirdingmi nasha sotdingmi tovlamachilik qildingmi bir qadam tashladi xodim o'zimni himoya qildim deyapmanku hilola turma xodimining farosatsizligidan achchiqlandi qotillikmi ha <laughs> sena labini burdi xodim birovning boshiga yetdim degin nega qo'pol muomala qilasiz men odamman odamsan albatta kim odam emassan deyapti de. turma xodimi tishi orasidagi ovqat qoldig'ini tili bilan tozalaganida xonaga chirt etgan ovoz yoyildi ha yaxshi mendan xafa bo'lma bir hazillashay dedimda de. kel boshliqlar kirguncha seni choy bilan mehmon qilaman odam o'ldirgan ekansan demak seni turmaning eng ichkari blokiga tashlashadi u yerda choyni tushingda ham ko'rmasliging mumkin choy bersang chefir qilishadi yaramaslar shunaqa kashfiyotchi xotinlarni ko'rasanki aytganday qarindoshlaring kimlar ya'ni orqasi baquvvat heshlardan bormi u choynakdan choy quyayotganda yashil eshik ochilib yigirma besh yoshlardagi barno yigit chelak va pollatta ko'tarib kirdi jinsi shimiga oq krossovkasiga yozuvli futbolkasiga aslo yarashmasdi qo'lidagilar rasqulov bu yerda nima qilib yuribsan dedi xodim ertalab oshxona kanalizatsiyasidagi quvur yorildiku shuning uchun o'ktam aka oshxonadan emas hammomdan suv tashib yetti bilan sakkizning po'lini yuv degandi hammasini yuvib chiqdim yigit gapirayotib hiloliga qiziqsinib tikildi bor o'sha yoqqa yo'qol bu tomonga o'tma dedi xodim ho'p ho'p yigit eshikni yopayotib so'radi rizo aka ko'chada avtozak avariya bo'libdi deb eshitdim odam o'lmadimi senga daf bo'l dedim mahmadonaliging boshingga yetadi o'g'rivachcha vor zakonga o'ylab gapiring aka tirjaydi yigit o bu yoqqa kel urib o'ldiraman hozir bo'ldi aka men ketdim yigit ko'zdan yo'qoldi hilola sho'xchan quv yigitga hayron bo'lib qaradi nega bu yigit bemalol xonalar oralab pol yuvib yurib turma xodimlari bilan hazillashyapti şey dahshatli abadiyan turmasi shumi na farroshga na mahbusga o'xshaydi tashqarida asfalt maydonchada g'alag'ovur kuchaydi xodim eshikni ochgan di maydonchadagi kattalardan biri o'shqirib berdi ikki davangirday erkak nega qizni bedapoyada chekislarga o'xshab olib yuribsanlar ko'chada qancha odam qarab turibdi miya bormi senlarda men emas ana ular olib kirishdi senlar bilan keyin gaplashaman o'zini bosib ololmadi katta mahbus qiz qani mana eshik oldidagi xodim hilolani qo'li bilan ko'rsatdi perronga olib kiringlar og'ir jarohati yo'qmi hech narsa qilmagan ko'zi ko'karib chakkasi qashqa bo'lgan bir ikki tomchi qon oqqan ekan to'xtadi tuman ichki ishlar bo'limining konvoyidagi yigitlarni tanigan hilolaning ko'ngli hiyla xotirjam tortdi jamola ham keldi hammalari temir eshiklardan panjaralardan o'tishdi zinadan chiqib tosh yo'lakdan yurishdi xodimlar mahbuslarning hujjatlari taxt qilingan papkalarini qo'ltiqlariga qistirib olishgandi yo'laklar fayzsiz panjaralar xosiyatsiz edi oyoqlar tagida mungli qadam saslari yangrab devorlarga sochirardi go'yo yo'lakdagi derazadan turmaning ichki hovlisi ko'rindi to'rt qavatli g'ishtli binolarning qavat qavat panjaralar o'rnatilgan derazalari peshtoqlardan bo'rtib chiqqan oq sandiq g'ishtlar tunika tomga cho'zilgan tarnov quvurlari binolar tutashgan joydagi g shaklidagi tashqi burchakka poydevordan tomgacha qoqilgan tikanli simlar barchasi yurak ezar manzara edi odam zotini ham shu qadar og'ir toshlar qalin temir panjaralaru g'ovlab ketgan tikanli simlar ortidagi binolarda asrar ekanda yo al deb yuboradi kishi sizni ham nihoyat turmaga topshiryapmiz dedi jamola hilolaning barmoq uchlaridan do'stona ushlab qo'yarkan bu yerning qonunlari juda qattiq qonun qoidalarini buzishni xayolingizga ham keltirmang shaxsiy varaqangizga minus tushsa yomon juda yomon bitta gapni aytib qo'yay zinhor bazinhor kartserga yoki mahbus blokka qamashlarigacha olib bormang vaziyatni to'polon qilganlarni turli nayrang ishlatmoqchi bo'lganlarni kamerasidan chiqarib shu binoning tagidagi karserlarga maxbus bloklarga tashlashadi u yoqdan odam bo'lib chiqmaysiz tushundingizmi tushundim opa agar rayonga tergov yoki sudga chaqirishsa balki sizni olib ketish uchun konvoyda o'zim kelarman hilola yig'lab yubormaslik uchun lablarini qimtib bosh silkidi tez orada ular xayrlashishdi turma xodimi bo'lmish formali erkak hilolani yo'lakning narigi boshiga olib borib binoning boshqa qanotiga o'tkazdi xuddi tushidagidek orqada necha necha qulflangan eshiklar qoldi militsiya formasidagi basavlat xotin turgan ekan u qabul qilib oldi da qandaydir xona eshigini ochdi hilola ostona xatladiyu vujudini bir zumlik hayrat chulg'adi to'qqizinchi trek bu xonada o'n o'n besh chog'li xotin qiz o'tirardi hatto biri homilador edi ular hilolaga boshdan oyoq ko'z yugurtirishdi hilola nega meni mahbuslarni ko'rishga kelganlar xonasiga chiqarib qo'yishdi deb ham o'yladi biroq panjarali derazaga orqadan qulflangan temir eshikka ichkaridagi soqchi xotinlarga xona ahlining mung'ayib qo'nishib qo'rqib o'tirishlariga ser soldiyu fahmladi bular boshqa tumanlardan shaharlardan bugun yuborilgan mahbusalar edi qaqqayma dedi xo'ppa semiz mahbusa xotin hilolaga o'tir ko'rmayapsanmi bo'sh joyni gapirilmasin baqirdi soqchi ayol siz gapga tushunmaysizmi mə? tushunaman qovog'i battar osilib tushdi semiz mahbusaning yoshgina quyoncha birinchi qamalishimi deyman o'tiradigan joy ham topolmay turganiga rahmim keldi bo'lmasa nima ishim bor o'lib ketmaydimi e bunaqa qizlarning qanchasini ko'rganman hali qiz bolada o'zlarini romantik tutishadi ertan erkakning hidiga bir o'rganishsa menga o'xshaganlarni qo'shmachi deb qamatishni bilishadi xolos he o'rgildim hilola joy axtarib xiyol burilganida o'ng ko'zi ko'kargani peshonasida qonli jarohat borligi ko'rindi barcha maqbusalarning shuningdek semiz shallaqining ham kayfi uchib ketdi sakson birinchi statya bir yigitni vahshiylarcha o'ldirgan emish yuvosh ko'ringani bilan bu qiz manyashka ekan kabi shivir şıvır shivirlar oralab qoldi hilola bir chetda o'tirib poldan ko'z uzolmasdi aftidan qamalgan xotinlarning nazarida u qonxo'r jinoyatchi edi menga qaranglar dedi xonaga kirib kelgan erkak bugun kechqurungacha hammangiz tergovdan tibbiy tekshiruvdan o'tasiz tushlik shu yerda qilinadi kechqurun balki soat beshgacha har kim o'z blokiga o'z kamerasiga kuzatib qo'yiladi turmaning qoidalari bilan ham tanishtiramiz tartib saqlanglar tergov yoki tibbiy tekshiruv chog'ida o'zlaringni munisa ayolday risoladagi fuqaroday tutinglar o'zlaringga oson bo'ladi tushundilaringmi mahbusalar ha tushundik deya boshlarini qimirlatishdi hilola xotin qizlarni kuzata turib narigi chekkada turgan mahbusaning qonsiz yuzini ko'rdiyu ko'zlariga ishonmay yana bir marta yaxshilab tikildi eti jimirlab ketdi nuriyo no, no, opam o'kirib yubora yozdi u biroq kasalning xirillashiga telbaning ingrashiga o'xshab qoldi ovozi hilola turmada jamiki baxt qarolikni kutgan edi ammo nuriya opasini uchratishni xayoliga keltirmagandi miyasida ikki qarama qarshi o'y bir necha soniyada ming marta almashdi bu nuriya opam yo'q adashdim ha u nuriya opam yo'q boshqa to'xta soqchining buyrug'i yangradi hilola o'zi ham anglamagan holda xotin qizlar orasini yorib o'tdi turtib yuborilgan mahbusalardan biri qo'rqqanidan voy opajon deb qichqirdi ikkinchisi muvozanatni saqlash uchun yonidagi semiz xotinga og'irligini tashladi ular polni dupirlatib yiqilmoqdan beri bo'lishdi lahzaning bir bo'lagi o'tdi soqchi ayol egnidan mahkam ushlaguncha hilola haligi qizga yetdi qiz kutilmagan hujumdan dovdirab ko'zlarini katta katta ochdi gavdasini xiyol ortga tashlab o'ldirma deb yalingan qurbon singari javdiradi hilolaning miyasi sado berdi bu boshqa bu boshqa qo'yorsangchi soqchi ayol erkaklarnikidan qolishmaydigan kuchini ishga solgan edi hilola ortiga siltanib devorga suyanib qoldi opam emas nima qilyapsan o'shqirdi soqchi rezina tayoqni ko'tarib opam emas opam emas takrorladi hilola u soqchiga emas yana o'sha qizga ko'z tikdi ikkovining ham qaroqlarida dahshat qotib qolgan edi hilola opamga shunchalik ham o'xshaydimi xayriyat boshqa ekan derdi soqchilar kaltaklashmadi ammo zudlik bilan qo'shni xonaga yalang'och kameraga qamab qo'yishdi hilola ne voqea sodir bo'lganiga tushunolmay boshini changallab polga o'tirdi ko'chadagilar aytgan turma odami o'zimikan inon ixtiyoridan tashqari voqealar sodir bo'laveradimi bunaqada jinniga aylanmaydimi o'ttiz qirq daqiqalardan so'ng eshik ochilib yo'lakka chiqarishdi boshqalardan farqli o'laroq hilolaga turma boshlig'i qiziqib qolganini aytishdi tergovchilardan ham oldin o'zi suhbatlasharkan dori anqib turgan salqin xonachada hamshira jarohatiga malham qo'ygach turma boshlig'i o'tirgan tergov xonasiga olib kirishdi jarohat bezovta qilmayaptimi so'radi stol chiroqni yoqib hujjatlarni tekshirayotgan boshliq u chamasi qirq yoshlardan oshgan chakka sochiga oq oralagan qorachidan kelgan cho'ziq yuzli jiddiy odam edi o'zbek ekanligi ko'rinib tursada qirra burni kosasiga cho'kkan ukki ko'zlari ko'proq yevropaliklarni eslatardi hilola jim edi taqdirning amaldorlar egallagan shaxmat taxtasida uning uchun muzaffarlikka yo'l ko'rinmasdi qachon shaxmatning oq qora kataklaridan o'ziga yurish topadiyu ozodlikka chiqadi aqli yetmasdi mana ro'parasida navbatdagi qora farzin bo'y ko'rsatib turibdi sizdan so'rayapman yo'q bezovta qilmayapti sekin bosh ko'tardi hilola siz haqingizda hamma ma'lumot yozilgan hujjatlar qo'limda tanishib chiqdim xo'sh sud qilinib ayollar koloniyasiga yuborilguningizcha shu yerda turmamizda bir necha oy uzog'i bilan yarim yilcha yashaysiz ya'ni saqlanasiz demoqchiman bilmayman balki sud oqlab yuborsa sibirdan uyingizga qaytib ketarsiz yosh qiz ekansiz yaxshi niyat qilaylik to'g'rimi qanaqa sibir yutindi qiz qo'rqapsa. si birni tushunmadingiz shekilli ha eski nomi si bir edi turma boshlig'i hafsalasizlikdan erinayotganga o'xshardi o'zbekcha aytganda ti bir tergov izolyatori nomer bir degan nomning qisqartma oti endi tushunarlimi tushunarli bosh silkidi hilola boshliqning muloyimligi ortida qahr pusinib yotganini ko'ngli sezdi yoshim nechada 19 da, dedi hilola keyin 20 yoshlilarni kattalarning qamoqxonasiga o'tkazishlarini eslab qo'shib qo'ydi yaqinda 20 ga kiraman turma boshlig'ining bir tuki qild etmasa da, ovoziga quvnoq ohang qorishdi kechirasiz mening yoshim nechada deb so'radim hali aytganimdek siz haqingizdagi barcha ma'lumot qo'limda turibdi nechiga kirganingiz menga allaqachon ma'lum o'zingizning yoshingizni so'rayapsizmi ha qulog'im sizda bilmasam hilola xonadagi turma xodimlariga ko'z yugurtirdi ularning qovoqlari solinganini ko'rib yovuzlik buluti to'planayotganidan hadiksiradi shaxsan turma boshlig'i nega qiziqib qoldi ekan boshqalarga o'xshab har doimgidek oddiy tergov oddiy tibbiy tekshiruv bilan turmaga qamashsa bo'lmasmikan qo'rqmang dedi turma boshlig'i nega qo'rqasiz sizni birov xafa qilyaptimi hatto o'zim kutib olib sizlab gapirayotgan bo'lsam qirq beshda bo'lsa kerak sizdan necha yosh kattaman yigirma besh siz uchun kimman hilola barmoq uchlarini o'ynadi qarshisidagi odamga tik qarash og'ridi gapiring shu turmaning kattasisiz mahbusani turma boshlig'ining o'zi tergov qilib hujjatlarini tekshirib sinchiklab qabul qilishini eshitganmisiz yo'q kinolarda ko'rganmisiz yo'q oraga sukut cho'kdi turma boshlig'i qog'ozlarni varaqlab har zamon bosh chayqab tanglayni taqillatib qo'yardi keyin bir maromda so'zlay boshladi sho'rolar davrida bu binoda askarlar yashagan hukumatga ko'plab qamoqxonalar kerak bo'lib qolgach turmaga aylantirishgan o'sha kezlari mahbuslar ayanchli hayot kechirishgan turma naq ajalning uyasi bo'lgan qancha qancha qamalganlarning arvohlari kezib yurgandir ehtimol keyinchalik viloyat tergov izolyatoriga aylantirishdi muhimi biz turmani baloy battarlardan tozaladik tatuirovka qilish mushlashish, poxanizm bir biriga jinsiy tajovuz qilish kabi illatlar yo'qotildi tartib intizom bundan tashqari mabodo kelgusida binoni tarixiy yodgorlik qilishmasa yana islohot o'tkazamiz kameralarga televizorlar qo'yiladi derazalar kattalashtiriladi panjaralarning bir qavati olib tashlanib qolganlari ingichkalashtiriladi turmaning koloniyadan katta farqi bor koloniyadagilar jazo muddatini o'tayotgan mahkumlar har qalay hayot tarzi turmanikidan yaxshi erkinroq demoqchiman zavod fabrikalarda ishlashadi xullas bitta ozodlik yo'q xolos bizda esa sudgacha bir ikki oy yotadiganlar talaygina ular ham koloniyaga ketadiganlar ham abadiyan turmasida o'tgan kunlari mobaynida tarbiyalanish o'rniga vos voz bo'lib qolishlari kimga kerak turma jinoyatchilardan qasos olinadigan muassasa emas tarbiya makoni bo'lishi shart tuynugi tor tosh kameralar sog' odamni ham jinni qiladida so'kinishni qoyillatasizmi nimani so'kinishni men men so'kinmayman ichmaysiz ham chekmaysiz ham yo'q hilola axir men o'zbek qiziman demoqchi edi har holda odam o'ldirishda ayblangani uchun muqaddas jumlani tilga chiqarolmadi turma alamdan ichishga chekishga so'kinishga bo'lgan moyillikni kuchaytirmasin deymanda axir ertaga erga tegasiz bola boqasiz onalar emasmi bizning kelajak tarbiyachilarimiz aytganday avariyada miyangiz chayqalmadimi hilola ismingiz hilola ekan bir jiyanimning ismi ham hilola menga yoqadi chiroyli ism miya chayqalishdan shikoyat yo'q shekilli yo'q nega boya o'zingizga o'xshash mahbusa qizga tashlandingiz hilola turma boshlig'ining qoshlari chimirilganini ko'raman deb xamtama bo'ldi tirik tosh haykal hamon o'zgarmas qiyofada edi opamga o'xshatdim nuriyo opamni ham qamabdilarmi deb qo'rqib ketdim ikkalamizning yo'limizni to'sishgan opam aybsiz mahbusani urmoqchi emasmidingiz opam deb o'ylabman boshqa narsani o'ylaganim yo'q o'zingizni idora qilolmay qolish tez tez bo'lib turadimi savolga rost javob bering chunki siz bilan do'stona gaplashyapman şey yo'q rayoningizda sizni kim tergov qildi yana qog'ozga qaradi turma boshlig'i choriyev yaxshi odam emas menga yoqmaydi turma boshlig'i tomoq qirdi hamma ayblarni darhol tan olgan ekansiz shundaymi opamni himoya qilish uchun mastni urgandim o'lsin demaganman bir kun o'tib reanimatsiyada jon berdi turma boshlig'i shoshilmasdan ayrim mayda chuydalargacha so'ragach sigareta tutatdi hilola dedi u ohista tutun purkab sizni shu bino podvalidagi maxsus blokka emas ikkinchi qavatdagi quyosh nuri tushib turadigan o'n ikki kishilik kameraga qamashlariga buyruq yozaman odatda sizga o'xshab odam o'ldirganlarni yer ostidagi kameraga tiqib qo'yishni jon jon deb istayman bo'riga aylanib qolgan kimsalar qayta tarbiyalanguncha ma'lum bir qiyinchiliklardan o'tishi kerak xudo ham do'zaxni bekorga yaratmagan vahshiylar yaxshi gapga birdan tushunishmaydi lekin siz turma boshlig'i jimib qolgan edi hilola yana boshini ko'tardi ko'z ko'zga tushdi lekin siz o'ta xavfli qonxo'r tomi ketgan jinoyatchiga o'xshamayapsiz hujjatingizda shunaqa yozilmaganu ammo yigitni hushidan ketganidan so'ng ham uraverganingizdan ko'z yumolmaymanda ko'p yil ishlab diydam qotib ketgan shunday bo'lsada sizga rahmim keldi shaxsan o'zim suhbatlashaman dedim men o'zimni himoya qilganman deb dod faryod qilganlar qancha misol uchun siz ham shunday deysiz ammo o'zini himoya qilgan odam bunchalik shafqatsizlikka bormaydi otangiz qatorimanmi hilola bosh qimirlatdi menga ishonasizmi ishonaman hilola turma boshlig'ining ko'zlaridan qanday ma'noni o'qishni bilolmadi taqdiri shu odamga naqadar bog'liqligidan ezildi garchi qo'pol muomala qilmayotgan bo'lsada yoqmayotgan edi qaniydi umri davomida uchramasa bu kas tartib intizomni bir marta buzsangiz sizga shafqat yo'q dedi turma boshlig'i qabul bo'limida boya ko'rsatgan qilig'ingizni kechiraman ayni turmush quradigan yoshingizda qiz bola boshingiz bilan qamalib ketayotganingizni avtohalokatga ham uchraganingizni hisobga oldim mayli men yoki turmaning boshqa xodimlari nima desa aytganini qilasiz tushundingizmi hilolaning ko'zlari yoshga to'la boshladi eshitmayapman tushundim dedi hilola bo'ynini qisib kamerada siz bilan birga yotgan ayollarning gap so'zlarini bizga yetkazasan desak yetkazasiz kelishdikmi ho'p jonliroq ha, -ha. dedi hilola balandroq tovushda yuragi gup gup urarkan haqorat va xo'rlik yuvindisining ta'mini tuydi tergovdan keyin hamma maqbusalarni birma bir yana shifokor nazoratidan o'tkazishdi bugun kelmaganlar orasida turmush qurmagan ikki qiz bor edi hilola va yuz ko'zi nuriyaga o'xshash mahbusa payt topib hilola undan uzr so'radi ismingiz nima shivirladi rangpar qizga maqsuda nega qamalgansiz eshik ochib berganman o'g'rilargami yigitimga hilola yana savollar bermoqchi edi ko'rib qolishdida ogohlantirishdi işte. jinoyatni birgalikda sodir etganlar u yoqda tursin bir birini avvaldan taniydiganlarni bitta kameraga qamamas edilar hilola chekka tumandan maqsuda viloyat markazidan keltirilgandi shu topda hilola shallaqi xotinlar bilan emas shu qiz bilan bitta kameraga tushishni xohladi o'ninchi trek to'qqizinchi uchinchi kamera mahbusalari nihoyat quyosh botish arafasida tekshiruvlar yakun topib mahbusalarni turmaning ayollar blokiga o'tkaza boshlashdi Abadiyan turmasida ham jinoyatchi xotin qizlar kamchilikni tashkil etardi ularga turmaning kungay tomonidagi erkaklar blokiga yonma yon binodan joy ajratishgandi uzoq yo'l halokat tergov va tibbiy nazorat hilolani butunlay holdan toydirdi hozir kameraga yetib olishdan karavotga o'zini tashlab dong qotib uxlashdan boshqasini o'ylamasdi mayli kechki ovqatni ham yemasin tor zinapoyadan ikkinchi qavatga chiqishdi erkak isoqchilar goh panjarali goh temir eshiklarni ochib yopisharkan hilolaga istehzoli nigoh tashlashardi ikkinchi qavatning ko'hna yo'lagidan biroz yurib o'ngdagi yo'lakka burilishdi hilola yo'lakning o'ng tomonida oltita zim zambil temir eshiklarga ko'zi tushdi kameramga ham yetdim dedi ichida och yashil eshikka uch raqami bitilgan edi uchinchida de yotasiz dedi ayol xodimi boshlig'imiz qiz bolalarni hurmat qilishni qattiq tayinlagan lekin bu nozlanish mumkin ekan degani emas qulog'ingga quyib ol muammo tug'dirganlarni ayab o'tirmayman eshik qulfiga kalit solindi kameradoshlaring oddiy xotin qizlar dedi xodima shoqol xotinlarning kamerasiga tiqib qo'ymaganimiz uchun ertayu kech bizni duo qilib o'tirasan hilola uchinchi kameradagi o'n ikkinchi maqbusa bo'ldi kichik xona deganlarida oltita ikki qavatli karavot bor edi ikkitasi o'ngda ikkitasi chapda yana ikkitasi to'rda deraza tagida o'rtada ovqatlanish uchun stol hilolaga hojatxona ham vodoprovod ham kamera ichida de deyishgandi o'ngdagi birinchi karavotning birinchi qavati uniki ekanini aytishgach ohista cho'karkan hojatxonaning yonginasida uxlashini bildi darvoqe eshikdan kirishdagi o'ngda eshiksiz hojatxona chapda yuvinish chanog'i sarg'aygan chanoqqa eski kir jo'mrakdan suv tomchilamoqda edi ey xudoyim ey dedi eshik yopilgach tepadagi bir xotin baloy qazodan o'zing asra shu kecha hilola toshdek qotib uxladi ertalab kameradoshlari orasida bittasini tanidi u nuriya opasiga o'xshash qiz maqsuda edi boshqalar esa shu oyda viloyatning turli tomonlaridan keltirilgan xotinlar ekan birov nasha bilan tushgan biri bezoriga pichoq sanchgan muallima opa kundoshini urib mayib qilgan bo'lsa hamshira xotin muddati o'tgan dorini ukol qilib ikki bolani o'ldirib qo'ygan kasblar ham har xil shifokor muallima konduktor hatto murdasho'y nonushtadan so'ng hiloli maqsudadan so'radi yigitingiz nima qilgan uy egasini pichoqlab tashlagan dedi qiz xo'rsinib meni esa qo'ng'iroq chalib aldab eshik ochtirgan deb qamashyapti besh olti yilga ketarmishman yigitim uni o'ldirishini bilmaganmanku ko'pga qamamasa kerak a qaysi qizga yigiti falonchining uyining qo'ng'irog'ini bosib ber glazokdan meni ko'rsa eshikni ochmaydi desa ko'nmaydi ko'nadi agar yigitim uni o'ldiraman deganida hech qachon qo'ng'iroqni bosmasdim yuzma yuz gaplashib olaman xolos degan ishonganman unga yomon niyatini bilsam uy egasini ogohlantirib o'limdan qutqarmasmidim shunisi alam qiladi xuddi tuhmat bilan qamalayotganga o'xshayman baxtim ham havoga uchdi endi meni kim kelin qiladi yigitingiz uy egasini o'ldirayotganida qayerda edingiz padyezdda dedi qiz birozdan so'ng chiqib ketdik ichamiz dedi taksiga o'tirib oshxonaga bordik u ichdi men sosiskali makaron yedim siz nega u bilan bunaqa yurgansiz hiloli bir betayin yigitning quliga aylangan qizdan jirg'ana boshladi yo'q u nuriya opasiga o'xshamaydi o'xshashi ham mumkin emas ko'z aldamchi dunyo paydo bo'lgandan beri million million ko'z xato qilgan maqsuda gapirishga og'iz juftlaganida yo'lakdan shovqin eshitildi tekshirish boshlandi deb xotinlar kamerani tartibga sola boshlashdi ko'p o'tmay uchinchi kameraga navbat keldi kimning qanday gapi bor so'radi turma boshlig'i tekshiruv oxirida nega meni uydagilarim bilan uchrashtirishmayapti dedi hilola kim taqiqlayapti senga ensasi qotdi turma boshlig'ining bugun u sizlamadi kelsin pastga tushib gaplashasan faqat oyna ortidan telefon orqali turmadagi birinchi kecha uyqusi qattiq bo'lgani boismi hilolaning qulog'iga hech qanday shovqin chalinmagan edi ikkinchi kecha qayerdandir eshitilgan ayol kulgisidan uyg'ondi yarim tun edi qabriston sukunati hiloli qulog'ini ding qilganidi sas turma devorlari orasidan sizib chiqayotganini bildi o'rnidan turdi eshikka yaqinlashdi shunda bu ovoz kulgi emasligi ma'lum bo'lib tirnoq uchidan sochigacha muzlab ketdi nega turding u karavatini g'ijirlatib boshini ko'tardi soygul degan xotin u qabul bo'limidagi katta xonada hilola turtib yuborganda de, opajon deb qichqirgan chekka qishloqlik muallimi edi o'tgan bir kun ichida bildiki ov deb murojaat qilishi haqorat ma'nosida emas hoy singlim degani ekan o'zim bir nimani eshitdingo sen qiz soygul xotinlarga yarashmagan chaqqonlik bilan karavotdan tushib eshikka quloq tutdi sho'x bolalarga o'xshab burnini tortib ko'zlarini o'ynatdi nima qilishyapti yurak hovuchlab so'radi hilola e jim tursangchi shivirladi soygul tug'yaptiyu nima ko'zlari qinidan chiqa yozdi hilolaning shartta burilib karavotiga yotdida burkanib oldi to'shak tagidan uning bo'g'iq ovozi keldi bu yer qamoqxona emas tamoqxona emas <tumakhanayimas>, jinnixona to'rdagi karavotdan shokira degan hamshira xotin tushib o'rtadagi stol oralig'idan yonlanmasiga o'tdida chanoqqa yaqinlashdi muallima joyingga yot dedi u soygulga poylayotganingni bilishsa kartserga tashlashadi bitta atdyolicha nima desa tayyor bo'lib qolasan u hilolaga ajablanib qarab qo'ydi da piching qildi nega alaqsirayapti ishqilib tutib qolmaydimi hammamizni chavaqlab tashlamasin qo'rqish kerak qo'rqish kerak narigi kameradami yo'lakdami bir xotin rosa tomosha qo'yyapti dedi soygul shokira jo'mrak og'ziga kaft tutib quloq solgan bo'ldi da qo'l yuva boshladi so'ng yutoqib suv ichgach dedi qo'shni kamerada giyohvand fohisha qalang'i qasang'i xotinlar yotibdi ayrimlarining turqlari oydek lekin odam emas nashaning dardi tutadimi qonidagi harom zarralar qo'ziydimi bilmadim unaqalar tomosha ko'rsataveradi e'tibor bermanglar qanaqasiga e'tibor bermaysiz garangmasmizku bitta xotin tomosha qo'yayotgani yo'q hali sening aqling yetmaydi nimalar bo'layotganiga ukol bilan hammasini o'ldirib yuborish kerak dunyo ulardan qutuladi deb soygul o'rniga yotdi shokira ikki go'dakning boshiga yetgani uchun hibsga olingan emasmi qo'l yuvishdan to'xtab yelkasi osha g'alati qaradi senga shprits bersa o'ldirarmiding yo'q dedi soygul ukol qilishni bilmayman shprits ushlashni bilgan odam qotillik qilishni ham uddalaydi demoqchi bo'lsang qo'lini artdi shokira sen hech qanaqa muallima emas hech qanaqa ayol ham emas shunchaki eri oldida o'z vazifasini bajarolmagan nojinssan xolos senga nima qildim kim bo'lsang ham menga osilma dedi sogul hech narsa qilmading osilib o'lib borayotganim yo'q shokira joyiga qaytayotib hilolaning yelkasini silab qo'ydi eh qizginaya sen emas opang odam o'ldirgani haqida mish mishni kecha eshitdim mishmishlarni jinim suymaydi lekin ishondim tibbiyot xodimi sifatida aytaman sen qotilga o'xshamayapsan qamoqda nima bor edi opang o'ldirdimi opang qamalsin sen uni yaxshi ko'rar ekansan uchi qisqasi opang ud ekan bu yurishing qahramonlik emas hilola jimib qoldi shokira karavot chetiga o'tirib stolga tirsak qo'ydi da to'kilgan bir dona ushoqni og'ziga soldi turmaning nizomlarini buzsang seni urib o'tirishmaydi sayrdan benasib qilishmaydi dedi u kartserga ham tiqishmaydi ana bunaqa xotinlarning kamerasiga qamab qo'yishadi bu qonunning buzilishi emas axir seni qaysi kameraga qamash ularning ishi haqiqatda esa seni o'zlari o'lasi qilib savalaganlari yaxshi bundan 10 yilcha avval sho'ro zamonasida yangasi bir yetim qizni tilla taqinchoqlarni o'g'irlashda ayblab qamatadi qiz militsiya bo'limida ham turmada yotganida ham taqinchoqlar qayerdaligini aytmaydi bilsa aytadimi yo go'ridan topib beradimi shundan so'ng bitta ikkita işte, ahmoq xodimlar uni qiynashning taqinchoqlar qayerdaligini aytishning boshqacha usulini tanlashadi bechora qizni eng chetdagi kechasi it ham qaramaydigan kameraga qamab qo'yishadi kamerada dordan qochgan ko'zi qonga to'lgan mahbusalar o'tirgandi ularga topshiriq berishadi shu qiz taqinchoqlarni qayerga yashirganini bilib beringlar ertasiga qiz karmushkaga choyshabni bog'lab o'zini tizzalab osadi qiz nega bir kechadayoq o'z joniga qasd qilgan haligi xotinlar qizni nima qilishganini bilasanmi bilmayman hilola sapchib turib stol ustidagi choynakni oldida shokiraning boshi uzra ko'tardi urmoqchimisan ur shokiraning qovog'i uchdi qachon o'zimni osaman qachon kimni uraman o'ldiraman ishingiz bo'lmasin hop hop shokira o'z to'shagi tomon tamam jo'nadi hilola choynakni stolga qo'yib boshini changallab tebrana boshladi urishingdan qo'rqqanim yo'q ey qiz dedi shokira karavatiga chiqqach tinchlikni buzganing uchun nazoratchi kelib seni narigi kameraga qamab qo'yishlarini yoki karsarga tiqishlarini xohlamadim ikkitasining uvoliga qolganim yetadi sen ham bolasan go'daksan yot endi uxla hilola nazoratchi uchinchi kameraning shovqinini eshitguncha to'rtinchiga qarasin gap qo'shdi soygul biroq mantiq ham ohang ham yopishmay shokiraning kulgisini qistatdi muallima o'lay agar bir savolga javob ber shu ahvoling bilan maktabda qanday ishlagansan ahvolimga nima qilibdi soygulning g'ururiga igna sanchildi xudoga shukur o'quvchilarimning hammasi yaxshi birortasi mendan nolimagan qishloqdagi ota onalar o'g'limi qizimi maktabga olib keldimi tamom direktorga uchrashib mening sinfimga joylashtirishni iltimos qilishardi voy voy sababini aytmaysanmi ma? boshqa muallimlarga o'xshab yarim soat yo'qlama qilib qolgan vaqtni koridorda gap sotib o'tkazmasdim uyga vazifalarni talab qilardim jonimni jabborga berib vijdonan dars o'tardim maktabda ham sizga o'xshaganlar ustimdan kulishgan boshlang'ich sinf o'qituvchisi falon miqdorda oylik olish kerak shuncha jon kuydirganing bilan senga biznikidan kam pul yozishadi deyishardi shunday o'qituvchilar borki texnikumni otasining puliga zo'rg'a bitirgan pedagogikaning p harfini tushunishmaydi sinfda tartib saqlash uchun bolalarni qo'rqitish shapaloq tushirish burchakka turg'azib qo'yish kerak deb o'ylashadi sen urmasmiding hatto chertmaganman qiz bolani qiz boladay o'g'il bolani o'g'il boladay tarbiyalaganman ya'ni qiziqib qolgandek ko'rindi shokira masalan maktabga yetti yoshida o'g'il bola ham qiz bola ham keladi dunyoqarashi boshlang'ich sinflarda ancha shakllanadi shuning uchun men qiz bola qiz boladay o'g'il bola o'g'il boladay bo'lsin derdim ayrim hamkasblarim esa o'g'il bolani ham qiz bola xarakter yoki o'lguday chaqimchi qo'rqoq xushomadgo'y qilib tarbiyalashayotganini tushunishmasdi ertaga undan qanaqa jo'mard erkak yetishib chiqadi shu yog'ini o'ylasam zoyi ketgan boshlang'ich ta'lim tarbiyaga ichim achishadi yaxshi muallima bo'lgan ekansanu bir joyiga hayronmanda oyligim kamligigami umid bilan qaradi soygul yo'q oyliging bilan nima ishim bor esa nimaga hayronsan qiz bolani nafis zot qilib o'g'il bolani mard erkak qilib tarbiyalagan ekansan nega o'zing erkaklar havas qiladigan ayol emassan o'g'il bolani tarbiya qilishni uddalar ekansan eringni xiyonat yo'lidan qaytarib ololmaganingni qanday tushunish mumkin axir avval odamning o'zida bo'lishi kerak o'sha iqtidor beiqtidor holatingda yosh avlodni yo'lga solganingga ishonmayman sen ularni tarbiyalayapman deb xom xayol qilgansan xolos tag'in gaplarimga xafa bo'lma erimning o'ynashini kundoshimni deb gapir baraka topkur kundoshim emas birga yashab yurgan ekan dedingmi kecha birga yashagan lekin to'xta mullaga nikoh o'qitganmi okutken o'qitgan ekan lekin u holda sen do'pposlagan o'sha ayol eringning ikkinchi xotini qonuniy zaksdan o'tmagan bo'lsa ham shar'iy xudoga shak keltirma dedi soygul jinnimisan qachon shak keltirdim sening fikrlashingga umuman tushunmayapman soygul mahbusalardan biri uyg'onib e bo'ldi tortishmanglar degan edi shokira kun bo'yi uyqu joningga tegmadimi murdasho'y kel qo'shil hangomaga dedi yo'lak boshida soqchilar g'o'ng'irladi o'rta panjaralardan birining oshiq moshig'i g'iyqillab ketdi qadam tovushlariga qaraganda 3-4 kishi kelmoqda edi ular qo'shni kameraning eshigini ochib kimnidir sudrab chiqishdi bo'ldi tushundim komandir erkak shoda xotinning ovozi eshitildi pastga tushirmanglar iltimos men shu yerdaman hech qayoqqa ketmayman u o'zi shunaqa bo'lib qoldi nega ishonmaysiz qo'limni ham tegkizmadim uchinchi kameradagi mahbusalarning shuningdek hilolaning ham diqqat e'tibori yo'lakda edi nogahon ovoz hilolaga juda juda tanish tuyulib beixtiyor oyoqqa turdi nahotki u illyuzionistka bo'lsa ha o'sha viloyat ichki ishlar boshqarmasidagi tergovda ayblari to'liq bo'yniga qo'yilibdi degandi alfiya uni ham abadiyanga yuborishga qaror qilishibdida yetti qavat yer ostiga tashlasanglar ham foydasiz men hech kimga yaxshilik qilolmayman dedi illyuzionistga yomonlik ham qilolmayman so'ranglar ana natashadan norbuvidan zaytunadan so'ranglar avval ulardan hilola negadir yengillik tuydi o'ta xavfli jinoyatchi deyishgan edi qizning yuragiga taskin berdi u xuddi turmada yaqin odami himoyachisi bordek tuyuldi bu illyuzionistka degan kallakasar xotin deb kameradoshlariga maqtanishni istadi rayonimizdagi militsiya bo'limi yerto'lasida ikkalamiz bitta kamerada yotganmiz u menga opa singil tutinishini qamoqda o'zi himoya qilishini aytgan yo'q hilola tilini tiydi illyuzionistka abadiyan turmasida ekani ko'ngliga qanchalik taskin bersa u bilan faxrlanishdan shunchalik cho'chidi zubayra riqsiyevaning aslida qaysi mamlakatda voyaga yetganini bayni qanday jinoyatlar sodir etganini nazarda ichki ishlar organlarining o'zlari ham batafsil bilishmas turli qog'ozlarga tayanib ish ko'rishardi Illuziya bu zubayraga tekkan iste'dod emas turgan bitgani ruhiy xastalik bo'lib chiqishi mumkin ehtimol ertaga Rixsiyeva o'lsa hilolaning ham kuni bitadi birovning o'limidan so'ng qoraga bo'yaladigan taqdirni yaratmasligi lozim edi har holda yosh mahbusaning shunga aqli yetdi ertalabki tekshiruvdan so'ng 2 soat o'tib konvoy hilolani tashqariga sayrga olib chiqdi abadiyan turmasiga qamalganlar navbati bilan har kuni 1 soat ochiq havodan bahramand bo'lishardi buning uchun 4 qavatli binolar oralig'ida 8 ta beton bo'lma bunyod etilgan edi hilola devorlarini yashil po'kanak bosgan bo'lmalardan biriga kirdi ortidan panjarali eshik yopildi o'rtada ko'kka bo'yalgan pastak o'rindiq bor edi hilola konvoyga qaradi konvoychi rus xotin panjara ortida yo'lakda sigaret tutatib o'qraydi hilola ilk bor bunday bo'lmaga kirishi edi o'tirishni ham yurishni ham bilmay burchakka bordi go'yo bu yer chuqur beton hovuz edi suvsiz tashlandiq hilola ko'kka boqdi ikki qavatli panjara bilan to'silgan osmon unga yanada olis ko'rindi bir cheti titilgan oq bulutcha feruza osmon toqida ilinib turibdi shu bulutga osilib uyga ketsam yomg'ir qorda qolib chiragan chiroq abajuriga ham ko'zi tushdi kechki sayrga chiqarilgan maqbusalarni mung'aygan holdan toygan dastasi uzun xuddi pishgan kungaboqardek qayirilgan shu chiroqlar yoritadida yuqorida kimdir qimirladi soqchi ekan avtomat ushlagan askar devor ustidagi ko'prikchada u yoqdan bu yoqqa yurdi unga shunaqa bo'lmalardan bir yo'la uchtasi ko'rinayotgandir kim bor ekan narigi bo'lmadi sigaret hidi dimoqqa urildi konvoychi xotin chekayapti yo narigi bo'lmadan ham hid keldimikan yerda sigareta qoldiqlari bor ochiq havoda o'tirgan ayollar chekishar ekanda uchib ketsam entikdi hilola bir necha daqiqa o'tmay hilolaga bu yer yoqib qoldi diqqa nafas kameradan ko'ra yaxshida u turma va koloniyaning farqini tushunib yetgan boshqalarga o'xshab tezroq sudi o'tishini koloniyaga jo'natishlarini orzu qila boshlagandi turmada kechayu kunduz kamerada yotishadi koloniya esa go'yoki bir shaharcha ertalab turiladi jismoniy tarbiya mashqlarini bajarishadi keyin yuvinish xonasiga shoshiladilar nonushta qilingach fabrikaga yo'l oladilar fabrika koloniya bilan devor darmiyon qo'shni har kim o'z stanogi yoniga boradi militsionerlar va harbiylar uchun kostyum shim shinel ko'rpa yostiq tikishadi mehnat uchun oylik ish haqi yoziladi garchi qo'lga pul berilmasada hisobda pul bo'ladi koloniyaning do'konidan kimga nima kerak bo'lsa xarid qiladi bu yerdagi yog'siz makaron sho'rvani ichib kechagi uyqusiz tunda shunaqa qorni ochiqdiki asti qo'yavering chapdagi ikkinchi karavotning birinchi qavatidagi xotin soat ikki yarimlarda sekin turib allaqayerdan uy noni olib yedi kichik xaltachani ochib katta katta mayizlardan besh dona sanadi har birini huzurlanib shimib shimib besh olti marta chaynab qult etib yutdi uydan odam kelganlarga albatta yegulik tegadi har qalay mahbusalarda insof yo'q emas kameradoshlariga ul bul ilinishadi ammo bor budini sochmaydi otam yana kelguncha mayizim yetsin deb tejab tejab yeydi sho'rliklar uydagilarimni sog'indim hilola o'rindiqqa cho'kdi ular ertakdek bo'lib qoldi bir vaqtlar men ham ozod qiz edim qishloqda oilamning bag'rida yashardim qamalish tushimga kiribdimi men qamalmayman deb hech kim kafolat berolmas ekan qamoqdaman men qamoqdaman qamoqda odam nimani o'ylar ekan hozir nimani o'ylayapman o'zi kaltaklashmasin so'kmasin to'yimli ovqat berishsin yaxshi kameradoshlar nasib etsin uydagilarimni tez tez ko'rib turay yo'q bulardan ham muhimi bor u u ozodlik qachon vaqt o'tadi qachon meni qo'yib yuborishadi bir zamonlar kelib qamoqdan chiqamanmikan o'lsam birdan o'lib qolsamu o'zim ham bilmasam qishloqdagi uyimiz oldida tumonat odam terraskaning eshigi ochiq tobutimni chiqarishyapti şey kun issiq voy o'lmasam ta'ziyamda ham kun issiq bo'larkanda uf yonib ketyapman hilola atrofga alangladi hozirgina u o'z janozasini tobutini do'ppili erkaklarniyu oq ro'molli ayollarni ko'rdi shu qadar aniq tiniq ko'rdiki rostdan abadiyan turmasidamanmi yo o'lganim rostmi deya yonveriga alangladi konvoy hiloladagi o'zgarishni sezib og'ziga yaqinlashtirgan sigaretani chekmay bir muddat tikilib qoldi bu illyuziya edimi qo'rqib ketdi hilola hoy o'zingga o'zing gapirma dedi konvoy turmadan tez qutulasan psixushkadan esa xudo biladi nahotki zubayra opa menga o'z ta'sirini o'tkazib bo'ldi shivirladi qiz kechasi devor ortidan sizib chiqqan tovush ingrash hamsirash bo'g'iq kuchanish gha illyuzionistkaning ishi bu gapim qulog'ingga kirmayaptimi hoy shunday deya konvoychi xotin panjara eshigini ochayotganida qayoqdandir turma boshlig'i va yordamchisi kelib qoldi 11 birinchi 10 o'ninchi kafanga bitilgan sir bahromovani zudlik bilan tergov xonasiga chiqaring dedi u men 5 daqiqada yetib boraman u yerda boshqarmadan kelgan odamlar kutishyapti suvsiz hovuz ichidagi sayr xotima topib hilolani nim qorong'i zinalar zinalaru temir eshiklar tuzilgan yo'laklardan o'tkazib panjarador keng derazalari tokchasiga gullar qo'yilgan xonaga olib kirishdi ro'parada harbiy formadagi ikki erkak o'tirardi turma boshlig'i kelgach soqchiga chiqib turishni buyurishdi mana bu ayolni taniysizmi suratni surib qo'ydi harbiy formadagi kishi hilola suratdagi ayolga qaradi ilyuzanistka edi u ha dedi hilola bu kishi zubayra opa biz ruvdning qamog'ida bitta kamerada o'tirganmiz bu odamnichi ikkinchi surat uzatildi hilola ko'z tashladi-yu hayron bo'ldi u vasli edi nuriya opasi yetkazgan og'ir jarohatdan so'ng o'lgan yo'l to'sar men men uni o'rganim uchun o'lib qolgan eski gapini chaynadi hilola yo'q dedi harbiy formadagi shaxs hozir men sizga muhim sirni ochaman hilola unga qovog'i tagidan qaradi jiddiy gapirmayapti dedi ichida mendan nima xohlaydi shu topda qovoq tumshug'i osilgan aftodahol so'lg'in aksini ko'zguda ko'rgandek bo'ldi ko'z oldidan lip etib o'tdi o'zining xafagazak yuz ko'zi yuragiga g'ulg'ula tushdi nega yana o'zimni tashqaridan ko'rdim nahotki shunchalik tez aqldan ozdim qamoqqa tushganimga o'n yildan oshgandek tuyulgani bilan aslida aslida ikki oy ham o'tmadi sirni ochaveraymi harbiy formali oldinga xiyol engashdi salobatli libosdagi kishilar mahbusalarning ko'ngillariga qarashiga ishonmagan hilola ko'z uzmay bosh silkidi nima ham derdi turma osmoni ularning qo'lida edi istagan vaqtda tashlab yuborishsa bir bechoraning boshi yoriladi qanaqa sir deb so'ramaydimi odam dag'allashdi ikkinchisi hilola barmoqlarini asabiy o'ynadi yurak dukillashi xona devorlarini larzaga solayotgandek edi qovog'ingizdan qor yog'dirmang ikkinchi xodim ovozini bir parda ko'tardi qamoqxonada o'tadigan yillar sizni shusiz ham ancha qaritib yuboradi ko'zimizga tik qarab fikr xayolingizni jamlab savollarga aniq tiniq javob bering bir necha soniyalik sukunat cho'kdi hilola ular meni nima qilishmoqchi o'zi deb qo'rqa pisa uchalasiga bir bir qaradi erkaklar kipriklari qilt etmay o'tirishardi sirni aytishga nega shoshilishmayapti nigohlari bo'rinikidan ham sovuq bular ham vaslining jamiyatga tarqab ketgan nusxalarimikan o'lmagan hozircha hayot mansabda ayni damda bo'shatilishga ulgurilmagan pichog'i yog' ustida vijdoni chang ostida atoyev vasilni siz o'ldirmagansiz dedi birinchi xodim bizga ko'p narsa ma'lum ey xudo yana o'sha gap deb yubordi hilola ichida sirtida dedi men aytdimku uni men xodim shartli gapini kesdi bizni bu masala qiziqtirayotgani yo'q mayli opangizning aybini bo'yningizga olib qamalsangiz qamalib ketavering sizga aytadigan sir shuki biz sudda sizni ozod qilishga yordamlashamiz mast cho'chqaning o'zi hujum qilgan shundaymi ha o'zi odam o'lgan joyda qarindoshlari qarab o'tirmaydi sizni iloji boricha ko'proq muddatga qamatishga urinishadi keyingi yillarda atoyevning urug' aymog'i ota onangizga opa singlingizga bo'xton qilishlarining to'y marakalardagi urush janjallaru aytishuvlarning sanog'i bo'lmaydi chunki o'lgan yigit hamqishlog'ingiz qayerga qochasiz hovlida soqchilardan biri aut deb baqirgani eshitildi yaqin joyda ehtimol tom bo'g'otida o'tirgan qarg'a tomog'iga kuch berdi qag' qag' hilola nima deyishga hayron edi turma boshlig'i ko'zlarini olib qochib boshqa yoqqa qaradi harbiy formalilar hamon o'qdek ok nigoh tashlab o'tirishardi birinchisi nima deysan degandek iyagini viqorla cho'zdi aytadigan siringiz shumi dedi hilola shu deb o'ylayapsizmi harbiy formalilar bir biri bilan ko'z urishtirishdi menga qarang hilola dedi birinchi xodim sizga yaxshilik qilmoqchimiz egnimizdagi kiyim konduktorlarniki emas sizni himoyamizga olsak sudda qashqirlardek tashlanadigan qora kuchlarni daf qilamiz tez orada ozodlikka chiqasiz qishlog'ingizda atoyevning yaqinlari yomonlik qilsa ular bilan ham bizning xodimlar shug'ullanib birovning huquqini balchiqqa qorganlari uchun qanaqa jazolar borligini eslatib qo'yishadi panjaradan qutulsangiz qishlog'ingizga ota onangiz bag'riga ketasiz to'g'rimi doimo qonun himoyasida bo'lasiz ya'ni olovday yonib qizib gurullab turgan qonun himoyasida buning uchun nima qilishim kerak demak uzoq yillik qamoq xavfi chekinadi de, deya xodim stol ustidagi vaslining suratini g'ijimlab chelakka otib yubordi da illyuzionistkaning rasmini olg'a surdi faqat ishimizga biroz ko'maklashasiz xo'pmi hech qanday mushkul joyi yo'q xo'p qaysi shaharlarga borgansiz menmi ha esingizni taniganingizdan buyon qaysi shaharlarda bo'lgansiz samarqand jizzax guliston angren rayonlarni ham aytaveraymi albatta hilola o'zi yashaydigan tumanga yaqin uchtasini sanadi toshkentgacha yo'q dedi hilola piskent ohangaron olmaliq bormaganman angrenga qanday borgansiz maktablar aro musobaqada g'olib bo'ldik viloyatga chiqdik keyin angrenga jo'natishdi işte. nima bo'yicha basketbol basketbolni yoqtirasizmi qishlog'imizdagi ko'pchilik qizlar voleybol bilan basketbolni yaxshi o'ynashadi maktabimizning sport zalida jismoniy tarbiya darsi vaqtida qizlarning qiy chuvi ko'chagacha eshitilib turardi yaxshi farg'ona vodiysi tojikiston qirg'iziston tomonlarga o'tmaganmisiz yo'q illyuzionistka o'zi tug'ilib o'sgan joylar haqida hikoya qilib berganida bir borib ko'rish xayolingizga kelmadimi o'zi tug'ilib o'sgan joylar bu haqda gapirmagan turma boshlig'i o'rnidan turdi ammo unga aralashmaslik buyurilgan chog'i bir so'z qotmay qaytib o'tirdi hilola bugungi tomosha jinoyat olamida illyuzionistka nomi bilan mashhur zubayra rixsiyevaning kasofatiga ekanini allaqachon fahmlagan edi ikki ofitser illyuzionistkaning izidan abadiyan turmasiga kelishgan ekan hilola nechog'lik yordam bera olishi mumkin keling ochiqcha gaplashaylik dedi harbiy formali illyuzionistkaning yoshi millati qaysi mamlakatda tug'ilgani noma'lum va zubayra degan ism familiya ham soxta bo'lib chiqishi hech gapemas ma'lumotlarga ko'ra u farg'ona vodiysida qirg'izistonning o'sh viloyatida yoki tojikistonning sog'd viloyatida tug'ilgan bolalar uyida keyinchalik kimlarningdir qo'lida voyaga yetgan ko'p yillar uch mamlakatda navbati bilan yashab kelgan dastlab tovlamachilik tillafurishlik so'nggi 4-5 yil ichida qoradori bilan shug'ullangan o'zi haqidagi ko'plab ma'lumotlarni yo'q qilgan ayrim borlari qalbaki bo'lib chiqqan tashlandiq tilla konida u yetti kishini o'ldirib oltin yombilarini o'marib ketishda ham gumon qilinyapti ruhiy kasal degan hujjatga ega lekin kasallik alomatlari kuzatilmagan u soppa sog' u o'tamakkor u jodigar sifat ayol sizga ayrim sirlarni ochgani haqida bizga signal tushgach keldik hammasi tushunarlidir tushunarli xazin tovushda so'zladi hilola u hech qaysi kamerada o'zini siz bilan o'tirgandek tinch va erkin his qilmagan albatta yo mojaro yo biror fojia chiqargan fikrimizcha faqat siz unga yoqqansiz nimalarni gapirib berdi bir boshidan so'zlang hilola illyuzionistkadan eshitganlarini sekin sekin qo'rqib qo'rqib tutilib tutilib gapirdi tabiiyki ayrim gaplar esiga kelmadi demak sizni hech qanday vahimali gaplar bilan qo'rqitmagan yo'q qo'rqitmadi opa singil bo'laylik dedi u kechasi hech gapdan hech gap yo'q kameradoshini bo'g'ib o'ldirishiga sal qolgan shovqinni eshitdingizmi ha tojikistondagi norak ayollar koloniyasida bo'lganman debdi xo'sh o'sha yoqda ham turli fokuslar ko'rsatganini gapirmadimi brigadir bo'lganini aytdi barakdagi mahkumalarni o'tirib turg'izganman dedi u hech qachon norak koloniyasida bo'lmagan dedi ikkinchi xodim yaxshilab eslang hilola u yana nimalar haqida gapirdi bizga qancha ko'p ma'lumot aytsangiz o'zingizga shuncha ko'p ball to'playsiz u u hammom haqida gapirgandi qanaqa hammom harbiy formalilar sezilarli jonlanishdi işte. alfiya degan konvoychi xotin vaslining bo'rongul degan yurist xolasi bilan til biriktirib meni kameramdan chiqarib chekkadagi xonaga olib kirdi bo'rongul opa qamoqda yo'q qilib yuborishini aytib do'q urdi ikkinchi xodim yon daftariga alla nimalarni yozib oldi kameramga qaytib kelganimda illyuzionistka hammasini illyuziya orqali ko'rganini gapirdi keyin senga hojatxonani ravo ko'rishibdi meni hammomda sud qilishgan dedi hammom degan so'zni boshqa gapirmadimi yo'q hilola dedi birinchi xodim sizni u bilan mana shu turmada bitta kameraga qo'yishadi har bir so'ziga diqqat qilishingiz kerak uning og'zidan bitta so'z chiqishini kutyapmiz buni parol deb tushunsangiz ham bo'ladi men nazarda tutgan kalit so'z bir biriga bog'liq o'n ikkita yirik jinoyatni ochishimizga yordam beradi tushuntira oldimmi eslasin u dovdirayapti ikkinchi xodim yon daftardan bosh ko'tardi menga nimcha haqida ham gapirgan qanaqa nimcha spitsada to'qiladigan nimcha xo'sh xo'sh lekin u haqiqiy nimcha emas xayolan to'qiysan dedi qamoqxonada zerikmaslik uchun hilola xayoliy nimcha to'qish xususida ham bilganlarni so'zlab berdi harbiy formalilar bilan suhbat yakunlanib qolgan edi birinchi xodim turma boshlig'iga qaradi mayor bilan ikkalangiz bir daqiqaga chiqib turasizmi hilola ikkisi yolg'iz qolishganida de, dedi rixsiyevaning sirini ochadigan yagona imkoniyat siz bo'lib turibsiz hilola bizga yordam bermasangiz vijdoningiz oldida ham bir umr qiynalib yashaysiz uning qanday vahshiy jinoyatlar sodir etganini hozir batafsil aytmayman buni ruhiy holatingiz ko'tarmaydi natijada erta indin bitta kamerada o'tirganingizda sezdirib qo'yishingiz mumkin gaplarimni miyangizga quyib oling bir oy ichida shunday bir yo'lini qilamizki siz rixsiyevaning kamerasiga tushasiz bu tabiiy ravishda amalga oshiriladiki illyuzionistga hech nimani sezmasligi kerak o'zingizni avvalgidek sodda samimiy tutasiz undan hech narsa so'ramaysiz nima ishlar qilganini surishtirmaysiz yosh qizsiz taqdiringizdan kuyungan qamoqda yuragi siqilgan qilib ko'rsatasiz o'zingizni hilola noiloj bosh qimirlatdi mendagi ma'lumotga ko'ra kalit so'z bu xodimning ko'zlarida sovuq shula yiltiladi. u o'rnidan turib hilolaning qoshiga keldi va qulog'iga engashdi kafan dedi u kafan hilola o'zini biroz nari oldi ha u qaysidir chekka qishloq qabristoniga dafn etilgan mayitning kafaniga yozuv yozib qoldirgan yoki tiriklay ko'mib o'sha odamning o'zini qabrda sirlarni yozishga majburlagan bu haqda to'liq ma'lumot yo'q la'nati illyuzionistkani ilonlarga yem qilishsa ham sirini aytmaydigan iblis biroq umri oxirlashib qolgani uchunmi bizga noma'lum boshqa sabab bormi u yuragidagi sirni kimgadir aytadi aytib o'ladi shuning uchun hilola siz unga sirdosh bo'lishga harakat qilasiz va qachonki kafan haqida gap ketganda nima qilib bo'lsa ham sirini ochishga urinib ko'rasiz kelishdikmi ho'p topshirig'imni bajarishga majbur emassiz sizdan bizga yordam xolos xizmatingiz qanday taqdirlanishini aytdim ammo tilga ehtiyot bo'ling na turma boshlig'i na biror nazoratchiyu advokat qisqasi hech kim zinhor bazinhor kafan haqida gapirganimdan xabar topmasin hm labini tishladi mahbusa kameradoshlaringizga hatto tergovxonaga kirganingizni ham aytmang xodim birdan olislab stulga o'tirdi sizdan umid qilaman hilola o'ylaymanki do'zaxda ko'p qolib ketishni o'zingiz ham istamaysiz shundan so'ng konboychi xotin hilolani kamerasiga kuzatib qo'ydi bugun maqsuda halokatga eltuvchi sevgi tarixining davomini hikoya qilmoqchi edi uyidan odam kelgan ekan uchrashuv zaliga tushirib ketishibdi hilola tergov xonasidagi harbiy formalilarni tushda ko'rgan kabi o'ylab yotdi yuragidagi qo'rquv zarralari vijirlab qaynadi da ko'p o'tmay tuyg'ular qozoni limmo lim to'ldi illuzionistka yovuz jinoyatchi ekan hilolaning josusligini bilsa ayarmikan ko'pchilik riqsiyevani ruhiy xasta fokuschi tovlamachi deb o'ylaydi tanasidan vaqtinchalikka chiqqan ruhi devorlar orasidan o'tib kezib yurishi rost bo'lsa hilola kim bilan uchrashganini qanday topshiriq bo'yniga qo'yilganini biladi turma yerto'lasidagi qorong'i va zax karserga tashlanganiga qaramay ehtimol hammasini ko'rayotgandir formalilarga quloqlik qilmayman yostiqni g'ijimlab ikki o't orasida kuydi hilola zubayra opaga bor gapni aytaman u oq ah, ko'ngilligim uchun meni o'ziga yaqin oldi oq ah, ko'ngilligimcha qolishim kerak vijdoning qiynaladi dedimi zubayra opa endi hech kimning boshiga yetolmaydi ku menga aytadi iltimos qilaman yalinaman yig'layman organ odamlarni qiziqtirayotgan sirni aytadi o'n ikkinchi -ki rek o'n birinchi o'razqulovning maktubi maqsuda uchrashuvdan ko'zi qizarib qaytdi oziq ovqat kiyim kechak tish pastasini nazoratchilar keltirib berishdi qiz darhol stolga borini to'kib soldi mazali somsaga hilolaning ham og'zi tegdi kecha ovqatimdagi kartoshkaning ichidan qora narsa chiqdi dedi soygul qur tovu nima degani jig'iga tegdi shokira voy kartoshkada og'zi ovqatga to'la muallima ko'zlarini olaytirdi qamoqqa kelib tilimni burab gapiraymi bo'lganim shu kartishga chiqsa ham martishga chiqmasin shokira atrofidagilarga ko'z qisib qo'ydi xotinlar mazza qilib kulishdi nazoratchi xotin temir eshikning ovqat tuynugini ochib ko'p kulmanglar dedi ertaga hammangiz koridorni tozalashga chiqasiz narigi blokdagi maxsus yigitchalardan to'rt beshtasini suv tashtiramiz su sizlar uchun eshakday ishlashadi to'rt beshtasi nima bo'ladi dedi shokira keling somsaga masha opa shuncha ayoldan somsa ortadimi o'zlaring yeyveringlar yoqimli ishtaha nazoratchi tuynikni qarsillatib yopdi ertasiga yakshanba edi xavfsiz jinoyatchilar saqlanadigan kameralarning xususan 3 uchinchining ham eshigi ochib qo'yildi uzunligi 50 qadamcha keladigan yo'lakda xotin qizlar o'zlarini erkin qushdek his etishdi yenglarini shimarib ishtonlarini boldirgacha qaytarib pol tozalashga panjaralarni oynalarni artishga kirishib ketishdi kechqurun kir yuvish va cho'milish uchun bu bo'linmadagi mahbusalarga bug'li hammom va'da qilindi erkaklar yotadigan blokdan to'rtta bo'z yigitni suv tashishga chiqindilarni pastga tushirishga keltirishgandi hilola ular orasidan birini tanidi vor degan o'razqulov edi u Hilola e'tibor bermaslik ilinjida po'l yuvishdan bosh ko'tarmadi yigit yoniga suvli chelak qo'yib ketdi erkaklar bo'limidan kelgan nazoratchilar kishallarini yaraqlatib shapkalarini qoshlarga tushirib nazoratchi xotinlar bilan chaqchaqlashmoqda çak edilar gaplashilmasin nazoratchi xotinning mahbislarga qaratilgan buyrug'i jarangladi shu vaqtgacha og'iz ochishmagandi o'razqulov kulib yubordida juda qiziqsiza hatto yo'talmadik ham dedi mahmadona kamerangga tiqtirib qo'yaymi hozir ayollar blokidan umuman qadamingni ussamchi oliftaning yuragini yormang gap qo'shdi nazoratchi erkak aslida u o'g'ri emas artist bo'lishi kerak edi nima jin urib kampirning taqinchoqlarini o'marib yuribdi hayronsan vorzakon bo'lmoqchi edim da biddilladi o'razqulov iljayib gapingdan ilinib o'lib ketasan dedi nazoratchi erkak sen uchun maxsus trupovoz chaqiramiz yaxshilab bo'yoqlangan gullar bilan bezatilgan atirlar sepilgan bodiy o'likka zar kafan beo'xshov qiqirladi nazoratchi xotin hilola kafan so'zini eshitib qayrildi o'razqulov uning nigohini his etdi ko'zlar to'qnashdi hilola unga qaramoqchi emasdi to'satdan kafandan chalg'ib diqqat e'tibori yigit siymosiga singdi o'rozqulov haqiqatan o'g'riga o'xshamasdi yigirma beshlarni urib qo'yganiga qaramay onasining dumi bo'lib yurgan farzandlariga xos alomatlar balqib chiqdi shirinlikka hech qanday g'arazsiz tikilgan bolakay misoli boqdi hilolaga bularning birortasi odammas shivirladi yigit chelakka engashib yaxshi qiz ko'nglingizni cho'ktirmang qamoqdaman deb ko'p o'ylanavermang erkaklar bloki anavi yo'lakning oxiridagi eshik orqasi biz ko'pincha teshikdan sizlarning koridorlaringizga mo'ralaymiz xatning iloji bor sizga xat yozaman maylimi hilola abadiyan turmasida mahbus yigitlar bilan maktub yozishishni <laughs> xayoliga <laughs> <laughs> keltirmagandi nima deyishni bilmay angraydi u ajal komi kamah, hisoblagan qamoqxonadagi hayot zarracha bo'lsa ham ranglarga bo'yalgan edi qayerdandir toza havo oqib kirardi qayerdadir umid eshik ochishga urinardi birozdan so'ng hilola bilan maqsuda o'rtadagi derazani tozalay boshlashdi oyna ortida turma hovlisi ko'rinib turardi ana qush dedi maqsuda darvoqe tovuqdek keladigan katta qora qarg'a tikanli sim ustunchasiga qo'nib qag' qag' deb qo'ydi hilola harbiy formalilar bilan gaplashayotganda ham qarg'a qag'illagandi nazarida qarg'a yomonlik timsoli edi va hilolani taqib qilayotgandi qishloqda boyqush sayrasa ota onasi ovozing o'chkirni kesak otib haydab yuboringlar derdi qarasa vaslining o'limida ayblanib qamalgani bir muammo illyuzionistkaga quloq bo'layotgani ikkinchi muammo ekan hilola o'ylardi kechagilar kimlar edi harbiycha formalari armiyadan ekanliklariga dalolat lekin zubayra opa bilan harbiylar shug'ullanishadimi demak ular chet ellik jinoyatchilarni ushlaydigan xodimlar illyuzionistka esa shu davlat fuqarosi deb o'ylashadi degandi o'zini ming xil qiyofaga soladigan o'tmishini chuvalashtiradigan odati bor bo'lsa meni ham chalg'itdimikan yo qo'shni mamlakatlarning birortasidan ekani rostmi tavba qayerda tug'ilganiyu ota onasi kimligini aniqlab bo'lmaydiganlar ham bormi balki kafan haqiqiy kafan emas men tushunmaydigan boshqa narsadir qushlar sayrab tursa mashinalar g'izillasa dedi maqsuda nima ha? hilolaning xayoli bo'lindi kechasi katta yo'ldan o'tayotgan mashinalarning ovozini eshitmayman yo'l yaqin-ku. jimjitlikdan yuragim yoriladi devorlar buncha qalin, ey. ovozlar yoqadimi qabriston sukunati silqiladi biz doim qo'shiqni bor ovozi bilan qo'yardik u meni quchoqlardi qo'lini siltab tashlardim yigitlar shilqim bo'lishadi to'g'rimi nega buni mendan so'rayapsiz voy kechirasiz sizga tegib ketadi deb o'ylamagandim yigitingiz odam o'ldirgan kuni ham qo'shiqni baralla qo'ydingizmi rostini aytaymi aldaydigan odatingiz ham bormi yigitim ichkariga kirib ketganidan so'ng quloqni qomatga keltirib qo'shib qo'yildi men padezdda sovuq qotib turibman bu nega ichkarida bayram qilyapti deb eshikni ochdimda uyga kirdim u bilasizmi nima xullas uy egasini o'ldirib qo'ygan ekan shovqinni boshqalar eshitmasin deganmi musiqani rosa balandlatgan hozir yoz bo'lsa nega sovuq qotib turgandim deysiz dekabr edi endi ushlashdimi ha endi ushlashdi maqsuda alamini yashirmadi o'lib ketsin shu militsiya xodimlari qamalishingizga yurishingiz sabab bo'lgani haqida o'ylaysizmi baribir sizga tegib ketdiya hilol savolimga javob bermadingiz hilolaning asabtorlari tortildi o'ylashni ham xohlamayman betayin yigit bilan yetaklashib yurmaganingda qamoqning tuzini yalamasding deb ayam u yoqda shaharda yig'latardi turmaga kelib yana yig'latdi yosh qizmiz mana ikkalamiz ham qamaldik mening qamalishim bilan o'zingiznikini tenglashtirmang voy uzr siz sharaf bilan qamalgansizda yig'imga tegyapsizmi hilola ko'pkli lattani qisdi yoqib sizdan ko'z uzmayapti maqsuda ishora qilgan edi hilola nazoratchi erkakning yonida muti turgan esada nigohini ololmayotgan yigitni ko'rdi darrov ismini bilib olibsiz deya hilola ishga unnadi panjara o'rniga maqsudaning qalbini artayotgan kabi qattiq qattiq ish qiladi nazoratchi xotin yonidan o'tayotib öte koyidi bahromova temirda qasding bormi bo'yog'ini ko'chirib yuborasanku shu kuni yo'lakni tozalagan mahbusalarni tushlikdan keyin kir chirlarini yuvish uchun turma hammomiga bir qator tizib olib borishdi sud hukm chiqarib koloniyaga yuborilmas ekan panjara ortiga qadami yetgandanoq ahli tutqinlarga qamoq libosi berilmasdi har kim uyida kiygan ko'ylak lozimda edi garchi maqsuda kundan kunga yoqmay borayotgan da hilola oldi berdi qilishga suhbatlashishga majbur edi hammomda undan kir sovun so'radi tuman ichki ishlar hibsxonasida uydan poplin ko'ylak paypoq sochiq ro'mol keltirib berishgandi engnidagilardan tashqari bir sidra kiyimlari bor edi yuva boshladi poplin tez tirishib qoladigan ko'ylak edi yuvgach suvini siqib shartillatib siltagancha qoqishga tushdi qurilganiga yarim asrdan oshgan gumbazli xonani xotin xalajning g'ala g'ovuri tog'oralar darang durungi suv shildirashi liboslarning shartillashi to'ldirdi aftidan pastki qavatdagi mahbusalarini ham ishlatishgan ko'rinadi nimaga qamalgansan oq qiz tirg'aldi sariq sochli shokasi ko'z xotin odam o'ldirganman javob berdi maqsuda nimaga emish debman a beton supaga o'tirdi xotin suding boshlanganmi keyingi hafta boshlanglar deganman erga tegmaganmisan nima edi qaddini rostladi maqsuda biroq yuragi taka puka bo'layotgani qarashlaridan sezildi o'zingni bos buncha qaltiraysan dedi shokasa ko'z men er ko'rgan mahbusalarni yoqtirmayman ular qamoqda ham erga zorga o'xshab yurishadi ko'zlari o'ynab yoki mungga to'lib mu'ng'ayib gapir kimsan u maqsudaning bilagidan tutganida qiz sho'rlik najot istab hilolaga qaradi ha opa tinchlikmi dedi hilola ko'ylagini tog'oraga tashlab o -oh. Adna xilepkalar meni jalalashmoqchimi sizga hech kim yomonlik qilmoqchi emas hilola bir qadam tashladi bu qizni xafa qilyapsiz menmi ibi tuhmat qilma menga opa hammamiz ham qamoqdamiz gap uqtirmoqchi bo'ldi hilola bir birimizdan ko'nglimiz qolishi shartmi qani gapirchi shokosa ko'z hilolaga o'qraydi ki o'zing kimsan turmush qurganmisan yo'q o'xshamayapsan kir yuvayotgan xotinlar tekin tomoshaga maqtal edilar hilola janjalni qanchalik istamasin zirapcha kirgan badandagi yara yetilib kelmoqda edi peshonasiga tushgan sochini yig'ishtirganida avtohalokat muhri bo'lmish jarohat ko'rindi opasi dedi soygul shokasa ko'z xotinga uning asabiga tegmang chatoq qiladi avval hiloladan nega qamalganini so'rang nazoratchi xotin ichkariga kirib ularga ko'zi tushdi qulimova nima qilyapsiz dedi nazoratchi kir sovun so'rayapman bezraydi shokasa ko'z kirlaringiz quritish xonasidaku chiqing bu yoqdan muqarrar urush to'xtadi hilola qamoqda o'zini qanday tutish kerakligi xususida ikki xil fikr o'rtasida arosatda edi shaxsiy varaqasiga salbiy baho tushmasligi uchun muzchayi beozor bo'lsinmi u holda har xil betayinlarning quyishqondan chiqadigan qiliqlariga qanday javob qaytarishi darkor giyohvandlarning buzuqlarning ko'pchiligi qafasga tushib dimiqqan xonalarda o'tiravergach miyalari battar aynishini kechagina shokira so'zlab bergan edi ular <laughs> o'zlarini risoladagidek tutishlari uchun hovurni bosuvchi dori <laughs> berishar <laughs> ekan dori <laughs> ovqatga qo'shiladimi buxankada bo'ladimi odam bilmasmish shunda ham ayrimlarning fikri buzilishdan to'xtamas ekan iblis ularning qalblariga urug'ni ancha mustahkam qadaganmish kimningdir atayin jig'iga tegish o'zini jarohatlash juft qidirish shu tariqa osiy banda tubanlashishdan to'xtamas ekan fojialardan qizlarni asrash uchun turma ma'muriyati yig'ilishlar o'tkazib zarur chora tadbirlar ko'rib turishar ekan qulimova chiqib ketgan eshikka hilola isyonkor nigoh tashladi uning tegajog'lik qilishdan maqsadi nima edi hilola maqsudani yaxshi ko'rganidan himoya qilmadi dog'uli xotin shunchalar yoqmadiki agar bizni sharmanda qilmoqchi bo'lsa qarab o'tirmayman dedi hilola ichida buzuqchilikni ular o'ylab topgan men naqs bosgan yo'llaridan yurmayman boshini yorib sochini yulib tashlamasam o'lganim shu kuchim yetmasa yetmasin qarab o'tirmayman qonunlarni yana buzamanmi shunday bo'la qolsin o'ldimi qamoqxonada tarafimni oladigan insofli ayollar bordir turma boshlig'i ham meni tushunar kir chirni yuvib bo'lishgach hammomda cho'milishga gal keldi hilola tog'araga suv to'ldirib toshsupaga joylashgandi kimdir qattiq turtdi qovoq tumshug'i osilgan ellik yoshlardagi sariq xotin ekan uning ivigan patak sochi to'sgan yuzidagi bir juft ko'zidan ma'no va mehr topish dargumon edi buning ustiga badaniga g'alati qora toshmalar toshib ketgandi menda gapingiz bormi hilola turtishga turtib indamay o'tirgan xotinga tushunolmadi usoygul qulog'iga shipshidi u nevarasini pichoqlab o'ldirgan ekan ehtiyot bo'l yomon gapirma hilola tishini tishiga bosib yuvinishda davom etayotganda sariq xotin yana turtdida chirik dedi o'z yelkasiga qo'l tekkizib menga aytyapsizmi da senga turmaga qabul qilish bo'limida o'dag'aylagan semiz xotin jo'mrakdan suv olishga o'tayotganda hilolaga tushuntirgan bo'ldi u o'zbek tilini bilmaydi qo'shnilaridan sal pal o'rgangan chirik deb yelkasini ko'rsatayaptimi yelkamning kirini ezib qo'y degani hilolaning tomirlarida qon gupurdi soygul qo'lidan yetaklab narigi toshsipaga maqsudaning yoniga olib ketdi abadiyam turmasining qabulxonasiyu kameralarida kirxonalariyu hammomlarida ayol qiyofasidagi ikki oyoqli tushuniksiz mavjudotlar ko'p uchrardi soygulning aytishicha sariq xotin yoshligida tungi kapalak bo'lgan emish 30 ga ham bormay aroqxo'r kashanda hatto giyohvandga aylanibdi bir qizi bor ekan nevara ko'ribdi kunlarning birida qizi jazmani bilan allaqayoqqa jo'nab qolibdi kechqurun nobakor buvi to'yib ichibdi o'tgan yoshligiga <laughs> <laughs> aza tutib burixsitib sigareta chekibdi bola esa onasini sog'inib yig'layveribdi yig'layveribdi manfurning sabri kosasidan toshibdi stol ustidagi pichoqni olibdiyu yelkasining kirini ezganimdan ko'ra o'lganim yaxshi dedi hilola men bilan bir kunda kelib qonxo'rning tarixini qayoqdan eshitdingiz sogil opa qishloqda laqabim radio edi og'zini bekitib kuldi muallima ularning yonida tumorgul degan xotin ham o'tirgandi qamoqqa tushishdan burun mahallasida murdasho'ylik qilgan va hozirda hilolaning kameradoshlaridan biri bo'lgan kamgap xotin shu edi o'n uchinchi trek inson bir parcha kafanga o'ralguncha ne ne ko'ylakga tushadi dedi u o'z o'ziga so'zlagandek eh g'addor dunyo kechki ovqatdan so'ng hammalari uxlashdi hilola xurrak va qarashlarga quloq tutib ancha vaqt ko'zi ilinmadi illyuzionistka hammamdagi xotinlardan yaxshiroq ko'rindi unga shu topda hilola kafan so'zini bugun murdasho'y ham tilga olganini o'ylab nogahon ichida chiroq yondi mana illyuzionistkaning sirini ochish uchun kim kerak kamerada uchalasi illyuzionistka hilola va o'lik yuvuvchi tumorgul birga yotishsa harbiy formalilarni qiziqtirgan dalil ko'l yuziga qalqib chiqishi mumkin hozircha buni aytmaydi illyuzionistka bilan bitta kameraga qamashni sirini tezroq sug'urishni qistasalar tilga chiqarib ko'radi baslining yaqinlari hilolani sud zalidayoq ozod etishlarga yo'l qo'yadiganlardan emas buning tashvishini chekib bo'rongul yuris boshchiligida qandaydir fitna fasod tuhmat bo'xtonga allaqachon tish tirnoqlari ila yopishgan ehtimol balki illyuzionistkaning kafanga bog'liq mudhish sirini ochib bersa hayoti butkul o'zgarib vasning qarindoshlari in iniga urib ketar shunda ham qishloqda yashamaydi universitetga kirib keyinchalik shaharda qoladi hilola xo'rsinib ko'zini yumdi haqiqatan turma yaqinidagi katta ko'chadan o'tayotgan mashinalarning shovqini tungi sukunatni buzolmas ekan yoz bo'yi uyda uxlamasdilar hovlidagi chorpoyada nuriya hilola ikki ukasi yotishardi soy ustidan o'tgan asfalt yo'ldan tepaga o'rilayotgan mashinalarning traktorlarning ovozlari aniq tiniq kelardi ota onasining qishin yozin tunaydigan makoni nashaxona deb atalgan hujra edi biroq ko'pincha otasi daladan qaytishda vinonga kirib o'tsa ko'rpa to'shagini chorpoyi yaqinidagi chim ustiga to'shardi da, uyquni urardi kimdir asabiga tekkan kunlari vinoga qanoat qilmay bir stakan tip tiniq spirt quyilgan baklashga ko'tarib kelardi oshxonadagi siri ko'chgan yashil krujhka bilan suv solardi baklashkani chayqatardi so'ng spirtning tinishini kutardi qizim derdi gohida salat to'g'rab kel hilola oshxonaga chopib kirib kosa olib chiqardi tomorqadagi pomidor bodringdan terib suvga chaygach parraklardi tuz sepib otasining huzuriga shoshlardi polizda pishgan pomidor topilmasa kalishini popillatib qo'shnilarnikiga chopganlarichi yuqori sinf o'quvchisi bo'lgach otasi haqidagi ichadi alkash al bitta aroq bersang bas kabi gaplardan o'yga toladigan bo'ldi padarning xizmatini qilish farzandning burchi illo spirt vino aroq ichayotganida zir yugurishi yaxshimikan o'zgarib qolganini sezgan otasi gazak tayyorlashni buyurmay qo'ydi hilola abadiyan turmasining ayollar bo'limidagi ikkinchi qavatda o'yiga tolgancha yotarkan otasi hozirda ichishni kamaytirdimi ko'paytirdimi shu haqda qayg'urardi qizi odam o'lishida aybdor sanalib qamoqqa tashlanganidan so'ng nahotki ichishni yig'ishtirgan bo'lsa dushanba kuni advokat bir qancha ishlar bilan abadiyanga kelib hilola bilan uchrashishni joiz topdi konvoy hilolani tergov xonasiga keltirdi endi sudingiz boshlanadi dedi advokat men qo'limdan kelgan ishni qilayapman marhumning yaqinlari ham qarab o'tirgani yo'q asosiy davosi shuki siz yigit hushidan ketganidan keyin ham urushdan to'xtamagansiz ruhiy kasallik alomatlaringiz qayd etilmagan o'zingizni himoya qilganingizni kuchli ruhiy inqiroz holatida bo'lganingizni yigitning o'zini bilmaydigan masligini alohida sabab sifatida ko'rsataman suddan oldin menga biror gap aytmoqchimisiz sud zalidan qo'yib yuborishmaydi baribir qamalib ketaman prokuror bosqinchining tarafini olsa vijdoniga havola qamoqda ko'p o'tirmayman nimadandir umidingiz bor shekilli ma'noli qaradi advokat men bilishim kerak tayinki bu gap hiloliga harbiy formalilarning va'dasini eslatdi ular advokatga uchrashganmikan ha qamoqdan qutqarish niyatida advokatdan foydalanishlari kerak-ku. hamma narsadan umidim bor dedi hilola sizga hech kim uchrashmadimi kimni nazarda tutayapsiz organ odamlarini qaysi organ militsiya emas prokuraturami yo'q g'arbiy formalilar advokatga murojaat qilishmaganini anglagan hilola tilini tishladi sir saqlash buyurilgan ekan bajarmog'i lozim edi gapni burdi aylantirdi chaynadi advokat shunchaki kelib ketayotgan kishiga hilola kimdir hibs etilishi kerak bo'lgani uchun ham qamoqda o'tirganga o'xshardi sudda uchrashguncha deb advokat o'rnidan turdi opam yaxshi yashayaptimikan so'radi hilola ota onam gapi orasida biror nimalar aytgandir opangiz yaxshi nega meni hech kim bilan uchrashtirishmayapti Boshqalarining uydagilari kelishyaptiku uchrashuv muammo emas rayondayoq ruxsat berishlari kerak edi turmaga olib ketadigan kun uydagilaringiz kelmaganda ko'chada ayam avtozakka tirmashib yig'laganini o'z ko'zim bilan ko'rdim dedi hilola ko'zlariga yosh quyilib menga nohaqlik qilishyapti turma manzilini bu yerga qanday kirishni hammasini tushuntirganman bugun kelib qolishsa emas ayamni oxirgi marta qachon ko'rdingiz har doim ko'rib turaman kun kunora menga uchrashib ketadi kelmang desam ham kelaveradi hatto yakshanba kuni ham uyimdan meni so'rabdi otamchi otangizni bir marta ko'rdim xolos u kishi ko'p ichadimi deyman mastmidi biroz ertasiga ovqat tarqatuvchi xotin kamera eshigi tuynugidan uchta buxanka o'n ikki kishilik kompot uzatayotib hilolaning qo'liga buklangan qog'oz tutqazdi hilola bu nima demoqchi bo'ldiyu so'nggi lahzada o'zini to'xtatdi qamalganlarga o'tkir buyum spirtli ichimlik quruq choy karta maxfiy xat kabilarni yetkazib berish taqiqlangan edi ovqat tarqatuvchi xotin ham mahbusalardan bu ishni u og'ir jinoyat sanamay bemalol bajarayotgan edi xat tan bo'lsa kerak degan o'y o'tdi ko'nglidan nonushtadan keyin qog'ozni sekin ochdi salom hilola deb boshlangan edi maktub men haqimdagi har xil gaplarga e'tibor bermang o'g'ri emasman gaplarimga ishonmasangiz o'zimni oqlab o'tirmayman mayli o'g'ri deyavering bu yerda erkaklar orasida siz haqingizda gap tarqaldi opangiz to'yidan bir kun avval odam o'ldirib qo'yibdi aybni bo'yningizga olib qamalayotgan ekansiz qamoqda har xil mish mishlar kezib yuradi men sizning qotil emasligingizga ishondim opangiz ham qotil emas o'zini himoya qilgan insonni qanday qilib qotil deyish mumkin men oqlanaman sizning ham sudingiz boshlansa oqlab yuborishiga ishonaman hech narsadan qo'rqmang faqat umid qiling abadiyan turmasiga keldim degani qamaldim hayot tugadi degani emas kimlar kelib ketmagan qo'shnisini bir musht urganlar ham bir oy yigirma kun dam olishadi chunki ichki ishlar bo'limlaridagi kp uzoq saqlash mumkin emas darrov abadiyanga yuborishadi hilola siz bilan yaqindan tanishmoqchiman bizni turmada taqdir uchrashtirdi xudo ko'rsatmasin qamalib ketadigan bo'lsak ikkalamizni ham zonaga jo'natishadi erkaklar koloniyasi bilan ayollarniki boshqa boshqa joylarda u yoqda biz turmadagidek ko'rishib turolmaymiz meni qarshigami navoiygami zangiotagami tashlashadi qamoqdan chiqib bir birimizni topolmay qolmaylik demoqchiman xatimga ozodlikda yurganingizda javob yozishingiz dargumon edi turmadaku qiz bolalik sha'ni ustiga shapkalilardan qo'rqish hissi ham qo'shiladi sizni tushunaman keyingi haftalarda ikkinchi qavatda katta uborka bo'ladi komissiya kelarmish uborkaga erkak mahbuslardan yordamchi qilib meni yuborishadi ungacha yana xatlar yozaman ya kelajakda sizni kelin qilmoqchi bo'lganlar qamalgan qiz ekan deb aynib ketadi bu haqiqatni tan olishingiz kerak faqat men hech narsa ta'na qilmayman kaftimda ko'tarib yuraman adashmasam sizni sevib qoldim kechayu kunduz o'ylab yotaman tag'in tentak pentak degan xayolga bormangu mabodo meni qo'yib yuborishsa ketmayman koridordagi panjaradan mahkam ushlab hilola siz menga ozodlik kerak emas deya baqiraman urib o'ldirishsa ham shunaqa gaplar iltimos xatimni yirtib tashlang bitta ikkita zakonchi navbatchi bo'lib qolganida xatni ko'rsa sizga gapirishlari mumkin men uchun esa bu dunyoda muammo degan narsa yo'q Muammo nimaligini so'rashsa hilolaning meni sevib qolishiga erishishim degan bo'lardim o'quvchilik chog'lari davrondan tashqari bitta ikkitalar ishqiy maktublar bitgan edi xatlar negadir xursand qilmasdi uni yoqibning yozuvlari esa ko'ngliga oz bo'lsada iliqlik baxsh etdi qamalgan qiz ekan deguvchilarga bir umr ersiz qolib ketsa ham kelin bo'lmaydi mahbus yigitning esa nimasidir o'ziga tortib turardi gap qamalish qamalmaslikda emas yoqubning allanechuk samimiyligida edi balki rostdan ham o'g'irlikka qo'l urgandir kimidir pulga zoriqqandir yoki kampirning tilla buyumlari harom yo'l bilan kelgani sabab o'zicha qasos olgandir har holda ko'ngli jirkanch maqsadlarga to'lib toshgan o'g'riga o'xshamasdi nima u xatmi maqsuda karavatidan boshini osiltirdi e hech nima hilola maktubni yashirib qovoq soldi devorga yopishtirib qo'ying kuldi maqsuda yelim yasashni ye o'rgataymi nima demoqchisiz hoy qizlar er talashayotganga o'xshab ertalabdan buncha biddillaysanlar dedi shokira devorga gazeta rasm nakleyka yopishtirsanglar ismlaringni tirnab yozsanglar mendan yaxshilik kutmanglar bu yer zindon bo'lsa nomi sovuq joyda o'zingdan esdalik qoldirib nima zarul haq gapni aytyapti deyishdi boshqa ayollar to'g'ri dedi soygul ham shu gaplarni sen aytishing kerak edi o'qituvchini jerkib berdi shokira muallimamisan hamma yerda muallimaligingni qil qiz bola narsa qamoqda ham tomoqda ham odob axloqni unutmasin endi ayollar masalasiga kelsak ular sal shallaqilik qilsa bo'ladi chunki ayol bola boqadi eriga qaraydi uy ro'zg'orni obod qiladi eri pul topmasa oila uchun pul ishlab topadi shuncha ishni qiz boladay uyatchan tortinchoq holida qila oladimi to'g'ri emas shartta fikridan qaytdi soygul mahbusalar kulib yuborishganida shokiraning jahli chiqdi nega to'g'ri emas seningcha turmushga chiqib shallaqiga aylanish kerakmi voy kim shallaqilik qil deyapti kap katta xotinga nisbatan qiz bola odobliroq bo'lishi tabiiy holmi nega akillaysan menga urushmanglar qo'shildi chiptachi xotin Ikki ikkovingiz bitta narsaga ikki tomondan ikki xil chalalik bilan yondashyapsiz odob axloq har qanday insonga zarur u qizmi xotinmi ozodmi tutqunmi yigitmi cholmi negrmi oqmi dindormi kofirmi farqi yo'q bu singlim deya u hilolaga imo qildi xat oldi taxminimcha narigi blokdagi yigitchadan lekin qizni ham yigitni ham ayblamayman sevgi qayerda yo'q hamma millatda hamma makonda bo'ladi qo'shtirnoq ichidagi sevgidan xudo asrasin ishqnoma ekanda qani o'qiylik tilanchidek qo'l cho'zdi shokira chegaradan chiqib ketyapsiz opa dedi hilola rangi xiyol oqarinqirab nazoratchiga aytaman u holda quloq bo'lasiz dedi murdasho'y tumorgul quloqlik qilsam statyam yengillashadi qamoqda kamroq yotaman deb o'ylashadi ayrimlar hech qaysi qamoqxonada quloq yaxshi yashamagan siri ochilsa mahbuslar o'ldirib yuborishadi ochilmasa qaytanga ko'proq o'tiradi sababi qamoq xodimlariga quloqlar hamisha kerak tajribali quloqdan ajralishini tepadagilar xohlashmaydi voy bu iprisqi ay'oqchiga chiqarib qo'ydingiz ku yug'uvchi opa e'tiroz bildirdi shokira gapingizga javob aytib o'lib boryapmanmi hazillashdim qo'llarini chalishtirdi shokira men tibbiyot xodimiman zonaga borganda hamshira bo'lmoqchiman ayg'oqchilikka turmada ham zonada ham burnimni suqmayman baribir oramizda quloq bor dedi murdasho'y hamma murdasho'yga qaradi kim bilsak bo'ladimi xatdan shubhalanayotgan bo'lmang qo'rqib ketdi hilola xohlaganlar o'qishlari mumkin mana o'zingga olib qo'y dedi murdasho'y quloqlarga turma xizmatchilari hech qachon xat bermaydi sayrga olib chiqishganida kabinetlariga chaqirib bo'yniga topshirib qo'yadi kim ekan o'sha quloq ko'zlari olma kesak terdi soygulning ayta qolsangizchi kimligini aytsa bo'g'i bo'ldirasanmi? jirilladi shokira unga nega aynan men bo'g'i bo'ldirishim kerak hech birimiz bilmaymiz dedi murdashoy albatta hozircha bilmaymiz aniq bormi o'zi deraza tagidagi karavotda yotgan xotinlar boshlarini ko'tarishdi tabarruk kasbingizni hisobga olsak yolg'onchi emassiz aniqmi yo'qmi shunisi ma'lumki ma'muriyat har bir kameradagi gap so'zlardan xabardor bo'lish uchun kimnidir quloq qilib tayinlaydi maxfiy narsani yashirayotgan jinoyatchilar emasmizku dedi maqsuda ayblarimiz aniq unday deb o'ylama qo'l silkib qo'ydi murdasho'y maxfiy narsadan ham muhim muammolar qamoqxonada tiqilib yotibdi oramizda chaqimchi borligini bugun yoki ertaga bilamiz dedi shokira hilola erkaklar blokidan ishqiy xat olgani uchun kallasi bilan javob bersa yetti karra yettining qirq to'qqizligi ma'lum bo'ladi qo'shtirnoq ichidagi sevgidan xudo asrasin deb bekorga aytmadim chiptachi xotin stolni urdi hilola xat olgan bo'lsa nima aybi bor turmada homilador bo'lganlar yo'qmi tungi navbatchilikka qolgan erkaklar bilan topishib olgan fohishalar haqida eshitmaganmanmi ularning kasofatiga bizning ustimizdan nazoratni kuchaytirishadi hilola esa to'g'ri qiz qamoqda to'y qilib uylanganlar ham bo'larmish a dedi soygul zonada yoki kolonkada shunaqasi uchraydi turmada ko'ryapsizku uydagilar bilan ham qo'l berib ko'risholmaysiz bir vaqtlar bittasi o'pishib ko'rishayotib og'zi orqali lezviya bergan ekan lezviyani olgan xotin kamerasiga qaytib tomirini kesgan keyin nima qilgan o'lgan o'shanaqa holatlarning oldini olib oyna orqali telefonda gaplashtiradigan bo'lishgan e shunisiga ham shukur dedi soygul hilola qamoqqa tushganidan beri uydagilarni umuman ko'rmagan o'n to'rtinchi trek o'n ikkinchi onai zor bilan uchrashuv bir soat o'tgach nazoratchi xotin eshik ochib bahromova dedi vajohat aralash turing ketasiz sizni olib ketishga konvoy kelgan qayerga bugungi reys bilan o'zingizning tumaningizdagi ichki ishlar bo'limiga jo'natilasiz ular sizni ertaga sudga olib borishadi omadi bo'lsin yaxshi qiz deyishdi kameradosh xotinlar iloyim oqlanib sud zalidan ozod etilib bu yoqqa qaytib kelma hilola allanechuk hayajon va hadik bilan keta boshladi nahotki sudi boshlansa ota onasini opasini ukalarini ko'rsa biroq birinchi qavatga tushib katta yo'lakdan o'nga burilib navbatdagi panjaradan o'tgan ham edilarki birinchi kuni turmada uchragan rizo degan xodim ro'paradan chiqdi bahromova hilolami bu zudlik bilan orqaga qaytaring ish chatoq ular ortga burilishdi nega chatoq bo'larkan shivirladi komboychi xotin onasi dedi rizo hilolaning vujudi quloqqa aylandi jimirlash badaniga yoyilib qoramtir tuman sizib chiqdi qovoqlaridan u nima demoqchi ayamga nima bo'lgan nima onasi so'radi xodimi kelibdi javob berdi rizo qayerga rizo qandaydir ishora qildi turmagami dedi xodima nima bo'pti yuqoriga yozgan qamoqda ushlab turish tergov qilish tergov izolyatoriga yuborish ko'p narsa yozibdi o'zlaridagi ichki ishlar bo'limining kanvoyidan bir ayol ishdan ketibdi ko'z oldi qorong'ilasha boshlagan hilolaning botinida yarq etib chaqmoq chaqdi dimiq derazalar sharaqlab ochilib xushbo'y nasim sochlarini silagan kabi entikdi quvonch tug'yonidan qichqirib yubora yozdi sovuq xabar emas dedi dilxumida o'tirgan ayol biz nima qilibmiz ovozini balandlatdi xodima aybimiz nima gap tegmasin deb hozir boshliq meni so'kdi avariyadan keyin buning yuzidagi jarohat haligacha tuzalmagan ona bola o'n daqiqadan keyin uchrashadi qizga gapni tayinlanglar dedi boshliq har holda sal e'tiborliroq bo'laylik boshqa hech gap yo'q uch daqiqadan so'ng ular tibbiy xizmat xonasida o'tirardilar ko'raylikchi hamshira sarg'ish qo'lqop kiygan qo'llari la hilolaning yuzini chiroqqa tutdi bitib qolibdi ku dori shartmas ayam keldimi hilola hamshira osha rizoga ko'z tashladi rizo xo'mraydi ammo bosh silkishi hilolani mamnun etdi turma darvozasi oldida avtohalokatga uchraganlaringni aytdik dedi rizo bilaman ota onalarning ko'ngli shunda ham boshqa xayollarga boraveradi shuning uchun svиdaniyada har bir gapni o'ylab gapir seni qo'rqitmayapman turmadan haliveri chiqmasligingni o'ylab aqlli qiz bo'l yomonlikka yomonlik yaxshilikka yaxshilik xo'p hilola naqadar minnatdor edi seni hech kim urmadi xo'rlamadi erkak xodimlar ham haqorat qilmadi rizo o'qraydi yegan ovqating noning kamerang hammoming sayrga chiqishing kundalik rejiming hammasi risoladagidek kelishdikmi ha qani marsh hilola o'tgan haftalar mobaynida tushga aylangan onaizorini ko'rishga dam ishonib dam ishonmay soqchilar yetaklovida ketib borardi bu bino qamoqxonadan ko'ra yer qa'riga eltuvchi afsonaviy g'or edi mana odam qaytmas g'ordan yorug'lik sari hansirab sudralib zanjirlarni shildiratib chiqib kelmoqda ozodlik nasib etmasada uning bir parchasini panjara ortida ona timsolida ko'radi keyin o'lsa ham mayli shuncha kun chidadi qanday chidadi hozir aql bovar qilmasdi kishanini yechib eshikdan kiritishdi hilola xonaning yarmini to'sib turgan oynani ko'rgan zahoti javdirab onasini axtardi birinchi bo'limda erkak ikkinchidagi notanish xotin uchinchisida de... aya hilola yig'i bo'g'zigacha toshib kelganini his etdi telefon so'zlashuvini eshitib turishadi pichirladi soqchi va uchinchi stulga yo'l ko'rsatdi bor gaplash oyna ortida volidasi mo'ltirab o'tiribdi ko'zlarida g'ilt g'ilt yosh ulkan baxtsizlikka uchraganini anglatuvchi nigohida mung va xavotir qolishgan yuzidagi ajinlar ildiz yoygan yanoqlari bo'rtib lablari qovjiragan to'ylarga olgan qizil qora gulli bulg'orcha so'lqildoq ko'ylagini kiyibdi boshida ham nuriya opasining to'yida o'ragan yangi bayroqcha ro'mol nuriyaning to'yiga atab olingan libos militsiya bo'limi prokuratura qamoqxonaga qatnashda sohibasiga xizmatda edi qizisiz to'y ma'raka tatimagandir qo'shnilarning gurungi ko'ngliga sig'magandir jigarbandim qamoqda yotsa to'yma to'y yuramanmi deb uydan ham chiqmay qo'ygandir hilola angladiki qamalib ketishi ona uchun o'lim bilan baravar qizi o'lganlar qanday kuysa onayzori ham shunday kuyadi mushtipor ayol oynaga talpinib lablari qimirlab alla nimalar dedi xodimlar telefon go'shayiga gapirishni eslatishdi assalomu alaykum aya dedi hilola zo'r bazo'r voy bolam bolajonim yig'lay boshladi onasi aya yig'lamang hilolaning ham ko'zlaridan shashqator yosh oqdi qayerlarda yuribsan Hilola jonim? yashar joying shu yer bo'ldimi bolajonim dugonalaring to'y bo'lganda senginaga shu qamoqlar to'ydimikan voy Hilola jonim, voy qizim qizim yuz betinga nima qildi yosh boshingda avariya ham bor edimi voy bolam ey bolam ey onaning rangi quv oqardi titroq qo'llaridagi go'shakka jon kirib kaftidan otilib chiqdi da simiga osildi qoldi yordam beringlar ayovhan nos soldi hilola oynani urib militsiya xodimlari chopib kelishdi mahbuslarning qarindoshlari orasidagi ayollar onaning qo'l oyoqlarini uqalab suv ichirishdi hilola ko'rdiki onasi g'am alamdan adoyi tamom bo'lgan yolg'iz chora ko'nglini ko'tarish g'amning zarbalaridan chilparchim bo'lgan ona bor kuchini to'plab oyoqqa turdi stulga hilvirabgina o'tirdi mendan xavotir olma qizim degandek ha deb qo'l silkir jilmayishga qaddini raso tutishga ko'zlarini jonli jonli pirpiratishga urinardi aya men yaxshiman dedi hilola xavotirlanmang o'zingizni ehtiyot qiling bu yerda ayollar qizlar ko'p ovqati yotadigan joyi yaxshi xuddi balnitsaga o'xsharkan palata palata faqat eshiklari qulflab qo'yiladi kitob gazeta o'qiymiz televizor ham bor nazoratchilarimizning hammasi ayollar ana melisalarning formasini kiygan opani ko'ryapsizmi mendan umuman xavotir olmang ayajon men yaxshiman yaxshiman aya hech kim qattiq gapirmaydi tartib qoidani buzmasak bo'ldi men tartib buzarmidim har kuni maqtashadi yuzimga e'tibor bermang ikkita mashina salgina urilib ketdi gapiring aya nuriya opamning chaqirdisi yaxshi o'tdimi ona boshini og'ir qimirlatdi lablarida siniq tabassum qotib qolgandi bugun sudim desam ertaga ekan aya hilola kulimsiradi qo'rqmang hech ham qo'rqmang bir ikki yilga qamasa koloniyadagi fabrikada ishlab kelaman toshkent tomonlarda maxsus fabrikalar bor ekan bizni o'sha yoqda ishga joylashtirarmish u yerlar bunaqa ka qamoqxona emas devorlar bilan o'ralgan lekin ichkarida odam erkin yurarmish uyidan kelganlar bilan oyna orqali gaplashmaydi alohida uchrashuv uylarida uch to'rt kun birga yotib ovqat pishirib hangoma qilishar ekan bahonada toshkentni ham ko'rib kelasiz aya xudo xohlasa qamalmaysan tilga kirdi ona toshkentga aylanishga boramiz qamoqning oti qursin mabodo dedimda de, aya qizim labbay aya qizim hey, hey. nima deysiz aya eshityapman işte bizdan xafa emasmisan nega sizlardan xafa bo'lar bo'larkanman aya men men qiynalayotganim yo'q bozor kuni kirlarimizni yuvdik hammomga tushdik o'zimizning rayondan ham qamalgan qizlar ayollar kelgan ekanlar tanishdik bizni giyohvand o'g'ri qo'pol xotinlarning orasiga qo'yishmaydi boshliqlar do'xtirlar har kuni xabar olishadi otam yaxshimi ukalarim mollarga o't tashiyaptimi sizlar yaxshi bo'lsalaringiz men xursandman aya o'sha kuni taqinchoqlaringni melisalar bizga topshirdi hammasi uyda a o'zim yechib bergandim chunki bu yerda taqib yurish mumkin emas ekan sandiqqa soldim qizim qo'ying taqinchoqlarni o'zingiz yaxshimisiz ochiqqa chiqsang o'zing taqasan albatta aya qizim ey aya ha deb kuyunavermang hammasi yaxshi bo'ladi qizingiz bir to'ng'izdan o'zini himoya qila olganini o'ylang el yurt oldida sharmanda bo'lmadik qamalsam obro'yimni shanimni himoya qilganim uchun qamalaman qishloqda odamlar nima gapirsa gapiraversin e'tibor bermang ularga uyni sog'indingmi qizim aybdorona so'radi ona avval hech uydan chiqmaganding ukalarim sudga kelishsin ko'ray ko'rishay bugun meni rayonga olib ketishadi kechqurun milisaxonaga otamdan ovqat berib yuborasizmi sherguruch qiling bilasizku sher guruchini yaxshi ko'raman aya onaning yuzini ko'z yoshlari yuvdi yuvaverdi gapirishga og'iz juftladi-yu, ikkinchi bor xushidan ayrildi xodimlar uchrashuvni to'xtatib hilolani birinchi qavatdagi kameralardan biriga qamab qo'yishdi qademay tuman ichki ishlar bo'limining konboy mashinasi jo'naydi qizni shu kameradan hibs mashinasiga chiqarishadi u yana stakanchada erkak mahbuslarga devor darmiyon qo'shni bo'lib yuz chaqirim yo'l bosadi bu kunlar uning peshonasiga yozilgan baxtlilar o'z baxtlariga vaqtincha chulg'angani singari u ham baxtsizligidan hozircha qutulolmaydi o'n uchinchi sud konvoy mashinasiga chiqarishguncha hilolaga onasi keltirgan oshdan kosani to'ldirib solib berishdi osh ustiga uy nonidan ham bir bo'lak qo'yishibdi qiz ko'z yoshlarini artib jonajon <imitation> hovlisidagi tandirda pishgan nonni to'yib to'yib hidladi o'pdi peshonasiga surdi oshxonasidagi qora qozonda damlangan palovni totgach to'satdan tosh devorga suyanib bir nuqtaga tikilib qoldi keyin telbalarcha kulib yubordi kulgisi achchiq hamda alamli edi yigirma yosh ostonasida turmushga chiqishni tushlarida ko'rardi o'nglarida o'ylardi kelin uyga ilish va yostiqni bezash uchun kashtalar tikardi biroq bir lahza ham xayoliga keltirmagandi kelajakda qamoqqa tushishni qafasdagi xotin qizlar aytadi qamalish tushimizga ham kirmagan men qamalmayman deb hech kim kafolat berolmaydi keyin alamzadalik ila o'ylay boshlaydi vasli o'ldi go'rida shishib chiriy boshladi men bekorga qamalmadim opam uni urdi opam o'zini munosib himoya qildi men esa opamni qutqardim sho'ring qurg'ur baxtiqaro qizlar safidan o'rin olmasligi uchun qutqardim sudda ko'ramiz bo'rongul yurisga aytadigan gapim bor qamoqda onamning diydoriga zor bo'lsam ham fikrimdan qaytmayman bugun komboy tarkibida jamola kelmagan edi hilola alfiyaning ishdan ketishiga sabab tuman ichki ishlar bo'limi yerto'lasidagi voqeani harbiy formalilarga gapirganimi onasining yuqoriga yozganimi bilolmadi umuman shu tobda biror betayin soqchining bo'shatilishi tarixi uni qiziqtirmasdi oldinda sud turibdi yo jannat yo dozaq. tush chog'i tuman ichki ishlar bo'limiga yetdilar kichik vataniga o'z ustidan o'qiladigan hukmni eshitishga mehmon bo'lib keldi u kameradagi xotinlar sud qilinish uchun abadiyan turmasidan kishanda qaytgan qizni u yoqdagi hayot xususidagi savollarga ko'mib tashlashdi kechayu kunduz tor xonada o'n o'n ikkita qamalgan ayol birga yotamiz dedi hilola usti ikki qavat panjara bilan qoplangan ochiq xonaga kunda bir marta sayrga chiqarishadi choy yo'q o'rniga kompot tushga kechki ovqatga asosan makaron sho'rva har yakshanba hammom kir yuvish kitob gazeta o'qiyman desangiz berishadi har kuni bir xil kun bir xil hayot koloniyaga olib ketishguncha katalakda 3-4 oy agar sudingiz cho'zilsa 1-2 yil o'tirasiz chidayolmay o'zini oskanlar, tomirini kesganlar qoshiq yutganlar bor ekan to'g'risi meni hech kim urmadi so'kmadi qiz bolaning hurmati joyiga qo'yilsin degan qonun bor ekan bas yuragim ko'tarolmaydi dodladi bir xotin turmaga borguncha shu yerda o'zimni osaman ovsining bilan hovli talashib ovqatiga zahar qo'shayotganingda o'zingga ham bir chimdim olib qo'ymabsan da dedi qirim tatar ekanini yuz ko'zi aytib turgan keksa ayol sening bu gavdangga arqonni qayerdan topamiz ovsining o'lgan bo'lsa ham mayli edi tirik qolibdiku bu ko'pga kesilmaysan degani shuning uchun xudoga shukur qilib sabrdan ko'ylak ishton kiyib jimgina o'tir sendan yigirma yosh kichik qiz turmani ko'rganda kim bo'lisan kechqurun kameraga bir tovoq shirguruch kiritishdi otam ham kelibdimi hilola soqchiga termundi ovqatni ikkita ayol berdi dedi soqchi yigit onangiz va xolangiz ekan lekin sal narida kayfi taroq odam turgandi otangiz bo'lsa kerak o'n beshinchi trak tergovim tugagan ertaga sudim ko'rishtirmaysizmi iltimos onamga borib ayting onam kattalarga shikoyat qilganda uchrashuvga ruxsat berishganda ko'rishasiz faqat uzoqdan dedi soqchi birozdan so'ng qaytib kelib qo'l berish quchoqlashish mumkin emas u hilolani yo'lakka chiqardi yo'lak boshidagi panjaradan uch qadamlarida zinapoya yonida yana bir to'siq o'rnatilgandi ota va qiz ikki panjaraga bag'ir berishdi o'rtada uch qadamlik masofa badarning soch soqoliga ikki uch kundirki ustara tegmagan edi ko'ylak shimi ham yuvilmagan dazmollanmagan ko'ylagining qayrilgan yengi qog'oz kemachaning yelkanidek osilgan hilola otasi bilan salomlashdi ota xuddi g'azablangandek g'alati alik oldi tanish topdim qizim dedi padar qiynalib yutinib bu melisalar bizning ukalar bo'ladi sen o'ylanma umuman o'ylanma e qamog'i ham qurib ketsin hech balo qilisholmaydi mast ota hol ahvol so'rashish o'rniga shang'illay shang'illayvergach militsiya xodimi yengidan tortdi bo'ldi aka boshliqlar kabinetida o'tirishibdi bu yoqqa tushsa gap eshitamiz xo'p ho'p, hop. otasi qo'lini ko'ksiga qo'ydi hilolaga shira bosgan ko'zlarini qadadi mayli qizim men boray qamalayotgan bitta sen emas bardam bo'l ayang har kuni yig'laydi jonga ham tegib ketdi ko'rishganingda ayt ko'nglini ko'tar bunaqada hammamiz sil bo'lib o'lib ketamizku qachon qarama menga gapiradi quloq miyamni qoqib qo'limga beradi unga uchrash bunga uchrash men nima qilay osmon qo'limda emas qizim yugurganimcha yugurayapman seni chiqarib olish qo'limdan kelganida qamoqda bir kun ham o'tirmasding hilola kamerasiga zo'rg'a qaytdi havo yetishmay bo'g'ilaverdi tatar xotin yoniga o'tirib yelkasiga do'stona qo'l tashladi da otangning gaplari bir pul dedi bilasanmi nima qizim men onaman ammo bolamga jonimni bermayman chunki berolmayman buning iloji yo'q har kim o'zining go'rida o'zi yotadi har kim o'z uz hayotini o'zi yashaydi otangni hurmat qilasanmi ha ko'z yoshini sidirdi qiz hurmat qilsang bu farzandlik tuyg'ung senga aytmoqchimanki otangdan haddan tashqari katta narsa umid qilma unga ham shunday talab har kimning qo'lidan kelgani bo'ladi yo otang seni qutqara olmasligidan qamalib ketishingdan qo'rqayapsanmi kimdan o'pkalaysan otangdanmi gunohku axir qizim hilola ko'ngliga tushgan qirov bilan uxlab qoldi ertalabki nonushta ham tatimadi u bugun sud qilinadi muqaddam sudda ishtirok etmagan hind kinolarida ko'rgan edi xolos va nihoyat kamera eshigi ochildi bilayiga kishan halqasini taqishgach yer <laughs> yuziga olib chiqishdi tuman ichki ishlar <laughs> bo'limi orqa <laughs> hovlisida konvoy mashinasining motori hayajonli gurillardi qurollangan soqchilar hilolani stakanchaga emas asosiy bo'lmaga kiritdilar mashina og'ir qo'zg'alib ariqqa yotqizilgan quvur ustidan o'tayotib chayqaldi tuman markazida hayot qaynardi hilola bayramlarda markazga kelishga intiq edi bugun u orzularidagi bayram shahridan tutqun bo'lib o'tmoqda sud binosigacha besh olti daqiqa yurdilar mashinadan tushib binoning orqa eshigidan ostona xatlashdi ko'p o'tmay sud zaliga kirishga buyruq berildi hilolaga sud jarayonida tartib saqlashni qat'iy buyurilgach kishanni yechishdi yur dedi soqchi xotin zalga kirib o'ngga burilamiz panjaraga kirib odob bilan o'tirasan soqchi erkak oldinga o'tdida eshikni ochib hilolaga yo'l boshladi ayol xodima biqiniga turtib emillama deb shivirladi hilola minglab odamlarning nigohi qadalgan sharmandali supaga chiqayotgandek edi yuragi qanday gupirib urayotgani eshitilardi qani boshini ko'tar olsa. panjaraga yetib borguncha yerdan ko'z uzmadi o'tirishga buyruq berilgach kursiga cho'kdi harakat to'xtadi vaqt ham bir nuqtada qotdi go'yo kutilmaganda boshining g'uvullashi bosilib ko'zlari sud zalining polini polning bo'yoqlarini bo'yoqlarning ko'chgan tirtiqlarini ko'ra boshladi quloqlari ham jamiki shovqinni pichir pichirlarni yo'talishni qog'ozlarning shitirlashini oyoq tovushlarini xuddi turmadagi singari tashqaridagi qarg'a qag'illashini ong atalmish tiriklik qo'rg'oniga yetkazdi shunda ham oradan qancha vaqt o'tdi bilmadi sud raisi prokuror advokat yana alla kimlar gapirishgach birov yig'lashga tushdi ahvoli yaxshi bo'lmasa tashqariga chiqaringlar shifokor chaqiringlar dedi sud raisi hilola nigohini poldan uzib ro'parasidagi minglab odamlarga qaratdi biroq zalda bor yo'g'i o'n besh yigirma chog'li erkak ayol o'tirganini ko'rdi alang jalang boqib ota onasi va ukalarini topolmadi yig'layotgan esa vaslining onasi edi azodorlar o'raydigan oq ro'molining uchi bilan ko'zini artgani sayin ko'z yoshlari buloqdek qaynab chiqardi qovoqlari tugul burnigacha qizarib ketibdi o'l bezraymay vahshiy chinqirdi ona hilolaning qarayotganini payqagach chinqiriqda holsizlik so'lg'inlik sezilardi bolamni go'rga tiqib niyatingga yetdingmi hayvondan tarqagan hilolaning xolalari unga qarshi to'polon ko'tarishdi militsiya xodimlari shovqin shovqinsuronni bostirishdi sud zalidan besh olti chog'li kishi chiqarib yuborildi eshik yopilganidan so'ng ham vaslining onasining faryodi ikki uch daqiqa allaqaysi tirqishlardan oqib ok kirib turdi vayron dillar xun bo'ldi xun dillar chehralarini o'n yilga qaritdi kim sudga xalaqit bersa uch soniyada o'zini tashqarida ko'radi dedi sud raisi bu binoda inson taqdiri hal bo'lyapti hech kim sudni bozorga aylantirolmaydi hamma tushundimi o'tirganlar bosh qimirlatishdi işte. jinoyat tafsilotlari jarangladi oqlovchi va qoralovchiga yana jon kirdi hilola fikr xayolini jamlay olmay dastro'molini mahkam siqimladi o'zini lohaz sezib gavdasini zo'rg'a tutardi ishqilib hushimdan ketmay dedi ichida de, hoy hoynahoy zalda onasi ham bor yiqilsa onasining holi nima kechadi to'satdan xayolida illyuzionistka jonlandi u turmaning og'ir zerikarli kunlarida xayoliy spitsada xayoliy nimcha to'qish bilan vaqtni o'ldirishini aytgandi tuman ichki ishlar bo'limi hibsxonasidan xayolan chiqib ko'chaning narigi tomonidagi somsaxonadan somsa, somsa yeb kelishini bu haqiqiy voqealikdan deyarli farq qilmasligini tushuntirishga uringandi xayoliy hammasi xayoli edi bora bora haqiqat tusiga kirmadimi kinolardagi ruh kabi devor orasidan o'tib qayerda qanday gaplar to'qib bichilayotganidan boxabar emasmidi hiloli boshi aylanayotgan odam qo'lidagi biror narsaga tikilib o'zini ovutsa azoblar chekinishini angladi illyuzionistkaning oppoq yuzi ko'z oldidan ketmay qoldi ko'zini yumdi sud zalidan chiqib bepoyon dalalarda kezishni o'yladi ammo qabriston namoyon bo'ldi harbiy formalilar go'rlarga bir bir qarab hiloladan so'rashdi aniqrog'i so'ramoqqa og'iz juftlashdi biz axtarayotgan kafan qaysi mozorda bahramova qonunchiligimiz ko'tarmaydida dedi bo'rongul yurist zalni guldiratib bo'lmasa bunday jinoyat uchun umrbod qamoq jazosi bersa arziydi jiyanim o'ldirilgani uchun his tuyg'uga ko'milayotganim yo'q so'z so'rashimdan maqsad bir iltimos qiz o'zini kuchli bosqinchidan himoya qilgan degan fikrga katta ahamiyat qaratilmasin axir voqea zamirida vahshyona qotillik yotibdi nega qonunlarda ayol zotiga yon bosiladi chunki uning ojizaligi erkaklarning yo'lini to'smasligi fe'li nozikligi nazarda tutiladi men bahromovaga bizga o'xshash nozik xilqat vakili deb qarashdan avval yiqilgan odamning bosh qismiga eng dahshatlisi tik qarab yotgan inson bolasining yuz ko'ziga pishiq g'ishtning zavoddan birak chiqqan cho'yanga o'xshab qotib qolgan bo'lagi bilan ustma ust uraverganini e'tibordan qochirmaslikni aytmoqchiman gulday xotini tul uch yoshli o'g'li shahzodjon yetim ularni boquvchisidan mehribonidan ayirdi ha hushidan ketishdan avval o'g'lining otini aytib chaqirgandi hilola beixtiyor gapirib yubordi boshqacha vaziyatda ehtimol sud raisi ogohlantirardi illo butun zal hatto raisning o'zi ham mahbusaga hayratlanib ko'z tashladi kimdir piq piq yig'lay boshladi hilola ko'zlari javdirab turgan chamasi 3 yoshlardagi bolani yuzini to'sib yelkasi silkinib ko'z yosh to'kayotgan juvonni ko'rgach tomog'iga achchiq narsa tiqildi u odam isi yoqmaydigan to'g'ri gapga tushunmaydigan qo'rs, qo'pol ayniqsa gina kudurat saqlaydigan arazchi o'ch olishga moyil qiz og'zidan tupik sachratdi bo'rongul yurist otasi aroqxo'r ekanini farzandlar oilaviy muhit taqozosiga ko'ra asabiy kayfiyatda voyaga yetganini axloqiy jihatdan ham yaxshi qizlar emasligini hisobga olishlaringiz kerak yon qo'shnisi sinfdoshi bolalikdan birga o'sgan yaqin dugonasi bor ismi gulbahor sudlanivchi bahromova o'sha gulbahorning yaqin dugonasi bo'la turib uning eri davron bilan gaplashib yurgan qaysi ma'noda gaplashib yurganini tushunib olaveringlar yigitni sudga chaqirgandim afsuski yangi kuyovligi uchun el yurtdan uyalibmi davlat ishida ishlagani bois ishqiy sarguzashtini o'z og'zidan hikoya qilishga qo'rqibmi kelmadi kelmasa ham yozma guvohligini oldim mana haqiqatni yashirgan inson qanday qilib davlat xizmatida ishlaydi bu hujjatni inobatga olishlaringiz kerak hilola qo'lida varaqa ko'tarib bo'xton yog'dirayotgan xotindan ko'z uzolmay tosh toshdek qotdi bu xotin oyog'i ostidagi qurt qumursqadan tortib boshidagi bitgacha nima ilinsa hilolaga qarshi tosh kesak o'rinda foydalanmoqda edi siz ko'p yil yurislik qilgansiz bilaman dedi sud raisi Borangulga. lekin hozir o'zingizni butunlay boshqa dunyo vakilasiga o'xshab tutyapsiz o'tiring so'z berilsa gapirasiz yana bir og'iz gapimni eshiting hurmatli sud raisi buning opasi nuriya opa yurak kasaliga chalingan nima uchun yosh boshi bilan opa singilning biri yurak ikkinchisi asab kasal jiyanimning juvonmark ketishining sabablari qayerga borib taqalayotganini ko'ryapsizlarmi opa singil yengiltak bo'lishlaridan tashqari o'zlariga yarasha asabiy ham to'g'ri yo'l qolib kechqurun soy bo'yiga tushib jiyanimga atayin ro'para kelishadiyu uni ikkovlashib urib o'ldirishadi mendagi yana bir ma'lumotga ko'ra jiyanim xotini bilan vaqtincha arazlashganidan xabardor nuriya unga o'zini taklif etadi aynan to'yidan oldin bo'lmasa ham avvallari ko'z suzib yurgan chunki nuriyaga qishloqda birorta bo'ydoq uylanmasligi kunday ravshan edi keyin nima qiladi xotini o'lgan yoki xotin qo'yganga osiladi. agar haqiqiy voqea shunday bo'lib chiqmasa ona sutim harom bo'lsin sudlanuvchi bahrom va hilolaga kamida o'n yil jazo muddati tayinlamasalaringiz yuqoriga arz qilaman va arz qilishdan hech qachon to'xtamayman bu qiz abadiyan turmasda ikki yil qolib ketadimi uch yilmi sud cho'zilaveradi bo'ldi o'tiring toki uning opasi nuriya ham panjara ortiga tushmaguncha deb qo'shimcha qildi bo'rongul yurist meni kechiring hurmatli sud raisi ko'p gapirib yubordim bizning odam o'lgan ekan bu urush urushda bahrom va nuriya degan shaxs ham qo'lini qonga bo'yagan adolat qaror topmay bu qiz bor yo'g'i bir ikki yilgagina hukm qilinsa adolatni oxirigacha qaror toptirish uchun nuriyani ham qamoqqa tiqtiraman guruh bo'lib jinoyat sodir qilinadiyu nega bir kishi aybni bo'yniga olib yengil statya ishlarkan biz ko'r emasmiz ko'rsiz dedi hilola o'zini to'xtatolmay olmay aka xotini bilan birga yashamay har kuni aroq ichib ko'chalarda sandiroqlab yurganda qayoqda edingiz o'sha kuni soy bo'yida yo'limizni to'sib och itday tarmashganda qiz bola ham demay ayovsiz do'pposlagandachi nuriya opam ikki dunyoda ham basli akaga dunyodagi biror yigit zotiga ge, ko'z suzmagan tik qaramagan o'rtaga davron bilan gulbahorni ham qaysi asosingizga ko'ra qo'shyapsiz nonni ushlab qasam ichib aytishsinchi men va davronning o'rtasida nima gap bo'lgan ekan vasli akaning o'limiga men emas sizlar aybdorsiz o'g'liga rahmim kelmaydimi yangamgachi vasli aka umri tamom bo'layotganini bilgach o'g'lining ismini tiliga oldi undan avvalchi faqat so'kinish qo'lansa so'zlar zurriyodini zarracha hurmat qilgan odam aroq ichmaydi ajrashmaydi guldek pok begunoh qizlarga tegajog'lik qilmaydi mayli meni o'n yilga qamanglar faqat tuhmat bilan emas opamni ham aralashtirmanglar sudlanuvchi bahromova dedi sud raisi sizga so'z berilgani yo'q hilola o'rniga o'tirdi zalga tik boqib ukalarini ko'rdi ular lablarini tishlab unsiz yig'lardilar sud oxirlab qolgach hilola so'z so'radi bu ayol dedi u bo'rongul yurishni ko'rsatib tuman ichki ishlar bo'limi vaqtinchalik saqlash xonasiga tushib menga bemalol do'x po'pisa ura oladi tergov izolyatorida yoki koloniyada o'ldirib yuborishni yuzimga bemalol aytadi u kim shunchalar zo'r xotinmi ustidan arz qilib sudga murojaat qilishim mumkinmi hammasini qog'ozga tushiring dedi sud raisi xo'mrayib ming afsus unga ona suti harom bo'ldi yakun yasadi hilola o'lgan yo'lto'sarning qarindosh urug'i kisht kishlasa chala yurisligi esiga tushib qolgan shu ayolga onasiga bolalariga achinaman soy bo'yida o'zimni himoya qildim opamni himoya qildim bundan keyin ham himoya qilaman bilib qo'ysin har bir qiz shunaqa senga nimalar harom bo'lishini ko'rsataman hali qichqirdi bo'rongul yurist militsiya xodimlari uni ham sud zalidan chiqarib yuborishdi sudning birinchi bosqichi tugagan edi hilolaning qo'liga kishan taqmoqchi edilar onasi xolasi ukalari kelib qolishdi bir bir quchoqlashdilar tuhmat qilganlarni xudoga soldim yig'ladi onasi ilohim shu dunyoning o'zida qaytsin bo'ldi yetar ketishimiz kerak xola deyishdi işte, konvoy yigitlari hilolaning onasiga bizni ham tushuning iltimos yana abadiyangami zorlandi ona mendan tashvishlanmang dedi hilola sudim davom etadi uch to'rt marta sudga kelaman aya orqamdan abadiyanga borib ovora bo'lib yurmang endi meni tez tez ko'rib turasiz hammasi yaxshilik bilan tugaydi voy nega yig'laysiz aya hozir men ham yig'lab yuboraman nari turinglar yo'l bo'shatinglar soqchilar hilolani ona bag'ridan sug'urib bilagiga kishan taqishdida orqa eshik tomon tamam surgab ketishdi sho'rlik onaizor omon bo'l qizim deb yig'lab qolaverdi tuman ichki ishlar bo'limidan abadiyanga peshinda reys bor edi hilolaga har doimgidek stakanchadan joy tegdi olis turmaga qaytayotib xayol hushini sekin asta davron egalladi nahotki u menga qarshi ko'rsatma bergan bo'lsa o'yladi qiz otasining mansabi uchun dugonamga uylangani kammidi idoradagi ishidan ayrilishdan qo'rqdimikin qo'rqqan nomard nomard u boylik mansab desa har nimaga rozi odamlar shunday paytda sinaladi bugun qishloqda gap tarqaladi qotil qamalgan degan tamg'alar yoniga yangisi o'riladi yengilta qiz ular qamoqda bo'yida bo'lib qolganmish ham deyishadi hali qamoqxonada homilador bo'lish xayoliga kelgan on negadir dil ko'zgusida yoqib gavdalandi yoqubdan ishqiy maktub olganimni bo'rongul yurist eshitsami aytishicha turmayu koloniyalarda tanishlari bijg'ib yotibdi lekin nima bo'pti yoqub o'g'ri mahbus xushomadgo'y bo'lsa ham davrondan tuzuk qolaversa maktubiga javob yozganim ham yo'q sudda noto'g'ri gapirmadim shekilli vasli pulini yo'qotib odam sonidan chiqqanida qarindosh urug'i qayoqqa qaradi yurishi shu bo'lsa ertaga bir kasofat chiqaradi deb o'ylamadilarmi o'n oltinchi trek o'n to'rtinchi illyuzionistka jumbog'i abadiyan turmusda hilolani yangi kelganlarning kamerasiga qamashdi o'n ikki kishilik xonada o'n xotin qiz tunadilar atayin saralangandek o'n millat vakili edilar o'zbek rus qozoq lo'li qirim tatar tojik gurji uyg'ur ozarbayjon chechen yarim kechagacha har kim o'z dardini hikoya qildi ular ham boshqa kameradagi xotin qizlardek o'zlarini soxta sovuqqon tutishga haqini bermaydiganlar qamidan ko'rsatishga chirinishardi perronda rasmga tushirishayotganda bir yig'lagim keldi bir yig'lagim keldi dedi lo'li xotin avval basharang bilan tur deyishdi keyin yonim bilan turg'azib qo'yishdi ibn mano'lay fol ochganim uchun odam o'ldirgan bilan bir bo'ldimmi birga yotganingdan xafamisan o'dag'ayladi ozarbayjon xotin men erimni o'ldirib qo'yganman u alkash edi har kuni ichib kelardi qizimni urayotganning ustiga kelib qolib chiday olmadim anavi qiz esa u hilolaga ishora qildi odam qiyofasidagi to'ng'izning boshini majaqlagan to'ng'iz koppa kunduzi ovloq joyda zo'rlamoqchi bo'lgan yo'q men fol ochdim xolos Shu Şu gunaga shuncha vahima qilib turmaga qamashlari xudoga ham yoqmaydi demoqchiman beshta bacham yig'lab qoldi uyda fol ochish xudoga yoqadimi tentak dedi uyg'ur ey bir bechorani pashshadek talamanglar qozoq xotin oraga tushdi bas qilsalaringchi katorgiga ravona bo'lgurlar rus xotin karavat suyanchig'ini urdi Go'shlaringni yeguncha taqdirlaringni o'ylasalaringchi ochib pulini shilish tovlamachilik dedi gurji xotin nega deganda kelajakda nima yuz berishini hech kim oldindan bilmaydi odamlarning qo'ynini puch yong'oqqa to'ldirib pulini shiladi gapim yolg'on bo'lsa ayt kelajakni bilasanmi lo'li bilganda qandoq bosh kelmadi lo'li shu muomalang uchun bir soatdan keyin falokat bosib o'lishingni bilsam ham atayin ogohlantirmayman kelajakni bilganingda qamalarmiding burnini jiyirdi gurji ahmoq janjal boshlangan chog' soqchilar eshikni ochishdi to'r hammang o'shqirdi ne'mat degan badjahl navbatchi bugun sudga borgan senmi u hilolaning bilagidan tutdi senga gapiryapman chiq bu yoqqa bozordan qaytgan echkiga o'xshab o'zingcha sud ko'rdingda a kechasi qo'zg'olon ko'tarishni ko'rsataman ibi u beayb be, be, be. lo'li xotin yon bosmoqchi edi ne'mat gapirishga katta xolang ruxsat berdimi mo'ltoniy deb so'kdi man mo'ltoniyajogiman ukajon ne'mat lo'li xotinning ham qo'lidan tortib yo'lakka chiqardi soqchi yigitlar bittang g'ing etsang kartserda uch marta tong ottirasan deya qolganlarga do'q urishib eshikni qulflashdi hilola lo'li xotin bilan birga karserga tashlanishini fahmladi janjalda aybim yo'q ishonmasangiz so'rab surishtiring demoqchi edi ne'matning avzoyini ko'rib fikridan qaytdi bir oy ichida turmaning xuddi shu ikkinchi qavatida ikki erkak va bir ayol ishdan bo'shatilgandi biri mahbusaga behayo qiliq qilgan ikkinchisi shapaloq tushirgan ayol xodimi esa tungi navbatchilikda og'ir tan jarohati olib nafaqaga chiqarilgan turma boshlig'i ayollarga kamdan kam holatda kechasi navbatchilikka qolishga izn berardi erkak xodimlar orasidan eng qattiq qo'llari tanlab olinardi ne'mat hech kimni ayab o'tirmaydiganlardan ekani mahbusalarga ma'lum edi ular birinchi qavatga tushganida soqchilar so'rashdi qayoqqa ikkinchi maxsus blokka dedi ne'mat yettida rixsiyva sakkizdan suv oqayapti demak yettiga lo'li xotin yaratganga iltijo qilib pichirlashdan to'xtamadi yer <laughs> ostidagi yo'lak <laughs> haqiqatan qo'rqinchli <laughs> edi ikki tomonda temir <laughs> eshiklar <laughs> nim qorong'i yo'lak shiftida xira chiroqlar oyoq ostida poshna tovushlari xosiyatsiz tapillaydi bu manzara turmaga kelgan kuniyoq yer osti bo'limiga tushirilgan lo'li xotinning qo'rquviga qo'rquv qo'shgan edi nihoyat hilola yana illyuzionistkaga duch keldi pastak tor kamerada shift bo'yi ikkita qo'sh qavatli karavot turardi bor yo'g'i bitta kir matras ustida illyuzianistka qo'nishibgina uxlardi kameraning hojatxonasi bor edi ammo na ichishga suv na yeyishga non g'amlangan dasturxon ko'rinardi turing o'rningizdan nazoratchining buyrug'i jarangladi illyuzionistka boshini zo'rg'a ko'tarib ro'molini qaytadan o'radi u hech kimga tik qaramadi turma xodimi ikki matras keltirib karavatlarning ustiga itqitishdi josus keldi dedi illyuzianistka eshik tashqaridan qulflangach bugun oxirgi tuning hilola va lo'li xotin ko'z urishtirib qimir etmay turishdi shamol essa sochlarida qimirlamas haykallar edi go'yo ko'nglidan ne ne xayollar o'tmadi hilolaning hatto zubayro opa hozirgina keldimku ki, sotqinlik qilishga ulgurmadim aybsizman demoqchi ham bo'ldi ibi karserda josusga nima bor eshitilarli ovozda so'zladi lo'li xotin nimasiga josuslik qilamiz bu opaga jinnimi oting nima sen sassiqning <laughs> hu hu <laughs> yo'taldi ilyuzionistka <laughs> maningmi ha sen jo'gining opajon odamni xafa qilmang Men sassiq bo'lsam siz ham iforli emasdirsiz o'chir oting nima deyapman mohbibi lo'li xotin yoqa ushlab hilolaga qaradi menga qara mohbibi illyuzionistkaning jonsiz ko'zlarida ma'no yo'q edi men bilan bir og'iz gaplashmaysan uqtingmi? <coughs> asabimga tegsang turmaning tagidagi shu zimistonga o'ligingni olib ketishadi tomog'ingdan shunaqa changallaymanki hilola meni sendan ajratolmasligi aniq eshikni mushlab militsionerlarni chaqirguncha allaqachon ko'zlaring qirnidan chiqib yuzing ko'karib oyoq qo'ling tarashiday qotib jon bergan bo'lasan mening yo'qotadigan hech nimam qolmagan sening bolalaring hoynahoy kay ering onang onangning onasi qavm qarindoshing isriq tutatadigan konserva bankang bordir xudoyo peshonam qursin kim bilan bir katakka qamaldim man o'lay senga oxirgi marta gapiryapman xo'p xo'p, opajon qo'lini ko'ksiga qo'yib bosh silkidi mohbibi yotsam bo'ladimi oyoqlarim qaltirayapti unga ayt dedi illyuzionistka hilolaga xohlagan karavatining pastki qavatini tanlab tirishib burishib yotaversin adyol beradi deb xomtoma bo'lmasin bu jazo kamerasi yana shuni aytki to'rt kishilik kamera karser deyilmaydi juda charchaganman entak tenta gaplar asabimga tegadi so'rachi shekspir kimligini bilarmikan bilasizmi mohbibi opa hilola lo'li xotinga umidvor boqdi mohbibi matrasni to'shab yopinchiqsiz yostiqsiz g'ujanak ekan, shekspirni maktabda o'qiganman dedi u chetellik shoir чуть чуть не попал illyuzioniska rus tilida de to'ng'illab devor tomon burilib yotdi hilola matrasni karavotning иккинчи qavatiga to'shadi Матрас нам tortgan bo'lib yoqimsiz hid taratardi biroq noiloj kartserga tashlamaganlari uchun shukrona aytdi mahbusalardan eshitgandi qamoqxonadan chiqish baxti bilan kartserdan qutulib mahbusalar davrasiga qaytish baxti teng ekan o'z uyidek tuyularkan ikkinchi qavatdagi odam gavjum derazali yorug' kamera kartser degani darchasiz qalin temir qopqa ortidagi eshik enicha keladigan qorong'i tosh hujra ekan qamoqxonaning yerto'lasidagi eng chekka burchakda joylashgan bunday kamerachaga qamalgan mahbus avval eshik yopilganiga qadam tovushlari uzoqlashganiga keng yo'lakdagi panjaralar eshiklar qulflanganiga quloq tutarkan va olamga dahshatli sukunat cho'karkan yotish uchun bitta taxtacha yo bor yo yo'q qutidek tor qorong'i zaq xonada yolg'iz bir necha kun o'tirish dahshatini so'zlagan mahbusa u yerdan chiqish uchun erkaklar bilan bitta kamerada tunashga ham rozi bo'lasan yorug'likning odam zotining va besh olti qadam u uyak, yoq bu yoqqa yurishga joyning borligi hammasidan ulug' baxt ekanini tushunasan degandi aslida karser so'zi ham qorong'i xonacha degan ma'noni anglatishini turmaga kelgan kuni hilolaga aytishgandi karser turmalarda gob vaxtalarda ruhiy xastalar shifoxonalarida tartib intizomni buzganlarni jazolash uchun o'ylab topilgan sukunat va yolg'izlik do'zaxi edi bugun undan xudo saqlab tanish ayolning kamerasiga tushdim taqdirning navbatdagi sinovi nima ekan ish qilib yaxshilikka bo'lsin dedi hilola ichida ayni damda harbiy formalilar illyuzionistka bilan bir kameraga qamashni pinhona uyushtirganini ham gumon qildi zubayra riqsiyeva inson o'rnida ko'rib ko'nglini ochmoqchi ammo uchi birovning sirini sotish evaziga qamoqdan ertaroq chiqmoqchimi sizdan bir nima so'rasam maylimi hilola g'adir budur suvoq qilingan shiftdan ko'z uzdi matrasingda paxta bormi qaramasdan ming'irladi illyuzionistka ming'irlashda mayin ohang yo'q emasdi hilola turmadagi uchinchi kamerada yotganida kechasi illyuzionistkaning erkakshoda ovozi yangraganini xayoliga keltirdi tuman ichki ishlar bo'limi hibsxonasida esa bunchalik dag'al emasdi turmada xulqi burungidan da yomonlikka o'zgargan edi xusus kameradoshlariga zarar ham yetkazdi biroq hilolaning nazarida u o'ziga xush kelgan insonni uchratsa hoksor ayolga aylana boshlaydigandek edi paxta so'rayapsizmi anavining dedi illyuzanistka chap yoniga ag'darilib lo'liga imo qildi qulog'iga tiqib qo'y eshitishini istamayman ovozim tabarruk ovozim sehrli agar gapirayotganimda u qo'llarini qulog'iga tekkizsa yaxshilik kutmasin hilola matras yirtig'idan paxta olib uzatdi va shunday qilmasak yana janjal deb pichirladi lo'li xotinga qachon qutulaman urdi xudo lo'li xotin quloqlariga paxtani yumaloqlab tiqib ko'rsatgich barmog'i ila bosib bosib qo'ydi a garang bo'ldim garang bo'ldim lo'li o'jarlik ila mazaxlab unini o'chirdida qo'lini qo'ltig'iga urib ters o'girilib yotdi opa singil tutinishga roziligingni aytmoqchimisan illyuzionistka yonboshladi endi nigohida ma'no balqimoqda edi turmada qiynalganing ko'rinib turibdi o'zi opa singil bo'ldikku faqat sudim tugab bu yerdan koloniyaga jo'natishsa barakdagilarni qo'lga olamiz demang men tinchlik tarafdoriman zubayra opa kp aytgan gaplaringizni o'ylab ko'rdim yurishing shu bo'lsa koloniyada seni o'ldirib yuborishadi qoshini chimirdi illyuzianistka kim ko'zlarini katta katta ochdi hilola xotinlar qanaqa xotinlar menga o'xshagan shivirladi illyuzianistka sen katta ishga aralashyapsan şey qanaqa katta ish zubayra opa meni josus deb o'yladingizmi josus keldi bugun oxirgi tuning degan gapim senga ham jogiga ham atalmagan ruhim tanamda emasdi senlarning kelganlaringni bilmay qoldim navbatchining tomog'ini yirtib bo'kirishi hammasini rasvo qildi boshqa birov bilan sulaymon tepada gaplashayotgandim arosatda qoldim so'ngra oxirgi gapimni unga aytayotganimda ruhim tanamga qaytib og'zim qimirlab ketdi uch to'rt kun avval shokira shizofreniya kasalligi mavzusida murdashoyga sho'yga vaz o'qiyotganida tinglab yotgan edi illyuzionistkani mazkur kasallikka chalinganlardan gumon qilib e'tiroz bildirmadi bugun suding bo'ldimi so'radi illyuzionistka ha hə, bo'ldi hali davom etadi uzoq muddatga qamamasliklarini kechirishlarini so'rab yalinib yolvordingmi yo'q o'n yilga qamanglar roziman lekin opamni aralashtirmanglar dedim bo'rongul yuris degan ayol bilan janjallashdim u men urgan o'lgan yigitning xolasi bilaman aytgansan organda ishlagan juda yomon xotin bizga tuhmat qildi xudo ko'rib turibdi gaplari tuhmat edi вот и т dedi illyuzionistga koloniyada o'ldirilasan ularning ustidan yozmoqchiman sud raisiga ham aytdim ayamlar ham qarab o'tirgani yo'q kattalarga arz qilyapti alfiya bor ediku konvoyda ishlardi o'shani ishdan bo'shatishdi sud raisi kattalar prokuror zonada seni qo'riqlab o'tiradimi og'zingga sochiqning yarmigacha tiqishadi o'pkangacha yetib boradi ko'zlaring olayadi biri tagiga mahkam bosadi ikkinchisi chekkasi qirra qilingan alyumin qoshiq bilan tomiringni kesib tanangdagi bor qoningni oqizib yuboradi qizlar ham odam demak ular ham boshqalarga o'xshab qonsiz yasholmaydilar o'lasan rahmatli bo'lasan ta'ziyangni tasavvur qilganmisan hilola ilk sayr kunidagi tasavvurini eslab bosh silkidi meni hammomda sud qilishgan dedi illyuzionistga tirik qolish uchun kurashganman men ko'rgan xo'rliklar oldida seniki novvot baribir bir kuni qopqonga tushasan hozir juda baxtliman chertib ko'rishsa o'zlariga qiyin bo'ladi qamoqxonadan unumli foydalandim nega hammomda sud qilishganini avval tushunmagandim endi tushundingmi yo'q qizcha men tirik jumboqman na tushunasan na yecha olasan tariximni to'liq bilsang ko'p yashamaysan ertakda aytiladi otadan meros qolgan boylikni taqsimlayotgan aka ukalar kenjadan qutulsalar ulush ko'proq tegishini fahmlashadi va kenjaning qo'l oyog'ini bog'lab cho'ldagi quduqqa tashlab kelishadi seni chertmayman ham men ertakdagi o'lgan otaman to'ng'ichlarim seni quduqqa tashlamasalar deb qo'rqaman xo'sh zonada birga ish qilamizmi u qanday ish qochish qamoqdanmi yordam bersang men ham yordamimni ayamayman illyuzionistka ovozini shu darajada pasaytirdiki hilola zo'r ba eshitdi abadiyan turmasi qurilganidan beri bir marta qochishga urinishgan lahm qazib katta yo'l yaqinidan teshib chiqishni mo'ljallashgan shaytonlar afsuski o'xshamagan uh, hozir yer osti ham yetti qavat beton faqat zonadangina qochish mumkin tashqariga chiqsak bas samolyotda o'zlari kuzatib qo'yishadi chet elga kimlar illyuzionistka labiga barmoq bosib yana tis dedi ammo kuchli yo'tal tutib mohbibi ham o'girilishga majbur bo'ldi ikkisiningda norizo nigohini ko'rgach darhol ko'zini yumib voy onajonim nega tug'dingiz meni deb nolidi qamoqdan qocha olmayman, dedi hilola qochmoqchi ham emasman 2-3 yil o'tadi otam uyga olib ketadi davlat sudining hukmi adolatli senga o'xshagan qizlarni qiynashmaydi shuni tushunki seni davlat 2-3 yilga qamasa qamar ammo o'sha bo'rongul yurist sirtdan sud qilgani asosiy muammo. o'lmay qolsang qamoqdan so'ng qishlog'ingda tinchgina yashamoqchimisan baribir qutulolmaysan men qachonlardir o'lib ketganman sen ham o'lsang yonimda shohona hayot kechirib bir umr tashvish chekmaysan hammasiga birdan bir yo'la erishasan bir vaqtlar yaqin dugonam bo'lardi o'zini kasalga solib yotgan yotgan edi oxir oqibat zona shifokorlari shahar kasalxonasiga jo'natishdi dugonamning maqsadi shu edi konvoydagi ayolni <laughs> ham erkakni ham jarohatlab tuyog'ini <laughs> shiqillatib qoldi qani topilgani men hech kimni jarohatlay olmayman matematika o'qituvching masala yechtirayotganda masalada aytilgan olmaga aylanganmisan yo'q albatta senga masala aytdim uni yechish uchun gorbolnitsaga <laughs> borishing <laughs> shart emas borganingda ham qochishni eplay olmaysan dugonam qanaqa ayol ediyu sen qanaqasan baytal bilan qo'zichoqu uu <laughs> <laughs> tomog'ingiz og'ridimi o'pkam ketdi dorixonalarda o'pka sotadigan zamonlarga yetib borolmayman turmadagilar bu sirni mendan bilib olishlaridan qo'rqmaysizmi so'radi hilola achchiq yutinib quloqlik qilgin keladimi hilola qaltiragan kabi bosh chayqadi nafas olishdan to'xtab yaxshi gap kutdi turmaga yaqin qolganida bahromova hilola o'tirgan avtozakni halokatga uchratinglar ammo odam o'lmasin deganman illyuzionistkaning lablari yovuzona qimtildi davlat mashinasini tap tortmay qanday ag'darishni ko'rding shunda ham menga ishonmaysanmi hilola ko'ngli ozayotganini his etdi ro'parasidagi karavotda jodugar yotganiga iymoni komil bo'lib savolga til aylantirdi nega meni tanladingiz boshqa qizlar ham borku simpatiya nima u menga yoqding opangni qutqarish uchun hammaning qulog'iga lag'mon osyapsan odam o'ldirmagansan oddiy samimiy ko'ngli toza qishloq qizisan opangning o'rniga turmada yotishga yuraging dov berganiga esa tasanno aytish kerak qoyil hilola sendek qizim bo'lishini qirq yil orzu qilganman desam ishonasanmi avariyada odam o'ldi dedi hilola birozdan so'ng u o'lmasligi mumkin edi darrov javob berdi illizaniska xatosi shuki jinoyatga qo'l urganidan beri ey xudo turmaning yuzini ko'rsatma deb kechayu kunduz nola qilardi qamalishdan qo'rqar ekan parvardigordan jinoyatdan saqla deb so'ramaydimi ko'p yillar mobaynida militsiya ushlolmadi axiyri qo'lga tushdi duosi ijobat bo'lib turmani ko'rmadi kafansiz ketibdi o'ligini ko'madigan qarindoshi topilmagach krematoriyada kuydirishibdi kilola seskanib tushib baqrayib qoldi harbiy formalilar illyuzionistkaning og'zidan bayni kafan degan parol so'z chiqishini oylab poylashga to'g'ri kelishini aytgandi bir soat ham o'tmadi tuyqus o'zini yo'qotgan qiz qanaqa kafan illyuz uzr zubayra opa dedi tutilib odam o'lganda kafanlashini bilmaysanmi ilyuzonistka karavatini g'iyqillatib oldinga engashdi hilola nim qorong'ilikda mushuknikidek yongan bir juft ko'zni ko'rib beixtiyor devor tomon chekindi yog'och to'shamali bu temir karavat ham g'iyqilladi tepada ikkinchi qavatda bizning blokda uchinchi kamerada men bilan murdasho'y opa tumargul opa birga yotgan u kishi aytgan murda kafanga o'ralishini nima u aytmasa kafan nimaligini bilmasmiding bilardim lekin avtozakda o'lgan odamni ko'rganman u musulmon emasdi shuning uchun boshqalarda ham kafanlaydimi deb qo'rqinchli menga kafan mozor deyip... o'lik degan so'zlar ilyuzionistka ko'z uzmadi hilola ham ikkisi bir birining o'y xayollarini emas bundan bir hafta bir oy bir yil avvalgi hayot manzaralarini ham o'z miyalarida aks ettirishga chirinayotgan afsungarlarga o'xshardilar hilola bas kelolmasa o'limga yuz tutishini o'yladi illyuzionistka tevarak atrofda yuz bergan voqea hodisalarning sababchisi o'zi ekanini da'vo qilguvchi savdoyidek da harbiy formalilar uning izidan tushgani turma boshlig'igacha jalb etilgani hilolani afsonaviy jinoyatchi ayolga ishonishga undardi men ham murdasho'ylik qilganman dedi u faqat bir marta illyuzionistka karavotning ikkinchi qavati qirg'og'iga o'tirib oyoqlarini osiltirdi garchi jazo kamerasidagi karavotlar ham temirdan bo'lsada simtur o'rniga taxta o'rnatilgandi ma'muriyat diqqa nafas tor kameraga tushib oylab cho'zilgan tergov davriga chidayolmagan ayollar qizlar o'z jonlariga qasd qilishda karavat simlaridan foydalanishlaridan qo'rqishardi noqulaylikka qaramay hilola ham o'z karavati chetiga o'tirdi holsizlik va tushkunlik qaddini lol qildi biroq yarim qadamlaridagi xotinni diqqat bilan tinglashga mahkum edi o'n yettinchi trek qishloqma qishloq kezib sodda xotin xalajning tilla taqinchoqlarini o'zlashtiradigan tovlamachi degan ayb bilan meni qamoqqa tiqishdi hayot bir biriga yonma yon qarama qarshi qiya yotiq botiq qabariq uchgan yorilgan o'nlab ko'zgular bilan o'rab qo'yilgan sahna bir ko'zguda o'nging boshqasida chaping ko'rinadi men ham shundayman o'zimni butunlay yomon odam hisoblamayman bir vaqtlar risoladagiday oilaning erka qizi shirin farzandi edim maktabda besh baholar olganman kutilmaganda ota onam ajrashdi o'ldi qo'ldan qo'lga o'tdim yetimxonalarda keyin it tanimaydigan uzoq qarindoshlarimnikida yashadim tovlamachi deb kimni aytadi oyog'imiz ostidagi mana bu jo'gi xotinni u kelajakni ko'ra oladimi yo'q dedi hilola pichirlab qo'rqoq bo'lma dedi illyuzionistga biror odamning hunariga ishonmayapsanmi ishonmasligingni ochiq ayt bir marta imkoniyat ber ikki marta bo'lmayaptimi ma, ochiq ayt bu lo'li folbinlik da'vo qiladi avtozakda o'lib kafansiz ketgan mahbusning qismatini ertaga unga so'zlab ber yurib yurib senlarning tumaningga kelib qolganman tuman markazidan bir dugona orttirganman ikki yilcha avval qozog'istonda olmaotada tanishganman rossiyskiy tilla buyumlar yig'ayotganimni aytdim uning uyida bog'bon ko'chasini bilsang kerak bir oy yashadim ertalab chiqib qosh qorayguncha atrofdagi savxozlarni kezardim birovning mushkulini oson qilib birovning aytgan pulini berib taqinchoqlarini olardim dugonam qamalmadi chunki aybi yo'q edi teshasoyni bilasan hilola bosh irg'adi teshasoylik kelinni bir tovlamachi osongina chuv tushirib ketgan qulog'ingdagi ziraklarni piyolaga solib duo o'qisam ering faqat seni deydigan bo'ladi deb taqinchoqlarni yeyishtirgan so'ng uni suvga yuborib tillani qalbakisiga almashtirgan qishloqqa borganimda ikki qo'li yoqamda bo'ldi ahmoqning uyingga birinchi marta kelishim deganimga quloq solmadi uchastkavoyni chaqirishdi buning ustiga orqamdan jinoyat qidiruv bo'limining yigitlari tushishgan ekan aynan teshasoyda kunim bitdi boshqa qishloqlardan jami o'n ikki xotin ariza yozdi qarabsanki kpdan qaytib chiqolmay to'g'ri turmaga jo'nadim seni aynan mening kameramga qamashdiyu azoblarga qoldim opangning to'yidan chiqib qamalgan kuningni aytayapmanda men uchun azoblarga qoldingizmi sen aybdormassan albatta ho'riliqoliging sodda dilliging mehribonliging meni vijdon azobida qovurdi gapimni bo'lmay quloq sol yo senga uy joyimni meros qoldirib o'lishim yo qamoqdan birga chiqib umrimning qolgan yillarida ona bola bo'lib yashashim kerak seni kuyovga uzataman basketbolchi yigitlardek bo'ydor xushro'y barno yigitga shunaqasini orzu qilasanmi men bilasiz ota onam abadiyan turmasi podvolida yotgan hech qaysi zindonband gapni chaynamaydi sen uchun nima muhim ko'zimga qarab gapir tashqi ko'rinish muhim emas boshini egdi hilola qishloqlarni oralab yo bo'yi yo eni yo dunyoqarashi qusurli yigitlarni uchratdim ular ko'chatni egri eksang egri o'sishini yaxshi tushunishadi o'zlarini esa parvarishsiz ham to'g'ri o'saveradigan joni tosh mavjudot deb o'ylashadi senga yaxshilik qilayapmanmi oyog'imga bolti urma va ba boshingga yetishga uringan yigitga o'xshab boshqalarning yostig'ini quritma hilola terlagan kaftini betinim artarkan illyuzionistka barchasidan boxabarligiga batamom ishondi basketbol haqida ham bejiz shama qilmadi u jodigorlikni qay darajada eplaydi izohlay olmaydiyu lekin iymoni komil va turmaga harbiy formalilar kelganidan hilolaning bo'yniga sirni aniqlash topshirig'ini qo'yishganidan boxabar bu vujudini kamerada qoldirib ko'zga ko'rinmas ruh holida qamoqxonani kezishiga hilola ishonmagan esada illyuzionistka o'z ajrashlariga dalil sifatida qandaydir noma'lum usul bilan hammasini ko'rib turganini isbotlashga erishayotgan edi aslida bizni yo'q qiladigan odam shaharu qishloqlarda ham qamoqxonayu ozodlikda ham uchraydi davom etdi ilyuzianistka menga sotqinlik qilsang bu menga sotqinlik boshqa birovga esa quloqlik hatto qahramonlik bo'lib ko'rinadi ko'zgular har xil hilola o'zingga mahkam bo'lasanmi shunda ma? men sen bilan bir vaqtda koloniyaga ketish uchun ayrim ishlarni bo'ynimga olaman aks holda turmada ko'p yil mag'or bosib qoladiganga o'xshayman zubayra opa begunoh odamlarni o'ldirib yuborgan ekansiz shu rostmi chidayolmadi hilola kim shunday dedi sizni viloyat ichki ishlar boshqarmasiga tergovga olib ketishganidan so'ng kpzda ancha kun qolib ketdingiz men bilan sizni bitta kameraga qo'ymasliklarini kallakasar ekaningizni aytishdi işte. o'tlab ketganimni qara dedi illyuzionistka tizzalariga tayanib aslida yigitlarni men o'ldirmaganman u falokat edi bir marta murdasho'ylik qilganimning tarixi qiziq viloyatlarning eng chekka joyida tashlandiq tilla koni bor yigitlarning o'limi tilla koni bilan bog'liq sirdaryoda yashayotganimda kunlarning birida ota onasi oq qilgan bir qizni uchratib uyimga boshlab keldim u menga qiz bo'lishga jon jon deb rozilik berdi o'lib tirilib xizmatimni bajarib yurardi tarjimai holi qisqacha shu toshkentga dugonasi bilan kelgan oshxonalarda ofitsiyantkalik qilgan bir yigit aldab ketgan achchiq ustida yolg'onchining o'rtog'iga ikkinchi xotin bo'lgan erining birinchi xotini to'polon ko'targach sharmandasi chiqqan ota onasi avvaldan norozi emasmi oxir oqibat qizidan voz kechgan ikki marta abort stoliga yotgan dahriy qiz edi u albatta marhuma haqida gapirganda gunohlarini kechirishni allohdan so'rayman tilla taqinchoqlar bilan shug'ullanishni boshlaganimda qiz tashlandiq oltin koni haqida gapirib berdi davlat konda ishni to'xtatibdi biroq kon yaqinidagi qishloq aholisi yerni yumron qoziqdek qazib qum orasidan nasibasiga yarasha haligacha tilla zarralarini topishar kan odamlar olislardan kelib qishloq oqsoqoliga ma'lum bir soatga pul to'lab shaxtaga tushishar ekan pul to'lamasa kerakli joyga qo'ng'iroq qilishadi rangli metal bilan noqonuniy shug'ullanishning konga o'g'rincha kirishning oxiri panjara men panjarasidan qo'rqmayman muammo ayol boshim bilan yer kavlolmasligim tilla topuvchilar bilan oldi berdi qilish maqsadidagina kon yaqinidagi qishloqqa bordim qishloq ahlining aksariyati tilla topganlar edi kasbkorining tayini bo'lmasada dang'illama uy qurgan qo'sha qo'sha mashina olgan puldorlarni har bir ko'chada uchratish mumkin edi menikidagi qiz oshxonada ishlab yurgan kezlariyoq shu yerlik yigitlar bilan tanishgan ekan tanish bilishlik bobida omadim chopdi shahardan yana ikkita uy oldim pullarni qop qop bosdim afsuski afsuski bir kuni eshigim tagida mashina to'xtab tanish yigit tushdida asrandi qizim vafot etganini aytdi uni yuvib qabrga qo'yish uchun g'assollik qilishim kerak ekan tabiiyki nega men o'lik yuvarkanman deb so'radim yigit haqiqatni aytdi qiz kecha o'zini osib o'ldiribdi o'ligini sir tutish kerak emish to'ppa tuzuk qiz nima sababdan o'zini osadi pullarga yolg'iz ega chiqishing uchun uni o'ldirgansan dedim yigit qasam ichdi va agar o'ldirganida besh yuz chaqirim yo'l bosib g'assol axtarib kelmasligini aytdi o'likni yuvib kafallab dafn etmasa qarg'ishi urishdan qo'rqarkan sizdan boshqa o'lik yuvguvchi yo'qmikan deysanmi buyog'iga quloq sol hilola qizning fojiasidan sal avval tashlabni konda beshta yigit baxtsiz hodisa tufayli hayotdan ko'z yumgandi militsiya ularni ham sen o'ldirgansan deb yaqinda boshqarma podvalidagi tergov xonasida uch kun uxlatmadi yigitlarni tuproq bosib qolgandi o'sha kuni men qizni axtarib ilk marta konga borgandim keyin qiziqsinib shaxta ichiga tushganman yuz qadamcha yurganman xolos to'sinlarni ag'darib besh yigitni o'ldirishim uchun eshaknikidek kuch zarur qolaversa shaxta ichiga yana uch yuz to'rt yuz qadam kirishim kerak edi militsiyaning taxminicha tashlandiq kondan yonbi topilgan emish yombi bor deb ishontirib besh odamni tuzoqqa tushirish va o'ldirish aytishga oson buning uchun o'ta vahshiy kimsa bo'lishimdan tashqari umrimda konga bormay turib oltin qazuvchilarni ishontira olishim kerak men odam o'ldirmasdan boyiy olaman axir xullas yombilar haqida mish mish bolalardi o'lganlarning guruhidan faqat bir yigit qolgandi u beshala sherigi shaxtada yer qaziyotganida do'konga ketgan bo'lgan ya'ni kim menikida yashagan asrandining sevgilisi o'lik yuvishga taklif etgan yigit qizning o'lgani shubhasiz besh yigit halokatiga bog'liq suiqasd bo'lib tuyuladi oradan ko'p o'tmay guruhga aloqador yana bir inson tasodifan o'lmaydi qanchalar shubhali voqea biroq men taklifni rad etolmasdim yigit ikkimiz besh yuz chaqirim yo'l bosib ovloq joyga keldik kun botishiga oz fursat qolgandi qachonlardir u yerda shiypon qurilgan ekan yigit ta'mirlatib dala hovliga aylantiribdi kirsam qiz o'lib yotibdi bo'ynida rostdan arqon izi uning qachon qayerda qanday o'lgani o'rtada sir bo'la qolsin militsiya shusiz ham boshimda tegirmon toshini yurgizyapti dedi yigit sezgilarim yigitning niyati yomon emasligidan dalolat bersa de, da yengim ichiga pichoqcha yashirib olgandim yigit suvga chiqqanida pichoqcha polga tushib ketdi olish uchun engashib stol tagidagi safar sumkasiga ko'zim tushdi u qizning sumkasi edi ustida yigitning allaqanday qog'ozlari yotardi demak yigit sumkani safarga tayyorlab qo'yibdi hech bo'lmasa sumkani mashinaga ortadi da xilvatda o't qo'yib yuboradi ochib qarasam qizning kiyimlari hujjatlari va yon daftari hilola tuban shaxslarning bir go'zal odati go'zal odamlarning bir tuban qilig'i borlaedi asrandimning raqamlardan kashfiyot qilish odati bor edi turli so'zlarni qanday yashirishni bo'sh vaqtlarida menga ko'rsatardi gohida jumboqning matematik yechimini topish o'yinini o'ynardik o'limi oldidan xat yozib qoldirmadimikan degan xayolda varaqlab chiqdim va oxirgi sahifasida yangi yozilgan o'n qator raqamni uchratdim vaqtim tig'iz edi shosha pisha birinchi qatorning mag'zini chaqdim unda sariqlar faqat meniki manzil degan jumlalarni o'qiy oldim agar daftarni bekitsam yoki sahifasini yirtsam o'ta ehtiyotsiz ish qilgan bo'lardim yigit ko'targunimcha pul berishi kutilmoqda edi qizning o'limini ham mengagina ishonib aytdi raqamlarni surpning chetiga ko'chirdim ko'chirib bo'lgan ham edimki eshik sharaqlab ochilib yigit kirib keldi nega uning narsalariga teginyapsiz deb bukurdi qo'limdan daftarchani yulqib olib uyat puyatni yig'ishtirib egnimdagi kiyimlarimgacha titkilab chiqdi halok bo'lgan besh kishidan qolgan oltinlar borligiga ishondim undan qiz ham xabardor bo'lgan va negadir o'z joniga qasd qilgan yigit hovurini bosib olguncha ancha qiynaldim nihoyat ko'z oldida mayitni yuvib kafallashimni buyurdi raqamlar yozilgan surp kafallik edi chetini yirtib ololmadim yolg'iz umid kechasi qabrni qazish va kafandagi raqamlarni ko'chirish edi kafallangan murdani gilamga o'rab mashinaga ortdikda oqshomda yo'lga tushdik taxminimcha yigirma chaqirimlar yurdik hilola senga ishonaman meni tushun qaysi qabristonga borganimizni hozir aytolmayman qisqa muddatda senga tariximning ko'plab sahifalarini ochganim ham mo'jiza emasmi kartserda suvsiz akvariumda devor orasidagi odam saqlanadigan g'aladonda hamma joyda tunaganman gapirtiruvchi ukoldan sarxush bo'lib samoda uchganim olamni jaranglatuvchi sehrli savollarga yuragim jo'shib vujudim qo'nishib javoblar aytganim bari bir pul yigitning boshini tanasidan judo qildim deb sen uchun bo'ynimga olaman eshityapsanmi ha bo'g'iq ovozda javob berdi hilola jinoyatni bo'ynimga olmasam kamida ikki uch yil tergovim tugamay turmada o'tiraveraman bu vaqtda sen koloniyaga jo'natilib jazo muddatingni o'tab uyingga ketgan bo'lasan meni kamida o'n besh yillik koloniya hayoti kutyapti zonada birga bo'lsak biz olti oyga qolmay sekin asta juftakni xop ho'p alvido ayollar qamoqxonasi tushundingmi ko'zlaringda qo'rquvni ko'ryapman senga qancha oltin kerak qancha pul va'da qilsam menga ishonasan siz uni o'ldirmaganingiz chinmi umrimda odam o'ldirmaganman hilola aytyapmanku turmada ko'p qolib ketmaslik uchun yigitni o'ldirdim qiz esa qayerga ko'milganini bilmayman atrof qorong'i edi meni butunlay notanish joylarga olib borgandi deyman necha oydan beri shunday demoqchiman o'zi aslida ham shunday tashlandiq kondan topilgan yombuyu boshqa tilla quymalari qayerdaligini bilmayman buning uchun mozorni ochish kerak yigitni kimdir vahshiylarcha qatl etgan zubayra opa siz menimcha bilasiz yalinmoqchi bo'ldi hilola xo'p qizning mozorini qayerdaligini senga aytaman dedi illyuzionistka hilolaning yuragi orqaga tortib ketdi sir saqlashga so'z ber ertaga seni ham pastdagi jo'gini ham rosa tergov qilib mendan eshitganlaringni ishlaringdan sug'urib olishga urinadilar irodang yetadimi yo'q yo'q jon opa aytmay qo'ya qoling aytaman illyuzianistkain ko'zlari yiltiradi sizni sotib qo'yaman sotolmaysan turmaning tergovchilaridan qo'rqaman ular meni qiynashlari shartmemas bir do'q ursa yetadi qizni kechasi bir qishloq yaqinidagi mozorga qo'ydik dedi illyuzionistka mashina qabristondan yuz yuz ellik qadamcha uzoqlashgach chiroqlar yorug'ida sening sevgan daraxtingni ko'rdim qamoqdan qochsak sevgan daraxting orqali qabristonni topamiz ruhingiz tanangizdan chiqib har joyda daydib yura oladiku dema men sehrgar emasman illuziyaning o'z o'rni bor yaxshi ko'rgan daraxtingsiz qabristonni topolmayman hilola u paytda meni tanimasdingizku yaxshi ko'rgan daraxtimni sizga aytmaganman qabriston yaqinida ko'z ostimga olib qo'yganim va sening daraxting bitta narsa bo'lib chiqdi ko'ryapsanmi ko'p jihatdan bog'liqmiz qaysi daraxtni yaxshi ko'rishimni o'zim ham bilmayman boshi g'uvulladi hidolaning bo'ldi endi uxla buguncha yetar ilyuzoniska oyoqlarini eshik tomon uzatdida devorga burilib yotdi va dedi sen yaxshi ko'rgan daraxtning mevasi bitta sodda qizim hilola yuragi duk duk urib matrasga bosh qo'yar ekan yig'lamoqdan beri bo'lib xo'rsindi illuzoniska ruhan xasta ayol ekani sezilib turardi hilola undan o'z vaqtida qutulish kerakligi haqida o'yladi ertasiga yaxshigina imkoniyat keldi uni jazo kamerasidan ikkinchi qavatga maqsuda soygul shokira tumorgullar yotgan uchinchi kameraga o'tkazishdi tez orada soqchi sayrga chiqarish bahonasida turma boshlig'ining kabinetiga olib keldi kabinetda burungi harbiy formalilardan tashqari fuqaro kiyimidagi yana ikki kishi o'tirardi ular hiloladan illyuzionistkaning hikoyasini eshitganlaridan so'ng kiprik qoqishmadi bu uning eski ertagi dedi harbiy libosli badqovoq bitta yangi gap uchradi u ham bo'lsa sevimli daraxtingiz sizningcha riqsiyeva nimani nazarda tutgan daraxt shu qizning o'zi bo'lsa kerak dedi fuqaro kiyimidagi xodim buni qanday tushunish mumkin o'zini osgan qizni kechasi qaysidir qabristonga ko'mib endigina uzoqlashayotganlarida rixsiyevaning ko'zi mashina chiroqlari yorug'ida bahromovaga tushgan ya'ni bu qiz mol holini kechasi axtarib yurganida tasodifan uchrashib qolishgan ki murda hilolaning qishlog'i yaqinidagi qabristonga ko'milgan demoqchimisiz yo'q dedi fuqaro kiyimidagi ki, kishi g'azab bilan illyuzionistka qayerdagi bir qizga shunchaki simpatiyasi yoki eski odati bo'yicha asrandi qilish fikri uyg'ongani uchun yopishib olmayapti bu yerda boshqa gap bor sevgan daraxt bu qizning o'zi deb bekorga aytmayapman rixsiyevaga ehtimol yosh qiz asqotishi mumkin nima uchun aynan u asqotadi o'ylab ko'raylik masalaga shu tomondan yondashish kerak qizishmang qizishgan men emas sizsiz nega bu ish saqishdek cho'zilyapti bunaqa qizlarni unga xurak qilishning nafi tegadi deysizmi kameraga mikrofon o'rnatish videokamerada kuzatish son sanoqsiz quloqlar hech biridan ish chiqmaydi oxir oqibat ish bu qizning turmadan o'ligi chiqishi bilan yakunlanishi hech gap emas to'xtang barmog'ida jim ishorasini qildi harbiy libosli sizningcha illyuzionistkaning jinoyatlarini bo'yniga qanday qo'yish mumkin dedi chetda o'tirgan ellik yoshlardagi xodim iblisni bo'ysundiradigan biror usulni ayting azoblarga yo'q ekstrasens jodu podu allambolo usullar bilan bardosh beradi besh yil karserda o'tirib oppoq teriga aylanib qolsa ham miq etmaydi uning oldida gaplashmaylik bir xodim hilolaga ishora qildi hilola shovullab quyilayotgan ko'z yoshlarini artib ado qilolmay o'tirardi odamxo'r nahang yashaydigan ummonga tashlangan xo'rak ekanidan dahshatga tushsa qachon g'avg'olardanu qamoqdan qutulib uyga ketaman deb esini yeb bitirmoqda edi nega yig'laysiz stakanga suv quydi turma boshlig'i hilola indamaganida erkaklardan biri sendan so'rayapti deb do'q urdi u kishi zubayra opa aytgan voqealar bo'lganmi kechasi qabristonga ko'milgan qiz o'lib ketgan yigitlar voqeasimi ha bo'lgan dedi harbiy libosli badqovoq xodim maymun o'ynatishga kelganimiz yo'q u bir emas 7 kishining boshiga yetgan manyashka ekan jamiyatni qabih kimsadan xalos qilish uchun odamga o'xshab yordam berishingiz kerak edi sizdan uning sirlarini ochishda chumolichalik yordam so'rasak yig'lashdan boshqasini bilmaysiz biz siz ham qamoqda kuningiz o'tadi lekin bundoq jon dildan yordam berishning iloji bormi yo'qmi sizdan savol so'rayapman to'xtating ko'z yoshni meni u kishi bilan bitta kameraga qamashga qamashga haqlaringiz yo'q asrandi qiz ham bo'lmayman quloq ham charchadim iltimos tinch qo'ying boshqa shuncha ayollar qizlar hilola gapirolmay qoldi sen bunga majbursan dedi dag'al ovoz hilola ovoz egasini axtarib ortiga qaradi qo'l chalishtirib ho'mrayib turgan cho'tir yuzli erkak vajohatla yaqinlashib dedi yalinasanmi o'lasanmi shu ishni uddalaysan kafan haqida og'iz ochgan harbiy formali xodim eshitilar eshitilmas tomoq qirib stulni g'ichirlatgancha to'lg'onib qo'ydi hilola ulardan osonlikcha tinch qo'yishmasligini o'ylab o'zini ortiq tutib turolmadi o'lsam qutulamanmi ho'ngrab yig'ladi u meni qanaqa ishga aralashtiryapsizlar nima haqlaringiz bor bunga jonimdan to'ydirdilaringizku o'ldiringlar undan ko'ra o'ldiringlar erkaklar ko'z urishtirishdi oralarida yupatguvchi topilmadi qizning yig'lashi ularga kulgili tuyulayotgandek edi biz nima yomonlik qildik bir iltimosga shunchalikmi demoqchi ekanliklari hatto qizning qiliqlaridan ijirg'anishganini payqash mushkul emasdi soqchilar xonaga otilib kirib hilolaga tashlanishdi asta astaroq dedi turma boshlig'i xodimlariga toza havoda o'tirsin keyin yaxshilab ovqatlantiringlar tushundilaringmi o'n sakkizinchi trek o'n beshinchi hukm va muhabbat shu kundan boshlab hilola illyuzionistka laqabli ashaddiy jinoyatchi xotin bilan bitta kamerada yotmaydigan bo'ldi biroq mudhish jinoyatlarni fosh etishda hilolaning ko'magiga katta ehtiyoj saqlanib qoldi na bola chaqa orttirgan na iymonu vijdonni his etgan yovuz jinoyatchini tiriklay o'tda yoqsalar ham qonun posbonlariga haqiqatni hikoya qilmas tuproq tagida qolgan besh şey yigit kutilmaganda o'zini osgan qiz va kunlarning birida boshsiz jasadi topilgan hamtovoq yigit tashlandiq kon oltinlari hech biri haqida rost so'zlamas edi illyuzionistkani ruhiy kasallar shifoxonasiga ham yuborishdi eng kuchli ruhshunoslarni jalb etishdi baribir foydasi bo'lmadi ikki xil qamoqxona o'rtasida qolgan arosat mahkumasini hilola qaytib ko'rishni da istamas edi jamiki ortiqcha mashmashalarga sabab illyuzionistkanin taqdir chorrahasidagi hibsxonada uchrashi edi agar ikkovi to'rt devor orasiga birga tushmaganlarida maqsuda kabi kamerasida sud hukmini kutib yotardi uxlardi chaynalgan buxanka nondan turli haykalchalar yasash bilan vaqt o'tkazardi kitob gazeta o'qish sayrga chiqqanda tubsiz osmonga tikilish xo'rsinish hammasi ajoyib bo'lardi nachora hilola panjara ortida ekan illyuzionistka bilan yana uchrashtiradilar dodvoyi pashsha g'ing'illashidek o'chadi ketadi dushanba kuni ikkinchi sudi bo'ldi abadiyan turmasidan mahbuslar tumanimizning sudxonasi qayerdasan deb bir avtozakni to'ldirib yo'qlab kelishdi ularning jinoiy ishlarini sudda navbatma navbat ko'rib chiqishdi bu odamlar allaqachonlardan beri uylariga bormagan dam tuman ichki ishlar bo'limi yerto'lasidagi hibsxonada dam ko'p qavatli abadiyan turmasidagi kameralarda hayvonot bog'idagi sherdek ehtiyotlab saqlangan endilikda turmadan qutulib koloniyaga jo'nab erkinroq nafas olishni orzu qilgan edilar bu safar vaslining qarindoshlari o'zlarini odobli tutib mum tishlab o'tirdilar hilola ham zaldagilarga bemalol ko'z yugurtirib chiqdi nuriya opasini kelinchak libosda baxtmand ko'rishni juda juda xohladi onasiga shu haqda gapirsa yangi kelin ha deb uzoqdan sudga qatnayversa gap so'z ko'payadi de dedi o'sha tomonlarda kimdir gap tarqatibdi to'yidan bir kun avval soyda qishlog'idagi bir yigitni o'ldirib qo'yganmish o'rniga singlisi qamalayotganmish tavba qildim onasi bilan uchrashuvda hilola yoqasiga telbalarcha tufladi vaslini men o'ldirdimku aya menku u opam g'isht ko'tara oladimi uyga chumchuq kirib o'zini derazaga ursa rahmi kelganidan yig'lab o'tirardiyu odam o'ldirarmikanlar qizim dedi onasi hilolaning sochlarini silab peshonangda shu kunlar bor ekan ozodlikka chiqishingni xudoyimdan kunu tun so'rayman lekin advokat o'lmagur ham aytdi bular hech bo'lmasa ikki yilga kesar ekanlar sud zalidan chiqarib yuborishning hech iloji yo'q bir ikki yil toshkent tomondagi qamoqxonada o'tirib keladi dedi ilohim qamalmagin qizim sudyalarga insof bersin avval ham aytgandim u yer abadiyandagi turmaga o'xshagan emas devor bilan o'ralgan yopiq hudud xolos shuning uchun zona deyiladi hamma ishlaydi oylik beriladi yaxshi ishlab to'g'ri yurganlarni ko'p saqlab o'tirishmaydi qo'yib yuborishadi qamoqdan chiqqaningni oyday joyga kelin bo'lganingni ko'rsam armonim yo'q edi unaqa demang aya shu yil amnistiyaga tushishim ham mumkin yoshimga qiz bola ekanimga qasddan qilmaganimga albatta e'tibor berishadi qamaldi degani o'ldi degani emasku narigi qishloqlik sabo dugonamning otasi sement zavodda ishlayotganida qamalib ketganini bilasiz sakkizinchi sinfimizda qamoqdan qaytdi doim uylarida xolasining qizi yurardi biz bilan teng uning otasi o'lgan yili saboning otasi qamalgan xolavachcham otamni quchoqlab bir soat yig'ladi degandi dugonam o'n besh yosh qiz otasi o'lganini bilib turib xayolida xuddi o'lmagandek qamoqqa ketgandek tuyulavergan dugonamning otasi qaytganida qaniydi mening otam ham qamalganida edi de, hozir qaytib kelgan bo'lardi deb o'zini tutolmay yig'lagan ekan voy qizim ey nega yig'layverasiz ayajon qamoqda o'tiraverib avvalgi hilolaga o'xshamay qolyapsan ichidagi gapni uncha munchaga chiqarmaydigan qiz eding dugonangning otasi qamoqdan qaytganiga besh olti yil bo'lgan endi aytayapsan shu gaplarni yomon tomonga o'zgarmayapmanmi ishqilib menga yoqadigan bo'lib o'zgaryapsan aytganday birinchi suding bo'lgan kuni vaslining uyiga borib katta janjal qildim bo'rongulni ham rosa qarg'adim qachon qizim sening etagingga osildi deb davronning ham uyiga bordim qizarib bo'zaradi o'l yigit bo'lmay yigit boshi bilan bo'ronguldan qo'rqqaniga hayronman ishidan ayrilishdan yuragi yorilib nima desa ma'qullaganda de iymonini yegan bitta qishloqning odamlari shu darajada tubanlashib hey! ketdiye qo'yavering unaqa yomonlarning yuztasi biriksa ham qo'llaridan hech ish kelmaydi hilola onasi bilan zo'rg'a uzilishib tuman ichki ishlar hibsxonasiga jo'nadi ikki uch haftada hukm chiqishi kutilmoqda edi yana olis yo'l bosib abadiyan turmasiga qaytishi lozim edi bularning hammasi bitmas tuganmas sarsonu sargardonlik bo'lib ko'rinayotgandi tashvishlardan charchagan ezilgan holdan toygan boz ustiga uyni sog'inish qiynayotganda yana turmaga tosh devorlar qo'sha qo'sha temir eshiklar badjahl soqchilar tomi ketgan mahbusalar saltanatiga qaytish til bilan ta'riflash mushkul tasavvurga sig'mas azob edi o'lib qo'ya qolsam bo'lmasmidi deb ko'zlaridan qonli yosh to'kkan qancha xotin qancha qiz o'tgan bu yo'llardan bir xil hayot bardoshlar titilib tutab yonib ketguncha kutish imillab o'tadigan og'ir va zerikarli vaqtning g'ildiraklari ostida kukunga aylanish diqqi nafas kameradagi g'ij g'ij mahbusalarning fe'l atvorlariga chidash karavotning yuqori qavatidagilar bilan pastdagilarning urush janjallari hammomdagi buzuqi xotinlarning xiraliklari sochidan burab tiz cho'ktirilgan yangi mahbusa qizlarning ayanchli nolalari Hilola o'zidan boshqa biror begunoh mahbusani uchratmadi murdashuy tumorgulni odamiy deb o'ylagandi uning ham tarixini eshitdi kunlarning birida narigi mahalladagi xonadonga chaqirishibdi ikki ayol chekka xonaga boshlab aylanay opajon bir iltimos mayitni yuvib bo'lgach aybini hech kimga aytmaysiz deyishibdi iye ayt desanglar ham aytmayman g'assolga bunday deyishga uyalmadilaringmi deb javob beribdi tumorgul shunda ayollar gap nimada ekanini gapirishibdi qiz to'k urishdan o'lmagan ekan ma'lum bo'lishicha u uyga yarim kechasi qaytibdi qadam olishi tufayli akasi bilan ko'p g'ijillashib qolarekan bu safar akasi aniq dalillarni aytib tashlabdi singil esa akam bo'lsangiz ham mening hayotimga aralashmang debdi o'zini to'xtatolmagan aka senday singlim bo'lganidan yo'g'i yaxshi deb urib o'ldirib qo'yibdi qiz oxirgi vaqtlarda ko'pchilikning og'ziga tushgani tumorgulga ham yetib kelgan ekan akaning qamalishiga ko'ngli chopmabdi va jinoyat haqida hech kimga lommim demaslikka so'z beribdi mayit dafn etilibdi oradan ko'p o'tmay qizning o'ldirilgani haqida mish mish tarqalib uchastka nozirining qulog'iga yetibdi mish mishni deb qabrni ochish mumkin emas ekan tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari dastavval tumorgulni so'roq qilishibdi murdasho'y ichki ishlar xodimlarini aldabdi shunday bo'lsada qotillik yuz bergani sezilib qolibdi prokuror sanksiya bergach qizning hovlisida ekspertlar ish olib borishibdi poydevorning bir chekkasiga mitti qon tomchisi sachragan ekan jinoyatni fosh etishda aynan shu tomchi asqotibdi aka ham qotillikni yashirganlar ham shuningdek murdashu'y ham qamoqqa olinibdi hilola abadiyan turmasining hidlar qorishgan hammomiga tushganda tezroq chiqib ketish ko'yida bo'lardi maqsuda ha deganda cho'milib ulgurolmasdi esi oqqan biror mahbusaning tegajog'ligidan bezgan hilola eshik oldida kutayotib atrofidagi xotin qizlarga qizlarga beixtiyor ser solardi hech kim hatto ashaddiy jinoyatchilar illyuzionistka nevarasini o'ldirgan sariq sochli xotin giyohvand qotillar ham turmada xotirjam yasholmasligi kunday ravshan edi shamol tosh devorlarni changga aylantirib dashtu dalalarga uchirib ketishini hukumat barcha qamalganlarga uylariga ketaverish kerakligini e'lon qilishini xohlardi ba'zan bu ahmoqona hayol ekanini ham darrov anglardi aksincha turma jamiyatdagi yomonlarni tutib yamlamay yutadigan janob yuho bo'lganida hilola qamalmasdi vasli xotini va o'g'ilchasini quvib yuborib o'zi kun spirt ichib yo'l yo'lto'sarlik qilib yurganida turmaga tushardi hilola va nuriyaning yo'lini soy bo'yida hech kim to'smasdi turmalar yer yuzidan abadiy yo'qolishini shuning uchun ham xohlamasdi-ki, o'z nevarasining joniga qasd qilgan vahshiy xotin ham umrining oxirigacha shu yerlardan chiqolmasa mening aybim yo'q derdi hilola lekin men opamning ishi uchun o'tiribman opam qamalishi kerak edimi vasni yo'lni to'sganda opam uni o'ladigan qilib urishi shartmidi o'zini to'xtatolmay qoldi endi nima bo'ladi bu savolga sudimda javob olaman qo'liga kishan taqilganiga uchinchi oy boshlanganda oxirgi sudi bo'ldi hukm o'qilayotganda hilolaning vujudi quloqqa aylandi dastlab olti yilga ozodlikdan mahrum etilgani e'lon qilindi so'ngra o'zini va opasini himoya qilganini yoshini qiz bola ekanini hisobga olib jazo muddati ikki yilga qisqartirilgani eshittirildi to'rt yil oldim pichirladi hilolaning lablari to'rt yil to'rt yil hilola bilan xayrlashishga ruxsat berilganida onasi soqchilar orasidan yorib o'tib quchoqlab oldi onaning novlayi fg'ollari oldida hilolaning ham irodasi to'kilib tushdi ona bola yum yum yig'ladilar endi jondan aziz qiz har hafta abadiyan turmasidan sudga qatnamaydi bu yerlardan viloyat hududidan uni topib bo'lmaydi agar sud hukmidan norozi bo'lib arz qilmasa o'n kunlar o'tgach hilolani abadiyan turmasidan sulaymontepa ayollar koloniyasiga olib ketishadi salkam ming chaqirim naridagi qamoqxonada mingtacha mahkuma xotin qiz jazo muddatini o'tayotgani haqida sudxona darvozasi oldidagilar gapirganda onasining qulog'iga chalingan azoblarga chiday olmaganlar igna yutib tomirini kesib yoki choyshab bilan o'zlarini osib o'ldirishlari xususida gaplar yurardi har gal hilola koloniya hayotini turmanikidan yaxshiroq qilib ko'rsatar onaning ko'ngli sal bo'lsa da halovat topardi biroq hilola koloniyani ko'rmasdan gapirayotgan edi tuman ichki ishlar bo'limining vaqtinchalik saqlash hibsxonasi kpz tergov izolyatori abadiyan turmasi jazo muddatini o'tash muassasasi sulaymontepa ayollar koloniyasi hammasi qamoq deb ataladi nahotki qamoq yaxshi va yomon xillarga ajratilsa turmada alla kimlar uchun eshigi qulflanmaydigan kameralar muzlatgich va televizor o'rnatilgan xos xonalar bordir ammo do'zaxning tinchroq go'shasida edim deb maqtanib bo'lmaydi bir qamoqdan ikkinchisiga ko'chishning esa birgina yupatguvchi jihati har pog'onada ozodlik yaqinida abadiyan turmasida hilolani burungidan boshqacha qarshilashdi qancha olding shaxsan o'zidan so'radi rizo to'rt yil dedi hilola protest yozasanmi yozmayman o'zingni himoya qilganing uchun umringning to'rt yilini chiritmoqchimisan çı protest yoz uch to'rt oy bizda sizoda o'tirasan mukofotiga esa zonada kamida ikki yil kam bo'lasan shunisi yaxshi emasmi baxtdan yutasan yo'q koloniyaga ketaman turmada qol bu senga yaxshi shans o'zim senga qarashaman yaxshiroq kameraga joylashtiraman televizorli birinchi kuni qattiq gapirganim uchun meni yomon odam deb o'ylayapsanmi qamoqqa ko'pincha tuturuqsiz qizlar tushishadi seni ham o'shalardan debman hilola sud hukmidan norozilik arizasini yozmoqchi emasdi yozsa tuman ichki ishlar bo'limi hibsxonasi va abadiyan turmasida yana ikki uch oy qoladi sud hukmi qaytadan ko'rib chiqiladi haqiqatan jazo muddati qisqartirilishi mumkin yozmasa o'ylab ko'rish uchun turmada o'n kun ko'pi bilan ikki hafta o'tiradi so'ng sulaymon sulaymontepa ayollar koloniyasiga jo'natiladi va sudda belgilangan jazo muddati tugaguncha yoyinki av e'lon qilinguncha o'sha yerdagi barakda yashab tikuvchilik fabrikasida ishlaydi rahmat kinoya bilan javob berdi hilola va nogahon yo'lak boshida po'llatda ushlagancha termilib qolgan yigitga ko'zi tushdi lattasidan iflos suv oqayotgan bu yigit yoqub edi bo'ldimi ma? so'radi mahkum hayajon bilan ha ketayapman dedi hilola sulaymon tepadagi koloniyaga qizlarga gap ochishga keldingmi a o'shqirdi rizo yigitga qani anavi burchaklarni ham art ish yoqmas to'rt yilmi qulog'ini din qildi yoqub hilola bosh qimirlatdi men bir yil hoy bir yil senga gapiryapman turma xodimi mahkumning ustiga bostirib bordi yoqub unga zarracha parvo qilmay hamon hilolidan ko'z uzolmay turardi qorachiqlardagi o'yin qaroqlik yo'qolgan allanechuk jiddiy tortgan edi va g'amgin ma'no ham balqib chiqqandi hilola shuni ko'ra oldiki o'g'ri yigitning xayolida hozir turma hayoti koloniyada kutayotgan og'ir kechmishlar yo'q uning butun borlig'i muhabbatga qolishgan his tuyg'ularga chulg'angan nazoratchi xotin hilolani o'z blokiga eltuvchi tosh yo'lakka sudradi men sulaymon tepadagi erkaklar koloniyasiga tushishim mumkin xitob qildi yoqub qamoqxonalarimiz yaqin bo'ladi sizga xat yozaman hilola hech narsani o'ylamang qo'rqmang bu kunlar o'tib ketadi ura dunyodagi eng baxtli insonman hilola turmadagi it yotish mirzo turishdan hiqildog'iga kelar darajada bezigandi koloniyaga tezroq jo'nagani ma'qul edi har holda ishga ovunadi yoshi yigirmadan oshgani bois uni kattalarning baragiga tashlashlarini aytishdi yigirma yoshdan kichiklarni maloletka deb atasharekan ularning yeyish ichishlari shart sharoitlari qamoqdagilar havas qilsa arziydigan ekan ammo hilola alohida tarbiyalanayotgan qizlar dunyosiga emas yigirma yoshli qizlardan boshlab oltmish yetmish yoshli kampirlar ham uchrashi mumkin bo'lgan qaynoq va ko'pirgan qozonga tushayotgan edi omading chopmadi dedi shokira yigirmaga kirishga ulgurding afsus endi sen zonada dordan qochgan ikki yuzta xotin bilan bitta barakda yashaysan qizlarga boshliqlar e'tiborliroq lekin bu bilan boshing silanib qolmaydi kuningni ko'rib ketishing uchun o'zingga pishiq bo'lishing shart insofli boshliqlarning qo'l ostida yashasang biroz yaxshi agar qarindoshlarim qamalishdan qutqarolmasa balki men ham sulaymon tepaga borarman senga qarab yurarman ammo qamalishdan xudoning o'zi asrasin ko'rganim shu turma bo'lsin hilola kamerada o'n o'n ikki kunni qanday o'tkazishni o'ylab yotdi ertasiga maqsudani viloyat markazidagi hibsxonadan keltirishdi uni shahardagi sudga olib ketishgandi ko'zlari qizargan maqsuda eshak it deb marhumning qarindoshlarini qarg'adi meni kamida yetti sakkiz yilga qamatishmoqchi eshikni ochib berganim rost yigitim uy egasini o'ldirishini bilmaganmanku hech kim ishonmayapti ikkoving til biriktirgansan o'zbek qizi bo'la turib ko'chada sayyoh yurganingdan yomonliging ma'lum deydi ko'chada faqat yomonlar yuradimi biz sevishgandik sevgiga ishonganim uchun shunchalik shafqatsizlarcha jazolanamanmi <laughs> eo'l yig'lamay jerkib berdi shokira uy egalarining qarindoshlari to'ppa to'g'ri aytishibdi o'zbekmisan musulmon qizimisan iffatlimisan ko'chada yalab yulqashib yurguncha o'lganing yaxshi opa sizga nima qildim dedi qiz titrab mengaku hech narsa qilganing yo'q shokira karavotiga o'tirib oyog'ini osiltirganida pastda yotgan qirim xotin iltimos orqa oyoqlaringni basharamga tutma deya bir urdi ko'rdingmi quyiga qoshini qoqdi shokira oyoqlarini yig'ishtirib pastki qo'shnim o'zining haq huquqini talab qilyapti birov uning turqiga oyog'ini likillatishi qonunga zid likillatdimi bu jinoyat sen ko'chada saqichingni chaynab o'z hirslaringni sevgi deb yurganingda ota onangning yuziga oyoq bosgansan tanlagan yigiting g'irt noinsof ekan nahotki unda muhabbat borligiga ishongansan yaxshi gapirganda a yo'q shirin gaplarga uchmagansan qasamxo'r ekaning ko'rinishingdan ma'lum aytaymi senga nima kerak bo'lgan erga tekkuncha shunchaki bittasi bilan quchoqlashib o'pishib heranglab yurishni xohlagansan qarayapsan ergacha hali bor sen nima qilasan ichingdagi shaytonga quloq solasanda boshqa nima hirsiy to'lg'oqlarni sevgi deyapsanmi menga qara besh yil tibbiyot institutida o'qiganman ginekologiyaning sirlarini aytaymi Maqsudi unga bezrayib qarab turdi turdi da gapiga quloq solmay hilolaga xullas shunaqa bo'ldi dedi dadamlar tog'amlar chopib yurishibdi agar 2 yildan ko'p bersa protest yozaman sizchi kerakmas javob berdi hilola odam gapiryapti ham demaydi ya javradi shokira ho senga aytyapman 7-8 yil bersin demadim nega meni yomon ko'rasan axir men ham qamoqning tuzini yalab o'tirgan bechora bandaman aytmoqchimanki qiz bolamisan qiz bolaga o'xshab yur uyating bo'lmasa sendek qizning shokira qarasa maqsuda quloq soladigan emas sendek buzuq qizning kimga keragi bor erkaklar koloniyasiga yettigacha kunduz yuborsa esing joyiga tushib qoladi o'lmasang er nima turmush nima hammasini ko'rasan joningga ham tegadi o'sha yer ko'chada qo'ltiqlashib yurishga buncha shoshilasan to'g'risi qiz bola ekaningga ham ishonmayman maqsuda kameraning temir eshigini gursillatib mushtlagancha bor ovozi bilan ochinglar deb qichqirdi bo'ldi jonimdan to'ydim qamoqda bir kun ham yashamayman meni bir yo'la o'ldiringlar qutulay shulardan o'laman o'lganim yaxshi hammasidan to'yib ketdim bu do'zax qachon tugaydi maqsuda tipirchilagan ko'yi shaytonlab qoldi ha nega tug'dingiz meni ayajon bunaqa qizga aylanishingni bilganida abort qildirib tashlardi haa zahar handa kuldi shokira yomon artist ekansan sakkiz yil o'tirsang esing kirib qoladi bugundan boshlab duolarimda so'rayveraymi senga sakkiz yil berishlarini qovog'idan qor <laughs> yog'adigan ne'matning navbatchiligi emasdi maqsudani kameradan qahr g'azabsiz chiqarib ketishdi shovqin suron ko'targani uchun jazolashmadi hatto shaxsiy varaqasiga minus ham tushmadi birinchi qavatdagi navbatchi xotinga qanaqadir qog'ozlar ichidan ayrimlarini topishga yordam kerak ekan mahsudaga yarim kechagacha qog'oz titkilatishibdi shirin choy yumshoq non va kolbasa berishibdi haligi qog'ozlar taxlangach qizni kamerasiga qaytarishibdi yana bir marta uning jig'iga tegsangiz karserga tushasiz dedi turma xodimi shokirani uyg'otib sog'lig'ingiz tinchingiz kerakmi jim yuring bu yerdagi qonunlar bilan o'ynashmang turmada ahmoqlargina qiliq qiladi biroq ertasiga shokira gap tarqatdi maqsuda kecha soqchi yigitlarning xonasida televizor ko'rib o'tirganmish bittasi uni yoqtirib qolganmish bundan keyin turmada kattalar yo'q paytlarda bemalol yo'lakka chiqib yurishi soqchilarning xonasida kino ko'rishi osh ovqatdan qiynalmasligi tayin mana uning sevgisining kuchi botqoqqa Bat botirgan ham sevgisi bir qultim sassuq suv ichiradigan ham sevgisi это нелюбdedi rus xotin uyqu oralash bir necha kun maqsudaning laqabi это не люbov bo'ldi hilolaning unga rahmi kelardi-yu, yordam bera olmasdi. avvalo odamning o'zida es va hayo bo'lishi lozim edi maqsuda qamoqda o'zi haqida tarqalgan mishmishni eshitdi yolg'on ekanini isbotlashga urinish o'rniga o'sha kundan <imitation> boshlab navbatchilikka qolganlarga pinxona ish va qila boshladi hilola bir xodimga uning flora opaga faktura qog'ozlarini axtarishgan qizman farhod aka sunnat akalar meni pastga olib tushgandi so'rang maqsuda desa ular taniydi deganiga shohid bo'ldi bir qarashda oddiy tuyulgan bu gapning siyohidan o'zini turmadagi xizmatchilarga yaqin olish ulardan foydalanib yaxshiroq kun o'tkazish dardi va shu dardni tashiydigan sharmandalik aravasi aks etardi mabodo yigitlar uning qo'lidan tutishsachi mabodo yoqib qolding bahonasida bo's olishsachi kabi savollar tizlardi erkinlikda hurlikda qotil yigit bilan ishq muhabbat o'yinini o'ynab yurgan qiz qiyinchilikda o'tayotgan qamoq davrida oshiq mashuqlikni boshqalar bilan davom ettirmasligiga hilola ishonmasdi bir kuni shu yurishi boshiga yetadi deb o'ylardi u kim yengil yelpilik bilan baxtga erishgan insoniyat tarixida aqalli bitta shunday ayolni hayot boshqalarga namuna qilib ko'rsatganmi oxiri voy bo'lgan minglab qismatlardan tutun chiqib yotardi tarixda bir kuni maqsuda sayrdan ha deganda qaytavermadi turmaning beton devorli sayrgohiga chiqib toza havodan simirish gali maqsudadan keyin hilolaniki edi har kungidan ko'p intiq bo'lib tiq etgan tovushga quloq solib simkaravot burchagida omonatgina o'tirardi ertalab yulduzlardan gap ochildi aytishlaricha ular kunduz ham ko'rinarmish buning uchun odam quduqqa tushib osmonga butun vujudi ko'zga aylanib tikilishi kerakmish hilola peshindan keyin turma binosining soyasida qoladigan suvsiz hovuz ya'ni sayrgoh misolida sinab ko'rmoqchi edi buni nihoyat maqsuda ikki soat deganda qaytdi ko'zlari olma kesak terayotgan dugonasi avvalgidanda xunuk ko'rindi bahrom va tashqariga soqchining buyrug'i jarangladi xat yostig'ingiz tagida bo'ladi shivirlashga ulgurdi maqsuda qanaqa xat sayrdan qaytganda o'qiysiz yoqubdan oshxona hilola tosh devorlar orasidagi tor yo'lakdan yurib sayrgohga kirdi soqchi xotin ustidan qultladi hilola o'rtaga borib qulochini keng yozdida ko'kka boqdi bugun havo bulutli edi kuz keldi umr sovidi taqdir osmoniga bulut chiqdi osmondan yomg'ir qor emas qora qon yog'adiganga o'xshardi kunduz yulduzlarni ko'rib bo'lmaydi shivirladi hilola bulutlar ham bor bo'lsin ilyuzionistka o'rgatganidek ko'zini yummay hayolatga zo'r berdi suv zarrachalariga to'yingan bulut bag'rini quyosh nurlari zabt etgan atmosferaning feruza qatlamini niyohlar yorib o'tishi mumkin nigohlar nafaqat moviy atmosferani balki devorni ham teshadi quloqlar olisdagi hattoki quyoshdagi portlashlarni eshitadi faqat inson ishonishi kerak nigohini qulog'ini qalbini vujudidan uzib hayol tulporida olislarga jo'nata bilishi darkor yulduzlar hech qayoqqa ketmagan dedi hilola o'n daqiqa o'tdi minoradagi askar haykaldek qotgan qizga hayron qarab qo'ydi aftidan u turmada har xil fe'l atvorlarni ko'raverib ko'nikib qolgandi to'satdan hilola beton hovuz o'rtasidagi yog'och o'rindiqqa shalviragancha o'tirdi xayoli osmondan uzilib yoqubning maktubiga bog'lanib hech nari ketolmayotgan edi nimalarni yozgan ekan yo'lakda aytgan gaplarini takrorlamagandir daraxtga o'xshab qotib turganingni ko'rib xalaqit bermadim panjara ortidan gapirdi konvoychi ayol sen shoiramisan yo'q o'tirgan joyida qaramasdan so'zladi hilola xayoli illuzionistka aytgan daraxtga bog'landi konvoy ham meni daraxtga o'xshatdi dedi ichida sevgan daraxtim chindan o'zimmanmi nahotki men daraxtga o'xshasam u holda o'zini osgan qiz dafn etilgan qabriston oldida nima qilib yurgandim kechasi izg'imaganmanku bitta mevasi bor degandi mening bitta mevam nima ekan har dam xayolsan dedi navbatchi menmi ha sen bu o'zingga seziladimi zerikkanimdan har xil ermaklarni o'ylab topaman shaxsiy varaqangga nima deb yozishganini bilasanmi hali aytishmadi qochishga moyil menmi hech qachon senga ishonishmaydi buni unutma dedi konvoychi va boshqa gapirmadi hilola harbiy formalilar uchun aslida hech kim ekaniga amin bo'ldi kameraga qaytganida maqsuda maktubni yostiq ostidan uzatdi quloq haqida gap ketganida hilola turma ichida maxfiy xat olishdan cho'chib qolgandi endi esa qizlik hayajonigina his etdi yoqub shunday deb yozgandi salom toshkentda ammam yashaydi sizdan avval qamoqdan chiqsam kechasi ammamlarnikida yotib kunduz sulaymon tepadagi jenskiy koloniya darvozasi oldida poylayman yillar o'tsa ham qorlar yog'sa ham do'llar tushsa ham har kuni yakshanbami ish kunimi sizning qamoqdan chiqishingizni kutaman hilola maktubni she'rni o'qigandek o'qidi ich ichidan entikib devor tomon o'girildida ko'zlarini yumdi ammo xatti harakati yengil taklikdek tuyulib ko'zlarini yarq etib ochdi xatga javob yozsinmi turmadagilardan eshitdi mahkumlarni qamoqdan ozod etishganida ba'zi hollarda oilalari bexabar qolarkan qamoqxonadan chiqish oyi aniq bo'lsa ham kunini bilish mushkul ekandi agar to'satdan amnistiyaga ilinsa yoki yaxshi xulqi uchun muddatidan oldin qo'yib yuborishsa olisdagi uyiga qanday qaytadi otasi amakilari tog'alari kelguncha qamoqda bir kecha yotishni xohlaydimi o'lsa ham qolmas yoqub beminnat yordam berarmikan u rostdan ham yillar mobaynida qamoq darvozasida kutarmikan hilola o'ylab o'ylab qisqagina xatga jazm etdi men uchun bunchalik ovora bo'lmang aka ixtiyorim ota onamda o'n to'qqizinchi trek o'n oltinchi sulaymontepa ayollar koloniyasi o'n bir kun o'tdi ovqat tarqatuvchi xotin u mahbusa edi temir eshik darchasidan perlovka sho'rva uzatgach kameraga mo'ralab dedi hilola yigitingni zonaga olib ketishdi va'dasida turishini aytib salom dedi shayton ekan seni qamoqxonalardan topib olarmish sulaymon tepaga ketdimi qiziqsindi hilola kameradosh xotinlar shildir sho'rvaga qoshiq botirgan qo'llarida buxanka bo'lagini ushlagan lunjlari shikan ko'yi hilolaga tikilishdi ha sakkizta avtozak bo'ldi ikki haftadan keyin katta karvon ketadi menimcha seni o'sha reysda koloniyaga jo'natishadi tepadagi erkaklar koloniyasi bilan ayollarniki juda yaqin juftingni qamoqda topasanmi ko'chadami baxtdan quruq qolmasang bas muhimi joning sog' bo'lsin o to'y oshi yer ekanmizda baravariga olqishlashdi xotinlar nega koloniyaga hozirdan jo'natishmayapti hilolaning peshonasida chiziqlar ko'rindi hamma narsa aytilgan vaqtda amalga oshmaydi-ku, singlim dedi ovqat tarqatuvchi ertaga ertalab turma boshlig'i tekshirishga kelganida arz qilib ko'r balki shu haftada erkak mahkumlarni olib ketadigan avtozakning stakanchasida jo'na lekin yo'l uzoq hojatga kirib keyin yo'lga chiq sakkiz to'qqiz soatlik yo'lda konvoy to'xtashga ruxsat bermaydi yomon azob chekadi odam hilolaning ko'nglidan turmada yana ikki hafta o'tiramanmi koloniyaga jo'naydigan vaqtim yetganda bu sovuq xabar qayoqdan chiqdi ya degan o'y o'tdi shu topda u nima uchun ikki hafta tergov izolyatorida qoldirilishini tushunolmayotgandi balki shunchaki gapdir deb o'zini ovutdi bunday hol turma hayotida tez tez bo'lib turardi kamerada o'tiraverib jonidan to'yganlar yo sud bo'lishi yo koloniyaga olib ketishlarini istab gohi ochlik e'lon qilishardi hilola kutishdan boshqasini o'ylamadi nima bo'lganda ham tergov tugadi sud xotima topdi turmadagi hayoti ham bitta hisob shaxsiy varaqasiga salbiy baho tushirmay koloniyaga tinchgina yetsa ehtimol ikkinchi yoki uchinchi yil amnistyaga ilinadi ko'pni ko'rgan xotinlar ham aytishmoqda o'zini himoya qilib bosqinchiga tan jarohati yetkazgan qiz bola boz ustiga turmaning ham koloniyaning ham tartib qoidalarini buzmasa panjara ortida ko'p o'tirmaydi davlat hamma tomonini ko'rib chiqadi qochishga moyil deb yozib qo'yishganining sababini esa mahkumalar orasida yolg'iz hilolaning o'zi bilardi illyuzianistka ochiqda yurgan jinoiy guruh yordamida hilolani ham koloniyadan yashirincha chiqarmoqchi va chet elga birga jo'namoqchi edi hoy nahoy xay, tashlandiq tilla konidan topilgan oltinlar bekitilgan joyni anglatuvchi maxfiy raqamlar bitilgan kafan qo'shni mamlakatlarning biridagi qabristonda shekilli o'ylardi hilola men o'sha yoqda illyuzanistkaga kerak bo'ladiganga o'xshayman yomg'ir kechasi bilan yog'ib rutubatli tong zo'rg'a otgan kuzning ertalabki og'ir lanjli zerikarli dami edi kamera eshigi ochildi bahromova tayyorlaning bugun sulaymon tepaga ketasiz dedi navbatchi xodim soygul uchinchi kameraga kecha keltirilgan edi er ko'chadan ayol topsa xotin aybdor xotin ko'chadan erkak topsa shayton aybdor dedi u borib borib soygul muallima erining xiyonatiyu kundoshining g'alabasini o'ylayverib tentay bo'lib qoladi dedi shokira o'z Uz o'zidan g'alati maqollar aytishini qaranglar koloniyada ko'rishmasligimiz mumkin shu yerda xayrlashib qo'ya qolaylik dedi soygul hilolani quchoqlab go'daklarning umriga zomin bo'lgan telba do'xtirga quloq solma shunda erim uylanibdi tasavvur qilyapsanmi meni qamatgan oyi endi uning xotini ekan o'zining iflos xiyonatiga erim o'ngimda meni aybdor qilgandi tushimda esa eski saqichini chaynatdi xotinlik vazifamni uddalay olmagan emishman agar achchiqqa -kı achchiq qilib o'ynash topganimdami u o'ziga emas shaytonga aybni ag'darardi qamoqda chirib yo'q bo'lib ketaman farzandlarim onasidan ayrildi otasidan esa allaqachon judo bo'lishgan bechoralar u kuch bilan o'pdi keyin boshqalari ham xayrlashdilar maqsuda yig'ladi hilolaning ham ko'zlariga yosh quyildi ammo oldinda kutayotgan koloniya hayotini o'ylab hayajon va hadikka chulg'angani tufayli ko'z yoshlari vujudiga singib ketdi sulaymon tepaga yuboriladiganlarni turmaning beshinchi qavatiga to'plashdi turma qabulxonasi perron yonidagi bo'lmada sakkizta qovoqdor zahil yuzli turish turmushida mehr sezilmaydigan mahkuma xotin safga tizilgandi hilola ular orasida illyuzionistkani ko'rib nega sud hukmidan keyin ham bir oy turmada ushlab turishganini tushundi koloniyaga u bilan jo'nashimni karantinda ham birga bo'lishimni yana sirlashishimni istashgan har bir qadamimiz kuzatuvda suhbatimizni eshitishadi yosh narsa ekan zonada uvol bo'ladi ming'irladi bittasi turmada bizning erkin yurishimizga qo'yishmaydi shuning uchun bular kamerada o'ziga xonim o'ziga oyim bo'lib kun bo'yi sochini taragan kechasi bilan shirin shirin tushlar ko'rishgan hiloli uni tanidi turma hammomida maqsudaga tirg'algan qulimova degan mahbusa edi sudi o'tibdida tahdidonimiz gapiga illyuzionistka nima der ekan har holda u qulimovaning yonginasida turibdi yo'q indamadi hatto hilolaga qiyo ham boqmadi vali ne'mat turma boshlig'i yordamchi mansabdorlar va kalashnikov avtomati bilan qurollangan konvoychilar ko'rindi papka qo'ltiqlagan xodimlar qandaydir qog'ozlarni titkilashdi nimalarnidir yozishdi ro'yxatlarni tekshirishdi jinoyat kodeksining qaysi bandlari bilan ayblanganliklari qancha muddatga ozodlikdan mahrum etilganliklari qaytadan e'lon qilingach hilola bildiki illyuzionistka bir yigitni qasddan o'ldirishda hamda bir necha ayolning tilla buyumlarini tovlamachilik yo'li bilan o'zlashtirishda ayblangan o'n to'rt yilga kesilgan ayol ekanini yoshini kasalligini hisobga olib jazo muddatining uch yilini turmada o'tishdan bir yili koloniya bilan almashtirishdi mahkumu mahkumalarni mashinalarga chiqarish boshlandi har bir avtozakning katta kamerasida erkaklar kichik kamerasida bittadan ayol o'tirsin degan buyruq bo'lgan edi hilolani karvonning boshidagi mashinaning bo'lmachasiga har doimgidek stakanchaga qamadilar soqchi panjaradan bemalol ko'rib o'tirardi uni nihoyat motorlar g'ildiraklarga kuch berib o'n yetti nafar mahkum taqdirning keyingi bekati sari yo'l oldi katta kamerada o'tirgan erkaklar birin sirin deyishdi alvido abadiyan turmada turmadik faqat yotdik kuling ko'kka sovurilgurdan qutuldik qaytib kelmaylik hilolaning lablari beixtiyor shivirladi ey xudo tezroq amnistiyaga tushay qora kunlardan qutulay hammasi yaxshilikka bo'lsin yaxshilikka bo'lsin ovqat tarqatuvchi xotin rost aytgan ekan ko'p o'tmay olis yo'l holdan toydirdi qattiq o'rindiqda toliqishdan ham ko'ra vujud ehtiyoji azablamoqda edi hilola endi nima qilaman sharmanda bo'lmay sharmanda bo'lmay deb pichirlab poldan ko'z uzmay o'zini chalg'itishga urinardi yo'lga chiqqanlarning oltinchi yoki yettinchi soatida karvon to'xtadi azobdan ko'zlari qisilgan mahkumlar komandir qochsak non ursin bir daqiqaga shamollab kelaylik deb yolvorishdi işte. insoflaringiz bormi o'zi nega buncha qiynaysizlar turmada qonun qoida tushuntirilganmidi dedi sofsizarda bilan hammamiz ham insonmizku axir xo'p men nima qilay eshikni beruxsat ochib aylanib kelishga qo'yi sizlar uchun yo'l yoqalarida maxsus hojatxonalar qurib qo'yilgan bo'lsa ekan kattangizga ayting bekorga to'xtamagandirmiz bir mahkum devorni mushlab hilolaga baqirdi hoy singlim nima balo robotmisiz sizga kerak emasmi bu ayting konvoyga balki qizlarning hurmatini qilishar mahkumlarni jim o'tirishga majbur qilishdi azobdan ko'zlariga dunyo tor ko'rinayotgan mahkumlar ixray boshlashdi konvoy qo'mondoni mashina yonidan o'tayotganida soqchi yigit biznikilar ham ruxsat so'rashyapti şey dedi ichkariga bosh irg'ab kishanlangan holda navbat bilan najotkor ovoz eshitildi tashqaridan avtomat jangovar holatda bo'lsin ikki qadam narida bir soniya ham ko'z uzmay turilsin erkaklar galma gal tashqariga chiqarildi sizchi so'radi soqchi hilola unga g'alati qaradi ha deyishga tili bormadi yo'q ham deyolmadi ko'zlarida ming yil xo'rlangan insonning nigohi to'lg'onardi angren safarida qiynalganlarida o'qituvchilar avtobusni yo'lda uch marta to'xtatib qisqa tanaffus berishgandi shu topda qo'llari musht bo'lib tugildi barmoqlaridan qon qochdi bilak tomirlari ko'kardi sizdan so'rayapman qattiq tikildi soqchi yigit yo'q chiqmayman devorga bosh qo'ydi hilola karvon joyidan jildi hilola ko'zini ochmaslikka hech narsa haqida o'ylamaslikka qaror qildi to'xtanglar deb hayqirsa ham endi befoyda edi og'riq kuchaydi va avval qorniga keyin beliga yoyildi buyraklari ham toshdek qattiqlashib berdi hilola oddiy holatdan dahshatli azob tug'ilishini tasavvuriga sig'dirolmagandi illyuzionistga jodugar ko'zboylag'ich yarim sehrgar o'yladi hilola qishloq ayollarining taqinchoqlarini ziraklarini aldab avrab olib qo'yishi ham uning foks fokslarining oqibati nega u menga yopishib oldi ko'z boylashlar uchun kerakmanmi bir kuni o'z tobutimni o'ngimda ko'rgandek bo'lgandim sudda esa ko'z oldimda qabriston aniq tiniq jonlandi hozirchi foydasi tegarmikan hilola tanasini tashlab qochishga urindi bir payt sovuq o'lkada paydo bo'lib qoldi o'rmonlar ortga chekinib muzliklarning ustiga chiqdi ruhi yengil edi qutulgandi azob azobbaxsh tanadan birdan nuriya opasining siymosi havoda mavjlandi yordam bering opa dedi hilola men o'lib ketganman javob berdi nuriya uydagilar to'ydan so'ng yuragim xuruj qilganini ta'ziyam bo'lganini ma'rakalarim allaqachon yozda o'tib ketganini sendan yashirishdi işte. qiynalmasin deyishdi işte. o'zing ham o'ylab ko'rmadingda hilola tirik bo'lganimda sudingga kelmasmidim turmada sentyabrgacha yotding bir bora borib ko'rmaganimdan ham sezmadingmi o'lganimni buncha bo'sh bayov soddasan ey aka hilola soqchi yigitdan ko'z uzmay o'rnidan zo'rg'a turib panjaraga peshonasini tiradi aka turmada bir narsa so'rash esimdan chiqibdi uydagilar kelganda so'ramoqchi edim hoynahoy sizlarga ham tayinlab qo'yishgandir o'tiring joyingizga soqchining buyrug'i jarangladi opam tirikmi peshonasida sovuq ter yaltiradi hilodaning men qayoqdan bilaman bilmaysizmi iltijoli boqdi qiz ishonmayman joyingizga o'tiring bahromova iltimos yaxshi gap bilan buyruqni bajaring dedi ikkinchi soqchi hammasi tamom agar opam o'lgan bo'lsa hammasi tamom telbavor g'udrandi hilola shu ko'yi u boshini ko'tarmadi va nihoyat karvon sulaymontepadagi koloniya darvozasiga yetdi mahkumlar voy onajon bu darvozalardan necha yilda qaytib chiqamiz deb nola qilishdi qaysi mashinalarda ayol mahkumalar kelgan <laughs> <laughs> bo'lsa konvoy qo'mondoni qabul qilguvchilarga bir bir ko'rsatdi ayollar koloniyasida ishlaydigan sportchi erkaklar singari baquvvat xotinlar avtozaklardan tushirilgan mahkumalarni asfalt maydonchaning chetiga bir qator tizishdi ularni bitta mashinada sal naridagi ayollar koloniyasiga olib ketishlari kerak edi havoni bulut qopladi sovuq kuz shamoli daydi tomchilarni uchirib yuzga urdi g'olimga osmon ham yig'layapti deb o'ylash mumkin edi har nafasda o'pkaga dunyoning jamiki tushkunligi oqib kirib tomirlarga tarqalib odamni holsizlantirardi mahkumu mahkumalar militsiya xodimlariga qamoqxona mashinalariga mo'rizidan tutun ko'tarilayotgan panjarali imoratlarga chor tomondan o'ragan baland devorlaru tikanli simlarga soqchi minoralarining kirlagan oynalari ortidagi askarlarga tund yuzlarini burib baxtsizlikka botirib olingan ko'zlarini odamning rahmi keladigan holatda yiltiratishdi hilola saf oxirida shabadada qolgan yaproq misoli hilvirab buyruqni kutardi turmada koloniyani maqtashgan edi ammo bir do'zaxdan ikkinchi do'zaxga ko'chganini tushundi mahkumalarning taqdirini hal qiluvchi baland bo'yli formali erkaklar to'planishdi har holda hilola ular meni bor ham qiladi yo'q ham deb ko'nglidan o'tkazdi qamoqxonada ayollarga qaraganda qizlarga qiyin edi koloniya boshliqlari qizlarga e'tiborliroq bo'lishni xizmatchilarga har yig'ilishda bot bot takrorlasada mudhish jinoyat qurboni bo'lishdan hech kim butkul himoyalanmagandi sharmandalikka chidolmagan qizlarning birinchi ishi o'z joniga qasd qilish edi biror qamoqxonada o'zini osish yoyinki tomirini kesish holati yuz berdimi ro'paradagi formalilardan ham kuchli odamlar paydo bo'lishardi xizmatdagi aybdorlar ham birin ketin o'z boshlari ila javob berishardi shunday esada hilola qamoqxona xodimlari mahkumaga shirin so'z gapirmasligini boshini silamasligini ham yaxshi tushunardi erkak boshliqlar abadiyan turmasidan keltirilgan xotin qizlarni ayol xodimlarga topshirib bir necha yuz qadam naridagi ayollar qamoqxonasiga kuzatib qo'yishga shoshilishmoqda edi shunday bo'lsa-da, ayollar koloniyasining qaysi barak qaysi otryadlariga tushish aytila boshladi har bir ayoldan ism familiyasi jinoyat kodeksining qaysi bandi bilan ayblangani necha yilga ozodlikdan mahrum etilgani haqida so'ray boshlashdi garchan hilolaning ism familiyasi aytilmasa ham oxirida faqat u qolgani uchun ko'hlikkina qizga hamma bab baravar tikildi bahromva hilola do'rilladi ovoz osmonda bulutlar yanada quyuqlashib kuzning etni junjiktiruvchi shamoli yirik tomchilarni yuzga vurdu. men hilola og'zini zo'rg'a qimirlatdi statiyang nima statyang deyapman safda turganda uxlama katta xolangning uyiga kelganing yo'q sakson bir javob berdi hilola shu topda vujudini iskanjaga olgan og'riqning yangi to'lqiniga zo'rg'a bardosh berib koloniya boshlig'i qo'lidagi hujjatga ko'z yugurtirib yonidagilarga dedi u o'n to'qqiz yoshdan oshibdi maлолетka emas ikkinchi sektorga agar joy bo'lsa uchinchi otryadga oltinchi barakka tashlanlar quturganlarga emasmi so'radi yordamchisi yo'q hali yashashi kerak javob berdi boshliq mabodo qoida buzsa quturganlarga o'tkazamiz u bir yigitning boshini majaqlab qamoqqa tushganga o'xshamaydi koloniya xodimlari hujjatlar bilan andarmon bo'lishdi yigirmanchi trek qo'l yuvishga ruxsat beringlar dedi illyuzionistka qahr bilan necha yuz kilometr yo'l bosib kelayotganimizni bilsanglar kerak qolaversa oramizda qizlarning qatori yosh mahkuma bor hilolani iyagi bilan ko'rsatdi u hilolaga bir gap bo'lsa zonani qarg'ish uradi har kecha beshtadan ayol o'ladi baloyi qazoni hech biring daf qilolmaysan ruxsatsiz og'zingni ham qimirlatma bir xodima do'q urdi u holda la'nati koloniyangga yetmish beshta tobut buyurtma ber dedi illyuzanistkava asfaltga tufladi yaxshi gapga tushunmagan boshliqlarning qo'l ostida ishlaydiganlarga achinaman bo'yningda birovning toshi bilan cho'kib ketishga kim rozi hech biring ha hech biring uning birinchi va bə oxirgi talabi bajarilsin amr etdi boshliq shunday qilib illyuzionistka koloniyaga qadami yetgan kuni hilolani panohiga oldi oradan yarim soat o'tgach mahkuma xotin qizlarni avtozakga chiqarishib bir chaqirim naridagi ayollar koloniyasiga o'tkazishdi biroq birinchi kundanoq koloniyadagi baraklarga joylashtirishmadi ularni qirq kishilik kameraga qamab o'n besh kun mobaynida shu yerda karantinda ushlab turishlari kerakligi aytildi koloniya darvozasidan kirishdagi o'ngdagi panjarali sovuq binolar tibbiy xizmat o'n besh kun saqlovchi tarbiya kameralaridan iborat edi kameralarning eshiklari panjarali bo'lib mahkumlar kechayu kunduz xodimlar kuzatuvida o'tirishardi oylab tor kameralarda yotgan xotin qizlarni yetti soat uxlashga tik oyoqda yurishga turishga o'rgatish lozim edi bir kunda yigirma soatlab karavotda yotgan tremhi zonaga o'rgatish mashg'ulotlari samarali olib borilmoqda piching qildi mahkuma xotinlardan biri baraklarga o'tsak askarcha hayot boshlanadi boya beton devorlar ortida besh yuzta askarning baravar qadam tashlashini xo'r bo'lib qo'shiq aytishini kim eshitdi sizningcha ular zonani qo'riqlayotgan askarlarmi hechamda ular ishga ketayotgan arestantkalar Roda rodaponikiga o'xshash qora forma berishadi kulishingni ham yig'lashingni ham bilmaysan dedi boshqasi agar uyingdan posilka qilingan chulkiyni kiyib chiqsang qonunni buzgan hisoblanasan hammaning oldida yechib mayda mayda qilib qirqishadi yangi kelganlar o'zlaricha xiring-xiring kulishdi ja odob bilan emas davom etdi mahmadona xotin yulib olib o'rniga nizomdagi kiyimdan berishadi bizga o'xshaganlarni koloniya erkaklari ayol o'rinda emas mahkuma o'rinda ko'rishadi shifokor bemorga suqlanib qaramagan dek hoy sen dedi illyuzianistka unga qancha gapirsang gapir ammo oramizda o'tirgan qizlarning tarbiyasini buzadigan bo'lsang mendan xafa bo'lma qamoqda mensiz ham tarbiya buziladi dedi mahkuma yaxshi o'qraydi illyuzianistka sen pora bilan qo'lga tushib qamalgansan men esa odam o'ldirganman bir narsaga kelishamiz kelishuvni buzsang lezviya sinig'i bilan so'yaman qisqasi menga pora olishni berishni o'rgatasan men esa senga odam o'ldirishni e jinnimisiz hazillashdim kamera to'ridagi yuvosh xotinlar orasiga allanimani bahona qilib qochdi gapdon hilola ilyuzionistkaga yaqinlashmaslik harakatida bo'ldi ammo ashaddiy jinoyatchi birinchi kuniyoq karavoti yonidan o'tayotib qulog'iga shivirladi zonaga xush kelibsan hilola mana bu devor orqasida mahkumalar saltanati ikki haftadan so'ng u yerga qirolicha va qizi sen va men tashrif buyuramiz qalay turmadan qutulib zonaga kelganingdan xursandmisan hilola bir og'iz gapirmay boshini o'rab oldi nega qo'rqasan dedi illyuzionistga bizga qarshi chiqqanlarni burdalaymiz maydonchada balou qazodan ogohlantirganimni ko'rdingmi men hazilni bilmayman ertalab tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi tushlikka karam sho'rva tortilib to'rt ayolga bittadan buxanka non taqsimlandi hozircha yovuzu oq ah ko'ngil mahkumalar bitta kamerada yashayotgani uchun hilola stolda qullimova sariq sochli qotil ayol va yana qandaydir yoqimsiz shallaqi xotinlar bilan o'tirishga majbur edi mish mish panjara orasidan tez o'tadi hilola va illyuzionistka o'rtasida rishta borligidan kameradagilar xabardor edilar dugonang ikki yilga kesilibdi dedi ovqatni xo'rillatib ichayotgan qulimova qaysi dugonam maqsudami ha ko'rasan uni ham tepaga yuborishadi jazo muddatimizni birga o'taymiz menga o'sha qiz yoqmaydi ko'rsam sochini yulib chinqirtirib do'pposlagim keladi sen bekorga unga yon bosib yuribsan opangga ko'p ham ishonma agar oramizdan sotqin chiqadigan bo'lsa nomer bir maqsuda bo'ladi turmadagi dugonasining oxirgi sudi o'tgani o'ylaganidan kamroq muddatga kesilgani hilolani ko'nglini xotirjam qildi biroq xursand emasdi koloniya ichkarisiga kirmasdan sezdiki bu yerlarning turmadagidan xavfli jihatlari ko'p yuzlab mahkumalar ichkarida soqchisiz tor kamerasiz panjarasiz erkin yashashadi otryadlarga bayni qamalganlarning o'zlaridan brigadirlar tayinlangan koloniya xodimlari baraklarni nazorat qilib da hiloda nazoratchilar nigohi ostida emas qamalgan xotin qizlarning saltanatida yashashni allaqachon tushungandi ular o'zlarining yozilmagan qonunlarini o'ylab topishgan nima bo'lsa ham illyuzionistkaning to'riga ilinmasligim kerak dedi hilola u pul uchun odamlarni o'ldirgan tashlandiq tilla konidan chiqqan yonbilarni yashirgan hatto kafanga ham maxfiy raqamlarni yozgan meni ham o'zining jinoyat komiga tortib ketmoqchi men jinoyatchi emasman koloniyadagi intizom kun tartibi kiyim fabrikasida ishlash va mehnatga haq to'lash tibbiy xizmatdan foydalanish oila a'zolari bilan uchrashish amnistiya homiladorlarga beriladigan imtiyozlar sil saraton kasaliga chalinganlarning davolanish imtiyozlari kabi ko'plab mavzularda dars o'tildi illizanistka qanday kasallarni uyiga jo'natasizlar deb so'radi negadir hilolaga qarab o'lgach o'ladiganlarni deb javob berdi xodima agar qamoqda o'lib qolsakchi ko'zini lo'q qildi sariq sochli krematoriyda yoqib yuborasizlarmi dafn etuvchi qarindoshingiz bormi borlikka bor yo'qlikka yo'q u yakkayu yolg'iz qizining bittayu bitta farzandini o'ldirib bu yoqqa kelgan izohladi ilyuzionistka o'lsa pechkalaringda bemalol yoqib yubora qolinglar murdasi hech qaysi qarindoshiga kerakmas men haqimda gapirma kelgindi dedi sariq sochli sen birinchi bo'lib o'lasan barmog'ini o'qtaldi ilyuzanistka begunoh nevarangning qarg'ishi urmasa men qismatingdan noroziman bashoratingni pishirib ye bas qilinglar karavatni kaltak bilan urdi xodima hilola seskanib tushdi kim bo'lsangiz ham yoshmisiz qarimisiz qotilmisiz o'g'rimisiz hammanglar jazo muddatini o'tayotgan mahkumasiz koloniyada qaytadan tarbiyalanasiz kim tarbiyalanmasa qamoq muddati tugashiga yarim yil qolganida o'zlaringning tilingda aytganda qo'ng'iroqqa chaqirishadi qo'ng'iroq nima degani bilasizlarmi muqaddam sudlanganlardan faqat ilyuzionistka edi shuning uchun ugina bosh qimirlatdi hilola vujudini qamrab olgan tushkunlikdan azob chekib qo'nishib o'tirardi qachon koloniya hayoti boshlanib fabrikada ishlar ekan, ish iş bilan ovunsa o'z dunyosiga singib ketsa qo'ng'iroq deganim koloniyadagi mahkumlarning ishini qayta ko'rib chiqadigan ichki sud dedi xodima. agar oralaringda o'zining zararli dunyoqarashidan qaytmaganlar irkin fe'lli buzuqlar ongni zaharlaydiganlar bo'lsa yiliga yil qo'shiladi bunday xavfli odamlar jamiyatga ma'naviy kasal holida qo'yib yuborilmaydi axir tarbiya topmaganni qaytadan tarbiyalash kerakmi kerak bu bizning zimmamizdami zimmamizda aksincha yomon ishlarni ko'ngillaringdan o'chirib tashlasalaring ijobiy tomonga o'zgarsalaring amnis tushasizlar kafolat beraman koloniya tarixida shunday voqealar bo'lganki 3 yilga qamalgan xotin namunali xulqi mehnatsevarligi jinoyatidan pushaymonligi sabab 3 oy ham yurmagan boshliqlarimiz anisyga ilinadiganlar ro'yxatining boshiga uning ism familiyasini tirkashgan bizda adolat kuchli shunday ekan bir martalik umrlaringni qamoqda o'tkazguncha xulosa chiqaringlar chiqaringlarda uylaringga ertaroq ketish tashvishida yashanglar shunisi yaxshi emasmi qamoqda nima bor elizaniska achchiq dori ichgandek yuzini sezilarli sezilmas bujmaytirdi u hilolaga nigohini burganida ko'zlarida g'azab ifodasi zuhrlangan edi cho'pchak dedi u "4 yilga qamaldimi hech bo'lmasa 3 yil o'tiradi fabrikada zahar yutib birinchidan 4 yil qamalgan demadim e'tiroz bildirdi xodima. ikkinchidan fabrikada hech kim zahar yutmaydi ko'rpa to'shak xizmat formalari tikadigan sexda zahar nima qiladi uchinchidan mahkuma uch oyda koloniyadan ozod etilgani haqida hujjatlar bor cho'pchak deyishingiz tuhmat buning uchun javob berasiz uzr bundan keyin og'zimga qarab gapiraman piching qildi illuzionistka birinchi marta qamalganimda ichki a'zolari adoi tamom bo'lgan tanishimni uyiga jo'natib yuborishgandi uch hafta o'tib o'z uyida o'ldi lekin voqea boshqa mamlakatda boshqa davrda bo'lgan aslida hech kim uyiga yuborilmaydi kuni bitgan og'ir kasalga odamgarchilik yuzasidan oila davrasida o'lishga imkon yaratiladi xolos faqat bundan hech kim umidvor bo'lmasin tushunarlimi boshqa savolim yo'q dedi illyuzionistka va qo'llarini chalishtirib yana hilolaga ko'z tashladi yuziga tushgan bir tutam sochi ortida qolgan ko'zlari bo'rinikidek yiltirardi karantinda o'tgan dastlabki ikki kunda hilola holdan toydi turmada tars yorilib ketmaslik ilinjida kimning boshida nechta soch tolasi borligigacha sanab chiqishardi turma hayoti tor kameradagi bekorchilik va dahshatli zerikishdan xususan sud tugashiyu koloniyaga ketishni kutishdan iborat edi og'ir temir eshik ortidagi tiriklik dunyosi sukunatga cho'mardi oylab tor kamerada yotish mehnatdan og'ir ekaniga turmaga tushganlarning hammasi amin edi karantindagi mahkumalar esa doimo kuzatuvda ular qamab qo'yilgan mahbuslar emas koloniya hayotiga tayyorlanayotganlar edi shuning uchun soatlab tik turish qonunlarni yod olish maydonchada safga tizilish askarlardek bir qator bo'lib yurish kabi mashg'ulotlardan keyin kun botadi shirin uyqudan erta saharda uyg'otishadi tez orada koloniya rejimiga safarbar etilasiz deydi xodima baqirib dovdirab qolmaslik uchun tayyorgarlikni davom ettiramiz qani yalqovlar ertalabki mashqlarni boshlaymiz hamma baravariga hatto she'r ham yodlatishdi she'rlarda mehr oqibat sadoqat vijdon eng muhimi vatanga muhabbat tarannum etilardi ikkinchi hafta qo'shni bo'linma g'alag'ovur bo'lib ketdi mamlakatning turli viloyatlaridagi turmalardan yangi yangi xotin qizlar koloniyaga jo'natilgan edi abadiyandan kimlar kelibdi bir biridan so'ray boshlashdi xotinlar hilola negadir faqat soygulni ko'rishni istadi biroq yangi kelganlar bilan aloqa bog'lashning iloji yo'q edi ertasiga bildi soygul bir yilga kesilibdi amnistiyaga ilinib soygul opa bilan birga chiqsam edi orzu qildi hilola nihoyat baraklarga o'tkaziladigan kun yaqinlashdi qo'lingizdan nima ish keladi so'radi erkak xodim hiloli formadagi erkak va ayollarga qo'rqa ko'z yugurtirib tikuvchiman deb javob berdi menga qarang mahkuma bahromova dedi xodim qahru g'azabni boshqa ko'rsatmaslikka yaxshi qiz bo'lishga va'da berasiz sizni tinch sektorimizga oltinchi barakka yozdiryapman bu barak koloniyamizdagi eng yaxshisi u yerda o'zingizga o'xshagan qizlar tomi ketmagan ayollar yotibdi agar qiliq chiqarsangiz baragingizni almashtirishadi xo'p dedi hilola zaif tovushda intizomni buzmang yaxshi ishlang shaxsiy varaqangizga minus tushirmang musobaqalarda ham faol ishtirok eting shundagina qamoq muddatingizni qisqartira olasiz aytganday u hujjatda g'alati yozuvni uchratgan kabi hayronlikla boqdi aytganday eslatib qo'yay sizga kimdir yashirincha xat bersa biror fitnada yordam so'rasa darhol boshlig'ingizni xabardor etasiz qamoqdan qochish haqidagi filmlarni ko'rganmisiz yo'q qamoqdan qochish bu afsona ayniqsa hozirgi zamonda mening mening unaqa niyatim yo'q yaxshi xodim hujjatlarni yonidagilarga uzatib hilolaga tikildi qamoqxonadagi qizlarning turish turmushini yuqoridagilar qattiq tekshirishadi de. toshkentdan kelgan tartishchi har oyda sizni suhbatdan o'tkazib turishi kimdir tegajog'lik qildimi biror narsa evaziga qandaydir takliflar aytishdimi bo'lar bo'lmasga jerkib ortiqcha ishlar buyurishdimi deb so'rashi mumkin mabodo koloniya xodimlaridan yoki mahkumalardan kimdir nojo'ya qiliq qiladigan bo'lsa zudlik bilan boshliqlarga xabar bering falokatdan keyin siz uchun bizning javob berishimiz juda juda mushkul ko'pgina qamalganlarning miyasida aytsam men sotqinman degan tushuncha yashaydi so'ngra hammasi rasvo bo'lgach o'zini o'ldirishga urinadi siz qiz bolasiz kelgusida qamoqdan chiqib turmush qurishingiz bola tarbiyalashingiz kerak kelishdikmi mahkuma bahromova kelishdik dedi hilola achchiq yutinib kuzning shatir shutur yomg'ir quygan ertalabki sovug'ida mahkumalarga raqamlangan qora kiyim berishdi uylaridan kiyib kelgan liboslarini yig'ishtirib olishdi hammani bir qator qilib ichki darvozaga boshlab borishdi bahromova ikkinchi sektorga degan xitob eshitildi formali xotin hilolaning bilagidan tutib saf orasidan sudrab chiqdi da yolg'iz o'zini olib ketdi yuragi dukillab urayotgan sho'rlik qiz bir yuz saksonta mahkuma kutayotgan ulkan yotoq zalini ko'rdi o'sha kuni fabrikadagi dastgohlarni almashtirishayotgani uchun bir qancha sexlar ishlamayotgan ko'pchilik mahkumalar barakda edi hilolani ikkinchi qavatdagi karavotlar o'rtasidagi yo'lakdan zalning to'riga boshlab borishdi unda bunda o'nlab boshlar yangi kelganga burilib qaradi mazkur barakni maqtagan edilar ammo hilola atrofda bir biridan tushkun mehrsiz hissiz nigohlarni uchratdi birortasi yoshgina qiz ekan ey ma'nosida boqmadi o'likmi tirikmi kimning nima ishi bordek edi qamoqda ko'rgan kunim qursin deb shuni aytsalar kerakda hilola birdan hamma hammasidan to'yib jonijon uyiga ketishni shunchalar istadiki dod solib yuborishdan o'zini zo'rg'a tiydi ruhi vujudning vujud esa qamoqxonaning bandisi edi joying mana shu deb bo'yoqlari ko'chgan karavotning yuqori qavatini ko'rsatdi xodima hozir to'shagingni olib kelishadi anavi tumba seniki birinchi bo'lmasiga daftar ruchka gazeta kitob kitoblaringni qo'yasan ikkinchisi krujhkang qoshig'ing uchun sochiq pochiqlaring uchinchisiga tartibga tozalikka rioya qil sanitariya kuni hammasini bittalab tekshirishadi yuvilmagan idish kir buyum betartib narsalar topilsa jazoingni olasan uqdingmi pichoq qaychi ustarani ko'rsang darhol bizga xabar ber sovuq qurol bilan tushsang tamomsan qo'ng'iroqqa chaqirishganda bir yil tugul ikki uch yil ham qo'shib uborishadi ho'p hozircha xayr birozdan so'ng koloniya boshliqlari kelishadi qanday joylashganingni ko'rib ketishadi ichki guruh boshliqlari o'zingga o'xshagan mahkumalardan tayinlangan sening guruh sardoring sarayeva mo'tabar xodima dag'al ovozda chaqirdi sarayeva qayerdasiz bu yoqqa keling bir necha karavat naridan ketyapman dedi bir ayol hayol o'tmay mahkumalar kiyimidagi qirq qirq besh yoshlardagi to'lacha xotin tilla tishlarini yaraqlatib hoziru nozir bo'ldi koloniya xodimasi hilolani tanishtirgach bu qizga qarab yurasiz deb amr etdi xotinlar xafa qilishmasin odam o'ldirgan bo'lsada o'zi yaxshi qiz menimcha ko'p yurmasa kerak ikki uch yildan keyin qo'yib yuborishadi tikuvchilikni bilarkan ishlayman deyapti uchinchi brigada bilan sexga chiqsa ishlashini ko'ramiz shunga qarab sexdan yaxshiroq joy ham tavsiya etamiz bahromova shu ekanda iljaydi sarayeva aytishgandi hilola karantinda o'tirgandayoq o'zi haqida ma'lumotlar koloniya ichkarisiga tarqalganini bildi idish tovoq sochiq tish cho'tka ichki kiyim kabi shaxsiy buyumlarni tumbaga tartib bilan joylashtirarkan qotil emasligimdan ular xabardormikan deb ham ko'nglidan o'tkazdi ko'rpa to'shak keltirishgach sarayeva koloniyadagi o'rin o'rintaqlash qoidasini o'rgatdi shu orada ayrimlar barakning narigi chekkasidan kelib hilola bilan tanishgan bo'lsa ayrimlar qo'shni karavotda yotgan bo'lsa ham salomlashmadi kelib ketguvchi xotin qizlarni ko'raverib zerikkan toshqalb mahkumalar ham ko'p edi yigirma birinchi trek o'n yettinchi zonadagi dilxira kunlar hilola karavataga chiqib endigina oyoq uzatganidi pastdan kimdir simtorni urdi hay yangi kelgan dedi u gigiyenani senga yaxshilab tushuntirishdimi tushuntirishdi opa javob berdi hilola pastga boshini osiltirib karavatning birinchi qavatida ko'k ko'zli sepkilli ayol qo'llarini boshi ostiga qo'yib oliftalarcha yotardi karavatingning tagiga doim biror matoni tortib qo'yaman qara ko'r agar yuzimga sochingmi saqichingmi so tushib so -či ketsa kuningni ko'rsataman opa dedi hilola polga oyoq qo'yarekan avval biror narsamni tushirib yuborganimni ko'ring iye gap qaytaryapsanmi qaytarganim yo'q hilola atrofga ko'z yugurtirdi taassufki sarayva qayoqqadir ketgandi barakda qancha xotin bor deysan bilmasam egnini qisdi hilola kechirasiz joyimga chiqib yotsam maylimi o'zingcha nega tushdingu nega chiqyapsan meni yaxshilab eshit bugun kechasi sochingdan burab barakni boshdan oxir aylantirib chiqaman har biri yuzingga bir martadan tuflaydi rozimisan yo bundan ham og'irroq jazoni o'ylab topaymi sizga biror yomonlik qildimmi nega odam o'ldirgansan bu sizning ishingiz emas opang uchun o'ldirdingmi aytyapmanku bu sizning ishingiz emas hilola tomirlaridagi qo'rquv tug'yoni yo'qolib o'rnini g'azab egallayotganini his etdi meni tanimadingmi ranging muncha oqarib ketdi mahkuma tuyqus yumshadi lablari jilmaydi tanimadim biz bitta rayondanmiz tanimadim takrorladi hilola sen kpzda ham oltinchi kamerada o'tirganding esladingmi otim nasiba siz shu topda ayolning ovozi tanish tuyuldi tuman ichki ishlar hibsxonasidagi ovoz bank hisobchisiman dedi sepkilli nahotki rostdan tanimagan bo'lsang bankning hisobchisi es esladim ismingizni ham turmaga bormaslik uchun to'polon ko'targanimni ko'rganding a dugonam o'zini osgan turmasi shu bo'lsa zonasi qanaqa bo'larkan deb chidolmadi o'ldi bechora mening sudim tezlashib ketdi o'tgan oy abadiyandan keldim aytganday hazillashdim bu mening joyim emas seni xafa qilish niyatim ham yo'q men to'rtinchi otryadda hu anavi qatorning o'rtasidaman mehmonga borib tur яч hilola istar istamay xayrlashdi bank hisobchisi o'takasini yorib yuborgani uchun u bilan bitta barakda ekanidan sevinmadi ham agar hazillashmaganida nima bo'lardi ilk kuniyoq janjallasharmidi janjallashsa qamoqdan qachon qutuladi tushlik vaqti guruh guruh bo'lib birinchi qavatga tushishdi kimdir osh berilarmish deb gap tarqatdi bir zumda norozi to'ng'illashlar qator oralab qoldi kim aytgan bo'lsa ham bekor gap nega o'z o'zidan osh berishar ekan oshni xudoyingda yeymiz tomog'imni tushirma cho'chqa burun shavla yesam shukur qilaman karamingdan qurt chiqqur bugun ham bitta sarimsoqni qizg'anasanmi voy qizlar buldog ishga chiqibdi ovqatni ham zahar qiladi safsaf bo'lgan xotin qizlar koloniya oshxonasiga gusur gusur kiraverishdi yo'lakda militsiya formasidagi o'nlab xodimlar kuzatib turishardi hilola buldog deb kimni aytayotgan ekan deya oyoq ostidan ko'z uzdi va teshib yuborgudek nigoh qadagan badqovoq erkakni ko'rdi ba'zi xodimlar shkaf misoli enli pichan g'aramidek beso'naqay ediki hilola ular yugurishga to'g'ri kelib qolsa mahkumalarni qanday quvlab yetarkan deb o'ylab qoldi sarayeva bu bukirdi haligi buldog atriyading podaga o'xshab palapartish yurmasin seni ikkinchi marta ogohlantirishim kecha ujinda odamlaringdan biri barakka buxanka olib chiqibdi yo'q o'rtoq boshliq mening guruhimdan guruhimdanmas o'zini oqladi mahkuma krushka ichiga non tiqib olib chiqqan yo'q agar mening guruhim guruhimmas qizlarimga yaxshi qarayapman menikilar unaqa bema'nigarchilik qilishmaydi hilolaning dimog'iga yog' isi o'rilib ishtahasi ochildi ertalabki nonushtaga to'ymagan qiz haqiqatan ham yog'li ovqat xususan palov yegisi kelayotgandi onasi turmaga kiritgan osh salat yumshoq non ko'z oldida namoyon bo'lib qult etib yutindi imillama biqiniga turibdi orqadagi mahkuma uzur deya qadamini tezlatdi hilola biroq oldindagi ayolni ildam yurishga unday olmadi yangi kelgan piqillab kuldi bir xotin bola o'ldirganmi jigitini o'ldirgan izohladi manqiovoz shunda hilolaning qulog'iga qo'rqinchli gap chalindi dugonalar ikkinchi barakka bola o'ldirgan ayol kelganmish nevarasi sho'rlikkina ha deb yig'layvergan ekan shartta pichoqni olibdiyu yana deng o'z nevarasini ya bugun yo ertaga ikkinchi barakning xotinlari uni osib o'ldiramiz deyishdi işte. ko'rsangiz yoqimsiz bashara ko'zini lo'q qilgan sap sariq ajina ossa osaversinlar battar bo'lsin o'la norasidaga kuchini ko'rsatmay unaqalarga shafqat yo'q shivir Şuvır shivirlar boshlandi tushlikka o'tirishdi o'rtaga samovarga o'xshash o'n litrli metal bochka qo'yildi mahkumalarga choy o'rniga shunday bochkalarda turshak qaynatib berishardi hilolaga ham bir kurushka kompot tegdi yarim kosa perlovka sho'rvaning ichida suvga tushgan qog'oz parchasidek karam bargi suzib yurardi qizaloq dedi bir mahkuma oshpozlar tomon ishora qilib zona oshxonasida odam o'ldirishda işte, ayblanib qamalganlar ishlaydi zo'ravonni o'ldirganingni eshitib opanglar seni so'rashyapti şey tanishasanmi hilola og'zidagi luqmani yutishni ham yutmaslikni ham bilmay beixtiyor navbatchi boshliqqa hamon vahshat solib turgan buldokka qaradi boshliq ko'zini olib qochgandek tuyuldi baribir shu topda ovqat stolini tark etib oshpazlar yoniga borish joizmikan qanchalik uqtirilmasin u koloniyaga yangi kelgani vajidan qonun qoidalarini to'liq bilmasdi men ular bilan hilola zarur so'z topolmay chaynaldi tanishasanmi yur qistadi xotin har kimni ham chaqirishmaydi ehtimol navniholliging uchun omading chopayotgandir bor nega noz qilasan turtishdi yonidagilar urishmaydilarmi opajon deya hilola nazoratchilarga o'g'rincha qarab qo'ydi kosangni ko'tar qo'rqoq burnini jiyirdi elchi bunaqa yurak oldirib o'rganma kechasi bilan barakda tishingning kirini so'rib o'tirishni xohlaysanmi nazoratchilarning talablari kuchli ekan ta'minotni ham kuchaytirsin u hilolani ergashtirib bir necha stoldan o'tdi va tunuki qoplamali peshtaxtaga yetdi oshpazlar ovqatlanishga tushadigan keyingi guruhlar uchun tayyorgarlik ko'rayotgan edilar qalaysan singilcha biqorla hol so'rashdi oq halatli basavlat xotin kelibsanda bir ayblanib to'rt yil oldingmi hilola bosh qimirlatgan zahoti kosasiga bir bo'lak go'sht solindi kurushkangni olib kelsang shirin choydan quyardim dedi oshpaz menga o'n ikki yil berishgan seniki hech narsa emas biz bilan bo'lsang zonada zo'r yashaysan qaynatilgan turshak suvini ichdingmi mazasi qalay yaxshi dedi hilola nimasi yaxshi har gal suvga turshak solayotganimda ayrimlari qurtlab qolganini ko'raman bu yerga xalta xalta turshak keladi mahsulotlar qamoqxonaga olinayotganini bilgan sotuvchilar qopning o'rtasiga qurtlaganlarni o'qlashadi qotillikda ayblanib qamalish yovuz xotinlarning davrasiga jalb etilish erksizlik ichidagi erksizlik kabi ko'rguliklar peshonasiga ge yozilganidan hilola o'kindi ikkinchi barakdagi illyuzionistkaning ham ko'zlari to'rt edi unga pok halol yashab qamoqdan ertaroq chiqish nasib etarmikan o'zi qamoqdagi ichki jinoiy guruhga qo'shilsa shaxsiy varaqasidagi baholar nima bo'larkin yo'q u kimlarnidir bo'g'izlagan xotinlarga dugona emas bu na shaxsiy varaqadan na amnistiyadan quruq qolishdan cho'chish ko'ngil ishi shunday edi non qanday ekan yomon emas o'rtasini yema oshpaz buxanka nonni ikki ajratdida yumshoq joydagi oqish zarrachalarni ko'rsatdi biz odam o'ldirganmiz ammo balchiqqa qorishgan hayvonlar emasmiz mana shu şu dorilar shuning uchunki yegan ayol erkakni unutib qo'yadi turmushga chiqmaganmisan yo'q qiz bola ekansan quloq sol ko'zlarini ola kula qildi oshpaz uch yil avval bir voqea yuz bergan unashtirilgan qiz o'z buvisini hayotiga nuqta qo'ygan ya'ni itarib yuborsa boshi zinaga urilib o'lib qolgan ammalari qamatib yuborgan bechorani zonaga kuyov yigit keldi zakgsdan o'tib uchrashuv xonasida bir necha kun qolmoqchi edi qiz ko'nmadi nima men qamoqda tug'amanmi demadi u hatto kelin kuyovlikka ham ko'nmadi qamoqda tug'sa ovqatdan qiynalmaydi ona bolaga alohida to'yimli yegulik berishadi qiz qo'rqdi kuyov bola bilan bog'lab turadigan rishtadan ayrilishdan qo'rqdi bir jihatdan uning gapi to'g'ri edi nega deysanmi qamoqqa turmushga chiqmagan holda keldingmi o'sha holingda ket yigiting bormi yigitim yo'q dedi hilola iymoning komilmi o'qraydi oshpaz aldamayapman turmada bir yigitdan xat olib turgan ekansan ku olganman lekin u yigitim emas bergandan keyin olganda bersa kim yo'q deydi peshtaxtaga yaqinlashdi ikkinchi oshpaz salom hilola men ham senga o'xshab odam o'ldirganman o'shanda yigirma besh yoshda edim uyimga bostirib kirdi ikki yashar o'g'lim bor edi o'g'limning ko'z o'ngida qo'limni qayirib gilamga yiqitdi o'g'lim yig'lamadi angrayib qarab turdi bosqinchi giyohvand edi narigi pe yashardi boshiga o'n sakkiz marta urganman qo'rqqanimdan o'zimni bilmay qolganman agar dunyoda giyohvandlar piyonistalar to'ng'izfellilar bo'lmasa edi bizga o'xshaganlar qamoqning tuzini yalamasdi va nima qilyapsan erkak kishining guldiragan ovozi oshxonani tutdi vo' joyingga buldok laqabli boshliq uzoqdan qovoq uyib amr etmoqda edi yonidagi xodimi yaltoqlik ila alla nimalarni uqtirardi ehtimol hilolining ism familiyasini aytish bilan e birga biror jazoga ham tavsiya etib ulgurgandir boraqol deyishdi oshpaz xotinlar hilolaga hozircha faqat ovqat mahalda gaplashamiz biroz vaqt o'tsin hammamga birga tushadigan oshxonada birga ishlaydigan bo'lamiz ikki ayol bir biri bilan ko'z urishtirib hilolaga sinchkov boqishdi men men fabrikada ishlasam degandim peshtaxtadan uzoqlashdi hilola ovqatga yopishgan xotin xalaj orasidan ayrimlari ularni zimdan kuzatishgan ekan darhol pichir pichir boshlashdi g'ala g'ovurda g'iybatchilarning nima deyishayotganini anglab bo'lmasdi albatta qariyu yosh ozg'inu semiz xotinlar xuddi askarlar kabi gurra turishdi saf eshikka yaqinlashganda koloniya xodimlari har bir mahkumani ko'zdan kechirib so'ng barakka eltuvchi yo'lakka o'tkazishdi oshxonadan pichoq olib chiqish barakda bugun ertan odam o'ladi degan edi hilola oltinchiga yaxshi joylashdingmi nogahon yonida illyuzionistka paydo bo'ldi siz hayratlandi hilola qo'rqma illyuziyamni ishga solganim yo'q bizning barakdan ham ikki guruhni oltinchi bilan bir vaqtda ovqatlanishga tushirishdi shunaqasi bo'lib turadi ammo kamdan kam xo'sh ishlaysanmi ha fabrikadami yoki oshxonada ma'noli qaradi illyuzioanistka fabrikada u holda men ham ishlayman hilola xayrlashishni nasiya qilib ikkinchi qavat zinasiga qadam qo'yar ekan ilyuzionistka bilagidan omburdek qisdi oshpazlarga yaqinlashsang zonadan o'liging chiqadi qulog'iga u ko'rmayapsanmi ularning kimligini nega meni emas seni chaqirishdi qo'llarida qo'g'irchoqqa aylanib o'n yilda ham qamoqdan chiqmaysan men bilan ketsang boyliklarimga ega bo'lasan agar odamlarim qutqarolmasa bu yerdan birgalikda qochamiz yo'li bor hilola avval ham aytganman men qamoqdan qochmoqchi emasman zonani ko'rding nazorat turmadagidan kuchli emas qasd qilgan odam turmadan ko'ra zonada oson o'ldiradi katta ishlarga aralashib qolganingni aytganim esingdami sen suiqasd qurboni bo'lasan hoy yangi kelgan qiz tur sani opanglar chaqirishyapti hilola bir so'z aytmay karavotdan tushdi barakdagi xotinlar yangilarni chaqirib suhbatdan o'tkazishini eshitgandi yana shu ayon ediki ayollar qamoqxonasining ichki hayoti ham erkaklarning ham to'liq militsiya nazoratida va endi mahkumu mahkumalar orasida hukmdorlar yo'q demak u qadar qo'rqinchli voqea ro'y bermaydi qani ular uyqusiragandek so'radi hilola hamsoyalarning axirgi kalovatida dedi lo'li xotin orqamdan yur ukagina ikkovi qo'sh qavatli karavotlar oralab barakning narigi burchagiga borishdi hilola abadiyan turmasida yotgan mohbibini esladi koloniyada mahkumalar o'zaro to'dalarga bo'linar ekan hilola soygul mohbibi kabilar bilan bir guruhda jazo o'tashni istadi koloniya hududiga qaratilgan projektorlarning derazadan tushgan shulasi qatorlar ortidagi yetti sakkiz boshni yoritdi ayrim xotinlarning sochlari oqarib to'zg'ib yaltirab ko'rindi hilola ikki karavotga tizilib davra hosil qilganlarga yaqinlashgach bir qanchasini tanidi ular bugun oshxonada stoldosh bo'lganlardan edi qizig'i oshxonada bir og'iz ham gapirmagandilar hilola salom bergan chetdagisi qo'lidan qo'pollik ila tortib buyoqqa o't o'tir mana bu yerga dedi erkakcha tovushda hilola ilkkis siltanib ketgan esida miq etmay buyruqni bajardi yuragi qinidan chiqqudek gupillab urdi karavat chetiga omonat ilingach ko'ziga tushgan sochini qulog'i orqasiga oldi qo'li qaltiradi qo'rqqanimni sezdirsam holimga maymunlar yig'laydi deb ko'nglidan o'tkazdi agar hayoti xavf ostida qolsa qichqiradi u qamoqxonaga o'lish yoki xo'rlanish şey uchun kelmaganini yaxshi tushunardi nega chaqirdilaring emizadigan bolang bormi tizzasiga turtdi biri kechirasiz men turmushga chiqmaganman bilamiz bilamiz bosh qimirlatdi salobatli xotin qamoqxonalar красный lekin shu yerdan o'tgan arvohlarning hurmatiga irimini qilamiz xafachilik bo'lmasin singlim emizadigan bolasi ishlaydigan ishi yo'q nega uxlashga shoshadi hayronman to'ng'illadi turtgan xotin kun bo'yi sasib uxlasang karavatga yopishib qolguncha o'tirsang yana kechasi mehmonga chaqirmasligimiz kerakmi ana anavilarni ko'ryapsanmi u qo'lini yon tomondagi karavatga nuqidi birinchi qavatda yotgan mahkuma tepadagi xotinning o'z qizi buzg'unchilarning kitoblarini birgalikda tarqatishgan ammasi ham xolasi ham qo'shilgan terrorchilik targ'ibotiga oqibatda ona bola amma xola zonaga jo'natildi tavba tavba hammalari shu yerda onasi kasalmand bo'lgani uchun qizi koloniyamizning boshlig'iga ariza yozib bitta barakda bitta karavotda yotishga ruxsat so'radi mana ruxsat işte. berishdi qiz kunduz sexda ishlaydi kechasi onasiga qaraydi maoshini ham onasiga sarflaydi sen yolg'iz qamalding shunaqami men o'zimni himoya qilganman dedi hilola ovozi titrab o'zimni himoya qilishdagi keragidan ortiq harakatim uchun qonun oldida javob beryapman sizlarning oldilaringizda emas iye bizdan qo'rqmaysanmi g'azablandi boshqa bir xotin lo'li xonim do'rsillab chopqillada qamchini keltir bir savalay bu qizni hilolaning lablari asabiy pirpiradi o'zlaricha qanday beboshliq bir qilishmoqchi birinchi kundan ur to'polon sababchisi bo'larkanda vaholanki oltinchi barakda ziyolilar tarbiyalilar oq ok ko'ngillar ko'p degandilar otang boymi savol berdi salobatli xotin o'rta holmiz opa zonaga qachon kelamiz deyishdi xabarim yo'q tushunmadim qanday joylashding ahvoling yaxshimi qo'rqma biz tez tez xabar olib turamiz deb holingni so'rashga darrov orqangdan kelishmoqchi emasmi yosh qizsan koloniyani ko'rib qo'rqqaningdan o'zingni osib qo'ysangchi e bo'lmabdi bunaqasi ota onangga ikki baho yigirma ikkinchi trek o'zimni o'ldirmayman oho' irodangga ishonasanmi hilola kift uchirib aniq bir nima demadi lo'li xotin yugurib kelayotganida narigi karavotlarning biridan shang'i ovoz eshitildi ertalabki smenaman u yoqdan bu yoqqa salanglab o'taverma uxlashim kerak axir bedor mahkumalar og'izlarini bekitib piq piq kulishdi lo'li xotin ko'ylak tikishda foydalanadigan oq qizil qora ipdan tayyorlangan xarir qamchi keltirdi bunday qamchining zarbidan kapalakning qanoti sinishi dargumon edi mahkumalar kulgidan o'zlarini zo'rg'a tiyib hilolani bir bir qamchilagan bo'lishdi yosh mahkuma ularga hamon qovoq uyib yoshli ko'zlarini tikib o'tirardi ana endi safimizga qo'shilding dedi salobatli xotin shu hafta uydagilaring kelsa osh ovqatingni bizga ulashasan kelishdikmi tanishaylik men bir qizni o'g'irlashda ayblanib qamalgan zara opanman aytib qo'yay o'g'irlamaganman tuhmatga qolganman bunisi turgan xotinni ko'rsatdi u chegaradan nasha olib o'tgan nodir opang unisi piyonista qaynog'asiga pichoq tiqib yaralagan gulandam opang yonidagi esa hovli talashib ovsini uchun qotil yollagan ma'mura opang hilola bosh irg'ab tanishar ekan tez orada uyidan kimdir kelishiga xayoli qochdi haqiqatan sulaymon sulaymontepaga onasining qadami yetadi o'zi bilan ikkita xabardan birini keltiradi nuriya opang yaxshi yashayapti şey nuriya opangdan ayrilib qoldik sen odam o'ldirmagansan dedi zara opang to'yidan bir kun avval bittasini g'isht bilan jarohatlab qo'ygan yigit reanimatsiyada adoyi tamom bo'lgan sen bor aybni bo'yningga olgansan tafsilotda adashmadimmi hilola achchiq yutindi va yo'q deb unga tikildi men taqdirimdan roziman qiz bola bo'lsang ham mard ekansan yelkasiga urib qo'ydi zara bor uxla la'natlangan makondan tezroq qutulib chiqishingni xohlayman singlim lekin bundan keyin hech qachon birovning aybini bo'yningga olma tushundingmi u onang bo'lsa ham nega deysanmi qamoqda sen ozodlikda u qiynaladi vijdon azobi jismoniy azobdan bir gram ham qolishmaydi hilolaning uyqusi o'chib bo'lgandi dam bedor mahkumalar to'dasi dam birgalikda qamalgan ona bolayu amma xola dam nuriya opasi haqida o'ylab yotdi qamoqxonada odam o'z holicha yasholmas ekan barakdagi mahkumalar ham nazoratchilar ham birinchi kundan joniga tegdi ko'nglining bir chekkasida o'lsammi qutulsam degan o'y mudrardi intizomni buzmaslik sirtqidildan ishlash sabr qilish va oxir oqibat amnistiyaga ilinish mazkur umidlar shodasi ham ipida mustahkam turardi nihoyat ko'zi ilindi biroq butun koloniyani zir titratgan dahshatli chinqiriqdan seskanib tushdi qayerdandir baqir chaqir qasur qusur dupur dupur eshitildi ayol kishining yo'g'on yovvoyi qichqirig'i ikkinchi marta mahkumalarni larzaga soldi hovlida itlar bovullab eshiklar ochilib yopildi qadam tovushlari erkaklarning xitoblari ham quloqqa chalindi aftidan ikkinchi barakdagi to'polonni bostirish uchun askarlar yordamga chaqirilgan edi xuddi zilzila bo'lgandek oltinchi barakdagilar ancha vaqtgacha uxlolmadilar bir necha erkak va ayol xodimlar oltinchini ham tekshirishgach gap tarqaldi quturganlar barakaga tushgan sariq sochli xotinni mahkumalar bo'g'ib o'ldirmoqchi bo'lishibdi norasiydilarning joniga qasd qilganlarga shafqat yo'q emish yo o'ldiriladi yo qamoqdan chiqquncha mahkumalarning oyoqlari ostida xor zor yashaydi hilola ustiga odyol yopib ko'z yoshlarini artdi faqat tongga yaqingina ko'zi ilindi lekin ko'p uxlolmadi barakni g'alag'ovur tutdi Bahramova tur silkidi sarayeva ishlayman degan ekansan uchinchi otryad bilan chiqasan sexga bugundan borasan hozir esa to'g'ri gimnastikaga 3 ta barakdagi ishlaydigan ishlamaydiganlarning barchasi asfalt maydonga haydaldi 600 chog'li xotin qiz saflarga tizilib 1 2 3 bir ikki uch sadolar ostida jismoniy mashqlarni bajara boshlashdi ertalabki izg'irin barmoqlarini akashak qilib qo'ydi burunlar sholg'ondek qizardi qishda ertalabki jismoniy tarbiya mashqlari bekor qilinar ekan biroq mahkumalar hozirgidek soat oltida turib askarlardek mashq bajarish o'rniga besh yarimda hovlidagi qorni kurashga safarbar etilarmish ikki o'n besh bir o'ttiz dedi birov e qishda har kuni qor yog'maydiku garang jerkib tashladi boshqasi o'n besh daqiqadan so'ng hamma o'zini yuvinish xonasiga urdi yuz qo'l yuvilgach ertalabki nonushta kutmoqda edi hojatxona ham yuvinish xonasi ham tirband bo'lib ketdi navbat talashib erkakchasiga so'kinishlar qarg'anishlar ko'paygach koloniya xodimalari kelib o'shqirib berishdi har qalay hilola yuz qo'l yuvishga oxirgilardan bo'lib kirmadi yonveridagilari hoy yangi qiz imillamang oyingizning uyida emassizku deyishdi yuvinish xonasida tabini tirri qiladigan uchrashuv kutayotgan edi buni qara kechasi qichqirgan xotin turtdi bir mahkuma hilola o'ng tomonidagi tos oldida og'zini chayayotgan sariq xotinni ko'rdi bo'yni ko'kargan bir ko'zi yumilar darajada shishib ketgan nari beri o'ralgan ro'moli bekitolmagan boshi esa qontalash edi allaqanday o'tmas buyumda sochi ayovsiz qirtishlangan ediki ko'zi tushgan ondayoq hilolaning badaniga chumoli o'rmaladi shu topda yana na begunoh chaqaloqni na, na azoblanayotgan qotilni o'yladi yuragida insoniylikka aza tutilayotgan edi qalbda ezgulik so'lsa odam aroqqa qo'l uzatadi jig'ildoniga piyolalab quyadi va ertaga to'yi bo'ladigan qizning yo'lini to'sadi qalbda ezgulikdan asar ham qolmasa odam o'z nevarasiga tig' ko'taradi hilola barcha jinoyatchi ayollar odil sud oldida javob berib qonuniy jazoga mahkum etilganiga shohid bo'layotgan edi mahkumani o'zlari o'ylab topgan jazoga giriftor etayotganlardan esa zig'ircha xursand emasdi hatto ertaklardagi yovuz jodugorlar odamxo'r ajdaholar bunday azobni ko'rmagandek tuyulardi unga nonushtaga buxanka non işte bir chimdim shakar qo'shilgan choy va yarim kosadan sutli bo'tqa berishdi Tushlikgacha dastgohlarda ishlab qorni ochib qolishdan qo'rqgan ayollar apil tapil ochofatlarcha ok ovqatlanishdi birinchi smenadagilar ishga shoshilayotgan bo'lsa-da, tungi voqeani gapirishdan o'zlarini tiyib turish olmadi aytishlaricha ikkinchi barakdagi sakkizta mahkuma kartserga tashlanibdi ikki uchtasining jazo muddatiga kamida bir yildan qo'shib berisharekan koloniya ancha vaqtdan beri vaxshiy jinoyatchining kelishini kutayotgan edi go'yo va u keldi va qasos olindi har bir mahkuma o'zini ozodlikdan nohaq mahrum etilgandek his etardi odamgarchilik har birining ko'nglida ozodlik bilan chambarchas bog'liq holda yashardi go'dakni qatl etib qafasga tushdimi qurbon har bir mahkumaning jigarbandi bo'lib ko'rinardi hilola koloniyada nega uning dushmanlari deyarli yo'qligini tushundi aroq ichgan o'z xotini va bolasidan kechgan so'ngra birovlarning qizlariga ko'z olaytirgan erkaklar xotinlarga hech qachon yoqmasdi hilola shundaylardan birini o'ldirishda ayblanib qotil sifatida qamoqxonaga keldi bir lekini bor edi marhumning qarindoshi uchramasa bas nonushta uchun belgilangan vaqt tugadi biqorla turgan koloniya xodimalari har tomonda ko'zga tashlanardi ular ertalabki yo'qlamaga kirishdilar soat minlari yettini ko'rsatganda har bir barak har bir atriyad har bir mahkuma jurnalga qayd etila boshlandi hilola o'z ism familiyasi baland ovozda o'qilganida men deb javob berganida koloniya xodimalari baravar tikilishdi ism familiyasi ertalabki tekshiruvda ilk marta jaranglayotgan edida hayol o'tmay birinchi smena otryadlari fabrika sari gurs gurs yo'l olishdi hilola muqaddam ming bor eshitgan kiyim kechak ko'rpa to'shak ishlab chiqaradigan fabrika ayollar koloniyasiga devori yakkash qo'shni edi o'rtada darvoza bo'lib shu yerda mahkumalarning ism familiyasi o'qilar so'ngra bittama bitta tintuv qilinib fabrika ichkarisiga o'tkazilardi o'ttiz qirq daqiqada barcha dastgohlar egallangani ma'lum bo'ldi hilola va yigirma chog'li xotin koloniya hududida qolishdi familiyasi chiqmaganlar bilan shug'ullaninglar ishlamaydiganlarni baraklariga qaytarib jo'natinglar formali xodim buyruq berdi men ishlamoqchi edim dedi hilola nimagadir familiyam chiqmadi kecha kelib bugun ishlamoqchimisan xodima bosh chayqab qo'ydi biror hafta barakda kutib yotasan nima ish qila olasan o'zi tikuvchiman chatoqsanku sexda erkaklar borligini bilasanmi biror masterga ko'z suzsang o'lasan bilib qo'y shuni albatta bu gap haqorat edi ammo hilola indamay qo'ya qoldi balki koloniya xodimasining oddiy muomalasi shudir panjara ortida turli mahkumalarni ko'raverib dag'al ohanggayu beandisha so'zlashga o'rganib qolgandir hilola yana shuni angladiki ayollar koloniyasida jazoni o'tayotgan xotin qizlar erkaklarni ayrim boshliqlarni hisobga olmaganda faqat fabrika ichida uchratadi turmada ham zonada ham sevgi bor sevgi qayerda yo'q deyishgandi abadiyan turmasida hilola nima ham derdi sevgi bor ekan nima bo'lsa sex hududida bo'ladi biror erkak o'z holicha ayollar koloniyasi ichkarisiga qadam bosolmaydi ba'zan bayramlarda konsert uyushtiriladi xonandalarga koloniya hovlisida sahna quriladi sahna atrofi qo'riqchilar bilan qurshaladi shunda ham mahkumalar orasidan kimdir erkak xonandaga hushtak chaladi kimdir bema'ni xitoblarni ravo ko'radi qiyqiradi hatto zavq shavqqa to'lganidanmi g'ayrligi kelganidanmi biror narsa o'tadiganlar ham topiladi hilola jinoyatchi xotin qizlar g'uj g'uj to'plangan makonda hammaga insof tiladi barak qanchalik keng bo'lmasin va mahkumalarning koloniya hovlisida kezib yurishlariga kir yuvishlariga kitob o'qishlariga televizor ko'rishlariga sport bilan shug'ullanishlariga monelik qilinmasin barchasiga tartibning tor qoliplari orqali erishardi va odam erkinlikni emas ermakni his etardi hilola mehnat atalmish mashg'ulotgina vaqtni yeyishini abadiyan turmasiga qamalmasidan burun tushunib yetgandi qolaversa mehnatga haq to'lanadi fabrika hududidagi do'kondan zarur narsalar xarid qilinadi koloniyada maxsus forma ko'rpa to'shak oziq ovqat dori darmon ichki kiyimlar sovun shampunlar qahat emasdi ammo kam ko'zsiz mahkuma ham yo'q edi ozodlikda qonmagan ehtiyojim o'lgunimcha qonmaydi deyishardi mahkumalar amnistiyaga ilinib qolaman ko'ngillarida shunday o'y yashardi ko'pchilikning koloniyani tark etayotganlarga maoshining qolgan qutgani berilsa har qalay yo'lga ko'proq xarajat qiladi va jonajon -can, uyga tezroq yetib boradi hilolaning tushiga ham kirib chiqqan u qamoq darvozasini xatlab ozodlikning poyidan o'pgan soniyadan boshlab hisoblasa sakkiz soatda qishlog'iga yetadi koloniyadan shahar biqinigacha bir shohbekatgacha ikki shohbekatdan viloyat markazigacha uch keyin uyigacha yana ikkita jami beshta ulov almashadi yoqub ham xayolidan nari ketmasdi u sulaymon tepadagi erkaklar koloniyasida bir yillik jazo muddatini o'tayapti haqiqatan hilolani darvoza ortida kutib tursa ya yoki o'yinqaroq mahbus turmada uchragan qizni unutib hozirda koloniyada o'zini ovutishning boshqa yo'llari bilan bandmikan shu topda hilolaga shunday tuyuldiki sex eshigidan kirgan zahoti xuddi ki yoqubga o'xshash yigitlar masterlar oshiq bo'lishadi ishqiy nomalar yozib holi joniga qo'yishmaydi koloniya xodimasi ko'z suzish haqida tomdan tarasha tushgandek gap ochishi ham bejiz emasga o'xshaydi o'sha hafta hilola ishga joylasholmadi gap so'zlarga qaraganda yaqinda askarlar uchun qishki kiyimlarga katta buyurtma kelar ekan va kechki smena ham tashkil qilinar ekan ishchilarga talab oshadi yangilar ham jalb etiladi koloniya poseleniyga ketadiganlarning o'rniga yigirmatacha odam oladi dedi sarayeva otryad boshlig'imizga aytib birinchi o'rinda hilolani o'tkazib yuboraman bizga o'xshab davlatning pulini yeb qo'yganlarni ertasigayoq ishga haydaydi buni darrov oladi deysanmi burnini jiyirdi nasiba sobiq bank hisobchisi siz aytgan o'lchov yo'q bu yerda jerkib berdi va. ishlash menga jazo emas o'zim xohlayapman dedi hilola o'zim xohlayapman o'zim xohlayapman masara qildi nasiba ishlamayman desang seni hech kim sexga urib so'kib olib bormaydi Zarilma, arzimas pul uchun itdek ishlab bu dunyoda huzur halovatingni o'yla zemлячka uydagilaringga yaxshilab tayinla senga adyol ichki kiyimlar sovun povunlar keyin zona formasiga o'xshash qalin qora kiyimlar yuborsin boshliqlar bilan gaplashsa uyingdan kelgan ko'rpa to'shakni kiritib berishadi har oyda pul ham jo'natib turishsin chaqalog'i bor mahkumalardan saryog' go'sht sotib olasan zonada tuqqanlarga zo'r zo'r ovqat berishadi ular ishning ko'zini biladigan yaramaslar ortgan ovqatini sotishadi issiq yumshoq nonlarni saryog' va go'shtni ko'zingga surtib yeysan hilola o'zi ham sezmagan holda qult etib yutindi biroq u ota onasidan pul so'rashni xayoliga ham keltirmayotgan edi aksincha yuzlab chaqirim naridan kuzning sovug'ida tepani axtarib kelishi yo'l kiralariyu sumkalarga to'ldirilgan yeguliklar xarajati yo'q kilola bir tiyin ham so'rolmaydi koloniyada bir necha yil bekor yotgandan ko'ra ishlaydi maoshini yig'adi hech kimga og'irligi tushmaydi hamma narsaning faqat noqonuniy tomonini o'ylayverib miyangiz zaharlanib ketibdi dedi sarayeva sobiq bank hisobchisiga shuning uchun ham qamoqda ekaningiz haqida hech o'ylab ko'rganmisiz davlatning pulini yemang edi men menku pistafurush edim sizchi shuncha yil o'qigan oliy ma'lumotli uy joyi mashinasi bor buning ustiga eri ham toparmon tutarmon ayolga nima kerak edi pul o'marib ahmoq menga aql o'rgatma tushundingmi g'azabini sochdi nasiba mening guruhimdagi qizning miyasini zaharlama toshingni terda nari ket chalasavot pistafurish men pul yemaganman kamomat qilganman sening falsafangga yuradigan bo'lsak nima uy joyi mashinasi yo'q eri yaxshi topmaydigan oliy ma'lumotlilar pul o'g'irlashlari kerakmi a qachon shunaqa dedim voy tovba gapirgan gapingdan qanaqa xulosa chiqishini bilmasang tilingni tishlab dumingni qisib qumursqaning uyasida o'tir eshitdingmi sen qamalmasingdan avval oddiy pista pistafurush eding qamoqda brigadir bo'lib mansabdan boshing aylanib qoldimi e o'rgildim o'rtaga mahkumalar tushmaganida ikkisi yoqalashishardi bir birini yeyishga sochini yulib go'shtini burda burda qilishga tayyor ayollar ko'p uchrardi hilola ayol deganda de, qishlog'idagi mehribon kuyunchak oriyatli xotinlarni tushunardi koloniyadagilardan uyat va nomus ko'tarilganida o'zini erkakcha tutadigan so'kinadigan beparda voqealarni maroq ila hikoya qiladigan kurakda turmaydigan orzularni so'ylaydigan dard hasrati qorin to'yg'azishu po'rrillab uxlashdan iborat g'aroyib mahluqotlarga ham duch keldi qamoqxona elagi ayollarni elab nazokatini panjaridan tashqariga chiqarib tashlardi go'yo ayollar butunlay boshqa jonzotga aylanib qolayotgandek edi ko'ngli bo'sh nozik hilqatga bola chaqasini ro'zg'orini ota onasiyu hur kunlarni sog'inib yig'lash ham taqiqlangan edi ko'z yosh to'kdimi tamom har tomondan mahkumalar pashsha misoli talab tashlashardi yig'iga hech kimning toqati yo'q hoy shoqol yig'lar ekansan jinoyatga nega qo'l urding ovsar ana uning ovozini o'chiringlar hozir bo'g'ib o'ldiraman hovliga bitta sarafanda chiqarib tashlanglar mo o'xshab o'sha yerda miyovlab o'tirsin la'nati haqqiga ko'chganda hilola dastlabki kunlar agar qiynalsam yig'layman qamalgan ayollarning rahmi kelib mehribonlik qilishadi deb ko'nglidan o'tkazgandi koloniyada yig'i sig'i boshga bitgan balo bo'lishini bilgach xo'rsinib qo'ydi yosh qizdan erkaklar matonati talab etilayotgan edi yigirma uchinchi trek o'n sakkizinchi nuriya yakshanba kuni hech kimni ishga chiqarishmadi yo'qlama ancha kech to'qqizdan o'ngacha imillab o'tkazildi dam olish kunlari o'n yarimdan o'n bir yarimgacha baraklarda tarbiyaviy soat vaqti edi hilola xuddi shu tarbiyaviy soatda yaxshi odamlarni ko'rdi asli bu tarbiyaviy soat emas mahkumalarning o'zaro yig'ilishi edi ularning orasidagi yoshi ulug' ko'pni ko'rgan o'qimishlilarning ma'naviyat odob axloq inson taqdiri xususidagi ma'ruzalari tinglanardi koloniya boshliqlari qamalganlar orasidagi notiq ayollarni ro'yxat qilib qo'yishgandi ular yakshanba kunlari o'zlariga o'xshash ammo umrida kitob o'qimagan dunyo dunyoqarashi tor yashashning mohiyatini o'ylab ham ko'rmagan mahkumalarga dars o'tishardi buning uchun barakdagi stullar bitta joyga taqlanar mahkumlar teatrga kelgan tomoshabinlar kabi joy olishar so'zga chiquvchining nutqini jimgina tinglashardi otryad boshliqlari tarbiyaviy soatni eshik oldida kuzatishardi bundan tashqari koloniya boshlig'ining o'zi ham kelib qolardi goho hilola o'rtaroqqa joylashdi hammaning boshida ro'mol egnida qalin xalat isitgich quvurlariga hali issiq suv yuborilmagan sovuq kun edi terlagan oynadan rutubatli kuzning hissiz tumani mo'ralardi bugun oliy toifali shifokor ayolning ma'ruzasi ekan u bemordan pora olayotganda qo'lga tushib uch yilga ozodlikdan mahrum etilgan edi bilim egallashdan boshlab olg'a harakat tushkunlikka tushmaslik yalqovlik qilmaslik boblari bilan davom ettirdi odam robot emas e'tiroz bildirdi mahkumalardan biri masalan men tez tez tushkunlikka tushaman baribir o'lamanku deb yashash ham yoqmay ketadi o'tiraman ichimga chiroq yoqsa yorishmay ha hammamiz o'lamiz dedi ma'ruzachi yigirmanchi asrdan tirik chiqsak ham shu yerda o'tirgan birontangiz yigirma birinchi asrdan omon qolmaysiz nevara chevaralarimiz yashasa bo'ldi deysizmi ularni yadro urushi kutib turibdimi suv toshqinlarimi butunjahon qurg'oqchiligimi hech kim anig'ini aytolmaydi e shu ham dalda berishmi tushkunlik hamma narsaning yomon tomonini ko'rishdan kelib chiqadi bosh chayqadi ma'ruzachi men bor yo'g'i ularning ko'nglidan o'tadigan o'ylarni kelajakni qanday tasavvur qilishlarini aytdim siz yomonlikni o'ylay boshladingizmi bugun ertan albatta tushkunlik stress eshik qoqadi umringizning eng og'ir kunlarida ham yaxshilikni o'ylang ilm fan din oila qurishdan tortib bir piyola choy ichishgacha barchasi yaxshilikdir otishga hukm qilishsachi so'radi sarayeva gapni hazilga burib terjayib turaverish kerakmi otilayotgan odam so'nggi lahzalarda musaffo osmonni baxtli qushlarni tomosha qilib kalimasini qaytaradimi yoki dod solib yig'lab vahshiy qotilga yalinadimi baribir otiladi o'layotib ham baxtli bo'lib o'lgan yaxshi emasmi qamoqda baxtli odam bormikan xudoyo tavba qildim ensasini qotirdi salobatli xotin nega qamoqdagilarni baxtsiz deyapsiz menga bemorlar pora berishardi ko'za kunida sinarkan umrim mobaynida olgan poralarim uchun emas o'sha qo'lga tushirishgan kundagi pora uchun qamashdi jamiki poralarim uchun qamalmaganimga xursandman endi hech qachon pora olmasligimdan ham mamnunman shu dunyoning o'zida jazoyim berilganiga shukrona aytaman nahotki baxtsiz ayol bo'lsam men esa qamoqda ekanimdan zarracha xursand emasman dedi salovatli xotin qamalgan ayol degan tamg'a peshonamdan bir umr o'chmasligidan qanday sevinishim mumkin baxtli ayol qamoqda nima qiladi sizchi hoy singlim so'rab qoldi ma'ruzachi hiloladan qamalganimdan ko'ra bosqinchining xohishlariga ko'nganim yaxshi edi degan fikrdamisiz hilola o'ziga murojaat etishlarini kutmagan edi atrofdagilarga alang jalang boqib boshqa nishonni axtardi sizdan so'rayapman yangi kelgan qiz yo'q dedi hilola unday o'ylamayman hech qachon baxtsiz emasmisiz yo'q takrorladi hilola ma'ruzachi qarsak chalib mahkumalarga dedi bizni xafa qilgan har bir yo'l to'sar erkak o'limga mahkum demoqchi emasmanu ammo singlimizga tasanno u umr bo'yi baxtsizlikni ko'rmay yashaydi negaki qarashi keng o'z vaqtida xulosa chiqaradi bunday qizlarni yomonlar egolmaydi shu payt bir nazoratchi yo'lakdan shoshib kirib eshik oldidagi xodimiga nimadir degan edi u bahromova deya xitob qildi tashqariga tez hilola xotinlar orasidan sirg'alib o'tib navbatchi xodimalarga yaqinlashdi suyunchiga nima berasan dedi xodima uyingdan odamlar kelishdi odamlar kimlar orqamdan yur ular barakdan chiqib asfalt maydonchani kesib o'tishdida tibbiy xizmat binosi oldidagi panjara yoqalab ildamlashdi nuriyo opam tirik tirik pichirlardi hilola navbatchi esa og'iz ochishni xohlamasdi kimlar tili zo'rg'a aylandi hilolaning uyimdan kimlar kelishdi onang va opang dedi xodima onam va opam hilolaning qadamlari o'z uz o'zidan tezlashib ketdi rostdanmi hozir ko'ramanmi darrovmi shu xonadami kelgan bo'lsa ko'rasan o'pkangni bosib o'zingni odamga o'xshab tut tibbiy xizmat binosining orqasidagi askarlar xonasi tomonda avcharka vovullagani askarlarning ovozlari eshitildi mahkumalar saltanatining mahzun sarhadlari tugab ozodlik yerlari boshlanayotgan edi hilola boshi tikanli simlardan g'ovlagan devorlar bilan to'silgan chegaragacha bora oladi hurlik nafasidan ruhi birpas yayragandek bo'ladi vujudi qamoqda qoladi zero peshonaga yozilgan muddatning ajali yetmagan edi hali nuriya opammi yuragi hapriqib ketdi qizning nuriya opasi deyishdimi ismini bilmayman hozir navbatchilarga uchrashasan senga aytadi kimlar kelganini nuriya opam bo'lsa kerak Ish uh. qilib uh. u u o'tayotgan har bir soniya ochilayotgan har bir eshik hilolaning sabrini sinadi u umrining eng betoqat onlarini boshdan kechirayotgan edi nihoyat diydorlashuvga bir kecha kunduz vaqt berishganini onasi bilan nuriya opasi kutayotganini qonun qoidalarini aytishdi hilola tushuniksiz bosh qimirlatdi ko'zi ko'r qulog'i kar bo'lib imzo chekdi qog'ozga navbatchi uni boshliqning xonasidan chiqarib koloniya hududidagi uchrashuv uyiga yetaklaganida ham xayolida faqat va faqat opasi edi demak u tirik hilola bejiz qamalmadi opasining baxti uchun hayoti uchun barchasini bo'yniga oldi asabbuzar tergovlar ichki ishlar bo'limining tor hibsxonasi abadiyan turmasi sulaymontepa ayollar koloniyasi entak tentak qotil johil zahil baxil xotinlar orasida kun kechirish yegani buxanka ichgani makaron sho'rva turgan turmushi minnat barchasiga hidola chidaydi nuriya opasining hayotini saqlab qoldi uni nikoh kechasida chimildiqdan kishallab chiqib qamoqqa mahkum etishgan kuniyoq yuragi ko'tarolmay hayotdan ko'z yumardi hilola oqqa bo'yalgan shinamgina xonaga kirdiyu jun ro'mollarini yelkalariga tashlab bayroqcha ro'molda betoqatlanib o'tirgan ikki ayolga ko'zi tushdi onasi va ikkinchisi nuriya opasi edi ancha to'lishgan ayollik shakl shamoyiliga kirgan hatto ko'z atroflariga bilinar bilinmas ajin qo'ndirishga ulgurgan qorni xiyol kattalashgan opajon shivirladi mahkumaning lablari hilola yig'ladi nuriya singlisini qucharkan meni kechir singiljonim opamning to'yi buzilmasin deb qiz bola boshi bilan qamoqlarda yurgan singiljonim opa singil boshlaridan ro'mollari uchib ho'ng ho'ng bo'zladilar onaizor ham ko'z yoshlarini to'xtatolmay qizlarini ohista quchib unsiz zorlandi bo'ldi yig'lamanglar dedi axiri ona bu yoqqa o'tinglar bemalol gaplashib hol ahvol so'rashaylik opa singil karavotga o'tirdi aylanay oy qizimdan hilolajonimdan ey sen aytgan sulaymon sulaymontepangni ham mana topib keldik nega yig'laysan yig'lama bolam biz tez tez kelib turamiz bu kunlarni ham ko'rmagandek bo'lib ketasan opang sog' sen sog' eng muhimi sog'lik yomon go'rda chirib yotibdi ko'z yoshlarini tiyolmay hol ahvol so'rashdilar choy ichishdi ovqatlanishdi ko'p o'tmay xiyla bosilib ozodlik va qamoq hayotidan hikoyalar boshlashdi to'ydan so'ng nuriyani to'rt besh marta tergovga olib ketishgach yoshi ulug'lar aralashib tinch qo'yishlarini iltimos qilishibdi vaslini hilola jarohatlagan ana qilgan ishini qildim deb qamalib o'tiribdi yangi kelinchakning ro'zg'orini buzmanglar deyishibdi har harholda nuriyaning eri tushungan yigit ekan tergovchilar kelinchagini yana axtarib borishganida ham muomalani joyiga qo'yibdi qaynsinglisini ko'rishga tanishishga intiq ekanu ammo koloniyaga ikki kishidan ortig'ini kiritmasligini bilgach noiloj uyda qolibdi hilolaning to'yida boshdan oxir o'zim xizmat qilaman debdi vasli akaning uyidagilar ham yurishibdimi so'radi hilola yurmay qayoqqa ketadi uh tortdi ona xotini erga tegdi vasli tentak bilan tayinli yashamagandi ham bo'rongul deganini ko'chada ko'rib tengini berdim mening oydek qizimga uyushtirgan tuhmating shu dunyoda o'zingga qaytmasa rozi emasman kechayu kunduz seni qarg'ayapman dedim davron ham duch kelmaslik uchun boshqa ko'chaga kirib qochadi qizim qamoqda yotib sengina baxtingni toparmikansan ko'ramiz deganman unga ham yo'q aya birortasi bilan hilala, Ay, dara, naa, bizge, ham urushmang dedi hilola aybdorona jilmayib birovga yomonlik qilmasangiz bizga ham yomonlikning kasri tegmaydi qarg'ish bu yomonlikku shunday emasmi u holda opang ikkoving vasliga nima yomonlik qilgandinglar avvallari qarg'amaganmanku vasli aka ichib olgandi ichkilikning kasofatini til bilan ta'riflab berolmayman vaslaka bilan otamning ichgan arog'i bitta aya buni to'g'ri tushuning otamdan xafa emasman lekin otam ichmasligi kerak edi onasi hilolani bag'riga bosib ichida qon yig'ladi qamoqdan qamoqqa ko'chavergan erkatoy qizi katta ayollardek fikrlamoqda edi bunchalar tez ulg'ayib qolmasa ozib to'zib ko'zlari kirtaygan hilola onasi va opasini ko'rganda qanchalar quvonmasin nigohida baribir shodlik balqimadi sinfdosh dugonalarga har kuni sovchilar kelyapti to'y ma'rakalarda surishtiryapti hilolanichi odam o'ldirishda ayblanib qamalgan qizni kim ham kelinlikka so'raydi yillar o'tgach u opasi uchun ayollar qamog'ida o'tirib umrbod baxtsiz bo'lgani uchun afsus chekmasmikan dushanba kuni ertaroq tushlik qilishdi uchrashuv vaqti yakuniga yetgan edi onasi uni bag'ridan uzdi nuriya yana yig'ladi biroq endi uzr so'rashga tili aylanmadi kelayotgan yangi yil birinchisi dedi hilola hademay ikkinchisi so'ng uchinchi yangi yil bu yerda uchta yangi yilni kutib olaman shu hafta sexga joylashsam vaqt qanday o'tganini bilmay ham qolsam kerak uchinchi yangi yil kelsa iyungacha ushlab o'tirmay muddatidan oldin yanvardayoq chiqarib yuborishadi xudo xohlasa to'rt yil to'liq yotmayman barakdagi ayollar ikki yil o'tsa amnistiya beradi deyishyapti onasi ham nuriya ham ko'rib turibdiki hilola uyga ketishni istayotganini osuda tinch oilasini sog'inganini ta'riflashga til ojiz ammo iloj qancha tirik ekanliklariga bir kecha kunduz diydorlashganlariga shukr qilishni ham unutishmagandi bu safar ham ikkitadan ko'p odam kelmasin dedi koloniya xodimi hilolaning onasiga ikki oyda bir uchrashuv beradimi uch oydami hozircha biror narsa deyolmayman hammasi qizingizning xulqiga yaxshi ishlashiga bog'liq bir kunlik emas to'rt kunlik uchrashuv so'rashga ham haqlisiz uyga telefon o'rnatilganmi qishlog'imizda boylardagina telefon bor Ona e, sel onasiga qaradi nuriya ha selsovetnikini yoza qolinglar qizingiz uyiga qo'ng'iroq qilish imkoniyatini qo'lga kiritishi mumkin dedi xodim buning uchun musobaqalarda g'alaba qozonishi kerak bizda namunali xulq mehnatkash ayol sportchi chevar sanitariya kuni qahramoni xullas bir necha xil yo'nalishlarda g'oliblar aniqlanib turli imtiyozlar beriladi masalan har oyda uchrashish imtiyozi telefonlashish rahmat katta rahmat sizlarga hilolaning onasi minnatdorchilik bildirdi qizim hammasida g'olib bo'ladi maktabda o'qiganida basketbol bo'yicha angrenlarga borgan doim besh bahoga o'qigan bitta yomon qas qilib shu yerlarda yuribdida aylanay ukajon xayrlashish onlarida onasi hilolaga uzrxoh nigoh tashlab dedi qizim bizdan xafa bo'lma yangi yil bayramigacha kelolmasligimiz mumkin kunlar sovib yo'llarni muz qoplasa osonmas otang oxirgi vaqtlarda ichkilikka juda berildi qishda pul ham bir balo nuriya boshini egdi bu yaqin bir necha oyda u ham kelolmasligini anglatardi sharoitingizga qarang aya hilola bo'g'ziga tiqilgan achchiq narsani his etdi xayr ilohim bu yerlardan tezroq chiqib ket xayr yaxshi yetib olingizlar otamga ukalarimga salom aytingizlar xayr hilola dedi nuriya ham uchrashuv tushda bo'lib o'tgandek edi hilola qolgan qutgan yeguliklarni sumkaga joylab barakka chiqqanida otryaddagi xotinlar ko'zlari to'rt bo'lib kutib o'tirishgan ekan valini ko'rgan kabi hilolaga yopishishdi yo'q hilolaga emas sumkasiga yumshoq tandir non mayiz parvarda yong'oq yaqna go'sht talash talash qilindi hilolaning o'zi esa o'sha kuni tuz totmadi yigirma to'rtinchi trek o'n to'qqizinchi qamoqdan qochish seshanba kuni ertalab otryad boshlig'i ikkinchi smena bilan ishga chiqishini aytganda hilolaning yuzida mamnuniyat ko'rindi tushlikdan so'ng to'rt yuz chog'li mahkuma xuddi askarlar kabi saf tortib koloniyaning asfalt maydonini zir titratib narigi darvoza fabrika qopqasi sari haydaldi ularning uniqqan qora etiklari tagidan chiqayotgan gurs gurs sadolar har kungidek sohibalarini xijolatga soldi maydonni kesib o'tishayotganida kunbotarga qaralsa koloniyaning yana bir ichki hovlisi bor edi ko'pincha uning besh yulduzli kulrang darvozasi qiya ochiq turardi yaqin atrofdagi viloyat va shaharlardan qarindosh jigarlarini ko'rgani kelganlar asosiy darvozadan ichkari kiritilib shu ikkinchi darvoza oldida kutishardi shuning uchunmi mahkumalar ishga ketayotib beixtiyor kulrang darvozaga umidvor qarashardi hilola kechagina onasi va opasi bilan uchrashib yana bir necha oy ularni ko'rishdan mahrum bo'lgan esada nigoh tashladi tashladiyu militsiya xodimlari ortida bir necha xotin xalaj bilan birga turgan tanish ayolni ko'rdi u bo'rongul yurist edi dastavval ko'zlariga ishonmadi yana bir marta qaradi o'sha kimga kelgan ekan hilolani ko'rdimikan bir xil qora kiyimdagi yuzlab xotin qizlar ichidan tanib olarmikan tanigandachi hilola sulaymontepa ayollar koloniyasida jazo muddatini o'tayotganini bilgani uchun ham kelgandir illo qaysi mahkumani ko'rmoqchi va asl maqsadi nima bo'rongul bo'rongulyurisning qarindoshi marhum vaslining qarindoshi endilikda baraklardan birida hilolaning hayotiga xavf soladigan dushman payt poylaydimi kim ekan u soat o'n uchda boshlangan smena almashtirish odatda o'n to'rtlarda tugardi hilola oxirgi brigadada bo'lgani bois peshinchog'i barcha mahkumalar ichkariga kirib bo'lishgach o'z familiyasini eshitdi işte. bahrom va hilola men sexga zonadan hech narsa olib kirmaysiz tırlıken, bozuş, va hech narsa olib chiqmaysiz dedi ust boshini paypaslab tekshirayotgan ayol mehnat intizomi tushuntirilgana bitta qoida buzish qimmatga tushishini unutmang yosh ekansiz ko'zga qarab ishlang hilolani ikkinchi qavatdagi tikuv sexiga chiqarishdi koloniyadagi kiyimlari o'rniga oq ro'mol va ko'kish xalat yengil malla poyabzal berishdi u abadiyan turmasidagi singari yoqubga o'xshash yigitlar uchraydi deb o'ylagandi basavlat xizmatchi ayollargina dastgohlar oralab yurardi ko'ngli xotirjam tortgandi hamki lip etib yonida mo'ylovli yigit paydo bo'ldi yangi kelgan bahramova sizmi dedi u dastgoh murvatlaridan birini burab men masteringizman ismim asliddin bemalol asliddin aka deb chaqiravering tikuvchi ekansiz chaykada ishlaganmisiz ols povolsk javob berdi hilola ikkalasini ham tushunasiz to'g'rimi tushunaman militsiya xodimlaridan ayrimlari tikish bo'yicha maxsus kurslarda o'qitilgach fabrikada mahkumalarga bosh qosh bo'lishardi asliddin shunday yigitlardan edi u bichish sexidan kelgan shimlarga yangicha dastgohda chok urishni hilolaga o'rgatdi va bir muddat kuzatib turdi hilolaning tikkan chokini qo'lida tekshirib narigi qatordagi erkak xodimga murojaat qildi buni qarang yangilik hilola sexdagi birinchi kun birinchi daqiqada maqtovni kutmagan edi hozirgina tikilgan iplari sovib ulgurmagan chokdan asliddinning xursand bo'lishi umid baxsh etdi yangilik shumi ikkinchi usta shimga emas hilolaga sinchkov ko'z tashladi yangi qiz bir zarb bilan qoyillatib qo'ydi ikkinchi tomoniga ham qarang tikuvchimikan podolskda ishlagan xolos h hmm, qo'li gulga o'xshaydi dedi ikkinchi usta va hiloladan so'radi qayerliksiz hilola aytdi qanchaga kesilgansiz to'rt yil nima ish qilgansiz bir yigitning boshini majaqlab o'ldirgan izoh berdi yaqinlashgan koloniya xodimasi nima gap asliddin husan tinchlikmi tinchlik dedi asliddin bu qiz bir zarbda chokni o'ylaganimdan ham toza tekis aniq hatto biror ipni osiltirmasdan tikdi bizda tezlik ham muhim uning tezligiga e'tibor beringa bugun birinchi kuni qanidi hamma qizlaringiz shunaqa bo'lsa hilolaga yana chok urishni buyurdi to'rt devor orasida o'tgan oylarda hilolaning har bir barmog'i qaychi tutishga bichishga tikishga zor bo'lgandi biroq bir necha oyga cho'zilgan tanaffusdan so'ng qo'llari qayishmasligi ham mumkin edi ammo hilola butun vujudi ila ishga sho'ng'idi dastgoh tarillab igna ko'z ilg'amas tezlikda titrab mato siljigan sayin chok umurtqasi cho'zilaverdi yaxshi dedi koloniya xodimasi lekin hayratlanarli emas e hech biringiz haqiqiy chok bilan haqiqiy iste'dodning farqiga bormaysiz kuyinib so'zladi asliddan ayrimlarga ignadan ip o'tkazishni o'rgatgunimcha esim ketadi boshini majaqlab o'ldirganga 4 yil berishmasa kerak roziyo opa dedi husan koloniya xodimasidan undan ko'p berishadi kamida 8 yil be bu qiz 4 yil tugul 3 yil ham o'tirmaydi 2 yilga qolmay qo'yib yuborishadi qo'l silkidi xodima qasddan boshini majaqlagan emas o'zini himoya qilgan tushunarlimi voy bu deb nari ketdi husan o'zini himoya qilish uchun bir bechoraning miyasining qatig'ini chiqargan bo'lsa jahli yomon ekan ilola uning gapiga parvo qilmaslikka urindi kecha onasiga qamoqda uch yil o'tirmasligi ikki yildan so'ng chiqishi mumkinligi haqida og'iz ochgandi koloniya xodimasi ham hozir ko'nglidagi gapni gapirdi do'zaxda ko'p qolib ketmaydi umidvor edi u panjara ortida yashayotgan har bir mahkumaga sabr yordam beradi ey xudo qachon chiqar ekanman deb kun sanab yurganlarga ham qamalganimga besh yil bo'libdi deya bosh chayqab qo'yadiganlarga ham sabr kerak edi sabrsiz bir soat bir kun qamoqda o'tirish go'r azob edi hilola o'shanda birinchi ish kunini yakunlab 6 barakka ya qaytgach elektr choy qaynatgichda qaynatilgan choydan xo'plab karavatdoshi bergan qandni shimib suhbatlashib o'tirdi Mahkumlar uydan keltirilgan qand parvarda mayiz kabi biror yegulik bilan bir birini mehmon qilishardi hilola kecha ko'pchilikni siyladi bugun samarasini ko'rmoqda biroq borbudini tarqatib yuborishi tanqidga uchradi keyingi safar qandlaringni asrab qo'y choy Çay ichayotganda o'zingga kerak dedi karavotning birinchi qavatida yotadigan xotin qamoqda jismoniy kuching tiling ayyorliging puling bo'lsa yaxshi yashaysan lattalar ajalidan besh kun burun o'lib ketadi hu anavi xotinni ko'ryapsanmi hilola qayrilib qaradi ellik yoshlardagi kasalmand mahkuma karavotlar oralab kiyim yig'ib yurardi o'shanga o'xshab biror tansiq yegulik sigareta pigareta ilinjida kiyimlarni yuvib malaylik qiladigan bo'lib qolma demoqchimanda barakda yegulik saqlash man etilgan esada mahkumalar uzun sovuq kechalarda qorinni aldash uchun makkarona uslublar qo'llashlarini abadiyan turmasida yotgandayoq hilolaga so'zlab berishgandi biroq tomoq g'amida ko'z ko'rib quloqqa chalinmagan ishlarga qo'l urishlarini tushida ham ko'rmagandi hozir barakda ichayotgan choyi elektr choy qaynatgichning karomati choy qaynatgichni barakka yashirincha olib kirishgan bo'lib suv qaynatishdan tashqari hatto ovqat ham pishirishardi adalhusus buxanka nondan xonim tayyorlashlarini ko'rib ayollar har nimaning ilojini topishlariga hayratlandi xonim uchun buxanka non bir necha dona kartoshka piyoz sholg'on sariyog'dan bir kesim topish lozim choy qaynatgichda suv vaqirlatib qaynatiladi uning ustidagi metal kosada xonim pishadi albatta ustini klyonka bilan yopib bug'ga dimlashadi hilola shanba kuni o'z ko'zi bilan ko'rdi oshxonadan o'g'irlab chiqilgan buxankalarning ichki yumshoq qismi kosaga xamirdek yoyildi kartoshka piyoz sholg'on bir tekisda taxlab chiqildi so'ng sariyog' surkalib yana buxankaning yumshog'i bilan yopildi shu tariqa qavat qavat qilingach idish klyonka bilan chirmab tashlandi da choy qaynatgich to'kka ulandi bir soat o'tgach barakdagi bir necha xotin eng shirin taom qamoqxona xonimini maza qilib yeyishdi boshqalar ham shunday taomni pishirishlari uchun oshxonadan kartoshka piyoz o'g'irlashlari yo oshpazlardan undirishlari saryog' topishlari har kech kiyim orasiga yoki krushka ichiga non bekitib barakka g'amlashlari zarur edi choy qaynatgich yoyinki xonim masalliqlari ila qo'lga tushish har holda pichoq bilan qo'lga tushishdek jazolanmasada shaxsiy varaqadagi salbiy baholarni gullatardi oxir ah, oqibat karserga qamalish qo'shimcha jismoniy mehnatga mahkum etilish to'rt oygacha uchrashuvdan mahrum bo'lishga olib kelardi hilola bir ayol buxanka yumshog'ini etigi ichiga solib nazoratchilarni aldaganini ko'rib undan nafratlanib ketdi koloniya ovqatiga qanoat qilmagan xotinlar nonni oyoqlari ostiga yashirishi nimasi xonim yeyish uchun aziz nonni bosish hilola o'la qolsa ham bunday jinoyatga ko'nmasdi agarda koloniyada mahkumalarga ovqat umuman pishirilmasa ham iluzanistka bir necha marta uzoqdan ma'noli ma'noli qarab qo'ydi quturganlar baragidagi mahkumalarning o'z oshxonalari o'z istirohat maydonlari bor edi va ular kamdan kam holatlarda oltinchi barak bilan to'qnash gelardi bir kuni hilola koloniya maydonchasidagi o'rindiqda toza havodan simirib o'tirganida ro'parasida illyuzionistka paydo bo'ldi va gap qotdi hilola oshxonanglardagi oshpazlar senga miq etmay qo'yishdi ko'rdingmi men aytdim ular qulluq qilishdi zonaga kelgan kunimiz nima deganim yodingdami la'nati koloniyaga yetmish beshta tobut buyurtma ber haligacha kuch qudratimga ishonmayapsan a to'rtta xalostoy o'q ok. beshinchisi esa haqiqi. haqiqiy ammo haqiqiy o'qni otish uchun avtomat zatori qaytadan tortilishi darkor nima demoqchi ekanimni tushundingmi biz ulguramiz yaqinda quvurlar qaziladi xudo qarg'agan qamoqxonalarga suv kelish to'xtaydi hilola uning g'alati gaplaridan dovdirab indamay o'tirar ekan kimdir chaqirib qolishini intizor kutdi hilola bu yoqqa chop xushxabar bor dedi mahkuma qizlardan biri o'rnidan turgan ham ediki illyuzionistka yengidan tortdi dugonalaring koloniyaga kelishdi dedi u senga tuzoq qo'yiladi tezroq qochishning yo'lini o'yla yo'l menman ha men men netonki illyuzionistka dugona masalasida alahsiramagan ekan mahkuma qiz karantindan oltinchi barakka to'rtta yangi xotin qiz kelganini aytdi bahrom va hilola degan qiz bormi biz abadiyan turmasida bitta kamerada yotganmiz dugona edik debdi qani barakka kirdi hilola uchinchi qatorga qara ikkinchi otryadning karavatlarining eng oxirgisiga qo'li bilan ko'rsatdi mahkuma ana kattalar qaqqaygan joyda yangi kelganlarning yonida koloniya boshlig'ining yordamchisi bilan atriyat boshlig'i ko'rindi hilola boshliqlarning gapini qovoq uyib tinglayotgan mahkumalardan birini tanidi u maqsuda edi xo'jayinlar ketishgach hilola karavotdan tushib yangilar tomon tamam yurdi maqsuda adyolni tekislayotib hilolani ko'rdi ammo tanimagan odamdek qovog'idan qor yog'ib yumushida davom etdi maqsuda yaxshimisiz quchog'ini ochdi hilola yaxshimisiz istar istamay ko'rishdi maqsuda qachon keldingiz bugun peshanasi tirishdi maqsudaning kilola butkul o'zgarib qolgan qizga tushunolmadi bir jihatdan u bilan koloniyada dugona tutinmoqchi emasdi shunda ham ko'ngliga og'ir botdi barakka bugun kelganingizni ko'rib turibman abadiyandi buncha ko'p ushlab qolishdi shunga hayronman ha tomi ketganlar shunaqa qilishdi karantinda ham ko'p ushlashdi yangi qoidalar chiqqanmish lekin bizdan keyingilarga amal qilmadi ahmoqona qoidalari o'lsin menga farqi yo'q sudingiz qancha berishdi işte. to'rt yil men ham to'rt yilman bilaman soygul opa bir yilga qamaldi deb eshitdim afsus boshqa baraka tushibdi da a ko'rinmaydi ikkinchida de, dedi maqsuda sovuq ohangda tavba nega ikkinchida mening qo'limda emasku hilola qizardi maqsuda bu yerda ko'p bo'lmayman uydagilar chiqarib olishadi hech kimni o'ldirmaganman nohaq qamaldim hilola nari ketdi maqsuda nuriya opasiga hech ham o'xshamasligini o'yladi va abadiyan turmasiga kelgan kuni yanglishganiga hayron qoldi shu topda bu qiz eshik qo'ng'irog'ini bosganda uy egasi xuddi hilola kabi kimgadir o'xshatib eshik ochgandek tuyuldi manfur bosqinchi panadan otilib chiqqanda uy egasiga tashlangan maqsuda vahshiylarcha o'ldirilgan odamni eslarmikan yoki dardu xayoli faqat va faqat qamoqdan chiqishmi bir insonning o'limi qancha yaqinlariga og'ir musibat hilola tuman ichki ishlar bo'limidagi jamola ismli konvoychi xotin bir kunda oilasidan judo bo'lganini o'ylasa har gal yurak bag'ri ezilardi ha nima ham derdi hilola ota onasi maqsudani tez orada qamoqdan chiqarishiga ishondi shu vajdan qotilning sherigi o'ziga boshqalarni teng ko'rmay qoldimi sizlar qamoqda yillab yotadigan bechoralarsiz men yaqin orada ketaman demoqchida boshqa bir kuni soygul bilan shokirani ko'rdi gaplashishga imkon tug'ilmasada qo'l silkib jilmayib qo'ydi shokira noto'g'ri ukol qilish oqibatida norasidalarni o'ldirib qo'ygan emasmi ilola uni ikkinchi barakdagilar xuddi sariq sochli qotil ayolni jazolashgandek qiynashadi deb qo'rqqandi yo'q mahkumalar ehtiyotsizlik oqibatida jinoyat sodir etganlarni ayashdi shokiraning sochi yulinmadi ko'zi ko'karmadi tashqariga yalang'och quvilmadi ehtimol hamshiraning bir qarich tili otnikidek yuragi ham xiyol ish bergandir bir birpasda yana yakshanba keldi hilola kunlarni sanamay qo'ydi keyin haftalar ham lip lip sezdirmay o'tdi ozodlikdagi baxtli kunlarida shunday edi bir qarasa qish bir qarasa yoz fasllar go'yo ko'z ilg'amas darajada tez almashardi almashaverardi noyabr oxirlab qish eshik qoqayotganda hilola koloniya hayotiga ancha ko'nikkan g'amgin kamgap mehnatkash mahkumaga aylangan edi bir kuni koloniya oshxonasining orqasidagi maydonda ekskavatorlar ishlay boshladi hojatxona jo'mraklarida suv to'xtadi ilyuzonistka nimaga pisanda qilganini o'ylagan hilola xavotir iskanjasida qoldi ruhiy kasalmi jodugarmi yoki bo'lmasa barcha gaplari chin yirik jinoyatchimi ozodlikda uning tillalaridan umidvor yurgan shotirlari bugun erta qamoqdan qutqarishsa orzusi ushaladi lekin ming bir azob va xunrezlik ila yetishgan boyligini nima uchun hilolaga hadya qilmoqchi tashlandiq tilla konidan topilgan yombu uchun bir emas yetti kishining hayotiga zomin bo'lishda gumon qilingan ayol yigirma yoshli ma'suma qizga nega mehribon yosh qiz uning qandaydir yangi jinoyatiga xomashyomikan yigirma beshinchi trek aksiga olib kir yuvish xonasi oldidagi maydonchada illyuzionistka yo'lini to'sib shivirladi shovqinga quloq sol yer qazishyapti şey oddiy qilib aytganda qamoqdan qochishga tayyormisan zubayra opa atrof to'la askarlar baland devorlar itlar qo'ying shunaqa gaplarni askar devor it uchun yo'q deyapsanmi men qochmayman astaroq qizaloq astaroq labiga barmoq bosdi ilyuzianistka soqchi haqiqiy ok o'q otishga ulgurmaydi nemis konslagerdan qochayotganimiz yo'q ku darrov bizga jangovar o'q ok uzishsa baribir ayol kishi lapanglab qayoqqa ham borardi deb darvozadan aylanib kelishguncha soatiga bir yuz qirq kilometr tezlikda volgada ketayotgan bo'lamiz opa oramiz ochiq nihoyat shartta kesdi hilola bizning baraka tushgan soygul bilan turmada qalin bo'lganding unga rahming kelmaydimi soygul opaning nima daxli bor illuzonistka og'zini ochgan edi lezviyaning bola tirnog'idek sinig'i qizil til ustida oqarib ko'rindi hilola qamoqdagilar og'ziga lezviya yashirishiga ishonmasdi tilinimi lunjinimi kesib yuboradi deb o'ylardi qarasaki butun lezviyani og'ziga solishmas ekan tirnoqcha bo'lagi ham kifoya edi soygul opani o'ldirmoqchimisiz hilola qo'lini siltab siltab gapirdi nechta bolasi borligini qanday yaxshi ayol ekanini bilasizmi meni majbur qilmang sizni sotishga majbur qilmang yo'q yo'q bu sotish emas odamxo'rning rejasidan boshqalarni ogohlantirish chakkagingni yum illuzonistka hilolani burchakka sudrab chap qo'lini omburdek qisdida lezviya tig'ini jonbaxsh tomir ustiga qo'ydi zonada birov qora ro'yxatga tushsa u albatta yo'qoladi uqdingmi senga ham soygulga ham qasd qilmadim mana tiriksanlar qasd qilmayman ham u qonsiz bilakni bo'shatdi taklifimni qaytarma hilola menga qiz bo'l soygulning eri o'sha mashuqasiga uylanibdi qamoqdan bir kungina chiqsam meni qamatgan kundoshimni o'ldirardim deyapti seningcha bir buzuqini kaltaklab qamalsayu keyin buzuqi uning eriga turmushga chiqib bolalariga ona bo'lib olsa kim chidaydi ayt soygul opaning eri uylanibdimi ishonmasang o'zidan so'ra qishloqdagi laqabi radio ekan o'zi haqidagi noxush xabar tarqatadigan radio stansiyani ko'rganmisan deb birov so'rasa ko'rganman de qamoqdan qanday qochmoqchisiz ekskavatorchilar orasida odamim bor u bitta hovlining puliga yollangan quvur qazishayotganida ikki lahmchini tuproq tagidagi kovakda qoldiradi lahmchilar bir kecha kunduz deganda zona devori tagidan teshib o'tishadi biz oshxonadagi kanalizatsiya quvuridan tushib lahmga yetib olamiz devor orqasidagi sho'r bosgan tikanzordan chiqib tikanli simlargacha sudralib boramiz u yoqda odamim kutib yotgan bo'ladi iskalli simlarni uzib qamish bosgan sassiq ko'l tomonga yo'l ochadi so'ng asfalt yo'lgacha balchiqlar oralatib yo'l boshlaydi bolgaga o'tirib aylanma yo'llardan cho'lga ketamiz cho'ldagi savxoz markazida nafas rostlab kiyimlarni almashtirib qalbaki hujjatlar bilan yana yo'lga chiqamiz avval qozog'istonga keyin yo'q u yog'ini aytmayman juda qiziqsang eng oxirini bilishing mumkin biz amerikada yashaymiz kalta yubka kiyib yurasan dengizlarda cho'milasan universitetda o'qiysan mashinang bo'ladi xohlagan yigiting bilan sevishasan ona sifatida hammasiga ruxsat beraman hatto yigiting bilan gavayi orollariga borasan puldan muammong bo'lmaydi eh bu men orzu qilgan hayot erisholmadim nafaqat pullarimni hayotimni ham senga bermoqchiman hilola menga nasib etmagan hayotda sen yashaysan orzularimdagi hayotda yashayotganingni ko'rsam huzurlanaman sen sen emas men bo'lasan o'zimning uyim o'zimning hayotim senda hech vaqo yo'q qamoqdan qachonlardir chiqsang o'lay agar es hushi joyida yigit uylanmaydi senga peshonangga qamalgan qiz degan tavqi la'nat yopishtirilgan umring yo farroshlik yo fohishalik bilan o'tadi kimga sadoqat ko'rsatib xor bo'lmoqchisan o'tmishingni unutsang jannatga erishasan hoy qiz hammasidan kech va menga qo'shil maqsadingiz boshqa bizdan foydalanmoqchisiz dedi hilola birinchidan qochishni menga qo'yib ber ikkinchidan ikkovingdan ham qamoqdan qochishda foydalanib bo'lmaydi aksincha mening soyamdan qolmanglar mensiz qo'llaringdan nima ish keladi o'zi soygul opa bir yilga qamalgan eri uylangan bo'lsa qiziq ustida aytgan qo'ygandir baribir qochib ketolmaydi qo'lga tushadi besh yil muddat qo'shib yuborishadi keyin o'zini osadi mohbibi mo'ltoniga o'xshab folchimisan bo'ladigan gapni aytdim qochmaysanmi yo'q unda ro'molini qaytadan bog'ladi illyuzanistka meni qachon sotmoqchisan soygul opani o'ldirmoqchi deb o'yladim endi ishim yo'q bu yoqqa yur illyuzianistka uni koloniya hovlisi o'rtasidagi o'rindiqqa ergashtirib keldi kir yoyayotgan mahkumalarning ayrimlari nizo chiqqanini sezib ikkisiga zimdan qarab qo'yishdi ba'zi xotinlar sarg'aygan zaxil yuzlarini oftobga tutib bitta sigaretni navbatma navbat tortib o'tirishardi hu narida o'n choqli mahkuma yangi kelganni qurshab olishgan turtkilashyaptimi ustki kiyimlarini tortqilab yechishyaptimi bilib bo'lmasdi ey sakkizinchi otryad o'shqirdi krujhkasidagi suvni sepishga chiqqan koloniya xodimasi nima qilyapsanlar uni qani tarqal xafalashmayapmiz tartib intizomni o'rgatyapmiz deyishdi mahkumalar asfaltga pista po'chog'ini tashlabdi qaranglarda bir gap bo'lsa birinchi qor yoqqan kuni soat to'rtda turib zonaning qorini ko'raysanlar koloniya xodimasi krujhkasini tozalab xizmatchilar xonasiga kirib ketdi mendan nimani so'ramoqchisan illyuzonistka hilolaning yelkasiga qo'l tashladi endi men bilan ishing yo'q ekan yuragingdagi savollarni bemalol beraver turmada orqamdan seni quloqlikka qo'yishgandi yashirma bola sen o'ylagan anoilardan pogonliylar o'ylagan savdoiylardan emasman umringizda qancha odamni o'ldirgansiz yettita qotillikda ayblashgan uchta mamlakatning soxta fuqarosi deyishgan aytishlaricha tashlandiq tilla konidan topilgan yombirdan tashqari bir sandiq tilla taqinchog'im bor emish bu ma'lumotlar yolg'on hech kimni o'ldirmaganman o'g'rini qaroqchi urdi degan maqolni bilasan men o'g'rilarni laqqa tushirganman bor gap shu ishonmasang o'ylab ko'r ayol boshim bilan yettita odamni qanday o'ldiraman besh kishini tuproq bosib qolgan ekan mening gunohim nima u bir baxtsiz voqea edi asrandi qizimchi oltinchi qurbonimmi bundan chiqdi men uyimda o'tirgan holda yuzlab chaqirim naridagi odamni osib o'ldira olamanmi illyuzionistka illyuziya yordamida haqiqiy hayotdagi sirtmoqni bog'lashga qodirmas ha qodirmas men faqat yettinchini bo'ynimga oldim aslida o'sha şey yigitni ham o'ldirmaganman qamalishim kerak edi qamaldim o'ldirib qo'ymasliklari uchun atayin qamalganman degansiz sizni qutqarmoqchi ekanlarga qanday ishonay birinchi guruh o'ldirmoqchi ikkinchi guruh xalos etmoqchi tushundingmi tushunmadim dedi hilola siz kimga kerak bo'lsangiz o'shalar qamalishdan qutqarmoqchi edilar mabodo naf tegmay qamalib ketsangiz qamoqdan yolg'iz o'zingiz qochishingizni aytgandingiz uzr biroz yanglishdim birinchi guruh pullarimni tortib olish uchun taqib qilganida qamoqqa tushib qutuldim ikkinchi guruh ah, oq ko'ylak qora kostyum jigarrang diplomatli nusxalar edi ular sudda mening g'alaba qozonishimga va'da berishgandi o'xshamadi qotillikni bo'ynimga olib qamalishdan boshqa ilojim yo'qligini tushundim uchinchi guruh hech narsadan qaytmaydiganlar baribir meni qutqarishadi mana jonimga oro kirishmoqchi yordam bersa baraka topadi ular yuhodek och ammo men erkakdan ham mard ayolman pullarimni ayamayman pullaringizni olib o'ldirib yuborshsachi itni aldash uchun bir bo'lak go'shtning hammasini oldiga tashlaysanmi yoki oz az ozdan berib marragacha dumini likillatishga majburlaysanmi albatta oz ozdan berasan aqlingga ham irodangga ham balla ancha o'zgaribsan hilola illuzanistka mehr bilan qushganida hilola uning og'ushidan chiqib sovuqda qizargan burnini tortib dedi afsuski zubayra opa men qamoqdan qochadigan qizlardan emasman <laughs> kuldi illuzanistka qamoq sirlaridan bexabarsanda qizim qamoqdan qutulishni to'liq aytganim yo'q ikki lahmchi qanday qilib yer ostidagi kovakda qoladi o'ylab ko'rmadinga quvur qazilayotgan joy zonaning ichkarisi bo'lmasa ham tikanli sim bilan o'ralgan ixota hududi ishchilar sanab kiritiladi sanab chiqariladi yuzingga bitta tarsaki tushirib bitta do'q qilishsa tamom gaplarimni oqizmay tomizmay militsiyaga aytasan buning uchun sendan xafa bo'lish kerak emas chunki qalbing toza yosh g'o'r hurkak qizsan yo'qotadigan narsalaring ham ko'p shu payt o'rtaga olingan yangi mahkuma zorlanib yalindi ana ularni qara dedi illyuzionistga bechoraning yuragini yorishyapti o'rnida bo'lganingda sen ham qo'rqardingmi ha dedi hilola qashqirlar davrasida izlab yig'layotgan qo'zichoqqa rahmi kelib odam qiyofasidagi ayniqsa ayol qiyofasidagi yovuzlardan qo'rqaman bolalarcha fikrlash bola holimcha qolganim yaxshi birinchi marta qamalganimda meni hammomga sudrab kirishgan sho'roning eng chekka eng dahshatli turmasida yotganman qancha ayollar o'lib ketishgan u yerda hozirgilar esa chimchilasa ham ko'z yosh to'kishadi seni ko'z yosh to'ktirmasdan olib chiqaman bu yerdan kes nima ekanini bilasanmi yo'q ko'chma elektr stansiyasi ya'ni dvijok deyishadi hilolani atriyat boshlig'i chaqirdi u o'rnidan turganida illyuzionistka yengidan tortib basketbol o'ynashga qalaysan dedi basketbol chap tomonga bog' chiqayotgan derazadan 50 qadam nariga qara haqiqat g'ishtli devorga o'rnatilgan basketbol savatchasiga ko'zi tushdi oqish to'ri osilgan qachon o'rnatishganini payqamabdi yurak bag'riga allanechuk iliqlik yugurib o'pkasini to'ldirib havo yutdi u qamoqxonada o'zi uchun qadrdon narsani uchratganidan xurram edida maktabda basketbol musobaqalarida qahramonliklar ko'rsatganingni bilgan kunim qanchalar sevinganimni tasavvur ham qilolmaysan dedi illuzonistka omad edi omad siz ham basketbolga qiziqasizmi tirnoqcha ham qiziqmayman yana iljaydi illyuzionistka u senga kerak menga emas bahromova baqirdi otryad boshlig'i hilola boshlig'i tomon shoshildi o'sha kuni ularning otryadi kechki smenada ishga chiqib yarim tungacha ko'rpa jiltlarni tikdilar quvonarlisi kechasi ishlaganlarda ertalabki olag'ovur jismoniy tarbiya mashqlari yuvinish va nonushta muammosi yo'q edi choshgohgacha uxlashardi keyin har kim o'z ishi bilan band bo'lar kechqurun yana ishga jo'nashar edi fabrikaga haddan tashqari ko'p buyurtma tushib tungi smena tashkil qilinishi hech kimga yoqmasa ham hilolaga ma'qul kelardi u kechasi emin erkin ishlar tikuv dastgohi oldida jamiki tashvishlarini unutardi birinchi maoshni oladigan kunlar ham yaqinlashib qoldi ko'p o'tmay maqsuda ham sexga chiqdi o'rtalarida sovuqqina hol so'rashdan bo'lak rishta qolmagandi hilola fabrikaning birinchi qavatidagi omborxonaga sexdagi tayyor liboslarni tashishga tushgan kuni soygulni ham uchratdi muallima cho'pdek ozib tanib bo'lmas darajada o'zgarib qolgandi ko'zlari yig'idan emas kasallikdan qizarganga o'xshardi erim uylanibdi yig'lab yubordi soygul kimga kimgade meni qamatgan iflosga u hozir mening uyimda mening o'rnimda bolalarimni enamlar olib ketgan ekan erim qaytarib kelibdi men men uni o'ldiraman qamoqda yurganimda bolalarimga hech bo'lmasa ota kerak mayli erimga pichoq ko'tarmayman sen sen xilola nega ko'nmading nimaga ko'nishim kerak o'zini tushunmaganga oldi bizning barakdagi zubayra opa sen bilan gaplashgan ekanku uchalamiz yo'q yo'q u sog' emas soygul opa iltimos alahsirashlariga ishonmang taqdiringizga tan berib bir yilni tinchgina o'tkazing hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi qamoqdan qochib bo'lmaydi qochgan taqdiringizda ham demak yo'q demoqchisan zubayro opa xavfli ayol asli kimligini hech kim bilmaydi u bor hovlingizni ham yo'q qiladi sensiz ketmoqchi emas muallima hilolaning yoqasidan bo'g'di bitta senga qarab qoldik soygul opa bo'lmag'ur gapni qo'ysangizchi sizni nima jin urdi nahotki zonadan qochishning iloji bor deysiz odam emas ekansan ilon kabi visshilladi soygul asliddin va husan ularni ko'rib qolishdi ey cho'qalashmanglar qani sexlaringga marsh deyishdi ustalar hilola uzoq o'ylandi nima qilsa ekan balki soygulni oltinchi barakka o'tkazishni boshliqlardan so'rab ko'rar illyuzionistkaning barcha kirdikorlarini birin ketin ochishga to'g'ri kelsachi uning og'zidagi lezviyani o'z ko'zi bilan ko'rdi qattiq rejimli qamoqxonaga surgun qilishmasachi yana qotillikmi jinoyat bobidagi ustamonligiga oddiy mahkumlar qarshi tura olarmikan birovning boshiga yetmasa qo'ymaydi jon tashna ertasiga uchinchi smenaga chiqayotib erkak xodimlar uskunaga o'xshash og'ir narsani koloniya hududidan fabrikaga o'tkazishayotganini ko'rib sarayevadan uning nimaligini so'radi dvijok dedi guruh boshlig'i nima qiladi nima qilardi kechasi sexda tok o'chib qolsa ishlatadida yilning oxirida elektrga ishonch yo'q hilolaning quloqlarida illyuzianistkaning ovozi takrorlandi go'yo ko'chma elektr stansiyasi dvijok dvijok hammasini oldindan bilyapti dedi hilola o'ziga o'zi u telba ham illyuziyachi ham emas o'z uz to'dasidan uzilib qolgan qo'li uzun yovuz jinoyatchi esida chorshanba edi sexlar buyurtmalarni bajarib mahkumalar faqat ikki smenada ishlay boshlagan sovuq tumanli kun qish kirib keldimi mahkumalarning og'zidan yangi yil tushmasdi aytishlaricha o'ttiz birinchi dekabr kuni koloniyada osh qilinar emish oshxonalarni tansiq taom hidi tutgani yetmagandek mahkumalarning yaqin atrofdagi qarindoshlari turli yeguliklar ham keltirisharmish hatto koloniya hovlisida taniqli xonandalar konsert berarmish ular ketgach mahkumalar bayramni baraklarda davom ettirarmish koloniya boshliqlarining kayfiyati yaxshi bo'lsa tungi soat birgacha yotmaslikka ruxsat berilarmish ayollarning adbo'y soat birda ure atboy soat birda degan quvnoq sadolari yoyilarmish devor ortidagi yantoqzorda ta'mirlash yakun topgan traktor va ekskavatorlarning ovozlari tingan edi illyuzionistkaning qorasini ko'rmay qo'ygan hilola har doimgi shirin xayollarini qachonlardir qamoqdan chiqib hurlik havosidan simirishni dildan foriq qilmay kechlik ovqatga tushdi vaslini o'ldirmagani sababdanmi uni deyarli unutib yuborgan edi kutilmaganda mahkumalarga ikkinchi oshxona tomon yurishni buyurishdi bu yerdagi yo'lak tor edi mahkumalarning tiqilinchi qoraydi imillamanglar yuringlar tez navbatchi xodimlar baqir chaqir ko'tarishdi yuryapmizku namuncha e'tirozlar eshitildi shang'illama tezlash deyapman har kungidan asabiy edi xizmatchilar hilola oshxonaga kirib qo'shni stolda o'tirgan ikkinchi barak mahkumalariga ko'zi tushdi adoyi tamom bo'lgan sariq sochli xotin hamon o'zgarmagan illyuzionistka tajang soygul ko'zlarini lo'q qilgan shokira qadlarini bir xil bukchaytirib pichirlashayotgan yaqinda abadiyan turmasidan kelgan norbuvi zaytuna shu topda hilola sulaymontepa ayollar koloniyasidan abadiyan turmasiga qaytgandek yengil seskandi kartoshka makaron va karam solingan sersuv sho'rva tortilgach apil tapil ovqatlanishdi işte. mahkumalar o'rinlaridan gurros turishganda illyuzionistka hilola tomon boshini burib o'qraydi bizdan uzoqlashma pichirladi soygul yoniga uning qanday kelganini hilola payqamay qoldi ariza yozdik ikkalamizni ham oltinchi barakka o'tkazishmadi endi sen bizga o'tasan o'tmayman dedi hilola tirsagini tortib nimalar bo'lyapti sizga soygul opa bu nima kerak ikki bilan oltining otryadlari hayqirdi do'rilloq ovoz aralashmanglar avval oltinchi chiqib ketsin nonni tiqdim etikka yor yor yoroni ikkinchi barakning turqi sovuq mahkumasi hilolaga qarab xirgoyi qildi etikka etikkamas etakka yor yor yoroni nonni bersam barakda yor yor yoroni shu qizchaga kerakda hilola ko'zini chirt yumdi koloniyani mahkumalarning jo'r ovozdagi qiyqirig'i tutdi hilola ko'zini ochdi ochdiyu hech nimani ko'rmadi talotub uni bir burchakka qisib qo'ydi chiroq o'chib qolgan edi nazarida qamoqxona yer qa'riga ravona bo'lgandek va har kim jon saqlash uchun o'zini tirqishlarga urayotgandek edi to'xtanglar tartib bilan baqirdi xodimi qo'l fanarlar yoqildi ola chalpoq yorug'ida ko'rindiki yordamga kelayotgan militsiya xodimlari oshxona ichkarisiga o'tiladigan tomonni zanjir kabi to'sishmoqda u yoqqa o'tsanglar oshxonaning orqa hovlisidagi yuvindixonaga chiqasanlar remont bo'layotgani uchun hammayoq o'yilib yotibdi shang'illadi turq sovuq mahkuma devorning mazasi yo'q handaqqa tushsang tamom devorning narigi tomonidasan lekin kim qochadi buzoqning qochgani somonxonagacha yomonning qochgani omonxonagacha derdi rahmatli enam qish bo'yi chiroq ana shunday o'chib tursa buxankani mo'l ko'l o'g'irlaymiz ikki yuzdan ziyod mahkumani ikki barakka kuzatish bittama bitta yo'qlama qilish elektr o'chgan koloniyada oson emasdi hilola krujhkasini ko'ksiga bosib oqim bo'ylab turtinib surtinib zinaga yurgan chog' kuchli qo'llar yelkasiga yopishib siltab tortdi yiqilgan mahkumalar orasida erkakcha so'kinishlar eshitildi kimdir tarsaki yedi shekilli voy deya qarg'andi qorong'ida duch kelganga javob qaytardi qarg'ishlar ko'paydi askarlarni yordamga chaqirmasa bo'lmaydiganga o'xshab qoldi hilola bu men soygulman tezroq bu yoqqa qayerga ketyapmiz jim gapirma dedi ikkinchi ovoz bu illyuzionistka edi hilola barchasini tushundi qorong'ulikdagi ola g'ovurdan foydalanib ular ta'mirlanayotgan bo'limdagi to'siqdan o'tishmoqchi u yog'i koloniya orqasidagi tikanli simlar bilan o'ralgan maydon bu maydon soqchi minorasidagi askar kuzatuvida mabodo qorong'ulikda askar payqamay qolsa tikanli simgacha yetib borishadi keyin ozodlik men o'lishga ketyapman hamsiradi soygul kundoshimni bir yoqlik qilamanu o'zim ham o'laman sen esa qamoqdan qutulasan chet ellarda yashaysan nega qo'rqasan a jon jon deb ketavermaysanmi qamoqni yelkangning chuquri ham ko'rmaydiku ham ozodlik emas hilolaning xayolida chaqin chaqnadi qochoq uchun ozodlik yo'q qachonki unga ozodlikni o'zlari berishsagina kimlardir narigi tomonga o'tdi qaytaringlar orqadan navbatchining ovozi yangradi hilolaning yuragi tovoniga tushdi endi oti qochoqmi hech bo'lmasa qochishga uringan mahkuma qo'yvoringlar yalindi u soygul bilan illyuzionistkaga idish tovoq va qutilar orasidagi tor yo'lakdan o'tib ochiq havoga koloniyaning bir parcha hovlisiga chiqishdi oldinda tuproq va shag'al uyumi temir tesaklar ko'lkasi baland devor jinnilik qilma illyuzionistka hilolani oldinga boshladi ko'z ochib yumguncha devor tagidagi lahmdan o'tishdi ketmayman poydevor qirrasini quchoqladi hilola unday qilolmayman zubayra opa soygul opa quvib kelayotganlar yo'l yo'lakay qutilarni ag'darib yuborishdi barak yo'laklardagi yuzlab mahkumalarning shovqin suroni tashqarida itlarning bovullashi olamni tutdi nihoyat trevoga signali yangradi qanaqa sir soygul opaning qanday siri bor hilolaning ichiga qaltiroq kirdi men illuzionistka laqabli retsidivist haqida gapiryapman soygul opachi harbiy formali koloniya boshlig'iga qaradi biz bog'dan kelsak nega u tog'dan keladi deb ensasi qotdi shekilli darvoqe hiloladan ish chiqish chiqmasligini hech kim oldindan bilmasdi har holda uni illyuzionistka bilan uchrashtirish üç uchun tibbiy xizmat qismiga jo'natishdi boshingizga balolar yog'ildi dedi harbiy formali yo'lda hilolaning qulog'iga qochmoqchi emasdingiz to'g'rimi ular <laughs> ikkalasi ham aybingiz yo'qligini <laughs> aytishdi qamoqdan mo'jiza qutqaradi mo'jiza yuz berishini xohlaysizmi qanaqa mo'jiza hilola harbiy formalining ko'ziga tik qaradi qamoqdan xalos etuvchi mo'jiza deb javob berdi harbiy formali <laughs> u necha oydirki hilolani aldab avrab ermak qilib yurganga o'xshardi kafaningizni topib berish kerakmi yana menmi ha ehtimol shu tufayli mo'jiza yuz berib qamoqdan chiqib ketarsiz yo'q kerakmas bu yerda yetti yil o'tirishni xohlayapsizmi qaysi aybingiz uchun bunchalar og'ir jazo yosh qizga bir umrlik deganiku axir bilmadim keyinchalik yana qoida buzsangiz qachon qutulasiz panjaralaru beton devorlardan yigirma oltinchi trek abadiyanda nima degandingiz to'xtadi hilola soqchi yurishga undaganida harbiy formali bir pas holi qoldirishni so'radi hilola yuragidagilarni to'kib soldi kafan haqida shivirlaganlaringiz qattiq sir ekaniga ishontirganingiz kafan sir ekan desam sal o'tib hammaning oldida bemalol muhokama qilganingiz o'yin bularning bari o'yin siz vakolatingizdan foydalanib meni o'yinchoqqa aylantirdingiz tinch qo'ying iltimos jazo muddatini o'tab uyga ketaman sizdan ham zubayra opadan ham hech biringizdan qarzdor emasman u u faqat menga sirini aytadi deb o'ylashingiz xato balki umri oxirlab qolayotgan bo'lsa o'zingizga aytar nega menga aytishi kerak siz mahkumsiz illyuzionistka dunyoda bittayu bitta siznigina sirdosh qildi militsiya yer to'lasidayoq shuning uchun siz men mahkum emas insonman hilola g'azabdan titrab ketsa da qichqirmadi insonmanmi ma? qo'lingizda qo'g'irchoq bo'lmaslikka haqqim bor meni sirdosh tutgan ekan aytgan sirlari qani tuproq tagida qolgan beshta işte odam o'zini osgan asrandi qiz tillalari yashirilgan joyni bildiruvchi raqamlar yozilgan bloknot bloknot kuyib kul bo'lgan yolg'iz umid asrandi qizining kafanidagi yozuvdan lekin qiz qayerga ko'milganini rixsiyevaning o'zidan boshqa hech kim bilmaydi yigit o'lgan o'ldirilgan ustingizdan arz qilaman yaqinda toshkentdan tekshiruvchi keladi zonadagi qizlar bilan boshqalarga qaraganda jiddiy shug'ullanishadi nima muammong bor desa oqizmay tomizmay yozib beraman shuning uchun siz degan gapimni oxirigacha aytmadim meni tinch qo'yasizmi yo'qmi shuning uchun siz oxirgi va yakkayi yagona imkoniyatsiz demoqchi edim hilola kpzda ham abadiyan turmasida ham sulaymon tepada ham men shaxsan shug'ullanishim kerak bo'lgan jinoyatchi bu illyuzionistka bo'ldi tushundingizmi o'rtoq inson ko'z qorachiqlari kengaygan harbiy formali qo'l panjalarini yoyib so'zladi rixsiyeva bitta qotillik bilan ayblanib qamaldi qolgan jinoyatlarchi o'nlab xotin qizlarning tilla taqinchoqlariyu tashlandiq kondan topilgan yombiq qani bulardan tashqari uning pullari qo'shni mamlakatdagi oyoqlarining tirnoqlarini sug'uring elektroshok bilan azoblang suvga pishing o'lasi qilib do'pposlang uxlagani qo'ymang boshiga gaz niqop kiydirib och qorniga teping shunaqa deyishimni kutyapsizmi bahromova ajablandi harbiy formali esingizdan og'ayapsiz chog'i siz eplolmagan ishni men qanaqasiga eplayman boshidayoq iltimos qilganman yo majburladimmi jinoyatni ochishda yordamlashish fuqarolik burchingiz munosabatlarimizda quyishqondan chiqmadim bugun so'nggi imkoniyat rixsiyeva shahar shifoxonasiga jo'natiladi lezviya sinig'ini yutib yuborgan menimcha bu ayolni qaytib ko'rmaysiz hilolaning ko'zlari pirpiradi soygul opa tirikmi o'q oh, yalab o'tgan hali ko'p yashaydi dedi harbiy formali xohlasangiz u bilan ham uchrashtiraman men hech kimni ermaklamayman rixsiyeva esa sizlar bilan o'yin qilgani rost bunaqa tomoshalar unga cho't emas hozir yotibdi yuragi ham ketgan buning ustiga qand kasaliga chalingan qamoqqa olingandayoq uning non suvidan o'zim xabardor bo'lib turdim qandli diabetni non bilan suvdan qisib qo'yishsa o'ladi qoladi illyuzionistka avval boshdan menga tiriklay kerak edi meni qiz qilib olmoqchi edi dedi hilola yo'q bu nayrang u birovni farzandlikka oladigan ayol emas agar qochib ketganida rostdan mashina kutib turganmidi hech kim kutmagan aytdimku illyuzionistkaning o'yini deb u chet elga qochishni uddalasa sizni sotib ustingizdan pul ishlab kun ko'rmoqchi bo'lgandir ehtimol jirkanch taxmin rixsiyevaga tarbiyaviy filmlardan qo'yib berishgan aynan ko'ngilni ezadiganlardan afsuski avvalgi qamalishida olti oy mobaynida yigirma beshta filmni ko'zlarini lo'q qilib ko'rgan kiprigi namlanmagan ham oddiy aytganda u odam emas oshib toshib yotgan pullari bor ku ko'ngli ayniy boshladi hilolaning bor bo'lsa juda yaxshi da yotken, deyme, dedi harbiy formali teshib chiqquncha to'ymaydi dori darmon hidi anqiyotgan yo'lakdan ancha ichkarilashdi derazasiga ikki qavat panjara qoplangan bir kishilik tor palatada yotgan illyuzionistka ko'zini ochmasdan keldingmi hilola dedi zaif tovushda o'tir taburetkani sudrada o'tir yana kimlar bor e chekist ham keldimi unga bir og'iz gapiraman men o'n olti yil avval olmatadagi sirkda ko'zboylag'ich edim aslida illyuziyadan shunday foydalanganmanki fokus emasdi bugun oxirgi kunim tanamni tashlab ketaman hammang g'aflatda qolasan shunga loyiqsanlar biz chiqib turamiz dedi harbiy formali xayrlashishlaringga ruxsat berishdi mahkuma rixsiyeva inson rixsiyva gapini tuzatdi illyuzionistga hilola va harbiy formali beixtiyor ko'z urishtirishdi o'ylaymanki yaxshiligimizni tushundingiz dedi harbiy formali eshik yopilgach hilola stulga o'tirib illyuzionistkaning qo'lidan tutdi o'xshamadi dedi rixsiva men o'layapman o'limimdan faxrlanaman sog'ayib ketasiz zubayra opa yupatdi hilola ko'p o'ziga kirib kelganingda meni xola deganding esingdami lekin men ona deyishingni xohlagandim orzu qilgandim bilasanmi sen mening yoshligimsan qizimsan o'zimsan yo'q sen boshqachasan aytaymi kimsan farishtasan nega faqat yomon yo'llarni tanlayverasiz zubayra opa mikrofon o'rnatishdi kel qulog'ingga aytaman illyuzionistka hilolaning yelkasidan qushdi asrandim ko'milgan qabriston yaqinidagi maydonda qabristonga shu maydonchadan o'tiladi sening sevgan daraxting bor mevasi bittagina senga nasib etadi jumbog'ingizni yecholmayman ular qanday qilib bo'lsa ham qizning jasadi ko'milgan joyni aniqlab berishimni so'rashyapti zubayra opa ha ha <laughs> barakalla rahmat aytyapsizmi ular seni yollaganini mendan yashirmayapsanku dedi illyuzionistka nima kerak qandaydir buyurmagan oltinlarni bekitib nima kerak qayoqlargadir qochish qonunlarni buzish birovlarning qoni evaziga topilgan pullar nasihat qilma tentakkinam inqilladi illyuzianistka ayta qoling shularga sizga birovning haqqi buyurmayaptiku zubayra opa meni o'zingizga qiz qilaman deysiz lekin qarg'ish tekkan pullar evaziga yashamasdim bir kun ham harom baribir bari teshib chiqadi yo'q hozir aytmayman unda nega chaqirdingiz sen uni topasan ko'p yillardan so'ng topadigan qilib jumboqqa o'radim o'qiy olasanmi maxfiy raqamlarnimi ma? ruhimga suralardan biror nima o'qiy olasanmi ma deyapman mayli o'qiyman hilola ko'z yoshlarini artdi agar qamalmasimdan avval yoki o'n yillar burun uchraganingda tavba qilib yaxshilar qatoriga qaytardim hayot hech kimni bukolmaydi sindirolmaydi chunki hayotning o'zi yo'q narsa hayot bu odamlar mana sen hayotsan sening pokliging mardliging ochiq ko'ngilliging oldida bukildim sindirildim o'ldirildim endi jo'na senga nimcha to'qishni ham o'rgatolmadim u itdan battar xor bo'lib o'lgandi kim o'zini kasallikka solib shahardagi shifoxonaga jo'natishlarini eplagan mahkuma dugonam konvoyni dog'da qoldirgan achchiq qismatdan qocholmagan dalayu dashtda bo'rilarga yem bo'lgan dugonamning fojiasini illyuziya orqali ko'rsatib bermoqchi edim nasib etmadi senga illyuziyaning keragi ham yo'q illyuzionistkaning ko'zlaridan durdek yosh dumanadi men ham bir vaqtlar beg'ubor qiz edim dedi u pulga ishqim tushgan beboshlik ko'chasiga kirgan kunimga la'natlar zahar hamda kulimsiradi bemor alvido yaxshi qiz yuragingdagi ezgulikni saqlab qolganing uchun senga sig'inaman kechir ko'zimni ochmayman kuch to'playapman illyuzionistka gavdasi siltanib o'qchidi lablarida qon qo'pchidi hilola shifokorlarni yordamga chaqirdi qo'shni xona eshigida turgan harbiy formalining nigohi sovuq hissiz va ma'nosiz edi u bir im qoqqandi koloniya xodimasi hilolaning bilagidan ushlab ketdik bahromova dedi sanchasda qiladigan ishing qolmadi soygul opani ko'rsatmoqchi edingizku hilola qayrilib qaradi harbiy formaliga bunga javoban harbiy formali qo'lini asabiy siltab xodimaga yo'qot buyrug'ini berdi karter va tergov hibsxonalari joylashgan binoga emas boshqa tomonga yurishdi tez orada quloqlarga bolalarning shodon qiyqirig'i televizorda namoyish etilayotgan multfilm ovozi chalindi xodima mahkumalarning go'daklari tarbiyalanadigan keng derazali g'ishtin bino biqinidagi eshikdan hilolani koloniya hovlisiga chiqardi to'yib to'yib yig'lagisi kelardi uning shu bilan birga ruhida ajib yengillikni ham tuymoqda edi balki aybsizligi balki illyuzionistka va soygul kabi karavatga mixlanmaganidandir to'g'ri baragingga bordi bir ikki haftadan keyin bo'ladigan звонокni kut dedi xodima ishga chiqish chiqmasligingni otryad boshlig'ing aytadi muddatingga qo'shishadimi avv etib to'rt yil holingda qolasanmi ichki sudda ma'lum bo'ladi hiloda asfalt maydonchadagi o'rindiqda bekorchilikdan to'planib o'tirgan sovuqda junjikkan to'rtinchi otryad xotinlarining yonidan o'tayotganida biri salomlashib keting yaxshi qiz deb chaqirdi hilola yo'lini burdi hech bo'lmasa bir ikki yil qo'shishadi insof yo'q bularda dedi xotinlardan biri hiloladan voqea tafsilotlarini eshitgach amnestiyaga ham tushmaysan o'lding endi qizning yuragini yorma shang'illadi ikkinchisi bechoraning aybi nima qo'lidan sudrasa ilojsiz qolganda yelpil qo'shmaydi xudo xohlasa kelayotgan yangi yildan yana bittasini zonada ko'rib ikki yilga qolmay uyiga ketadi tibbiy qismning chekka eshigi ochilib oq xalatli xizmatchilar kulyonkaga o'ralgan murdani hovliga chiqara boshlashdi o'lik qo'lini begiz qildi chekkadagi xotin voy o'lik kim o'libdi mahkumalar shoshilishdi hilola ham ixtiyorsiz ergashdi xayolida soygul edi o'q ok, yalab o'tgani yolg'on shu zahotiyoq ikkinchi taxmin bong urdi soygul emas zubayra opa hozirgina tirik edi ya to'planmanglar dedi oq xalatli kim ekan oq xalatli uf tortib jerkib berdi nima qilasiz janozasini o'qiysizmi baraklaringga boringlar kim o'lganini e'lon qilishadi hozir trupavoz keladi teginmanglar iltimos mahkumalar shovqin suron ko'tarishdi voy bechorani nega klyonkaga o'rab tashladinglar asfaltga otib yuborishdimi nima balo e kim ekan gapirsanglarchi oq halatli ust boshini qoqqan bo'lib morggacha klyonkada borsa hech nima qilmaydi dedi trupavoz darvozadan kirguncha qo'lda ko'tarib turmaymizku asfaltda besh daqiqa yotsa biror joyi yeyilib qolmaydi tag'in ko'ngillaringga tegmasinu u tobutda izzat ikrom bilan dafn etilishga munosib emas mahkumalar achchiqlanishdi nimalar deyapsiz o'ylab gapiring bir xotin shartta mayitning yuzini ochdi ikkinchi ku dedi u baribir o'lib qolibdida begunoh bolaning qarg'ishi urdi astag'firulloh dedi ikkinchi ovoz badani junjikkan hilola gandiraklagancha safni yorib o'tdida o'z nevarasining qotili sariq sochli xotinning og'zi mahkam yumilgan ko'zlari cho'kkan sarg'ish yuzli jasadiga ko'zi tushdi u o'likdan qo'rqardi hushimdan ketsam kerak deb kutdi haqiqatan ko'z oldi tinib boshi aylandi o'pkasiga muzdek havodan to'yib yutmoqchi edi jag'i qimirlamadi burni ham tosh kabi qotgan paxta tiqib qo'yilganga o'xshardi ranging oqarib ketibdiku bu yerda turma dedi birov va hilolani maydoncha chetiga sudradi mehr ko'rsatguvchi sobiq bank hisobchisi nasiba bo'lib hilola har safar ko'k ko'zlariga sepkilli yuziga qaraganda otasining erka o'ylamay ish qiluvchi ahmoq qizini ko'rardi tuman ichki ishlar bo'limining vaqtinchalik saqlash hibsxonasida u abadiyan turmasiga bormaslik uchun qancha tomosha ko'rsatgan ediya yaxshiyamki ayol ekanini militsiya xodimlari hisobga olishdi aks holda urdimi o'rindiqqa o'tirdi hisobchi yonimga cho'k tuyacham qochmoqchi bo'lganing uchun u yoqda tergovda urdimi deb so'rayapman yo'q dedi hilola tizzalari qaltirab ishga chiqasanmi ha o'likka qarama mayit tomon nigoh tashladi hisobchi kecha sanchasga yotqizishgandi bugun yo'q begunoh go'dakni o'ldirgani uchun hayoti shunaqa tugadi ko'rdingmi dokxtirlar ham jirg'anishyapti mashina motori gurilladi signal chalindi formali erkaklar paydo bo'lishdi o'likni bir zumda mashinaga da jo'nab qolishdi morgga olib ketishdi dedi hisobchi keyin esa biroz sirli ohangda so'radi bo'rongul tentak rayondagi sudingda urib tep tashlamadimi seni u kishini taniysizmi qiziqmisan rayonimizda hamma taniydi ayniqsa sen yaxshi bilishing kerak qishlog'ingga qarindosh meni o'limida ayblashgan odamning shaharda yashaydigan xolasi edi bizning qishloqning ayoli emas urdimi yo'qmi shundan gapir nega ha deb tergovchi urdimi xolasi urdimi deyaverasiz birontasi chertmadi ham jahling chiqmasin dedi hisobchi bo'rongul mening yangam bo'ladi juda chatoq ayolda qanaqa yangangiz akamning birinchi ayoli basharasi qursin hilola o'ylab qoldi koloniyaga mana shu opani ko'rgani kelgan ekanda menga yomonlik qilishni tayinlagani aniq atriyadi boshqa bo'lsa ham yotar joyimiz bitta zal u sochingdan burab barakni boshdan oxir aylantirib chiqaman deb valdalagandi chindan bir kasrni boshlamasa edi haligacha bizning familiyamizda shuning uchun koloniyaga bemalol kirdi buning ustiga yuristligi ham bor lekin yurist emas shayton u yangangizning jiyanini men ham o'ldirmaganman opam ham mast holda tashlandi biz o'zimizni himoya qildik ertasiga kasalxonada joni uzildi opa singil zo'r ekansanlar ma o'rnimizda bo'lganingizda siz ham o'zingizni himoya qilardingiz to'g'ri aytasan qo'liga tayanib gavdasini orqaga tashladi hisobchi va peshonasiga tushgan sochni pufladi men ham senga o'xshamoqchiman hilola shu yerda zonaning o'zida odobli insofli mehnatkash ayol bo'lib qamoqdan tezroq qutulmoqchiman qamoqdagi har bir xotin qizning o'y xayoli tezroq ozodlikka chiqish odamga o'xshab yashash shundaymi bu yerda yolg'iz maza qilib uxlolmaysan bemalol cho'milolmaysan xohlagan ovqatingni yeyolmaysan har kuni baqir chaqir buyruq to'g'ri o'tir to'g'ri tur asfaltga tupurma hatto hojatga ham so'rab chiqasan bir kamimiz askarlarga o'xshab shart shurt yurishimizchi kinolarda aytishganidek hammasini jin ursin men uyga ketmoqchiman ertaroq olag'ovur qalang'i qasang'ilar shunaqa jonimga tegdiki mabodo ozodlikka chiqsam ko'chada shu xotinlardan birortasini ko'rib qolsam yetti mahalla narini aylanib o'taman o'lay agar hilola senchi hilola barmoqlarini o'ynadi bo'rongul yurist birinchi erining singlisini ko'rish uchun olis Sulaymon tepaga qadam ranjida qilmasligi kundek ravshan edi biroq hilola lommim demadi har qalay bank hisobchisi insofga kirgandek edi hilolani tinch qo'yma bo'g'ib o'ldir yostig'i ostiga lezviya yashirib yiliga yil qo'shtir kabi qabih amru farmonlarni beminnat shipshigandir yo u illyuzionistka bilan aloqa o'rnatdimikan faqat sizga uchrashdimi boshini ko'tardi hilola kim tentak yanganmi bo'lmasa yana kim bor deysan hisobchi oyoqlarini salanglatib o'tirib birdan chapak chaldi birovdan shubham bor hozir aytmayman asta tekshirib ko'ray xo'pmi sen qizning ham shubhang yo'q emas ekan voy shumey har kimga insof bersin O'rindan turdi hilola yotasanmi ha <laughs> charchadim oyoqlaring chalkashib ketyapti tezroq bora qol men ikkinchi smenaga yozdirdim ertalab 8:30 gacha uxlasam miyam joyiga tushadi senikichi miyam joyida de opa dedi hilola dachka kelsa sherik qil eshitdingmi yangi yilda menga ham keladi xo'p javob berdi hilola ortiga qaramasdan tergovxonadan hovliga dmr orqali chiqdingmi ma? detskiy mat ребенка bolalar bo'limini so'rayapman bo'lmasa ularning eshigida nima qilib yurganding dmrning yonidan o'tdim kirmadim ichiga o'sha yerning ovqati zona bo'yicha eng zo'r tuberkulyozlarga beriladigan ovqat demerning ovqati oldida shildir sho'rva oyligingga sexdagi do'kondan sigaret sotib ol emizikli mahkumalarga sigaret bersak ovqatlarini darchadan uzatishadi menda tanish bor yaqinda tug'adigan birinchi barakdagi narkokuryer xotinni ham o'zimga og'dirganman ulari chekmasa o'ladi biz yemasak yo'q rahmat sassiq qiz zaharni qizg'anyapsanmi hozirgina mendek bo'lmoqchi edingizku opa sulaymon tepa ayollar koloniyasida qora kunlarni boshdan kechirayotgan hilola o'sha kuni barakka qaytib allam balo tushlar ko'rdi tez kunlarda qamoqdan chiqishi tushlarida bot bot takrorlandi uyqudan uyg'ongach ham tushlari ta'sirida yurdi chiqishni haqiqatan ko'ngli sezdi qamoqda ko'p yashamaydi biroq bir narsa ayon emasdi qamoqdan sog' holda qutiladimi yoyinki o'ligi chiqadimi nihoyat kutgan voqea sodir bo'ldi buldog laqabli boshliqning navbatchiligida gupillab qor yog'di uchinchi brigada подъем buyruq yangradi barakda to'rt daqiqadan keyin hovlida saf tortgan bo'lishlaring kerak bugun kim smena boshlig'i ekanini eslatishim shart emas imillamanglar boshliq hozirdan shu yerda soat ku zorlanishdi mahkumalar bir soat bor qorni kurash navbatlaring asabga tegmasdan chaqqon chaqqon bo'lsalaringchi karavatni silkitdi ikkinchi xodima hilola apil tapil kiyindi qish ayozida qaysi brigadaning navbati kelgan bo'lsa har kungi rejimdan bir soatcha avval saharda turib yo'laklarni qordan tozalashi so'ngra qo'l oyoqlari muzlab diydirab oshxonaga kirishlari nari beri nonushta qilgach yo'qlamadan o'tib ishga jo'nashlari kun bo'yi dastgoh qarshisida o'tirishlari kerak edi kimlardir tanish bilishlarini yoki pulini ishga solishga koloniyaning kun osonroq o'tadigan qanotidan joy egallashga tirishardilar jonni ko'p ham qiynamaslikning choralarini topish mumkin edi hilola qish kirishi bilan ayrim mahkumalarga uylaridan issiq to'shaklar qalin kiyimlar yuborilganini ko'rdi rangsiz gulsiz to'shaklarni ishdan kiyiladigan qishki kiyimlarni zonaga kiritishning yo'lini qilishardi eshiklar g'iyqilladi koloniya hovlisini qalin qor qoplagan edi qordan shapka kiyib hurpaygan bo'g'otlar muzlagan tikanli simlar mo'rilardan erinib o'rlayotgan tutunlar yanada faysiz ko'rsatardi bu makonni saflan amr etdi boshliq hilola bu erkakning beo'xshov iyak va burniga razm solib mahkumalar buldog laqabini bejiz tanlashmaganini xayolidan o'tkazdi shu xayol bilan birga unda nima ayb balki yillar davomida qamoqdagilarga qovoq tumshug'ini osiltiraverib shunaqa bo'lib qolgandir degan o'y ham o'tdi ko'nglidan xizmatchi xodimalar kuraklarni keltirishdi oyoqlar ostida qor nolayi fig'on ila g'ichirlar sahar osmonida tong yulduzlari jimirlar edi ko'zga ko'rinmas ayoz lashkari xotin qizlarga och yalmog'izdek tashlandi mahkumalar birpasda qo'nishib qo'llarini ishqalab kuh kuhlay boshlashdi boshliq tartib intizom bobidan besh daqiqa ma'ruza o'qigach hilolaning ro'parasida to'xtadi ko'zlarida qishnikidanda sovuq nigoh muzlab yotardi qochmoqchi bo'lgan bahromova senmisan dedi u g'o'dayib ha bahromovaman hilolaning ovozi zo'rg'a chiqdi to'rt yilga kesilgansan to'g'rimi bir qadam oldinga chiq boshliq qor kuruvchi oltmish chog'li xotin qizning e'tiborini unga qaratdi ko'ringlar to'rt yil yetmagandek yana uch yilni sotib olgan sho'r peshona mahkumaning ahvolini hali звонок chaqirishgani yo'qku dedi kimdir chaqirmasdan bilmaysanmi o'qraydi boshliq nima birov yetaklasa ketaveradigan ongsiz joni bormi u g'azabdan ko'karib gapini takrorladi ko'ringlar to'rt yil yetmagandek yana uch yilni sotib olgan sho'r peshona mahkumaning ahvolini bir uyning bekasi shirin shakar bolalarning onasi bo'lish o'rniga qilgan qilg'iliklaringning oqibatini hech o'ylab ko'ryapsanlarmi men birortanga ayol deb qaramayman hammang men uchun mahkumsan mahkum erkakmi ayolmi farqi yo'q bu yerda jazo muddatini o'tayaptimi u boshliq gapining yarmini yutib yubordi va orqa qatordagi xotin qizlardan kimningdir oyog'iga hayratlanib tikildi yigirma yettinchi trek jinsi dedi u tutilib jazoni o'tash koloniyasida jinsi shim kiyib yuribdimi chiq bu yoqqa xotin qizlar egilib bukilib o'rta qatorga qarashdi koloniyada taqiqlangan kiyim kiyganlar onda sonda qo'lga tushishardi mirg'azabning smenasida qo'lga tushgan omadsiz kim ekan senga aytayapman boshliq o'zini safga urdi va maqsudaning yoqasidan siltab tortdi haqiqatan maqsuda ko'kimtir jinsi shim kiyib olgandi qatordagi mahkumalarning ayrimlari kulgan ayrimlari chimirilgan bo'lishdi nima bu boshliq navbatchilarga murojaat qildi nima bu deyapman roziyo opa mahkuma nega jinsida yuribdi a qayerdan oldi shovqin baraklarga ham eshitildi uyqusi o'chgan ichkaridagi mahkumalar ham navbatchi xodimalar ham derazalardan mo'ralashdi hech kim jinsiy kiymasdi qayerdan topding ahmoq qiz xodimalar maqsudaga zahrini sochishdi sov qatyapman desa bitta ikkita de kiyimlarga ruxsat berib indamaganimiz sayin indamaganimiz sayin demang tolipova battar tutaqdi boshliq bu yer internat emas sudlanganlar koloniyasi agar internat bo'lganida ham bunaqa o'zboshimchalik uchun kunini ko'rsatishga haqqingiz bo'lardi yech dedi roziya yech baqirdi boshliq ham maqsudaning jinsiy shimini hammaning oldida yechishdida devor tagiga uloqtirib yuborishdi qiz malla jun ro'molda yengi osilgan tizzadan keladigan qirqinchi pidjakda qora qishki trikoda mulzam tortib qoldi boshliq ming marta aytaman tartib intizomni buzganlarning oxiri voy nega guldek umrlaringni qazon qilishdan charchamaysanlara deb qaytadan qayta pan nasihat o'qishga kirishdi koloniyada forma majburiymi demak majburiy sovuq tushgandan hammanga qalin ro'mol pidjak qishki trikolar beriladi nima onangning uyida yuribsanmi jinsi kiyasan shundan so'ng qor kurashga tushdilar qorning tagi muzlab asfaltga qatrondek yopishgan edi koloniya hovlisi kuraklarning asfaltni qirishidan hosil bo'lgan shovqinga to'ldi hilola va maqsuda mavzusi esa mahkumalarning og'zida bir soat chaynaldi birov mahkuma qizlarning birov boshliqning ustidan kuldi hilola endi sen bu safar jinsi kiyib chiq deyishdi xotinlar yechilmaydigan qilib belini tugib tashla qani buldog nima qilarkan rosa urinsa kerak bir maza qilib kulardikda es hushim joyida javob berdi hilola o'sha kuni oshxonada ham sexda ham hilolaning xayolidan maqsuda nari ketmadi maqsudaga kiyim kechak adyol va yeguliklar saxiylik ila keltirib berilgan edi tunov kuni qulog'iga chalindi maqsuda o'n besh chog'li barakdoshlarni ko'chada tayyorlangan tansiq taom bilan ham siylabdi ko'nglini o'z uz o'zidan xafagarchilik egalladi to'g'ri maqsudaning undan qarzdor joyi yo'q ammo abadiyan turmasida munosabati butunlay boshqacha ediku dildan suhbatlashishlar hammomda betayin xotinlardan himoya qilishlar bir mayizni bo'lib yeyishlar balki hilola uni bilmasdan ranjitib qo'ygandir va lekin qayerda qachon maosh to'langan kuni hilola fabrika ichidagi do'konga kirib atir sovun shampun pechenye xarid qildi qo'lga naqd pul berilmasada shunisiga ham shukur edi bir ko'ngli ikki quti sigaretani o'z hisobiga yozdirmoqchi bo'ldi lekin fikridan qaytdi o'zi chekmaydi birovni ham zaharlamasligi kerak do'konga maqsuda ham kirdi mahkumalarning orasidan suqulib o'tib hilolaning yoniga keldi ikki ko'zi peshtaxtadagi mollarda edi nigohida ochlik tashnalik mo'ltirash bor edi har holda maosh olmagan puli yo'qdir degan xayolda bizga oylik berishgandi dedi hilola mabodo biror narsa kerak bo'lsa rahmat pulim bor yuzini ters burdi maqsuda u ham hilolanikiga o'xshash narsalardan sotib oldi illo sigareta ham qo'shtirdi jinsiy kiyganlarning es hushi joyida emas debsanku shunga xafaga o'xshaydi dedi shokira unaqa demaganman opa shokira hafsalasizlikla qo'l silkidi soygul sanchasidan shu hafta chiqarmikan yo sangorodga jo'natisharmikan shokira og'ziga konfet to'ldirdi oh oh mazasini eh? bilmasam sizning xabaringiz yo'qmi xabarim yo'qligi uchun so'rayapmanda bitta yangilik aytaymi meni sanchasga sanitarkalikka ishga olishmoqchi hozircha sir hech kimga gullab qo'yma eh jid qilib yashardim da hilola qamoqxonada bahuzur yashash haqida xayoliga ham keltirmas edi odamlar nima uchun diqqat e'tiborini hamisha yengillikka qaratishini tushuna olmasdi har holda sexda ishlash ham do'zax azobi emasdi osonroq ishga joylashish uchun nomus orini sotadiganlar son mingta degandi illizanistga o'zingni asra o'zingga o'zingdek ishonchli do'st topilmaydi ishonaver garchi maosh olib barakka ul bul bilan qaytgan esada hilolaning yuragini g'ashlik ezmoqda edi ko'ngil sezgan ekan barakda sovuq xabar qarshiladi eshitdingmi dedi guruh sardori sarayeva tobochkasini tartibga keltirayotgan hilolaning qoshiga kelib seni qochishga undagan ayol o'libdi kim yalt etib qaradi hilola xayoliga yana soygul keldi ikkinchi barakdagi tentak bor ediyu laqabi illyuzanistk zubayra opami ha o'sha shahar kasalxonasida operatsiyadan chiqmabdi rostdan ham o'libdimi aldab menga nima zarul aytishlaricha senga tilla va'da qilganmishmi barakda shunaqa mish mish yuribdi birovning tillasi kerak emas kilola yostiqqa bosh qo'ydi bosh qo'ydiyu ko'ziga yosh quyildi essiz umr essiz ayol kechki ovqatdan keyin har doimgidek barakka nazoratchi keldi va eshik oldiga maqsudani navbatchilikka tayinladi sulaymontepa ayollar koloniyasidagi baraklarning eshiklariga har kech mahkumalardan biri jurnalbonlikka qo'yilardi u chiroqlar o'chirilib eshiklar bekitilguncha ya'ni kechki soat o'n birgacha eshikda o'tirardi kimdir koloniya hovlisiga chiqmoqchi bo'lsa qalin daftarga qayd etardi mabodo mahkuma besh daqiqada barakka qaytmasa chaqirib kelishi yoki koloniya nazoratchisiga xabar berishi kerak edi illuzanistkani o'ylab o'tirgan hilola uning so'nggi iltimosini ham eslamoqda edi ruhiga atab nimadir o'qishim kerak tahoratga borsammikan keyin shubha g'imirladi lekin o'lgani chinmikan koloniyaga kelganimizda karantinda qanday kasallarga javob berasizlar deb so'raganida o'ladiganlarga deyishgandi o'zini o'lganga solib yotganmikan qo'lidan har balo kelardi ammo o'likni morgga jo'natishdan avval tomirlarini kesishadi u holda baribir o'lgan hojatxonaga chiqish bahonasida oyoqqa qalqdi abadiyan turmasida yotganida de, devor orasidan arvohdek o'tgan ekan gap sotardi uch karavat naridagi xotin ikkinchi barakdagi zaytunni aytdiki u tanasini qoldirib ruh shaklida ko'chalarga ham chiqarmish xotinlar ishonmabdi bir kuni kechasi jasadidan uyat ovozlar chiqa boshlabdi iya hilola buni mendan yaxshi biladi bu yoqqa keldi hilol yuz qo'lni yuvib kelishga kim boradi so'radi hilola ayozda tashqariga chiqmae yerkishdi mahkumalar undan ko'ra illyuzionistka haqidagi afsonalar bilan davrani qizitaylik kelsangchi ki axir sen kpdan boshlab zonagacha sirdoshi bo'lgansan ayollarning tilla taqinchoqlarini aldab avrab olib bir sandiq yiqqanmish senga vasiyat yozmoqchi bo'lganmish o'lgan odamning g'iybatini qilish yaxshiemas dedi hilola eshikka yuri u kishining hech vaqosi yo'q edi bu yoqqa kel dedim senga rizqi yosh boshing bilan bizga aql o'rgatayapsanmi shang'illadi asabiy xotinlardan biri og'zingizga qarab gapiring opa dedi hilola ho urushmalaring sal narsaga narigi qatordan sarayeva ovoz berdi kontrolyor shovqininglarni eshitsa qish sovug'ida kechasi oshxonaning polini yuvdiradi kerakmi shu maqsuda stolga tirsaklarini tayab saqich chaynab o'tirardi hilola karavotlar qatoridan chiqqanda birdan sergak tortdi tashqariga dedi hilola ovozidagi o'ksinish alam iztirobni yashirolmay va hilola yozdi maqsuda soat yigirma biru qirq uch o'nta kamgacha qayting orqangizdan borib yurman iltimos hilola barak ostonasini xatlab so'ldagi hovlichaga chiqdi bugun tozalangan asfaltga yana qor uchqullamoqda edi illyuzionistkaning vafot etganigami atrofdagilarning haqoratlarigami o'ksib o'ksib yig'lagisi kelardi hojatxonaning yuvinish bo'lmasiga kirib suvni ochdi-yu, o'zini ortiq tutolmay ho'ngrab yig'lab yubordi ko'z yosh to'kayotganini hech kim ko'rmasligi darkor edi labini tishlab bo'g'ilib yelkalari silkinib jo'mrakni mahkam changillab, unsiz faryod urdiu bir necha daqiqa shu holda turdi so'ng boshini ko'tarib ko'zguga boqdi boqdiyu eshikdan otilib kirgan qora sharpani payqashga ulgurdi sharpa bo'yniga sirtmoq tashlab kuchi boricha bo'g'ib polga yiqitdi sirtmoqda bo'g'ilishning qanchalik azobligini hilola his etib ko'rmagandi dahshatli azobdan o'zini har yonga otib oyoqlarini jon holatda tipirchlatdi qichqirmoqchi yo'q yo'q bo'g'uvchiga yalinib yolvormoqchi edi ammo tomog'idan xirillashdan bo'lak ovoz chiqmadi bir zumda ko'zlari olayib hech nimani ko'rmay qoldi o'ldim degan xayol yalt etdi miyasida yana biroz chidashga yana biroz yashashga ahd qildi ikkala qo'li bilan sirtmoqni changallashga urinar ekan illyuzionistkaning maslahatini esladi chilvir bilan bo'g'ib o'ldirmoqchi bo'lishsa tomog'ingga behuda yopishma avvalo ko'rsatgich barmoqlaringni tiq bu qo'llaringning hamma barmoqlari bilan chippa qarmashishingdan yaxshiroq hech bo'lmasa barmoqlaringni o'rtaga kirgizsang sirtmoqni kengaytirib nafas olasan u yog'i g'ayrat shijoatingga bog'liq hilola ko'rsatgich barmoqlarni sirtmoqqa amallab tiqdida zo'r berib tortdi dushman chilvir bilan emas ro'mol yoki tasma bilan bo'g'moqda edi ezilayozgan hiqildog'i bo'shashdi og'zini kappa kappa ochdi biroq bosqinchi hilolaning yelkasiga tizza bosib bilaklariga kuch tashladi hayot mamot jangi edi bu hilola osongina jon taslim qilishni istamasdi u yana bir urinishda sirtmoq orasiga boshqa barmoqlarni ham soldida qo'llari singudek tortdi barmoqlari ham bo'yin umurtqasi ham qisirladi har holda nafas olishi hiyla yengillashdi tizzalarini bukib cho'nqayib o'tirdi keyin oyoqqa turishni uddaladi raqib orqadan sirtmoqni tortmoqda hamsiramoqda xuddi uni ham kimdir bo'g'ayotgandek xirillamoqda edi ikkovi gandiraklab devorga urildi hilola tobora jonsizlanayotganini sezdi kurash shunday davom etsa niqobli yovuz uni sirtmoqni changallagan holatida bo'g'ib o'ldirishi turgan gap edi hilola devorga oyoq tirab raqibga yelkasi bilan zarba berdi navbatdagi siltashda esa boshini ishga soldi birinchisida bo'g'uvchining bo'yniga ikkinchisida jag'iga kalla qo'ydi uchinchisida esa yovuzning iyagi qarsillab ketdi sirtmoq yuqoriga siljib hilolaning tomog'ini emas og'iz burnini chirmadi olishuv ko'zgu oldiga ko'chdi hilola dushmanning niqobi boshidan uchib qop qora sochlari to'zg'ib ketganini ko'rdi u yosh asov mahkumi bo'lib biror sherigi yordamga kelsa ahvol tang bo'lishi muqarrar edi buni tezroq daf qilmasam tamomman xayolidan o'tkazdi hilola darhaqiqat qamoqxonalarda ko'pincha bir necha kishi birgalikda odam o'ldirish haqida gap so'zlar yurardi nihoyat sirtmoqni peshonasidan sirg'altirib boshidan chiqarib yubordiyu qora niyatlining sochiga chang soldi raqib ham chiyillagan ko'yi hilolaning sochiga yopishdi yovvoyi mushuklardek big'illashib goh u devorga goh bu devorga gurs gurs urila boshlashdi hech kim yordamga kelmadi qishning ayozli kechasida koloniyaning chekka hojatxonasidagi hayot uchun yakkama yakka jang hech qanday guvohsiz sodir bo'layotgan edi ixilola oxirgi kuchini to'plab raqibning boshini devorga urdi dushman gholsizlangani yaqqol bilindi ikkala qo'li yulaman uzaman bo'g'aman deb hamon hamla qilardi hilola alvastimonand malun kallani rakovinaga ikki marta urib hushidan ayirdi oppoq rakovinani qonga bo'yab polga gursillab ag'anadi yovuz shift devor va pol chayqalardi hilola eshikka talpindi qichqirgancha soqchilarni yordamga chaqirmoqchi edi bo'g'zidan yana xirillash eshitildi hovlining o'rtasigacha muvozanat saqladi yiqilayotib baland devor ortidagi minoradagi bezovta soqchini ilg'adi askar meni ko'rdi ko'taradi yordamga kelishadi dedi u yigirma birinchi mo'jiza ko'zini ochganida deraza oynasi terlagan ozoda xonada yotardi tashqarida zulmat shula tushayotgan yo'lakda kimlardir g'o'ng'ir g'o'ng'ir gaplashishmoqda edi qo'l oyog'ini qimirlatgandi yonidagi stul taraqlab hamshira qad rostladi ko'zini ochdi dedi u yo'lakdagilarga palataga bir guruh kishilar kirib kelishdi yana u dedi koloniya boshlig'i yonidagilarga doim bir ishkalga aralashib yuradi turma odami degan irim bormish agar turma o'ziga noloyiq mahbus kelayotsa qabul qilmasmish mahkuma bahromova ham yaxshi qiz bitta mast yo'lini to'smaganida bu yerlarning tuzini yalarmidi sexda ham barakda ham xulqi yaxshiligi bilan og'izga tushgan u uh, u uh, qani so'radi hilola maqsudami mə? boshqa palatada yotibdi ertaga yuzma yuz qilinasan qo'rqma soppa sog' maqsuda unga nima yomonlik qilibman manavi ayolni taniysizmi koloniya boshlig'ining yonidagi kishi suratni yaqinlashtirdi suratda bo'rongul yurist sochlarini pichandek g'arbaytirib qovoq solib takabburlikla tikilib turardi taniyman dedi hilola u bo'rongul opa yurist sudda sizga do'q popisa urgan undan avvalroq tuman ichki ishlar bo'limi vaqtincha saqlash kamerasida ham qo'rqitgan hammasi esingizdami esimda ertadan boshlab yangi jinoiy ish tergovida yordamlashasiz kelishdikmi xo'p u yaqinda Sulaymon tepaga, shu yerga ham kelgan tutilib tutilib so'zladi hilola sexga borayotganimizda darvoza oldida ko'rgandim uning singlisi bizning barakda bankda kamomat qilib qamalgan ayol nasiba opa dastlabki tergov tugaguncha hilola bir necha kun kamerada o'tiradigan bo'ldi bo'rongul yurist maqsudani o'ziga og'dirishni uddalab abadiyan turmasidayoq uni yashirincha pul va oziq ovqat bilan ta'minlay boshlagan ekan turmada maqsuda taklik sari og'ib o'z huzur halovatinigina o'ylab qolgani bo'rongul yuristga qo'l kelgandi hilolani o'ldirsang seni zonadan chiqarib olaman deb va'da berdi gaplariga uchibman kechiringlar deb yig'ladi maqsuda tergovda bu taklifni aslida birinchi bo'lib menga aytgan sobiq bank hisobchisi ham bo'rongul yurishni fosh etdi yangamni yaxshi bilaman shaytondan dars olgan yalmog'iz qolaversa men hiloladek bo'lmoqchiman katta maktabga aylandi shu qiz boshqa kuni hilola bank hisobchisi shunday deganini eshitdi akamni adoyi tamom qilgan dog'uliyni tezroq qamanglar bankning pulini yeb yuborishni ham u ancha yillar avval qulog'imga quygan yomon qovunning urug'i baribir o'sib chiqarkan hilola barakka qaytganida yangilik aytishdi yakshanba kuni koloniyada yangi yil bayrami munosabati bilan konsert uyushtirilarmish xonandalar bayram arafasida band bo'lishini hisobga olishibdi va konsertni ertaroq o'tkazishga qaror qilishibdi biroq endilikda hilolani hech bir voqea suyuntirmas edi barakda ham bir nuqtaga tikilgancha o'tirardi ba'zilar uni yupatmoqchi bo'lishdi hilola o'zgarmadi yakshanba kuni ham eng orqada koloniyaning g'ishtin devoriga suyangancha sahnaga hissiz boqdi qamoqning bir yili ham o'tmadi o'ylardi u shuncha g'avg'o shuncha dushman yillarga bardoshim yetarmikan yo'q o'lsam kerak opam uchun jonimni qurbon qildim hech qachon afsuslanmayman dushanba kuni uni yana tergovxonaga chaqirishdi rixsiyeva o'ldi lekin senga haqiqatan ham tashqarida jinoiy to'dalar mushtoqmi deyman stol ustidagi durbinni oldi koloniya boshlig'i ortimdany ular yo'lak oxiriga borib o'ngdagi xonaga kirishdi boshliq deraza pardasini surib durbinni hiloliga uzatdi asosiy darvozaning narigi tomoniga odamlarning hovlisi orqasidagi ko'cha bo'yidagi daraxt tagiga qara hilola durbinni ko'ziga tutdi daraxt tagida bir yigit turardi qo'lini ishqalab oyoqlarini yerga urib qo'yishiga qaraganda sovqatgan edi tanidingmi so'radi boshliq yuzini yaxshi ko'rolmayapman u to'rt kun avval erkaklar koloniyasidan ozodlikka chiqqan familiyasi o'razqulov ismi yoqub xodimlarimiz shubhalanb so'roqqa tutishsa seni kutayotganini aytibdi to'rt yil shu yerda kutaman debdi albatta bu sog' odamning gapi emas biz undan gumon surayapmiz senga koloniya yoki fabrika hududida kimdir xat bergan yoki biror xabarni og'zaki aytgan bo'lsa bizdan yashirma o'razqulovga bildirmasdan u bilan maxsus guruh shug'ullanyapti yaqinda bo'ladigan ichki sudda yilinga yil qo'shilmasligi mumkin hozir biror nimani yashirsang to'rt yil emas yetti yil o'tirasan juvonmar ketma hilola durbinga yana tikildi nahotki u, u o'rozqulov bo'lsa turmadagi sho'x yigit unutib yubordi desa shunchalar majnunlik telbalik qaysarlik ila kutmoqdami hademay da qahraton kunlar qilishini qayraydi nima yeb nima ichib bir necha yilni ayollar koloniyasi darvozasi tagida o'tkazmoqchi kechasi toshkentdagi ammasinikida ovqatlanib isinib uxlab olar ana bu mahalladagi mehridaryo kishilar boshpana issiq ovqat berar lekin eng chidamli soqchi ham qishin yozin yillar mobaynida ertadan kechgacha -kech, ko'chada kutolmaydi yoqub tarix yaratmoqchimi balki dunyoda hech kim uddasidan chiqaolmaydigan tarda sevgisini isbotlamoqchidir yigit koloniyaning besh yulduz qo'ndirilgan kulrang darvozasiga oqqa bo'yalgan devorlariga tikanli simlar ortida hurpaygan binolariga ko'z yugurtirdi hilola nafas olmay kuzatardi uni e xudoyim kessa axir nola qildi ichida sovuq yeb sarson kutishi nimasi militsiya biror jinoyatda shubhalanib aybdor deb topsa yana qamoqqa tushadimi qulog'im senda boshliq durbinni oldi yoqub aka meni kutmoqchi edi dedi hilola biz abadiyan turmasida tanishganmiz turmadagi supurish sidirish kunlari xotin qizlarga yordamlashish uchun qamalgan yigitlarning esli xushlilarini suv tashishga chiqindilarni to'kishga olib kelishardi menga bir marta xat bergan o'sha yoqda xatida sevgi izhor qilib meni kutishini aytgan u yaxshi yigit ko'ngli toza ishonmagandim so'zining ustidan chiqish uchun qaysarlik qilyapti rostini aytsam atoyev vaslini urmaganman qotil emasman yoqub aka ham qari ayolning taqinchoqlarini o'g'irlamagan o'g'ri uğur emas siz yaxshilardan emas yomonlardan shubhalansangiz hammasi yaxshi bo'ladi aql o'rgatdi demang meni kechiring nima kerak u bilan shug'ullanib men uchun darvoza oldida turibdi boshqa niyati yo'q kecha qamoqdan chiqqan yosh yigit zonaga xavf solib ko'chada turishiga ishonmayman xodimlar xavotir olishayotgan bo'lsa mening gapimni yetkazsin u albatta ketadi uyida kutadi hmm, romantik javob lab burdi koloniya boshlig'i navbatchi buni olib keting qachon kerak bo'lsa o'zimiz chaqiramiz chorshanba kun hilolaning umrbod esidan chiqmaydi toshkentdan taftishchi kelib uning koloniyada qanday yashayotganini tekshirgach shikoyatlar bo'lsa bemalol aytishi mumkinligini ma'lum qilganining ertasi edi hilola yana sexga chiqdi u kimdan shikoyat qilsin ishlaydi yeb ichadi uxlaydi kitob o'qiydi ba'zan yolg'iz basketbol ham o'ynaydi chamasi soat o'nlar edi mahkumalar orasida bugun звонокka chaqirish boshlanarmish kimning muddatiga qancha yil qo'shilgani aniq bo'ladi qabiladagi mish mishlar tarqalgan fayzsiz onlar edi bir payt sexga o'rnatilgan karnaydan uchinchi otryaddagi mahkuma bahromova hilola degan ovoz jarangladi otryad boshlig'i uni sexdan chiqarib boshliqlar xonasiga keltirsin takrorlayman mahkuma bahromova hilolani boshliqlar xonasiga sexa bir zumga ish to'xtadi hammaning nigohi hilolada edi kattalarning ko'zlariga yomon ko'rinib qoldingda bachaginam silab siypaladi lo'li xotin xudo yor bo'lsin ish qilib yilingga yil qo'shilmasin otryad boshlig'i hilolani yetaklab ketdi koloniya hududiga o'tib ikkinchi qavatga chiqishdi xonada bir qancha mutasaddilar qo'r to'kib o'tirishardi hilola tik oyoqda ularning ijobiy hukmiga umidvor edi qo'rquvdan oyoq qo'li titrab tiliga kalima kelmasdi necha nice yil qo'shishar ekan kechirishmaganga o'xshashadi bir yil qo'shsa ham chidayolmayman ortiq bardoshim qolmadi o'laman bahromova dedi koloniya boshlig'i bizga amnistiya kelgan yangi yilgacha qirq beshta mahkumani bo'shatmoqchimiz shunday qilib ro'yxat boshidagi a harfli mahkumalarning sakkiztasiga hozir aytdik ularni baraklardan chaqirdik sen ishga ketgan ekansan mana b harfida sen borsan o'zingni himoya qilganingni xulqingni yosh qiz ekaningni hisobga oldik kilola ularning gapiga tushunmay garangsidi oyoq qo'llari rosmana dirillay boshladi vujudi dam qizib dam muzlab terisi bijirladi juda quvonib ketma tushundingmi har ehtimolga qarshi baragingga borda narsalaringni yig'ishtir ko'rpa to'shaklarni topshir kassir maoshingni naqd pul qilib beradi yo'l yo'lkirak ishlatasan nima men hilolaning tili zo'rg'a aylandi narsalaringni yig'ishtirib boshqarmaga kir hujjatlarni to'ldir dedi boshliq bugun kechqurun koloniyada qolishing qonunga xilof ya'ni sen endi mahkuma emassan uyingga ketasan nega buncha dovdiraydi bu ovozini balandlatdi boshliq davlat seni avv etdi nasib etsa bugun uyingga ketasan xilola polga ko'z yoshlari chak chak tomayotganini ko'rdi otryad boshlig'i uni xonadan chiqarib dedi tabriklayman hilola amnistiyaga tushding davlat sendek tilla qizning kelajagini o'yladi qamalganingga jami qancha bo'ldi iyunda yozda g'o'ldiradi hilola voy bu olti oycha o'tirib qo'yibsan uyga ketish mazaya osmonda uchayapsanmi hilola uning bo'yniga osilib yig'lab yubordi yigirma sakkizinchi trek xotima hilola barakka sarmas kirdi ishga ikkinchi smenada chiqadigan otryaddagilar unda bunda gaplashib o'tirishardi qator oralab karavatiga shoshilar ekan bo'g'ziga hayqiriq tiqilib o'zini zo'rg'a tiydi ura amnistiyaga ilindim uyga ketyapman deb baqirib chaqirishdan tentaklarcha raqsga tushishdan duch kelganni quchoqlashdan yurakka o'rnashgan hadik to'xtatib turardi koloniya boshlig'i juda quvonib ketma tushundingmi har ehtimolga qarshi baragingga borda narsalaringni yig'ishtir ko'rpa to'shaklarni topshir dedi ozod etilgani haqidagi hujjatni ko'rsatishsa imzo chektirishsa va koloniya darvozasidan chiqarib yuborishsa keyin ishonadi hozir qo'rqayapti bir anglashilmovchilik ruhan ezish o'yini bema'ni tush bo'lib chiqishidan bizga amnistiya berishdi dedi ona bola mahkumalar hilolaning hayajondan qizargan yuziga chaqnoq ko'zlariga narsalarini yig'ishtirayotganiga qarab siz ham qutuldingizmi konsert kuni qanday tavba qilganimizni ko'rdingizmi hilola davlat tavbamizni inobatga oldi ayniqsa ona onaizorning ko'zlarida yosh g'iltilladi varaqa tarqatgan qo'llarim sinib iflos targ'ibotni o'qigan ko'zlarim ko'r bo'lmaydimi xalqni zaharlaydigan yani ilonning tuxumini tarqatgan biz gumrohlarni ham kechirishdi ilola qizim orqasidan maqtash emas kuya davlat haqiqatan mard ekan bu mardlikning qadriga yetmasak ko'zimiz ochiq ketsin ona bola mahkumalar yig'lashdi hilola ham o'zini to'xtatolmay ko'z yosh to'kdi amnistiyami voy sobiq bank hisobchisi hilolani quchib oldi tabriklayman zemlyachka juda zo'r menga ham sening yo'lingni bersin aylanay singiljon eshitdingmi maqsudani ikkinchi barakka quturganlarga o'tkazishibdi звонокka chaqirib muddatiga uch yil qo'shishibdi u endi odam bo'lmaydi barakdagilar tabriklagani kelaverishdi birov havas birov g'ayirlik bilan kuzatib qoldi ayrim xotinlar qamoqda umrbod qolib ketishayotgandek ko'ngillari bo'shab chekka chekkaga o'tib yig'ladilar guruh sardori bo'lmish sarayeva va o'nlab mahkumalar sexda edilar hilola ular bilan xayrlash olmadi shuningdek roziyopa opa asliddin husan kabi koloniya xizmatchilariga ham so'nggi minnatdorchiligini bildirolmadi koloniyada ishlaydiganlarning ko'pchiligi hilolaga faqat yaxshilik qilishgan edi otryad boshlig'iga pildirab ergashdi qovog'ini ochmay asosiy darvozaga o'g'rincha qaray qaray so'ldagi boshqarma binosiga yurdi kun iliq osmon bulutli edi havodan qorning yangi yilning hatto qishloqning isi kelardi olislarda qolgan tuman markazidagi bozorda bayram oldi savdo ham avjiga chiqqandir qishloq qizlari eshik derazalarni lang ochib gilamlaru odachalarni qor ustiga chiqarib uy tozalashayotgandir o'h qishlog'ining qizlari ammavachchalar xolavachchalar sinfdosh dugonalar ro'zg'or yumushlari tugul og'izdan chiqayotgan buh ham muborak bir soat ichida yigirma to'rtta mahkuma to'plandi avf etilganlarning qolganlariga ertaga javob berisharmish rasmiyatchilik hujjat to'ldirish peshingacha davom etdi kassirning pul tarqatishini kutib ikkinchi qavatdagi yo'lakda turgan hilola koloniya ichkarisiga mu'ng'aygan katta derazali baraklarga isitish bo'linmasiga tibbiy qism joylashgan oq binoga qor qo'ngan namiqqan g'ishtli devorlarga boqdi yuragi ezildi tezroq bu yerlardan ketishni umr bo'yi qaytib kelmaslikni istadi soygul ham xayolidan o'tdi uning sog'ayishini xudodan tiladi qamoqdan chiqsa bolalari baribir onaga qaytadi dedi ichida de, avvallari qamalganlarni yomon odam deb o'ylardim mana soygul opa yaxshi ayol hali farzandlariga shunday tarbiya beradiki hech qachon boshqalarning haqini yemaydigan boshqalarning oilasini buzmaydigan insonlar bo'lishadi pag'a pag'a laylak qor yog'a boshladi bahromova dedi yo'lakka chiqqan xodim qishlog'ingizdagi selsovet raqamiga o'n marta qo'ng'iroq qildik гудок ketyaptiyu ko'tarishmayapti uyingizdan hech kim kelmasa qorong'ida yolg'iz qolib ketasiz o'zim keta olaman dedi hilola shosha pisha biz tomonlarga kechasi ham mashina bo'ladi aniqmi aniq aniq uyga uch to'rt soatda yetib olaman qor yog'ayapti yo'llar muzlab yoqqani yoqqanday erib boryapti bugun erta muzlamaydi qarang kun qanday iliq hilola koloniyada bir soat ham qololmasligini yurakdan tuydi kassir kelib hujjatlari bilan andarmon bo'lganida ozod etilganlarning sabr kosasi to'lgan buning ustiga qorinlari ochiqib holdan toygandilar mana bu xona bo'sh kirib o'tira qolinglar dedi bir xodima choy poy tashkil qilaman ko'pchiliging uzoq yo'lga chiqasan ichlaringga issiq kirgani ma'qul soat uch yarimlarda hilolani chaqirib maoshini tutqazishdi yuring darvozaga kuzatib qo'yaman dedi navbatchilardan biri darrov kech tushadi uyingizga tezroq yetib oling so'nggi tekshiruvdan o'tgach militsiya xodimlari ortda qoldi hilola darvoza yonidagi qorovulxonaning tor yo'lagidan yurarkan mahkumalarni kutayotgan erkaku ayollarga duch keldi ularga emas sal yuqoriroqqa hurlik daraxtlariga hurlik uylariga hurlik osmoniga tikilgan ko'yi tashqariladi bir necha qadam bir necha soniya va u umrbod ozod amnistiyaga tushib uyiga javob berilishini bugun ertalab hatto o'zi ham bilmasdi na otasini na onasini uchratadi bu odamlar orasidan biroq biroq yoqib kutayaptiku hilola qadamini tezlatdi qamoqdan chiqqani bir jonajon qishlog'idan yuzlab chaqirim olisdagi notanish mahallada bekat axtarib borayotgani ikki yoqubning poylab turgani uch mazkur sabablar atrofni to'liq idrok etishga qo'ymas hayajon qo'rquv qaltiroq chulg'ab qadami unmasdi bir ayoldan toshkentga qatnaydigan avtobuslar bekatini so'ragani edi muyulishdan o'ngga yursa katta yo'lga chiqishini u yerdan avtobuslar ham marshrutkalar ham qatnashini aytdi shu payt hilola akatsiya tagida qo'nishib o'tirgan yigitni ko'rdi <laughs> yigit sovuq va ochlikdan holsizlangani yaqqol bilinardi joyidan zo'rg'a <laughs> qimirlab koloniya darvozasi tomonga qaradi qaradiyu xotin qizlarning qamoqdan chiqayotganini ko'rib <laughs> o'rnidan qo'zg'aldi oyog'i toyg'anib daraxtga suyanib qoldi va shundagina ko'chaning narigi yoqasidagi hilolaga ko'zi tushdi hilola qichqirib yubordi u hilola chiqdingizmi ko'lmak suvi eriyotgan qor balchig'ini sachratib ko'chani kesib o'tdi nahotki siz bo'lsangiz ko'zlarimga ishonmayman o'ylagandimki ikki yilda uch yilda shu daraxt tagida skletim qolsa kerak deb buncha tez a e uzr xudoga shukur demoqchi edim yoqib hilolani bag'riga bosdi hilola safar xaltasini qo'yib yubormadi yigitni da quchmadi qo'llari shalviradi jun ro'mol ro'dapo pidjak beso'naqay botinka kiydirilgan jonsiz qo'g'irchoq edi go'yo bering sumkangizni ammamnikiga boramiz bir kecha yotib ertalab yo'lga tushamiz fikrim chakkimasmi axir bunaqa ob havoda uzoq yo'lda qiynalamiz hilola indamay ketaverdi sizni ertaga tushgacha şey, uyingizga eson omon yetkazmasam odam emasman qachon va'damni bajarmaganimni ko'rgansiz bajargansiz lekin men e biz jinoyatchi emasmiz negaki yuragimizda muhabbat bor <laughs> o'zimni chimchilayapman tushim emasmi ishqilib kilola uh tortdi ota onangiz kutayotgandir nega meni poylab yuribsiz yanagi yil chiqsam nima bo'lardi meni to'qqiz oy kutishgan kuldi yoqib shu ularga yetarli bo'lgan ammamga bugun osh qildiraman mendan boshqa hech kimi yo'q oshni boplab pishiradi yanagi yil emish qo'ysangizchi hilola vadami va'da, vada. toshkentga yetganlarida esa qor ancha qalinlashdi imillab yurayotgan mashinalar qor uchqirlarini yoritayotgan sarg'ish chiroqlar quyuqlashayotgan qorong'ilik huvillagan bekatlar hilolani yoqubga ipsiz bog'ladi ular avval metroda keyin tramvayda qirq qirq besh daqiqacha yurib yolg'iz yashaydigan keksa ayolning uyiga bordilar yoqubning iltimossiz ham osh tayyorlab o'tirgan ayol mehmonlarni iliq kutib oldi hiloda cho'milib chiqqach uy sohibasi sovg'a qilgan liboslarni kiydi yarim likopcha oshni iymanibgina yedi yoqub o'g'ri emas dedi amma u sevgan qizini sharmandalikdan qutqarish uchun o'g'rilikni bo'yniga olgan jo'mard kerakmas gapirmang zorlandi yigit qiz turmush qurib ketdi eshagi suvdan o'tdida romantik jasoratni chindan ahmoqlik hisoblaydiganlar ko'p xullas hilola sen yoqubjonga turmushga chiqsang hech qachon adashmagan bo'lasan ota onasi ajrashib qarindoshlarining qo'lida ulg'aygan bu o'g'lonni egishning bukishning sindirishning iloji yo'q qamoqdan keyin bir ajoyib kecha bo'ldi kulishdilar yig'lashdilar baxtiyor onlaru qora kunlarni eslashdilar so'ngra uchalasi uch xonada uch tong ottirdilar ertalab ikki yosh yo'lga chiqdi shohbekatda viloyatlarga qatnaydigan avtobusning birinchi reysida abadiyan turmasining sobiq ikki mahbusi yonma yon o'tirishardi qani yo'llarning adog'i ko'rinsa qani besh olti soatlik vaqt birdan o'tsa ketsa hilolaning ko'zlariga uyqu ham kelmadi tush chog'i viloyat markazida qor to'xtagan edi ko'chalar tirband bozorlarda it egasini tanimasdi kilolar har bir odamning yuziga tikilar biror tanishi uchramasdi oradan olti oy emas oltmish yil o'tib ketgandek jamiki odamzod begona edi tumanga qatnaydigan avtobusda o'tirishga joy yo'q ekan tiqilinchda yoqub ikkisi yonma yon tik turdilar bir soat o'tib tuman markazidagi dehqon bozori oldidagi bekatga tushdilar somsa qaynoqqina zakaznoy somsa tomog'i yirtilgudek baqirardi bir ayol hilola somsa jarchisidan besh qadamlar naridan angraygancha o'tdi kim edi u avval qayerda ko'rgandi va nogahon tanidi tuman ichki ishlar bo'limidagi konvoyda ishlaydigan alfiyaku militsiyadan bo'shab bozordan ish topibdida yoqib aka dedi hilola hamrohiga sizni uyimga olib borolmayman kechiring tashvishlanmang hilola yupatdi yigit taksichining yonida o'tiraman qishloqdoshlaringiz hech nimani sezmaydi ammam sovchilikka kelganda adashmasligi uchun uyingizni bilib olsam deyman tuman markazidagi kirakash volgani uygacha yolladilar mashina ko'chaga to'xtaganida ayvonda mung'ayib o'tirgan otasi boshini zo'rg'a ko'tardi oshxonaga kirish uchun eshikni ochgan onaning ko'ngli sezdi chog'i begona mashinaga tikilgancha toshdek qotdi hilola mashinadan tushib boshidan ro'moli uchib qor kechgancha ota onasi sari chopdi hilolami o'rnidan turib ketdi otasi hilolaku voy hilolajonim onasi tizzalab qoldi voy bolam bolajonim ayajon otajon o'kirib yig'lab yubordi hilola bir hafta o'tgach sovchi keldi el İl og'ziga elak tutib bo'larmidi hilola qamoqda o'ziga kuyov topganmish yaqinda to'yi bo'larmish toshkentdagi ammasinikida turisharmish kabi mish mishlar tarqaldi boshida rostdan voqealar oqimi shunaqaga o'xshadi ammo to'ydan oldin yoqubning onasini axtarib qo'shni viloyatga jo'natdilar. bo'lajak kelin kuyov mashinaning orqa o'rindig'ida atrofni tomosha qilib borishardi bir qishloq qabristoni yaqinidan o'tishayotganida -şey yoqub tekislikda yolg'iz qaqqaygan simyog'och ustuniga qarab dedi elektr simi uchun hamma yoqqa beton ustunlar o'rnatilgan lekin bitta ana shu simyog'och qolibdi simsiz ustunga cho'pon bolalar basketbol halqasini o'rnatib sport maydonchasiga aylantirishibdi qabriston yaqinligini aytmasa yomonmas to'xtating qichqirib yubora hilola u illyuzionistkaning qabristondan yuz yuz ellik qadamcha narida sening sevgan daraxtingni ko'rdim mevasi bitta degan gaplarni esladi mana sevgan daraxti mevasi ham bitta basketbol kaptogi darhaqiqat illyuzionistka basketbol taxtasining savathchasiga koloniya hovlisida ham ishora qilmaganmidi nega hilola avvalroq jumboqni yecholmadi harbiy formaliga yordam berolmadi bechora qizni shu qabristonga ko'mgan ekanlarda pichirladi hilola nikoh oqshomidagi tantanaga yoqubning otasi ham onasi ham keldi to'ydan keyin illyuzionistkaning jinoiy to'dasi yashirgan tillalari mash'um yombi bo'lagi pullar topildi davlat hilola va yoqibni qurib qo'ymadi mukofot puliga hilolaning qishlog'idan o'n besh sotixli hovli bunyod etishdi tuman markazidan tikuvchilik sexi ochdilar keyingi yil ikki qavatli uy hammom ham qurdilar hilola ikkinchi qavat derazasidan jonajon qishlog'iga termular ekan opasi bilan chiroyxolanikidan qaytishdagi soy bo'yini ham ko'rardi bo'rongul yurist qamaldi maqsuda sulaymontepa ayollar koloniyasida o'z joniga qasd qildi soygul esa kunlarning birida ish so'rab keldi hilola uni yaxshigina maosh bilan sexga qabul qildi bir kuni hilola tadbirkorlar yig'ilishidan keyingi ziyofatdan chiqib mashinasi tomon tamam borayotganida bir lo'li xotin qo'l cho'zdi qarasa mohbibi hilola unga quchoqqa sig'mas guldasta sovg'a qilib ikki yuzidan o'pdi hoy qanday boyib ketding dugona o'sha qamoqda men ham bo'lgandimku dedi lo'li men boylikni emas boylik meni axtarib keldi kulimsiradi hilola u birodarlik qabristoniga bir marta borgan ammo zubayra riqsiyevaning haqqiga hanuzgacha duo qilib turadi jinoyat botqog'idan chiqolmay qiynalgan ayollarga uning rahmi keladi hilolaning hozir bir o'g'li bor nuriya esa ikki qizni xuddi o'zi va hilolaga o'xshash opa singillarni dunyoga keltirib o'tgan yili vafot etdi kitob nihoyasiga yetdi